Bismillah, velhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Yaxşılar bağışçısı, hadis-i şerif, şerhi ve tercümesini anlatkan aziz kardeşlerimiz. Biz kitabımızı okup 214. hadis kelgen. 26. bab 214. hadis kelgen. Kegeyirmizin dalmaştırımız. Allah bizge paylık etim ata kılsın ve şu ügengellerimizge emel kılışık nasip kılsın. Bir-birimizge hakkını, severini tavsiye kılışka nasip kılsın. Öz yaxşı görgen emelge muvaffak kılsın. Bismillahirrahmanirrahim. Yaxşılar bağışçısı 141. bet 214. hadis. Ebu Umame İyas ibn Sa'lebe Aris radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaqdaydı. Peygamber aleyhisselam kimki bir Müslüman kişinin hakkını qasam kılıp durup naaq ilib olsa Allah Taala onunğa dozaqni tegishli qiladi ve cennetni haram qiladi dedi. Bir kişi ey Resulullah azgın narsa bolsa dedi. Peygamber aleyhisselam misvak yaxşı çağlıq narsa bolsunmu hem şundaq buludu dedi. Müslüm rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. Birinci, başkalarının hakkını yevleşti nazar eyleş. Eğer o az bulgan takdirdimi kişinin hakkını hak eksiye qaytırışqa aldırış gerekliki. İkinci, hadisden ma'lum ki kişinin hakkıga qara sanıgan ve bunu halal bilgen, qılmışıga tövbe qılmay ilgen adamның мәңгі dozaqda qaldığanlıqı. 215. hadis. Adi ibn Amr radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaqdaydı. Men Peygamber aleyhisselamның mundaq degelkini anlagan. Biz sizlerden birer kişini emelge koysak, bizden yanına çağlık hatta onundan mı küçük nersini yoşursa, o hıyanet kılgan hesaplanıp, kıyamet günü hıyanet kılgan nersi bilen billahi hazır buludu dedi. Andın ensarilerden bulgan bir karamutluk sahabe onundan turup men onu goya ağzı görüp durgandaki ey Resulullah men sen bergen emelden istifa berey kabul kılgan dedi. Peygamber aleyhisselam sana ne oldu dedi. O sahabe senin mundak digeldirini anlattırıvassam dedi. Peygamber aleyhisselam yine deymen ki biz kimni birer emelge koysak andın o az bolsun köp bolsun toplağının hemmisini elip gelsin. Bu nerslerden birilgenini alsın, birilmegenini almasın dedi. Müslüm rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktaları. Birinci, emel vazifesinden faydalanıp meyli az yoki köp bolsun birer narsaga hıyanet kılgan adamның qattiq jazalanganligini agahlandırış. İkinci, cemaat işinip umumi mal mülklerini amanet koygan kişinin onu obdan saklaşı, tegishli kişilerge tarqıtып berişi, onundan birer narsani özünün qılmaslıqı, eğer hıyanet kılgan bolsa, onu derhal joyiga qaytırış kerekligi, unda qılmaydigan qiyomat kunida guvohchilar oldida rasvo bo'lganligi. Üçüncü, özünün ixlas ve sadıqlık bilen emelinin ödüsünün çıkışıga göz yetmeyen adamның emel mensep tutuşunun yirak boluşunun özü üçün yaxşı ekanligi. 216. hadis. Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Hayber günü bolgan çağda bir türküm sahabeler Peygamber aleyhisselamның qışık geldi. Andın palani şehit boldu, pokoni şehit boldu deyişti. Hatta bir kişini tılıq edip palani şehit boldu deyişti. Peygamber aleyhisselam undaq emas, men onu bir ton yoki bir kiyimga xiyonat qilganlik uchun do'zax ko'rdim dedi. Müslim rivayet qilgan. Hadisning mühim nuqtalari. Umumning mulki xiyonat qilishning cho'ng gunoh bo'lib, ig'ir jazolanganligi. Ikkinchi, Alloh taolo yo'lida shahid bo'lishmi kishining haqqini yevlishdek gunohni yuyib o'tolmaydiganligi. 217. hadis. Abu Qatada ibn Rabi Aris radhiyallohu anhu rivayet qilib mundaqdaydi. Peygamber aleyhisselam ularning orasida turib Allah Taala yolunda cihat kılınan cihat ve Allah Taala iman etiş olsa emellerinin en azılıdır dedi. Bir kişi orundan durup ey Resulullah ben Allah yolunda öldürülsem benim hatalıklarım yuyulup gitemdi dedi. Peygamber aleyhisselam eğer Allah Taala yolunda sen çidamlık bulgan, Allah Taala'dan savap ümit kılgan, cengi yüzlengen, candan kaçmagan aleti öldürülsen şundak buludu dedi. O kişi eğer Allah Taala yolunda öldürülsem hatalıklarım özülüp gitemdi dedi. Peygamber aleyhisselam onunğa eğer Allah Taala yolunda sen çidamlık bulgan, Allah Taala'dan savap ümit kitken, cengi yüzlengen, candan kaçmagan aleti öldürülsen, gerdin ondaki qarzdan başka hatalıklarım özülüdü. Şübhesiz ki bana Cibril şundak degen dedi. Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası.
Allah Taala yolida şehit buluş, hadisle alıngan şartları bilen u kişinin gədindeki qarizga oxşaş bendenin hakkıga münasebetlik günahtan başka günahlarını yuyutuduğallıqı. U kişi şu qarizini ada qılışqa qadir turup, ada qılmagan bolsa, onun günahı yuyulmaydıqallıqı. Amma qarizini qaytırışqa qurbi etmegen ve puşayman bilen tövbe qılgan kişi bolsa, Allah Taala onunla razı bolduğallıqı. 218-ci hadis. Əbu Hüreyra radıyallahu anhu rivayet qılıb mundaq deydi. Peyğəmbər əleyhissalam sizlər kimnin yalancı ekanligini bilemsizlər deb soraganda sahabeler yalancı degan bizning içimizdeki puli yo'q, mili yo'q odam dedi. Peyğəmbər əleyhissalam haqiqatan yalancı degan mening ummatimdan qiyomat kuni namoz va roza, zakat qatorliq amallar bilan hozir bo'lgan. Lekin birini tillagan, biriga behtan chaplagan, birining milini yavagan, birining naqini tökkan, birini urgan bulup qisasi yoki to'lam uchun yaxshiliklardan uningga berib, buningga berib, yaxshiliklar tugab ketganda boshqalarning gunohlarini o'ziga yuklab olgan, shuning bilan do'zaxga tashlangan kishidir dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning mühim noktaları. Birinci, çeklengen işlerini kılıştığın nazar eyleş gerekliki. Bulup mu kişinin maddi ve manevi haklarına münasebetli kişilerde zulüm kılıştığını saklanish lazımlıqı. İkinci, haram işlerden yirak buluş, bulup mu kişilerge zulüm kılış ve çekiliş şu bendenin yaşamalarını yok çıkarıp, ecrini bekar kılıştırlıqı. Üçüncü, vez tebliğ ve nesil kılganda kişinin dıksını kozgaydıgan, bekerek iside kaldığan təsirlik söz güzel uslunu kullanış lazımlıqı. 219-cu hadis. Ummu Salama radıyallahu anha rivayet qılıb bundaq deydi. Peyğəmbər əleyhissalam bundaq degan. Haqiqatan mən bir insan, sizlər cizilişib qalıb meni aldıma kelisizlər. Sizlərning bəzilərinizlər pak qoyuşda, bəzilərinizdən üstünlük bolsunlar mümkün. Mən bolsam anlığım boyunca hüküm çıxaraman. Əgər mən birərsiga onun qırınışının haqqını hüküm qılıb bergen bolsam, onunğa haqiqatan otdan bir parçanı üzüb bergen buluman. Buxari və Müslim rivayet qılgan. Hadisning mühim noktaları. Peygamber aleyhisselamның insan ekanligi, şuna adamlar uçurgan türlük işlerge uçuraydiganligi, faqatla Allah Taala bayan qilgandek İslam da'vasini yetkizish, xatolikdan pak, haram ishlarni qilishdan pak ekanligi bayon qilingan. Ikkinchi, qozi sudchi oldiga kelgan da'vogar va javobgarga o'zi bildigan guvohchi qasamdek pak sifatlarga asosan hukm chiqarilganligi, hargizmi qiyos faraz bilan hukm chiqilmaydiganligi. Uchinchi, Qazining sudchining hukmi oshkora faktlarga asosan chiqarilgan bo'lsa-mu, u haromni halol, halolni harom qila olmaydi. Agar qozi bir odamning foydasiga hukm chiqargan bo'lsa, u odam buning nohaq ekanligini bilsa, uning shu haqni elishi durust bo'lmaydi. Agar shunday qilsa, qiyomat kuni qilmish uchun jazolanadi. 220-ci hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu rivayet qilib bundaq deydi. Men Peygamber aleyhisselamның bundaq deganligini anglagan. Mümin adam naqan tökmesela hemişe öz dininde kengchilik asas yaşaydı. Hadisning mühim noktası. Naqan töküşning çoğ günah bulup, kişini Allah Taala'nın rahmetinden yirak kıldıqlıqı. 221-ci hadis. Hamzining ayoli Amirning qizi Xavla Ansariydan rivoyat qilindi ki, men Peygamber aleyhisselamның bundaq deganligini anglagan edim. Haqiqatan musulmonlarning mollarini noto'g'ri tasarruf qilgan odamlarni Alloh taolo qiyomat kuni do'zaxga tashlaydi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Musulmonlarning mol mulkini nohaq holda o'zining shaxsiy manfaati uchun ishlatishni nazar aylash kerakligi. Buning cho'ng gunoh bo'lib, shundoq qilg'uchining qiyomat kuni do'zaxga kiradiganligi. Yaxshilar bag'isi 47-ci bet 5-ci bab Allah Taala'nın həmmini küzütüb durduğanlığı doğrusunda. Allah Taala mundaq deydi: "Ellezî yerâke hîne taqûm ve taqallubuke fis-sâcidîn." Allah seni namazının qopqanında görüp durdu. Namazın qopqanında görüp durdu. Namaz oquşlar arasındaki secdege barğanlıq, rükû turğanlıq ve qiyam turğanlıq hareketini görüp durdu. Kur'an-ı Kerim Sure Şuara 218-ci, 219-cu ayetler. Allah Taala yana mundaq deydi: "Ve huve ma'akum eynema kuntum vallahu bima ta'malun basir." Sizler qayerda bo'lmanglar, Allah sizlerden birge. Allah qilib işlerini görüp durğusudur. Kur'an-ı Kerim Sure Hadid 4-ci ayetning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi: "İnnallaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi ve la fis samaa." Şübhesiz ki asman ve zemindeki hiç narsa Allah Taalaga məxfi emas. Kur'an-ı Kerim Sure Ali İmran 5-ci ayet.
Allah Taala yana mundaq deydi. İnne rabbeke bil mirsad. İnne rabbeke bil mirsad. Perverdigarın bendilerini elbet küzüp duruşudur. Kur'an-ı Kerim Sure Fecr 14. ayet. Allah Taala yana mundaq deydi. Ya'lemu ha'inetel a'yuni ve ma tuhfis sudur. Allah Taala gözlerinin hıyanetini ve dillardaki yoşun neslerini bilip durdu. Kur'an-ı Kerim Sure Gafir 19. ayet. Bu babqa ait ayetler köptür ve ma'lumluqtur. Hadisleri kildigan bolsak, ular tövendikçe. 60. hadis. Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq deydi. Bir günü biz Peygamber Aleyhisselam'ın kışta oldurttuk. Tuyuksuz kışımıza kiyimleri ap-ak, saçları kapkara bir kişi çıkıp geldi. Onun turkudan sefer kılavlık alameti görünmeydi. Hiç kaysımız onu tanımadık. O iki kişisini Peygamber Aleyhisselam'ın iki kişisini tekkizip, iki alqanını iki ötüsü koyup, "Ey Muhammed, bana İslam'ın nime ekanligini aytib bergin" dedi. Peygamber Aleyhisselam, "El-İslam en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve tuqimes salah ve tu'tiyez zeka ve tesum Ramazan ve tuhiccel beyte in istata'te ileyhi sebile." İslam degen bir Allah Taala'dan başka hiç ilah yok. Muhammed Aleyhisselam Allah Taala'nın elçisi dep guvohlik bergeysen. Farz namazını okugaysan, zakat bergeysen, Ramazan rozasını tutgaysan, qadir bola alsang Beytullah'ni tavaf qilib haj qilgaysan dedi. O kişi rast aytding dedi. Biz o kişinin özünü sorap, özünün soralgan sualga cevap verilse rast deysen dep tasdiqlığına ajablandik. Ondan keyin o kişi yana "Bana imanın nime ekanligini aytib bergin" dedi. Resulullah "En tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrih." Allah Taala'ga ve Allah Taala'nın periştileriga, Allah Taala'nın kitaplarına, Allah Taala'nın peygamberlerine, kıyametke, yaxşılık ve yamanlıkның Allah tarafından takdir bilen bolduğunu işengeysen dedi. O kişi rast aytding dedi. Ondan "Bana ihsanның nime ekanligini sözlep bergen" dedi. Peygamber Aleyhisselam "En ta'budallaha ke'enneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerak." Allah Taala'ga xuddi Allah Taala ni körüp turvatkanlık ibadet kılgaysan. Gerçi sen Allah Taala'nı körelmesanmı, Allah Taala seni körüp turdu dedi. O kişi "Man kıyametinin kaçan bulduğunu aytip bergen" dedi. Peygamber Aleyhisselam "Mel mes'ulu anha bi a'lemi mines sa'il." Cevap bergüçi sorgucudan artık bilmeydi dedi. O kişi "Bana kıyametinin aldın bulduğun alametlerini aytip bergen" dedi. Peygamber Aleyhisselam "En telidel emete rabbetiha ve en terel hufatel uratel alete ri'a'eşşâ'i yetetâvelûne fil bunyan." Didek öz hocayını tukkan çağda, yalan ayak namrat padişalar çoğun imanetlerini siliş bilen pekirlengen çağda kıyamet yaklaşkan buludu dedi. Şundan keyin o kişi buyrulup çıkıp gitti. Ben biraz ağaç turup kaptım. Peygamber Aleyhisselam "Ya Ömer, atedri menis sailu?" "Ey Ömer, sual soruqçunun kimligini bilemsen?" dedi. "Men Allah Taala ve Allah Taala'nın Resulü olduğundan bilgiçidir" dedim. Peygamber Aleyhisselam "Fe innehu Cibrilu atakum yuallimukum emre dinikum." O Cibril buluda, o sizlerge dininglarning asaslarini ta'lim bergili kelgan dedi. Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. Birinci, Allah Taala Peygamber Aleyhisselam'ni ismi bilen çağırışının hürmetsizlik bulduğunu aytip mundaq degen: "La tec'alu du'a'ar-rasuli beynekum ke du'a'i ba'dikum ba'da." Peygamberini sizler birbirinden çağırganı çağırmanglar. Kur'an-ı Kerim Sure Nur 63. ayet. Hadiste Cibril Aleyhisselam'ın "Ey Muhammed" dep çağırışı sebep bolsa, özünün periştikelikini yoşuruş üçün veya ki ayetki hitap müminlerge kılıngan bulup, periştlerini özsüge almaydıganlığı üçündür. İkinci, iman bolsa dinning tüp qaydalarına işiniştir. İslam bolsa şeriat belgilgen ahkamlarga boysunuştur. O ikisi birbiriga bağlanışlıq, oxşaman iki hukumdur. İmansız İslam bolmaydı, İslamsız iman bolmaydı. Şeriatda her ikisi özgü xas mezmunlarını öz içige alıdı. Üçüncü, kelime şahadetini aytışqa qadir adamның onu aytishi, o adamның bu dünyada İslam ahkamlarını icra qilishning şartıdır. Dördüncü, Cibril Aleyhisselam bilen Peygamber Aleyhisselam'ның diyalogida sözleşiş, sual cevapның adabları kösülgen. Beşinci, Cibril Aleyhisselam'ның Peygamber Aleyhisselam'ның huzurida o'ltirishda ilim sorularida bo'lishga tegishli adab axloq ko'rsatilgandir. Altıncı,
Qiyomatning qachon bo'lishi Alloh taoladan boshqa hech kimga ma'lum emasdir. Ammo Alloh taolo qiyomatning ba'zi alomatlarini aytgan. Bulardan hadisda tilgandan boshqa Isa alayhisolamning maydonga chiqishi, Dajjalning chiqishi, kunning g'arbdan chiqishi qatorliqlar bor. Qatorliqlar bor. 7. İnsanın her qachon Alloh taolaning o'zini kuzatib, amallarini ko'rib turganligini his qilishning zarurligi. 8. Musulmon olimning o'z dinining asoslari va ahkomlariga rioya qilishi, Alloh taolaning oldidagi mas'uliyatni his qilib, Alloh taolaning kuzatib turganligini ko'rsatib, imonning turtkisi bilan o'z amalini tuzash lozimligi. 61. hadis. Ebu Zer ve Muaz ibn Cebel radıyallahu anhumalar rivayet kılıp mundak deydi. Peygamber aleyhisselam mundak diyen. İttaqillaha haysuma kunt ve etbi is-seyyi'ete el-hasenete tamhuha ve haliqan nase bi hulqin hasen. Qayerdil bolsan Allah Taalaga taqdir bulgan ve birer yaman iş qılıp salsan, ondan keyin bir yaxşılık bulgan. O yaxşılık yamanlıkni o'chirdi. Kishilarga chiroylik muomalada bo'lgan. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: yaxshilik yomonlikni o'chiradiganligi. Bu kichik gunohlarda shunday bo'lganligi, ammo cho'ng gunohlarda agar u kishining haqqiga chetishlik bo'lmagan gunoh bo'lgan, shartlar to'liq bo'lgan tavba bilan kishining gunohi kechirim qilinganligi. Ikkinchi, kishilarga xushchiroy bo'lish, aziyat yetkazmaslik, yaxshilik qilish, kishilarga obdan muomalada bo'lish islom dinidagi go'zal axloqlar jumlasidan ekanligi. 62. İbn Abbas radıyallahu anhu rivayet kılıp mundak deydi. Bir günü men Peygamber aleyhisselamның ulğunun kening mingilişip algan edim. Peygamber aleyhisselam, ya gulam, inni uallimuki kelimat. İhfazillaha yahfazak, ihfazillaha tejiduhu tujahak. Ve izâ se'elte fes'elillah, ve izâ ista'ante festa'in billah. Ve'lem ennel ummete lev ictema'at ala en ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Ey oğul, ben sana bir neçe sözünü kütüp koyay. Allah Taala'nı yad etip turgan. Allah Taala'mı seni yad etido. Allah Taala'nı yad etkin. Allah Taala'nın aldığını tapsan. Qaçanki birer narsa sormoqchi bo'lsang, Alloh taolodan so'ra. Yordam tilmoqchi bo'lsang, Allohdan tila. Bilginki, agar jimi odamlar sen birer narsa bilan pay yetkazishni yig'ilsa-mu, ular Alloh taoloning sen kutib etgan narsasidan boshqani bermaydi. Agar ular sana birer narsa bilan ziyon yetkazishga yig'ilsa-mu, Alloh taolo sen kutib etgan narsadan boshqa ziyon yetkazilmaydi. Qalamlar ko'tarildi, batlar quridi. Ya'ni taqdir Allohga mutlaq bo'ldi dedi. Tirmizi rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, bandaning rizqi, kasaldan saqlashi, gunohlarining mag'firat qilinishi, g'alaba qilishlik Alloh taolodan boshqa hech kimning qurbi yetmaydigan o'tni elish, qarz elish, maslahat so'rashlik ishlar bo'lsa, buning sirtlikligi. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, bandaning rizqi, kasaldan saqlashi, gunohlarining mag'firat qilinishi, g'alaba qilishlik Allah Taala'dan boshqa hech kimning qurbi yetmaydigan ishlarda bir Alloh taolodan boshqasini so'rashning haromligi. Odatda kishilar orasidagi o'zaro o'tni elish, qarz elish, maslahat so'rashlik ishlar bo'lsa, buning sirtida ekanligi. Ikkinchi, Alloh taoloning ilmidagi taqdirga putib etgan ishlarning o'zgarmaydiganligi, amaldan qolmaydiganligi, mayli o'tib ketgan yoki kelgusi yuz beradigan ishlarning hammasi Alloh taologa ma'lum ekanligi. Uchinchi, bandaning beshiga ig'ir kun tushib, hammadan umidini uzganda, qalbi faqat bir Alloh taologa bog'lanib, Alloh taolodan yordam so'raydi. Mana bu Alloh taologa tavakkul qilishning haqiqatidir. To'rtinchi, Alloh taoloning hammani kuzatib, bilib turadiganligi, shunga bandaning o'z ishlarini Alloh taologa topshirib, Alloh taologa tavakkul qilishi, Alloh taoloning birligi, qudrati, barliq mahluqotning Alloh taologa muhtoj ekanligini bilishning zarurligi. 63. hadis. Qo'rqitib emas, qiziqtirish orqali diniy tarbiya berish. Xadicha Kubra Tungar. Din degan nima? 9. Shunglashqa ballalarimizga din tarbiyasi berganda shakilgilik ko'ngil bo'lmay, har bir hukmning ichini go'zal to'yg'u va isil fazilatlar bilan to'ldirishga tirishganligimiz
tirishchanlik qilishimiz lozim. Chunki Qur'on savadini, Qur'on axloqidan muhim o'rin qo'yadigan, balalarning qalbini masga moyil qilmay turib, balani masga berish zo'rlaydigan, sajdaga qiziqishni uyg'otish o'rniga mehrsiz muomalalar bilan balani namozdan sovutadigan din tushunchasi albatta balalarimiz uchun duo qilib arzu qiladigan din tarbiyasining shakllanish asosini turg'izolmaydi. Uningdan boshqa ijobiy mukammal bo'lmagan qizlarni bundaq o'rang'icha o'ranmayli qo'y degandek gaplar bilan dindan ra'yini yondiradigan, masjid qo'rovlarida zo'x-sho'x bilan o'ynayotgan bolalarning ovozini jimoqtirish uchun vaqirab jaqiraydigan, namozga qisqa ishdan kiyib keldi deb yoshlarni masjiddan qo'g'laydigan zihniyatning din tarbiyasi uqumiga foydasiz bakrak ziyon elib kelganligini ko'ryapmiz. Her birimizning bu noktada to'xtab turib, o'zimizdan so'rash tegishlik mundaq bir savol bor. Acaba din tarbiyasida shaklni muhim deb qarab, tunishqa sal qaradikmi qandaq? Nima uchun ikkilisini bir vaqtda to'liqlay olmadik? Nimalarga sal qaradik yoki nimalarni unutdik? Bu savollarning javobini tepish faqatla ilohiyatda o'qiganlarning majburiyati emas, har bir ota-ona uchun haqiqatan bek muhimdir. Bu noktada to'liq bir din tunuşunun 3 qismdan tarkib topganini bilishimiz kerak. Birinchi, yaratquchi tasavvuri va ishonch. Allohning o'zini tunutqunini bo'yicha to'g'ri tushunchada Allohni tunish. Ikkinchi, axloqiy zinnat. Uchinchi, ibodatlar. Balamni dindor cho'ng qilishni orzu qilaman degan har bir ota-ona bu 3 muhim temalarda o'zini tarbiyalashi va bu yo'lda balasiga yetakchilik qilishi tirishi lozim. Tercüm qiluvchi Sharofat Olimjon. Balla taraqqiyot tarbiyasi kasbiy o'quvchisi. Xadicha Kubra Tungarning qo'rqitib emas, qiziqtirish orqali diniy tarbiya berish nomli kitobidan tarjim qilindi. Davomi bor. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimiz Uyg'ur yaqinqi zamon harbiy ishlar tarixida maxsus harbiy maktab bitirib, izvod, rota va polik komandirlik darajasigacha bo'lgan 20 yillik harbiy musofirni besib o'tgan, shuningdek o'z qo'shiniga qo'mondonlik qilib, uzun vaqt bevosita qonliq janglarni beshidan kechirgan oliy harbiy qo'mondonlarimizdan biri Sopaxon Surovning 2010 yil Millatlar nashriyati tomonidan Bejonda nashr qilingan o'zi yozgan kechirmishlari "Man kechgan kechiklar" nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Kitob jami 11 bobdan tuzilgan bo'lib, avtor avvalgi bo'laklarda Xo'jani Zojining 1931-yildagi Qo'mil dehqonlar qo'zg'olonidan boshlab, keyin harbiy maktabdagi ahvollari va Gomindanning armiyasida olib borgan janglari, oxirida bo'lsa G'oljidagi Sharqiy Turkiston Jumhuriyatiga qochib berib, Gomindanga qarshi olib borgan janglari so'zlandi. Biroq uning 1945-yili 6-oydan 1949-yili 12-oygacha bo'lgan araliqdagi harbiy hayoti bo'libmi kishilar eng qiziqqan Aqsu jang maydonlaridagi tafsilotlari Xitoy tajovuzchilari tomonidan kitobdan chiqarib etilgan. Kitobda avtor o'zining hayotini tafsiliy to'xtatganlik uchun biz sizlarga qisqacha qilib, buningdan ilgari tanishtirgan 100 mashhur Uyg'ur nomli kitobimizdan foydalanib, qisqacha tarjima holidan bir parchasini sunmoqchimiz. Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining hurmatli generali 20-asr Uyg'ur tarixidagi muhim shaxslarning biri Sopaxon Surov 1915-yili Qumul shahrining Ostona yezisida kambag'al dehqon oilasida dunyoga kelgan. Sopaxon Surovning ismi Sopaxon Surov deb yoziladi. U o'smirlik vaqtida dastlabda o'z yezisidagi diniy maktabda, keyin Qumul shahridagi tunji fanniy maktabda o'qigan. 1936-yildan 1939-yilgacha millatchi Xitoy Gomindaning Huangpu harbiy maktabining Urumchi sho'basida o'qigan. 1939-yili maktabni a'lo natija bilan bitirib, Qashqarda, keyin Urumchiga yetkazilib kelingan otliq 31-polikda Payjang shtab ofitseri, Lianjang qatorliq vazifalarni o'tagan. 1944-yili 9-oyda Sharqiy Turkistonning G'o'lji shahrida tajovuzchi millatchi Xitoy Gomindanga qarshi Sharqiy Turkiston inqilobi portlaydi. Bu inqilob qisqa vaqt ichida g'alaba qilib, 1945-yili 11-oyning 12-kuni G'o'lji shahrida mustaqil Sharqiy Turkiston Jumhuriyati qurildi. Bu vaqtda millatchi Xitoyning 31-qismining Sopaxon Suvorov qo'mondonligidagi 8-9 liyallari maytog'da edi. İnqilab xabarini algan Sopaxon Suvorov qo'zg'olon ko'tarish uchun qat'iy niyatga kelib, jiddiy tayyorlik qildi.
Chunki Maytaq bilan Azat rayonining oraliqi necha yuz kilometr bo'lib, bu joylarga millatchi Xitoyning minglarcha askari o'rnashtirilgan edi. Supaxon So'rab 1945-yili 4-oyning 27-kuni qo'l ostidagi 200 dan ortiq Uyg'ur askarlari bilan qo'zg'olon ko'tarib, Maytaq, Shixo, Jing atrofidagi millatchi Xitoy qismlari bilan qonliq kurash qilib, dushmanning 20 mingdan ortiq askarini bosib o'tib, Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining Azat rayoniga yetib keladi. 1945-yili 7-oyda Sharqiy Turkiston hukumatining qaroriga asosan Supaxon So'rab Sharqiy Turkiston armiyasi janubiy qism urush sepining bosh qo'mondonligiga tayinlandi. Qasimjon Qambiri hukumat vakili, Abdukarim Abbasov siyosiy komissar bo'lib tayinlandi. Bu qo'shin 1945-yili 7-oyning 23-kuni Tekasdan Aqsu frontiga atlanadi. Hukumat rahbarlari va Tekas xalqi ularni dag'dug'i bilan uzitib qo'ydi. Ular ig'ir tabiiy sharoit qiyinchiligini yengib, muz dovondan eshib Aqsu tarafga o'tadi. Bay Koni shahar nahiyalarni azod qilib, millatchi Xitoyning qo'lidan o'lja ilingan ochliqlarni orolli jana qolgan xalqqa tarqatib berdi. Xalq bularni beshida ko'tardi va yigitlar top-top bo'lib ularga qo'shildi. Kishilar o'z o'g'illarini Sharqiy Turkiston armiyasiga fidoilikka berishdi. Xalq ularning kelganligini anglab, kechilab yo'l bo'ylariga yetib kelib, ularning yo'liga talmurib, ularning kelishini intizorlik ichida kutdi. Ular yetib kelgandan keyin xalq ularni yig'izari bilan qarshi oldi. O'z qo'shinini ko'rgan Uyg'ur xalqi jangchilarning pashlarini yuziga surtib, jangchilarning otlariga esilib yig'ilishib ketdi. Buvay-momaylar o'z qo'shinimizni ko'rdik, o'lib ketsak armonimiz yo'q deb qo'llarini egiz ko'tarishib Allohga duo qildi. Yuzlarcha xalq ağır toqmaqlar bilan qurollanib, ularga madad berdi. Supaxon So'rov Muzat qo'rg'onidagi millatchi Xitoy qismlarini yo'qitib, dushmanning Sharqiy Turkistonning janubidagi asosiy kuchni tutib turish orqali Sharqiy Turkiston armiyasining Shixoga yurish qilishiga kafolatlik qilish vazifasini muvaffaqiyatli o'rinlaydi. Sharqiy Turkiston hukumatı Supaxonni Muzat qo'rg'onidagi baturlik uchun 1-darajalik oltin medal bilan mukofotlab, Aqsu frontida ko'rsatgan xizmatlari uchun oltin medal bilan mukofotlaydi va polkovnik unvoni berdi. Supaxon polkovnik keyin Tekas atliq 1-polkqa polk komandiri, Milliy armiya ta'lim-tarbiya bo'limining muavin boshlig'i bo'ldi. Supaxon polkovnik Sharqiy Turkiston hukumati bilan millatchi Xitoy hukumati orasida tuzilgan 11 moddalik bitimning ro'yi bo'yicha Aqsudan chekinish buyrug'i topshirib olgan vaqtda qattiq g'azablanadi. U oxiri Aqsuni ozod qila olmay, fojialik turda Aqsudan chekinganligidan cho'nqur afsuslanadi. 1949-yili Kommunist Xitoy Sovet ittifoqining yordami bilan Sharqiy Turkistonni bosib olgandan keyin Sharqiy Turkiston armiyasini Xitoy armiyasining 5-korpus armiyasiga o'zgartgan. Supaxon polkovnik 1950-yili 2-oydan 1951-yili 6-oygacha 5-korpusning harbiy ta'lim-tarbiya bo'limining boshlig'i bo'lgan. 1951-yili ofitserlar siyosiy o'rganish kursida Xitoy boshliqlarining ziyonkashligiga uchrab, polkovnik darajasidan rota darajasiga tushirib qo'yilgan. Keyin harbiy septenma chekindirilgan. 1951-yildan 1953-yilgacha atalmış yer islohoti xizmatiga qatnashgan. 1953-yildan 1955-yilgacha dehqonchilik 4-diviziya transport 4-atratida cho'ng atrat bo'lim boshlig'i bo'lgan. 1955-yildan 1984-yilgacha atalmış avtonom rayonlik tashyo'l idorasida boshqarish, nazorat qilish bo'limining muavin boshlig'i, mexanizm ishlari bo'limining boshlig'i, tashyo'l idorasining maslahatchisi qatorliq vazifalarni o'tagan. U atalmış madaniyat inqilobida yana zo'r ziyonkashlikka uchragan. Supaxon So'rov 1984-yili dam olishga chiqqan. U shundan keyinmi vaqtini chang tutib, zehnini yig'ib, keyingi avlodlarga ashu yillardagi ajoyib tarixni aynan yetkazish uchun "Men kechgan kechiklar" ismli tarixiy aslimasini yozib chiqqan. Bu asar 2010-yili 8-oyda Millatlar nashriyati tomonidan nashr qilingan. Bu Supaxon So'rovning har bir Uyg'ur o'qib chiqishga arziydigan esil asardir. General mundaq vasiyat qilgan: "Balarim, men askar boshlab qurol ko'tarib so'qish qildim. Turmaga tushib mahbuslar qatorida ig'ir emgakmi qildim. Zay zindonlarda, qo'rqinchli qiynashlarda xo'rlandim, ammo bosh egmadim, tizlanmadim. Meni ikki narsa yiqilgani yerimdan turg'izdi. Biri men o'rgangan tarix, yana biri men egillagan hunar. Men bilgan tarix menga millat uchun kurash qilib, hurlik talab qilgan ajdodlarimizning kurash irodalari orqali ma'naviy yo'lak bo'ldi. Bovularimizning sharliq tarixi va qahramonlik ish izlari menga zay zindonlarda bosh panoh bo'ldi. Ruhiy ozuq bo'ldi. Dushman och qo'ydi, ammo umidsizlantira olmadi. Tenimni qiynadi, ammo ruhimni bosh egdira olmadi. Chunki mening ruhiy dunyorimda ajdodlarimiz hikmatlardan allaqachon yiqilmas iroda munori tikilgan edi. Bu xosiyatli munarni hech kim yiqitolmaydi. Men buvularimizning insoniga 72 xil hunarmi oz degan tavsiyasi bo'yicha fursatli bo'lsa hunar o'rgandim. Turmaga tashlangan chag'imda qo'limdan navoiylik, shopurlik, rimnutchilik, ko'rik yasash, tamchilik qatorliq hunarlar kelganligi uchun dushmanlarning menga ehtiyoji tushibli turdi. Balki mushu hunarim xosiyatidan bo'lsa kerak, shuncha qiynadi-yu o'ltirishmadi.
Hünərinin xasiyyəti səbəblik hayat qalğan məlla emas. Mərhum Ötkür əpəndim xizmətini qaldırılğandan keyin yağaççılıq bilan can saqlagan. Ürümçide konular elimi Ötkür əpəndimni Daraz yağaççı deb atışıdı. Ballarım, ishxonada gazet o'qib o'ltirib xizmat qilyapman demanglar. Qizil varaqlarni yig'ib olib, bayliqmikin demanglar. Bovalarimiz kimdan qolmagan jahon bu deb to'g'ri aytgan. Biz jiq jahon ko'rdik. Bağlan pullar bir kechidala quruq qog'ozga aylandi. Hayvatli qasrlarda g'adayganlar bir kundala osh zarlarga aylandi. Ruhimiz solmasin desanglar, tarix o'rganinglar. Qaddimiz solmasin desanglar, hunar o'rganinglar. Mashhur Sharqiy Turkiston Cumhuriyatining hurmatli generali 20-asr Uyg'ur tarixidagi muhim shaxslarning biri marhum Sopaxon Surov 2001-yili 12-oyning 17-kunisi 86 yoshida Urumchida vafot bo'ldi. Hurmatli qarindoshlar, qanimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanishi uchun hamdardlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklimakan kitobxonasi. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 402-bab qabr ustida o'ltirishdan uning qarab turgan holda namoz o'qishdan to'sish to'g'risida 2203-2204 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Biringlarning cho'g' ustida o'ltirishi, ondan u cho'g' uning kiyimini ko'ydirib terisigacha yetib berib, terisini ko'ydirishi uning uchun qabr ustida o'ltirganda yaxshidir." Ahmad, Muslim, Abu Davud, Nasai. 2205 hadis. 2205-2206 hadis. Abu Mursad radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Qabrlar ustida o'ltirmanglar, qabrga qarab namoz o'qimanglar." Ahmad, Muslim kitob to'plagan sahih. 403-bab janoza namozini masjidda o'qishning to'g'risida 2207 hadisdan 2209 hadisgacha. Abu Salamat ibn Abdurrahman radhiyallohu anhu mundaq deydi: Sa'd ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu vafot topganda Ayşe radhiyallohu anha menimni uningga janozamni o'qishim uchun uni masjidga kirgizinglar dedi. Yana bir masjidda Rasulullohning ayollari shunday deb kishavatdi. Bu ish, ya'ni mayitni masjidga kirish kishilar tarafidan Ayşe radhiyallohu anhaga inkor qilindi. Ondan Ayşe radhiyallohu anha kishilarning unutib qolishi, ondan boshqalarning ayb tutishini degan so'zda Alloh bilan qasamki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Suhayl va uning qarindoshidan iborat Bayza degan ayolning ikki o'g'liga masjidning ichida namoz o'qirgan dedi. 404-bab qabristonlikqa kirganda nima deyish va qabr ahli uchun duo qilish to'g'risida 2210 hadis. Ayşe radhiyallohu anha mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har qatim mening navbatim kelgan kechining oxirida Madinadagi qabristonlikqa chiqib mundaq deydi: Assalomu alaykum ey mo'min qavmlar o'lisi. Sizlarga va'da qilingan narsa at qiyomat kuni cho'qim keladi. Sizlar uningga atishlar bir kun tahqir qilib turasizlar. Haqiqatan bizmi Alloh xolisa sizlarga fatihani qo'shilamiz. Qarindoshlarimizni ko'rishimizni bakma arzu qildik. Ey Alloh, barqat qabristonlikning ahli uchun mag'firat qilsinlar. 2211 hadis. Ibn Qaysdan Ayşe radhiyallohu anha mundaq deydi: Men sizlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ikkimizning ishini so'zlab bermaymi? Biz bo'ladi dedik. Rasululloh mening uyimda yotadigan, mening navbatim kechib bo'lganda Rasululloh qaytib kelib, ridoyini serib qo'yib, ikki oyoqini serib, uning yonida qo'ydi. Ipinchisining bir tarafini ko'rsiga yeyib serib, uning ustida yotdi. Rasululloh faqat mening uxlab qolganligimni gumoh qilgan muhtojlikka turib, ondan menga so'z bermaslik uchun ridoyini asta ilib, oyog'ini asta kiyib, eshikni ochib, chiqib, eshikni asta yopib qo'ydi. Men ishdan qo'ngimni kiyib, beshimga ro'mol silib, ondan orqasidan mangdim. Rasululloh qabristonlikka kelib, nihoyat uzun turib, xushqatim qo'lini ko'tarib duo qildi. Ondan orqasiga o'yilib qaytdi, menmi qaytdim. Siz mangdim, men mangdim. Yugurdim, men yugurdim. Yaxam siz yugurdim, men siz yugurdim. Men Rasulullohdan burroq kelib yetib tursimlar. Rasululloh kelib, Ayşe, sizga nima bo'ldi? Yugurgan kishiga o'xshash atrab qo'rqishingizdan ishga kirgizib chiqarib daktidan pasini dedi. Men hech yo'q dedim. Rasululloh menga siz deb beramiz. Siz yoki bandalarga mehribon, hamma shartdan xabardor Alloh deb beramdir dedi. Men ey Allohning elchisi, ata-onam sizga fido bo'lsin deb hammalarga xabar qilib berdim. Ondan Rasululloh men oldin taraf kelgan qora ko'langa asassiz ekansizlar dedi. Men dedim. Rasululloh qalbimga qattiq qo'rqinch kelib meni cho'chitdi. Alloh va Allohning elchisini sizga zulm qiladi deb gumon qilganmidingiz dedi. Men sizlar har qachon nimani yurishsa uni Alloh obdan biladi, shunaqa emasmi dedim. Onda Rasululloh mundaq dedi: Haqiqatan siz meni ko'rganda Jibril alayhissalom menga kelib, sizdan maxfiy qilgan holda meni nido qildi. Men sizdan maxfiy uni javob qaytardim. Siz kiyimingizni silib yetib bo'lganda
Jibril siz baraya kirmekte. Ben sizni uxlab qaldımkin deb gumon qilib sizni uyqusizni yoqtirmadim. Hem sizning cho'chib qo'rqib ketishingizni ansirdim. Shuning uchun tuyuqsiz chiqib ketdim. Jibril alayhissalom menga mundoq dedi. Haqiqatan Parvardigorim seni baqi degan qabristonlikqa berib, ular uchun mag'firat so'rashni buyurdi. Oysha radhiyallohu anha mundoq dedi. Men ey Allohning elchisi, qabrini ziyorat qilganda nima deyman desam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga qabristonlikqa kirsanglar mundoq sanglar. Assalomu ala ahli diyari minal mu'minina vel muslimin. Salam sizlarga ey mu'minlar, musulmonlar. Alloh taolo bizlardan burun ketkenlerge ve keyin bardiganlar rahmet olsun. Aksiden bizmi Allah kalsa patiqini sizlere qo'shamiz. Muslim Nasai 2212 hadis. Burayd radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga qabristonlik chiqqanda mundaq deyishni o'rgatdi. Assalomu alaykum ey mo'min musulmon qavmlar o'ylasa. Haqiqatan bizmi Allah kalsa sizlarga patiqini qo'shamiz. Allohdan bizga va sizlarga ikki olamning sog' salomatligini so'raymiz. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه رسالة إلى كل أسرة مسلمة الهدف منها ربط أطفالنا بالذكر والدعاء، فهذا جانب تربوي مهم وقدوتنا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث كان يتعاهد تعليم الأطفال كما في الحديث حينما كان على مائدة الطعام وكان بجواره عمر بن أبي سلمة فقال: يا غلام سم الله فكل بيمينك فكل مما يليك. ولذلك فإني أحث كل أسرة على تعليم أطفالها حتى تتعلق قلوبهم بذكر الله، فنكون بذلك قد خطونا خطوة عملية بتطبيق سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم. أذكار النوم: جمع الكفين ثم النفس فيهما وقراءة سورة قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، ثم مسح ما استطاع من جسده 3 مرات. البخاري. قراءة آية الكرسي رواه البخاري. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك أبو داود. باسمك اللهم أموت وأحيا رواه البخاري. أذكار الاستيقاظ من النوم: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. متفق عليه. دعاء دخول الحمام: بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. البخاري. مع تقديم الرجل اليسرى. دعاء الخروج من الحمام: غفرانك رواه أصحاب السنن إلا النسائي مع تقديم الرجل اليمنى. الذكر عند لبس الثوب: الحمد لله الذي كاساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. متفق عليه. الذكر عند خلع الثوب: بسم الله. صحيح الجامع. الذكر قبل الطعام: بسم الله، فإن نسي في أوله فليقل بسم الله في أوله وآخره. رواه أبو داود. الذكر بعد الطعام: الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول ولا مني ولا قوة. رواه أبو داود. الذكر قبل الوضوء: بسم الله. رواه أبو داود. الذكر بعد الوضوء: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رواه مسلم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. ترمذي. الذكر عند دخول المنزل: بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله
ربنا توكلنا. رواه أبو داود مع تقديم الرجل اليمنى. الذكر عند الخروج من المنزل: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. رواه أبو داود الترمذي مع تقديم الرجل اليسرى. دعاء دخول المسجد: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم افتح لي أبواب رحمتك. صحيح الجامع مع تقديم الرجل اليمنى. دعاء الخروج من المسجد: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إني أسألك من فضلك. صحيح الجامع مع تقديم الرجل اليسرى. الذكر عند السماء سماء الآذان: نقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، فنقول لا حول ولا قوة إلا بالله. متفق عليه. الدعاء بعد الآذان: نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم نقول اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. رواه البخاري. دعاء الاستفتاح بعد تكبيرة الإحرام: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. رواه أصحاب السنن. قراءة سورة الفاتحة: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. صححه الألباني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ذكر الرعاء: سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبوح قدوس رب الملائكة والروح. دعاء الرفع من الركوع: سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الذكر عند السجود: سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبوح قدوس رب الملائكة والروح. دعاء الجلسة بين السجدتين: رب اغفر لي رب اغفر لي. التشهد: التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الصلاة على النبي بعد التشهد: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الدعاء قبل السلام: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ذكر السجود التلاوة: سجد وجهي للذي خلقه
وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين. أذكار بعد الصلاة: أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله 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 سبحان الله. والحمد لله الحمد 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 لله. الله أكبر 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 الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ثم قراءة سورة قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. ثم قراءة آية الكرسي. الذكر بعد صلاة الوتر: سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح. أذكار الصباح: قراءة سورة قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس 3 مرات. قراءة آية الكرسي. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. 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 أذكار المساء: قراءة سورة قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس 3 مرات. قراءة آية الكرسي. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المسير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد 10 مرات. فضل إفشاء السلام: سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ فقال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. متفق عليه. ذكر كفارة المجلس: سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت
أستغفرك وأتوب إليك. دعاء ركوب الدابة. بسم الله، الحمد لله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحانك اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الذكر عند دخول السوق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. الدعاء عند سماء السياح بالدين. اللهم إني أسألك من فضلك. الدعاء عند نباح الكلاب ونخيل الخمر. أمير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Sahih Müslim Uyghur tercümesi 1. kısım 8. bab 8. kitap Cuma namazının kitabı 236. bab 1901. hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Biringlar Cuma namazıga kelishni irada qilsa, g'usl qilib uyinsin." Malik, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai 1902. hadisdan 1904. hadisgacha. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Sizlardan kim Cuma namazıga kelsa, g'usl qilib uyinsin." Malik, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai to'plagan sahih 1905. hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan bir çağda Ömer radıyallahu anhu Cuma günüde kişilere söz avassa sahabelerden bir kişi kirib geldi. Ömer radıyallahu anhu onunla nida qilib, "Bu qaysi vaqt, yani niman kechikib kelsen?" dedi. Bu kişi, "Bugün ben bir iş bilan meşgul bo'lib qolib, azanni anglagan qadar uyimga qaytilmoqchiman. Ondan azanni anglab kichik taat elib keldim" dedi. Ömer radıyallahu anhu, "Texi kichik taat elib keldim-de. Emniyetli sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma üçün g'usl taat ilish buyurganligini undaq obdan bilsen" dedi. 1906. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan bir çağda Ömer radıyallahu anhu Cuma günü kişiler sözde vasıta tuyuksuz Osman radıyallahu anhu kirib geldi. Ömer radıyallahu anhu ona kinaya qilib, "Kişilerinin ağalığı nim bolganda, ular azandan keyin kichik qo'yatdi" dedi. Osman radıyallahu anhu, "Ey mo'minlarning amiri, men azanni anglabla boshqa ish qilmay kichik tarat elibla keldim" dedi. Ömer radıyallahu anhu, "Texi kichik tarat elib keldim-de, sizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin biringlar Cuma namazıga kelsa, g'usl qilib uyinsin deganligini anglamaganmi?" dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadislar toplumi. Cuma namazının vaqti, azini, xutbasi va shuningga munosabatli ishlar. 1871. hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cuma namazını kun tutilish qilib, salbal qayilganda o'qiydi. Buxoriy 904. hadis. 1872. hadis. Anas radhiyallohu anhuning yana bir rivoyatida Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cuma namazını havo qattiq sovuq bo'lib ketganda baldiroq o'qisa, qattiq issiq bo'lib ketganda salbal kechikroq o'qiydi deyilgan. Buxoriy 906. hadis. 1873. hadis. Sahla radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Biz Cuma günü tushlik tomoqni Cuma namozidan keyin yeydik. Tushlik uyquni Cuma namozidan keyin uxlaydik." Buxoriy 939. hadis. 1874. hadis. İyas ibn Salama ibn Akva dadasining mundaq deyilganini rivoyat qiladi. "Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilan Cuma namozini o'qib qaytganimizda tomlarning saydab o'ltirgudek soy tushmaydi." Nasai 1391. hadis. Albani Sayyid degan. 1875. hadis. Sahib ibn Yazid mundaq deydi: "Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr ve Ömer radhiyallohu anhumalarning zamonida Cuma namozining birinchi azini imom munbarga chiqib o'tirganda aytiladi. Osman radhiyallohu anhuning zamoniga kelganda jamoat ko'payib ketgachga, Osman radhiyallohu anhu zavrada
Zavrada o'qiladigan 3-chi azanni paydo qildi. Shundan keyin shu yo'lni davomlashdi. Zavra degan Madinadagi bozorga yaqin bir joyning nomi. Buxoriy 912 hadis. 1876 hadis. Jabir ibn Samura radhiyallohu anhu bunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni o'rtirib o'qiydi. Arada o'tiradi. Ondan keyin yana o'rnidan turib davom qiladi. Kimki Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'tirib o'qiydi desa, yolg'on so'zlagan bo'ladi. Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga 2000 qatimdan ortiq namoz o'qidim. Muslim 862 hadis. 1877 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu bunday degan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 2 xutba o'qiydi. Munbarga chiqib muazzin azan tugagach o'tiradi. Ondan o'rnidan turib o'qish boshlaydi. Ondan o'tiradi va hech so'z qilmaydi. Ondan o'rnidan turib yana xutba o'qiydi. Abu Davud 1092 hadis. Albani sahih degan. 1878 hadis. Ka'b ibn Ujla masjidga kirib Abdurrahman ibn Ummul Hakamning o'tirib o'qat qilgan ko'rdilar. Mavi adabsizning o'tirib o'qishga qaranglar. Vaholanki Alloh taolo Qur'on Karimda ey Muhammad, ular biror tijoratni yoki tomoshani ko'rsa, seni o'rtirib bo'qotgan betong tashlab, uning yana tijoratga yugurdi degan tursa dedi. Muslim 864-hadis. 1879-hadis. Umara ibn Ruayba radhiyallohu anhu Bishr ibn Marvanning munbarda xutba o'qitib, qo'lini ko'targanligini ko'rib, Alloh bu qo'lini qurtirasin. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qo'li bilan mundaqli ishorat qilganimdan boshqa ko'rmadim dedi va ko'rsatkichlarni bilan ishorat qilib ko'rsatdi. Muslim 874-hadis. 1880-hadis. Hakam ibn Azan Kulafi radhiyallohu anhu bunday dedi. Biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yanında bir mezgil turdik va uning bilan juma namoz o'qidik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam asa yoki o'qiga tayinib turib o'qidi. U yengil, go'zal va muborak kelinlar bilan Alloh taolo hamd sanoat etgandan keyin ey xaloyiq, sizlar buyurilgan ishlarning hammasini o'rinlashga shunga yetmaydi yoki o'rinlay olmaysizlar. Şuna to'g'ri yo'lda mustahkam turinglar. Bu orqali vaqtga erishadiganliklaringlardan ishorat qilinglar dedi. Abu Davud 1096-hadis. Albani hasan degan. 1881-hadis. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam so'zlaganda ko'zlari qizib ketadi. Ovozini yuqori ko'tarib, "Dushman sizlarga atlagan va oqshomda besib keladi" deb qavmini jiddiy ogohlantiruvchilik so'zlaydi. Ko'rsatkich barmoq bilan o'ttir barmoqni jutlashtirib, mening payg'ambar qilib avatilishim bilan qiyomat qoyim bo'lishning orasida mana shu ikki barmoqning orasidagi vaqt qoldi deydi. Ondan maqsadga kelsak, so'zning yaxshisi Allohning kitobi, yo'lning yaxshisi Muhammad sallallohu alayhi vasallamning yo'li. Ishlarning yomoni yangi paydo qilgan ishlar, bid'atning hammasi gumrohdir deydi. Ondan yana men har qanday mo'minga ig'dorchilik qilishda o'zidan ortiqroqman. Kimki mol boyligini qoldirsa, o'zining ahli qoldirdi. Kimki qarz yoki bola chaqalarini qoldirsa, mol qoldirdi. Ularning xotin bolalari qarash va qarzlarini ado qilish mening mas'uliyatimdir deydi. Muslim 867-hadis. 1884-hadis. Jabir ibn Samura radhiyallohu anhu bunday dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namozimi uzun qisqasi normal edi. U Qur'ondan bir qancha oyatni o'qib kishilarga vaz nasihat qiladi. Abu Davud 1101-hadis. Albani hasan degan. 1885-hadis. Jabir ibn Samura Suvai radhiyallohu anhu bunday dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Cuma kuni xutbani uzartib o'tmaydi. Qiladigan so'zlar faqat bir qancha kalimalardan iborat edi. Abu Davud 1107-hadis. Albani hasan degan. 1886-hadis. Ammar radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan. Birovning namozining uzun, birisining qisqa bo'lishi uning bilim saviyasining yuqoriligining alomatidir. Namozning uzun, birini qisqa o'qinglar. Chunki ba'zi kalimalarda insonni mabtun qilgan sehriy kuch bo'ladi. Notiqlik kishilarni jalb qilgandir. Muslim 869-hadis. 1887-hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday chiqqanda biz uningga oldimizni qilib o'ltirardik. Tirmiziy 509-hadis. Albani sahih degan. 1888-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan. Kalima shahadatsiz o'qilgan xutba xuddi kesib tashlangan qo'lga o'xshaydi. Tirmiziy 1106-hadis. Albani sahih degan.
1889 Zeyd ibn Erkam radıyallahu anhu mundaqlaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem okuğanda amma ba'du yani maksat kelsek dep anı sözünü almıştırdı. Ebu Davud 1973 Albani sahih degan. 1890 hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaqlagan. Allah Teala hamd sanayeti bilen başlanmagan her qanday söz şoltudur. Albani Zayıf degan. Ebu Davud 1847. Benim 1892 Samura ibn Cundub radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Xutbega hazır bulunlar, imamga yakın oturunlar. Çünkü kişiye aldığın septini ve baldır gelip tutbanlaştığına yaklaşıverse, nihayet cennet girgen takdirimi keçip girdi. Ebu Davud 1187. Albani Hasan degan. 1893 hadis. Ebu Rifa'a radıyallahu anhu mundaqdaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelsem o bakkan iken men ey Resulullah men bolsam dinning nima ekanligini bilolmay dini to'g'risida sual so'rag'u kelgan bir g'arib odamman dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qutbisini darhol to'xtatib mening oldimga keldi. Qutblar temirda yozilgan bir o'rinliq keltirildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem shu o'rinni to'ldirdi. Allah onun bildirgen ilimlerden bana talim verdi. Ondan beri bizim ahirinde olmuşturdu. Müslim 876. hadis. 1894 hadis. Malik ibn Ebu Amir mundaqlaydı. Osman radıyallahu anhu okuğanda köpünçe allarda bunun sözlerini tekrarladı. Cuma günü imam hutbega turganda şık oturup ulaşanlar, imamның avazını anlayalmasımı jim oturup ulaşan kişi, imamның avazını anlayalgan halda ulaşan kişi o'xshash savab berishdi. Namazda tekbir okulganda seplerini süzanlar, mühürlerini teşvik kılınlar. Çünkü namazın kamil oluşu sepnin tuz buluşu bağlı. Osman radıyallahu anhu bu sözlerini dep bolgandan keyin seplerini tuzashga ajratgan kişiler kelip sep rus boldu dep xabar betkizmek için namazını başlamay saqlab turatdi. Malik 234. hadis. 1895 hadis. Sa'id ibn Musayyib Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mundaq dep ta'lim berganligini rivayet qildi. Cuma günü imam okuvatqanda yanındaki Emrahimga jim tur desangmi behuda söz qilgan bo'lasan. Muslim 851. hadis. 1897. hadis. İbn Ebu Rafi mundaqlaydi. Mervan Ebu Hureyre radıyallahu anhu'ni Medine'de o'ziga naib qilib qo'yib Makka ketdi. Ebu Hureyre juma namozida bizga imom bo'lib, birinchi rakatda sura jumani, ikkinchi rakatda sura munofiqonni o'qidi. Namozdan keyin men uning bilan ko'rishib, "Ey Ebu Hureyre, sen bu ikki surani o'qiding. Ali ibn Abu Talib radıyallahu anhu Kufada şu ikki surani o'qiydi" dedim. Ebu Hureyre radıyallahu anhu men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in juma kuni şu ikki surani o'qiganligini anglagan edim dedi. Muslim 877. hadis. 1898 hadis. Tabarani al-Avsat'ta munolarni qo'shib rivoyat qilgan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem juma namozining birinchi rakatida sura jumani o'qib, mu'minlarni o'rinlashga undaydi. Urushga undaydi. İkinci rakatda sura munofiqni o'qib, munofiqlarni aloqador qiladi. Al-Avsat. Haysami bu hadisni Tabarani rivoyat qilgan bo'lib, sanadi hasandur degan. 1899 hadis. Samura ibn Cundub radıyallahu anhu'dan mundaq rivoyat qilindi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem juma namozida A'la surasi bilan G'ashiya surasini o'qiydi. Abu Davud 1125. hadis. Albani sahih degan. 1900 hadis. Ubaydullah ibn Abdullah'dan mundaq rivoyat qilindi. Zahhak ibn Qays Nu'man ibn Bashir radıyallahu anhu'ga Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazında sure cumadan başka qaysi surani o'qiydi deb so'rab xat yozdi. Nu'man ibn Bashir radıyallahu anhu sura G'ashiyani o'qiydi deb javob berdi. Muslim 878. hadis. 1901 hadis. Ibn Abbas radıyallahu anhu'dan mundaq rivoyat qilindi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cuma kuni bomdod namozida sura sajdadan sura insonni, cuma namozida bo'lsa sura jumadan sura munofiqni o'qiydi. Muslim 879. hadis. 1902 hadis. Ummu Hisham binti Arisa ibn Nu'man'dan mundaq rivoyat qilindi. Bizning tunurimiz bilan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ning tunuri 2 yoki 1,5 yildak bir edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her cuma kuni xutbasida sura Qafni o'qiydi. Men sura Qafni ana shu tariqada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ning og'zidan o'rgangan edim. Muslim 873.
1903 yıl Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhu'dan buna rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cuma günü uyur durup Tebarek suresini yani Sure Mulk'ni okuyan. İbn Mace 1111. hadis. Albani sahih degan. Bir 1904 yıl Sahvan ibn Ya'la'dan buna rivayet kılındı. Dadam Peygamber aleyhisselam'ın munber durup Venadu ya Malik degan ayetni o'qiganligini anglagan ekan. Buxoriy 3266 yil. Sura Zuhruf 77 oyatning tarjimasi ular ya'ni kuffarlar dozoq Makka kafirlarga ey Malik Parvardigoring bizga o'lim hukm qilsin deb to'laydi. Bir 1907 hadis. Abu Zübeyir Cabir radıyallahu anh'dan rivayet kıldı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundak degan. Cuma namazıga kechikib barganlar qirnishini o'rnidan turg'izib o'tib, uning o'rnida o'ltirmay, "Manga yer bo'sh beringlar" desin. Muslim 2178 hadis. 1908 hadis. Sahl ibn Muaz dadasining bundak deganligini rivayet qildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizni imom cuma xutbasi o'qiyotganda zo'ng o'ltirishni chekladi. Tirmiziy 514 hadis. Albani hasan 1910 hadis. Emr ibn Şuayb dadasi orqali bobosining bunaq deganligini rivayet qildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizni cuma namozidan burun olib bo'lib o'ltirishdan to'sdi. Razin rivayet qilgan. 1911 hadis. Cabir radıyallahu anh'dan bunaq rivayet qilindi. Bir kuni bir cuma kuni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem munbarga chiqib bo'lib o'ltiringlar dedi. Bunu anlagan İbn Mesud radıyallahu anh derhal mescid rivasının tuyuğuyla o'ltirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu görüp ey Abdullah ibn Mesud bu yak gel dedi. Abu Davud 1091. hadis. Albani sahih degan. 1912 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhuma İslam tarixida Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mescidinden keyin tunji cuma namazı Bahraynning Juvasi yezidagi Abdulqays mescidi o'qilgan degan. Buxoriy 893. Buxoriy 892 hadis. 1913 hadis. Abdurrahman ibn Ka'b ibn Malik dadasining ko'zi tutilib qolgan bo'lib, u hamisha dadasini yetirib beradi. Bundaq deydi. Dadam Ka'b ibn Malik cuma namozining azini anglasla Asad ibn Zuraraga rahmat tilab duo qiladi. Men azonni anglasanglar Asad ibn Zuraraga rahmat tilab duo qilsam, buning bir sabab bormi deb so'rasam, u chunki u Naqiul Hazamat deb atalgan bir yerki Bani Bayaza sayliqining Azmun Nabi degan joyda bizni to'plab tunji qatim juma o'qigan kishidir dedi. Men u chog'da sizlar qancha kishi edinglar deb so'rasam, u 40 kishi dedi. Abu Davud 1069 hadis. Albani hasan degan. Bir 1924 hadis. Avs ibn Avs radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cuma günü en azal günlerden biri bulup Adem aleyhisselam cuma günü yaratılgan, cuma günü vefat tapkan, insanların kabrinden için çalınılan sürümü cuma günü çalındı. İnsanların hammasının ölüşü için tartılgan sürümü cuma günü buldu. Şunun için cuma günleri bana köp durduğunlar, okuyan durduğunlar bana yetip durdu dedi sahabeler. Ey Resulullah, bizning o'qigan durturimisan qanday yetib turdi, sen o'chaqda chirib turgan tursang deb turgan edi. Peygamber sallallohu alayhi vasallam Alloh zuminga payg'ambarlarning jasadini yeyishni harom qilgan dedi. Nasoiy 1374 yil. Albani sahih degan. 1926 yil. Abu Burda ibn Abu Musa Ash'ari bunday deydi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma mendan sen dadangning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan juma kuni duo ijobat bo'lgan vaqt haqida bir narsa anglaganligini bilamsan deb so'radi. Men bilaman. Men dadamdan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning u vaqt imom munbarga o'tirgandan boshlab namoz oxirlashib bo'lgan arliqda degandan olgan edim dedi. Muslim 853 hadis. 1927 hadis. Cabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Cuma günü 12 saatdir. Her qandaq bir banda cuma günü Allah azze ve celle'den qandaq bir narsa tilese, Allah onun tilagini beradi.
Bu vaqtni, ya'ni juma kuniga duo ijobet bo'lgan vaqtni asr namozidan keyin, ya'ni kunduzning oxirgi qismini izlanglar. Abu Davud 1048 hadis, Albani sahih degan. 1928 hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Juma kunidagi duo ijobet bo'lgan vaqtni asr namozidan keyin kun patqish bo'lgan araliqdan izlanglar." Tirmiziy 489 hadis, Albani hasan degan. 1929 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bunday deydi: "Men Turkiyaga chiqqan edim. U yerda Ka'bul Ahbar bilan uchrashib qolib, birga o'tirib paranglashdik. U menga Tavratdagi ma'lumotlarni so'zlab berdi. Men uningga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ta'lim olgan hadislarni so'zlab berdim. U hadislarning qatorida buni hadis bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kunlarning eng yaxshisi juma kuni bo'lib, bu kunda Odam alayhissalom yaratilgan, ham bu kunda jannatni yaratish Allah Taala Adem Aleyhisselam'ın tevbesini cuma günü kabul kılgan. Adem Aleyhisselam cuma günü vefat etgan. Kıyamet cuma günü kayın buludu. Cuma günü insi başka bazı salıklar kıyamet kayın buluştan korkup tam atkandan başlap gün çıkışça cimcit kulak silip tınlaydı. Cuma günü de bir vakit var bulup erkandak Müslüman bendinin namaz okuyan olda Allah'tan berenen silip kılgan duası bu vakit uduluş kalsa Allah onun tiligini berdi. Kep bu diyen her yılda bir gün bulgan iş dedi. Men undaq emas, balki har juma kuni bo'ladi dedim. Kab Tavratni o'qidi. Ondan Muhammad sallallohu alayhi vasallam degan to'g'ri dedi. Ondan men Basra ibn Abu Basra G'ifari radhiyallohu anhu bilan uchrashib qoldim. U "Nereden kelyapsan?" deb so'radi. Men Turkiyadan kelyapman dedim. U "Sen Turkiyaga chiqishdan burun menga yo'liqqan bo'lsang, u yerga chiqmagan bo'larding. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Haram masjidi, mening bu masjidim va Iliya yoki Baytul Muqaddas masjididan iborat mushu 3 masjiddan boshqa joylarga muqaddas bilib atayın ulaqqa minib safar qilish bo'lmaydi deb ta'lim berganligini anglagan edim dedi. Ondan keyin Abdullah ibn Salam radhiyallohu anhu bilan uchrashib qoldim. Men uningga Ka'b bilan bo'lgan suhbatimizni, makin to'g'ri so'zlashganlarimizni, Ka'bning bu vaqt aril bir qatam bo'ladi deganligini so'zlab berdim. U Ka'b xatolashibdi dedi. Men Ka'b Tavratni o'qib o'zining xatolashganligini bildi va to'g'ri u her juma kuni bo'ldi ekan dedim. Abdullah ibn Salam radhiyallohu anhu Ka'b endi to'g'ri debdi. Men u vaqtning qaysi vaqt ekanligini bilaman dedim. Men undaq bo'lsa bexillik qilmay, men u vaqtning qaysi vaqt ekanligini deb bergan dedim. Bu juma kunining eng oxirgi vaqti dedi. Men u qandoqligi juma kunining eng oxirgi vaqti bo'lsin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har qanday musulmon bandining namoz o'qigan holda Allohdan berani silab qilgan duosi bu vaqt uzilishib qolsalar degan. Sen degan u kunning eng oxirgi vaqti namoz o'qib bo'lmagan tursa desam, bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazını kütüp oturgan ya Adem ta ki namaz vakti girip şu namazını okup olğuça namaz sanıldı demegenmidi deb so'radi. Men şundaq degan dedim. Abdullah radhiyallohu anhu namaz o'qigan holda degan so'zdan mana bu hadisda bayon qilingan namozni saqlab turish maqsad qilingan dedi. Malik 243-hadis. 1930 yil Abu Lubaba ibn Abdul Munzir radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Juma kuni kunlarning xo'jasi va eng ulug'i bo'lib, Alloh taolaning dargohida Qurban Hayit va ro'za Hayitdan ulug'dir." Ibn Majah 1084-hadis, Albani hasan degan. Bismillahirrahmanirrahim. İslamda halal ve haram. İhtiyacı cemiyet tarafından qamdalgan kishi haromga majbur emas. İnsanning o'z egiligida yemeklik topolmasligi haromlarni istisno qilish uchun bir zaruriyat emas. Chunki o'z jamiyatida zaruriyatni hal qiladigan ortiq yemek topilgan holda haromni yeyishga majbur bo'lgan hisoblanmaydi. İslam jamoati bir tanga yoki bir-birini to'nib tutib turadigan sog'lom bir binoga o'xshaydi. Ular bir-birining dardlarini tanishadigan, o'zaro hamkorlashadigan bir butun gavdadir. Bu ijtimoiy hamkorlik haqida islom shariatshunoslaridan biri bo'lgan Imom Ibn Hazm mundaq deydi: Musulmon kishi bir musulmon yoki bir zimmiyning yanida ortiq yemek topilgan ahvolda o'lik hayvon yoki cho'chqa yeyishsa bo'lmaydi. Chunki och qolganni to'yg'izish ularga farzdir. Bundoq bo'lgan ekan, u albatta o'lik hayvon yoki cho'chqa yeyishga majbur bo'lib qolgan hisoblanmaydi. Egisi ortiq yemeklikni bermagan taqdirda uning bilan urushsa bo'ladi. Agar egisi uni o'ldirmasa, undan qisos ilinadi. Navoda egisi o'ldirilsa, Allohning la'natiga loyiq bo'ladi. Chunki u bir haqni ado qilishga uringan tajovuzchi guruh qatoriga kiradi. Qur'on Karim mundaq deydi:
Agar ularning biri ikkinchisiga tajovuz qilsa, tajovuz qilguvchi yoki Allohning hukmi qaytgan qadar toki Allohning hukmi qaytgan qadar, ya'ni tajovuzni to'xtatgan qadar uning bilan urushinglar. Haqni egasiga bermagan kishi chekdan oshgan va haq egasi bo'lgan qarindoshiga tajovuz qilgan bo'ladi. Bu sababdan Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu zakotni bermay turganlar bilan urushgan. Yaxshilar bog'chisi 185 bet 40 bob ota-onaga yaxshilik qilish va sizlar rahim qilish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Bir-biringlardan narsa so'raganda nom bilan so'raydigan Alloh taolodan qo'rqinglar. Sizlar rahimni uzib qo'yishdan saqlaninglar. Qur'on Karim Sura Nisa 1-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: Ular Alloh taoloning xish-aqrabolariga sizlar rahim qilishdan iborat amrini bajo keltirdi. Qur'on Karim Sura 21-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: Insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Qur'on Karim Sura Ankabut 8-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onalarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning birisi ya ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib, yashinib qolsa, ularga ho'y demagin. Ya'ni malollikni bildirgan shunchalik so'zni qilmagan. Ularni dushkanlamagin, ularga hurmat bilan yumshoqlik qilgan, ularga kamoliy mehribonlikdan nihoyat kamtar muomalada bo'lgan va ey Parvardigorim, ular mening kichikligimni tarbiyalagandek ularga marhamat qilgan degan. Qur'on Karim Sura 23-24-oyatlar. Alloh taolo yana mundaq deydi: Insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik. Onasi uni quruqda ustiga ojizlik bilan ko'tardi. 2 yilda uni emchakdan ayirdi. Ey inson, menga va ota-onangga shukr qilgin. Qur'on Karim Sura Luqman 14-oyatning bir qismi. Abdullah 312-hadis. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men payg'ambar alayhissalomdan Alloh taolo uchun qaysi amal eng sevimli hisoblanadi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom vaqtida o'qilgan namoz dedi. Men ondan qolishchi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom ota-onaga yaxshilik qilish dedi. Men ondan qolishchi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo yo'lida jihad qilish dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Alloh taoloning xolis haqlaridan eng azali kalima shahodatdan qolsa namoz, kishilarning haqqining eng azali ota-onasining haqqi, qurbon berishning eng azali jihad ekanligi. 313-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Bola otaning yaxshiligini qaytara olmaydi. Faqat bolaning otasi qul bo'lib, bola uni setilib ozod qilsa, ondan otasining yaxshiligini qaytargan bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Ota-onaning boladagi haqqi ajrining intayin cho'nliqi. Ikkinchi, agar ota qul ostida bo'lsa, bolaning uni setilishining o'zila qulluqdan ozod qilganga barobar bo'lganligi. 314-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonsa, mehmonini hurmat qilsin. Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonsa, sil-rahim qilsin. Kimki Alloh taologa va oxirat kuniga ishonsa, yaxshi so'z qilsin va sukut qilsin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: mehmonni hurmatlash, sil-rahim davomlashtirish, muloyim, yumshoq so'zlash, sert gaplarni qilmasliklarning Alloh taologa va oxirat kuniga iymon etishning alomatlaridan hisoblanganligi. 315-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Haqiqatan Alloh taolo barliq mahluqotlarni yaratib tamomlagandan keyin sizlar rahim o'rnidan turib, ey Alloh, bu o'rin sizlar rahimni uzib qo'yishdan panoh tilab sana sığınışning o'rnimi dedi. Alloh taolo shundaq: sizlar rahim qilgan kishiga rahim qilsam, sizlar rahim qilmagan kishiga rahim qilmasam rozi bo'lamsan dedi. U ha, rozi bo'laman dedi. Alloh taolo bu marhamat sana xosdir dedi. Onda Rasululloh: agar xohlasanglar buni o'qinglar dedi. Sizlar islom dinidan yuz o'girsanglar, zaminda buzg'unchilik qilarsizlarmi? Va sizlar sizlar rahimni uzib qo'yasizlarmi? Ana shunday kishilarni Alloh taolo o'z rahmida yiroq qildi. Ularni haqni anglashdan g'as qildi, hidoyatni ko'rishdan ko'r qildi. Qur'on Karim Sura Muhammad 22-23-oyatlar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Buxoriyning yana bir rivoyatida Alloh taolo kimki sizlar rahim qilsa, uningga rahim qilaman. Kimki sizlar rahimni uzib qo'ysa, uningga sizlar rahim qilmayman degan deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: sizlar rahimni uzib qo'yishning, o'rib tuqqanlarni yo'qlash, yordam berish, ular bilan berishishni tarik etishning harom ekanligi to'g'risi ekanligi. Ikkinchi,
Sizlar rəhim qilishqa tegishli kishilar dada va ana tarafdan bo'lgan barliq urug' tuqqan yaqinlarni o'z ichiga oldiganligi. 316 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomning qashiga kelib, "Ey Rasululloh, mening yaxshilik qilishimga eng asliq odam kim?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Anang" deb javob berdi. U odam "Ondan qolsa" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Anang" deb javob berdi. U odam "Ondan qolsa" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Anang" deb javob berdi. U odam "Ondan qolsa" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Undan qolsa dadang" deb javob berdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda "Ey Rasululloh, mening yaxshilik qilishga eng asliq odam kim?" deb so'radi. Rasululloh "Anang, ondan anang, ondan anang, ondan atang, ondan qolsa yaqin tuqqanlaring" dedi deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, urug' tuqqanlarga yaxshilik qilish, hurmatlash darajalar bo'lingan bo'lib, onaning ojizligi va muhtojligi sababli uning yaxshilik qilish ta'kidlangan. Ikkinchi, fiqhshunoslar bu hadisga asosan, agar bir odamga dadasi va onasiga nafiq berib beqish vojib bo'lganda, agar har ikkilisiga nafiq berishga qodir bo'la olmasa, faqat biriga nafiq berishga qodir bo'la olgan bo'lsa, aniq berish kerak deb qarashadi. 317 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhisalom mundoq degan: "Xaru zar bo'lsin, xaru zar bo'lsin, xaru zar bo'lsin. Otasi bilan onasi ya ularning biri qirg'icha yashab, ularning roziqini ilib jannatga kirilmagan kishi." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, ota-ona mayli yosh yoki qirg'anda bo'lsin, ularga yaxshilik qilish balaga tegishli ekanligi. Halbuki ular qirg'anda yaxshilik qilishga texnik muhtoj bo'lganligi, ularga qirg'anda yaxshi qarash kerakligi. Ikkinchi, ota-onaga vafosizlik qilish, ularni xorlash Alloh taoloning rahmatidan mahrum qiladigan, do'zax azobiga duchor qiladigan cho'ng gunoh hisoblanganligi. 318 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalomga bir kishi: "Ey Rasululloh, men urug' tuqqanlarimga sizlar rahim qilsam, ular mendan sizlar rahimni uzib qo'ydi va ularga yaxshilik qilsam, ular menga yomonlik qildi va ularga muloyim bo'lsam, ular menga qo'pollik qiladi" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Agar sen deganingdek qilgan bo'lsang, go'yo ularga qo'rqasni yegizgandek bo'libsan. Qo'rqasni yegishining og'riqqa duchor bo'lgandek, ularning gunohga duchor bo'lganini tamsil. Sen davomli shunday qilgan bo'lsang, Alloh taolo tarafidan sana bir yo'lanchiq bo'ladi" dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Yomonlik qilguvchiga yaxshilik qilish, balkim u kishini yomonlikdan qaytarishi mumkinligi. Agar yomonlikni qilaversa, uning Alloh taoloning rahmatiga yiroq qilinganligi. 319 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: "Kimki rizqning keng bo'lishini, umrining uzun bo'lishini yoqtirsa, sizlar rahim qilsin." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Sizlar rahim qilishning fazli savobi uning kishining umri rizqiga barakat bo'lganligi. Sizlar rahim qilishning shu kishining salomatligiga ko'plik qilganligi. O'lgandan keyin kishilar orasida yaxshi nom qoldiradigan, Alloh taologa itoat qildiradigan, vaqtni behud isrof qilmaydigan, ruhiy jihatda xotirjamlik, xushallik his qildiradigan savobi ko'p amal ekanligi. 320 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Abu Talha radhiyallohu anhu Madinadagi ansorilarning ichida xo'rmliq bir eng ko'p kishi edi. Va mollarining ichidagi Abu Talha eng yaxshi ko'rdigani payg'ambar alayhissalomning masjidiga qarab turgan Bayruha degan bog' edi. Rasululloh u vaqt kirib bog'ning shirin suyini ichatdi. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi: "Yaxshi ko'rgan narsanglarni sarf qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar." Qur'on Karim Sura Al-Imron 92-oyatning bir qismi degan oyat nozil bo'lgan chog'da Abu Talha o'rnidan turib: "Ey Rasululloh, Alloh taolo sana bu oyat nozil qildi. Bayruha mollarim ichidagi men eng yaxshi ko'radigan va qimmati yuqori edi. Alloh taoloning dargohida asqatadigan quramsaq mol bo'lib qolsin deb uni sadiq qilaman. Ey Rasululloh, uni Alloh taolo sana ko'rsatgan yerga ishlatgin" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Pah, nima degan foydaliq mol bu? Nima degan foydaliq mol bu? Men sening so'zlaringni angladim. Men uni o'z yaqinlarimga bersang munosib ko'raman" dedi. Abu Talha shunda qilay deb uni xichaqi bolalarga va tog'asining bolalariga taqsim qilib berdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 321 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki,
Bir kishi payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, "Men Alloh taolodan savob talab qilish yuzasidan hijrat qilishga va jihad qilishga sana bayat qilaman" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Sening ota-onangdan birasi hayotmi?" dedi. U kishi, "Ha, ularning har ikkisi hayot" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Sen Alloh taolodan savob talab qilamsan" dedi. U kishi, "Ha" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Sen ota-onangning yoniga qaytqin, ularga yaxshilik qilgin" dedi. Yana bir rivoyatda bunday deyilgan: Bir kishi jihatga chiqishga izn so'rab keldi. Payg'ambar alayhissalom, "Sening ota-onang hayotmi?" dedi. U kishi, "Ha" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "U ikkisining xizmatini qilib, jihatning savobini olgin" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 322 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi. Payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Tuqqanlaridan ko'rgan yaxshilikka javoban yaxshilik qilgan odam sizlar rahim qilgan bo'lmaydi. Sizlar rahimni üzüb qo'yg'uchiga yaxshilik qilgan kishi haqiqiy sizlar rahim qilgan bo'ladi." Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: sizlar rahim qilishning savobli ish ekanligi. Boshqalar üzüb qo'ygan taqdirdami, sizlar rahimni davomli ziyorat qilishning fazli savobi. 323 hadis. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilib bunday deydi. Payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Sizlar rahim erishga esiq bo'lib, u meni kim ulasa, Alloh taolo uningga meni ulaydi. Meni kim üzüb qo'ysa, Alloh taolo meni uningga üzüb qo'ydi" deydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: sizlar rahim qilishga rag'batlantirib, uni üzüb qo'yishdan ogohlantirgan. 324 hadis. Müminlerning onasi Maymuna binti Haris radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Maymuna Rasulullohdan so'ramasdan didikini azod qilib etdi. Rasulullohning ayollariga taqsim qilgan kunlaridan Maymunaning navbati kelgan chog'da, "Ey Rasululloh, mening didikimni azod qilib etganimni uqmadingmi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Shunda qildingmi?" dedi. Maymuna, "Ha" dedi. Rasululloh, "Agar uni tog'alaringga berib etgan bo'lsang, sana texim katta savob bo'ladi" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, ayolining o'z shaxsiy mol-mulkini eridan so'ramay turib bir taraf qo'yishning durust ekanligi. Ikkinchi, qulini muhtoj, kambag'al tuqqaniga berib o'tishda ham sadiqa, ham sizlar rahimning savob bo'lganligi uchun u qul azod qilishdan afzal bo'lganligi. 325 hadis. Abu Bakr Siddiqning qizi Asma radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom zamonasida onam meni yo'qlab keldi. Bu chog'da u tek musulmon bo'lmagan edi. Men Rasulullohdan, "Onam mening qishimga mendan bir narsa talab tama qilib ketdi. Onamga sizlar rahim qilamdim" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom, "Ha, sizlar rahim qilgin" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: urush holatida bo'lmagan sharoitda mushrik ota-onaga sizlar rahim qilishning joiz ekanligi. 326 hadis. Zeynep Saqafi radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom, "Ey ayollar jamoasi, zinnat buyumlardan bo'lsa sadiq qilinglar" dedi. Men Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning qishiga berib, "Haqiqatan sen bo'lsang ojiz, qo'ling qisqa odam. Payg'ambar alayhissalom bizni sadiq qilishga buyurdi. Sen berib Payg'ambar alayhissalomdan so'rab boqqanki, sadiqini durust bo'lsa sana beray, bo'lmasa boshqasiga beray" dedim. Abdullah, "O'zing berib so'ragin" dedi. Men barsam Rasulullohning ishkida ansariylardanmi bir ayol bor ekan. Uning so'ramoqchi bo'lgan masalasi meninkiga o'xshash ekan. Payg'ambar alayhissalom surlik ko'rinadi. Bilal biz tarafga chiqib keldi. Biz uningga, "Sen Payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, eshik oldida ikki ayol turibdi. Ular sadiqlarning erlariga va uylaridagi ushoq bolalarga dardi durust bo'lish bo'lmasligini so'rayotdi" degan va bizning kimligimizni demagin dedik. Bilal Rasulullohning qishiga kelib, biz degan ishni so'radi. Payg'ambar alayhissalom, "Ular kim?" deb so'radi. Bilal, "Ansarilardan bo'lgan bir ayol va Zeynep" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Qaysi Zeynep?" dedi. Bilal, "Abdullahning ayoli Zeynep" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "U ikkisiga qo'sh savob beriladi. Biri tuqqanlarga sizlar rahim qilganning savobi, yana biri sadiq qilganning savobi" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, hech qanday nafiq qilish majburiyatini ustiga olmagan ayolning sadiqini, hatto farz zakatni bo'lsa-mu, eri va bolalarga sadiq qilishning joiz ekanligi. Ikkinchi, diniy masalalarni so'rash uchun ayol kishining sirtqa chiqishining durust ekanligi. Uchinchi, ilm talab qilish erga o'xshash ayolga farz ekanligi. To'rtinchi, diniy masalalarda mujmal bo'lib tushunilmay qolganini so'rash lozimligi. 327 hadis. Abu Sufyan Sahra ibn Harb radhiyallohu anhu Heraklining qissadagi uzun hadisda bunday bayon qiladi. Herakli uningdan, "Payg'ambaringlar sizlarni nimalarga buyurdi?" deb so'raganda, u, "Payg'ambarimiz bir Alloh taologa ibodat qilinglar, Alloh taologa hech narsani sherik keltirmanglar, ota-bobonglar cho'qinib kelayotgan narsalarni tashlanglar" deb buyurdi. Shuningdek, bizni namoz o'qishga, rostchil bo'lishga, iffetlik bo'lishga va sizlar rahim qilishga buyurdi deb javob bergan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan.
Hadisning muhim nuqtalari. 1. Payg'ambar alayhissalomning darsining xususiyatlari bayon qilingan. 2. E'tiqod masalasida qarilarcha agashmasdan tafakkur qilish, o'ylanish lozimligi. 328 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Sizlar pat arada qirat, ayni zamonlarda ishlatilgan pulning nomi bo'lib, bir qirat 1 dirhamning 12 dan 1 ga teng keladi. İşletilgan zeminni fəth qilsizlar. Yana bir rivoyatda sizlar pat yaqinda Misrni fəth qilsizlar. Bu Misr degan qirat ishlatilgan joydir. Sizlar Misr aholisiga yaxshilik qilinglar, chunki ularning sizlar bilan bog'lanishligi va tuqqandarchilik bordir deyilgan. Yana bir rivoyatda agar sizlar u zeminni fəth qilsanglar, aholisiga yaxshilik qilinglar. Haqiqatan sizlar bilan ularning bog'lanishligi va tuqqandarchilik bordir, yoki sizlar bilan bog'lanishligi va qurbachilik bordir deyilgan. Muslim rivoyat qilgan. Ülemalarning deyishicha, tuqqandarchilikning bo'lishi İsmoil alayhissalomning onasi Hajarning Misrlik bo'lganligidandir. Qudubajlikning bo'lishi Payg'ambar alayhissalomning o'g'li İbrahimning onasi Mariyaning Misrlik bo'lganligidandir. Hadisning muhim nuqtasi. Payg'ambar alayhissalomning Misr fath qilinishidan ilgari buningdan oldin Alloh xabar berganligidek mo'jiza bayon qilingan. 329 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, yaqin aqrabalaringni ogohlantirgin degan oyat nozil bo'lgan chog'da Payg'ambar alayhissalom Quraysh jamoasini chaqirib, ular to'plangandan keyin ularni hammasiga o'rtaq bo'lgan ishga chaqirib mundoq dedi: Ey Abdushams avlodlari, ey Ka'b ibn Lu'ayning avlodlari, o'zinglarni do'zaxdan qutuldiringlar. Ey Abdumanafning avlodlari, o'zinglarni do'zaxdan qutuldiringlar. Yaxshilar bog'chisi 135-bet, 26-bob zulmning haromligi va moddiy ma'naviy haqlarni o'z egalariga qaytarishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Zolimlarga yaqin do'st va shafaat qabul qilingan shafaatchi bo'lmaydi. Qur'oni Karim Sura G'ofir 18-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundoq deydi: Zolimlarga hech qanday madadkor bo'lmaydi. Qur'oni Karim Sura Haj 71-oyatning bir qismi. Hadislarga keladigan bo'lsak, Abu Zar radhiyallohu anhu rivoyat qilingan hadis, ya'ni 111 hadis yuqorida o'tdi. 203 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Zulm qilishdan saqlaninglar. Haqiqatan zulm qiyomat kuni qorong'u zulmatga aylandi. Bexillik qilishdan saqlaninglar. Haqiqatan bexillik sizlardan ilgirkilarning o'zaro bir-birining qonlarini to'kishga, harom narsalarni halol sanashga ilib berib, halok qilgan. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: zulm qilishdan, bexillik qilishdan saqlanib, adil, sehiy bo'lishga rag'batlantirish. 2. Zulmning cho'ng gunohlardan jumlasidan bo'lib, zulm qiluvchi qiyomat kunida qattiq azobga duchor qilinganligi. 3. Dunyoga o'zini urish, yerismanlik, pul molga bexillik qilish bo'lsa, insonni osiylikqa so'rab, gunoh patqiga patirdiganligi. 204 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Qiyomat kuni haqlar o'z egalariga qaytariladi. Hattoki munguzsiz qo'yg'imi munguzli qo'ydan qisos elib beriladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Alloh taolaning odilligi, qiyomat kunida bandalarning qisosini elib berdiganligi, buning zulm qiluvchining yaxshiliklarining savobini zulmga uchrag'uchining elib berish va zulmga uchrag'uchining gunohlarini zulm qiluvchiga yuklash bilan bo'ldiganligi. 2. Alloh taolaning odilligi mutlaq bo'lib, hatto hayvonlarning buning sirtida qolmaydiganligi. 3. Haqni o'ziga qaytarishga aldirash lozimligi. 205 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, biz Hajjatul Vidaning nimaligini bilmaydik. Payg'ambar alayhissalom hamdu sana aytdi. Ondan Dajjalni tilga olib, uning to'g'risida to'xtalib, Dajjaldan o'z ummatini ogohlantirmagan payg'ambar yo'qdir. Nuh alayhissalomdan keyingi payg'ambarlarmi uningdan ogohlantirgan. Agar u sizlarning ichinglardan chiqsa, uning ahvoli sizlarga maxfi bo'lmaydi. Haqiqatan sizlarning Parvardigoringlar alg'ay emas. Dajjalning 10 ko'zi alg'aydir. Uning ko'zi xuddi poltib chiqib qolgan uzumga o'xshaydi. Agah bo'linglar, bir-biringlarning joniga, meliga chiqilib qo'yishinglar, xuddi mushu shaharda, mushu oy, mushu kunning hurmatini saqlamaslik harom qilingan o'xshash haromdir.
Agah bulunlar ki yetkizdim mi? Dedi. Sahabeler şundak işte. Peygamber aleyhisselam ey Allah guah bulgan dep şıktım tekrarladı. Andın sizlerge vay. Dikkat kılınlar. Mendin keyin ba'zilarini kırılgan küfürlerden bulup kalmanlar dedi. Bukhari rivayet kılgan. Hadisning mühim noktaları. Birinci, yüz birdiğen fitne pasatdan kişilerini agahlandırış, fitne tergıçılarının sıfatlarını bilip bilen ulardan hazır eyleş gerekliki. İkinci, Deccal'ның meydana kelişi kıyametinin alametlerinden biri ekanligi, onun çoğun muşu ümmetinin işinden çıkarganlığı, Allah Taala'nın müminlerge Deccal'ның sıfatlarını bayan kılıp, ularga bildiriş bilen onun fitnesinden müminlerini saklaydıganlığı. Üçüncü, Müslümanlarning bir-birining jeniga, meliga chaqirishi harom ekanligi, uni qo'g'dash lozimligi. 4. Payg'ambar alayhissalomning o'z ummatiga nihoyat rahimdil ekanligi, ummatini kufrlikqa ilib boradigan fitna fasod va zulmning xatiridan ogohlantirganligi. 206 hadis. Oysha radhiyallohu anha rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki kişinin bir g'irish ziminni tortib olsa, u bir g'irish zimin 7 qat ziminning qa'rigicha yetkazilib, u odamning bo'yniga esib qo'yiladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kishilarga zulm qilishning qattiq azob va'da qilingan ish ekanligi, shunga oz bo'lgan taqdirdami kishining haqqini o'ziga qaytarish kerakligi. 207 hadis. Abu Musa radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Allah Taala şübihsizki zulüm qılğıçıga bir çaqqıça mühlet berdi. Vaqti kelgende bir tutuzda u hergiz qaçıp qutulmaydı. Andın Peygamber aleyhisselam Perverdigarın zalim yurtlar ahalisini halak qılsa, en şunda qalaq qılıdı. Allah Taala'nın azabı hakikaten tolumu qattiqdir. Kur'an-ı Kerim Sure Hud 102. ayet degan ayetni o'qidi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Allah Taala'nın zulüm qılğıçını hergiz boş qo'yib etmaydiganligi, lekin Allah Taala'nın jazolash qoldirib ketmaydiganligi, möhleti toshqanda zalimni qattiq jazolaydiganligi. Ikkinchi, aql o'shi joyida odamning kishilarga qilgan zulmi uchun Allah Taala'nın cho'qim hisob oldiganligi, hergiz qochib qutulolmaydiganligini bilib, tavba qilib kishining haqqini o'ziga qaytarishga aldirishi lozimligi. 208 hadis. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom meni Yamanga avartish vaqtida mundoq degan: Sen ahli kitob, Yahudiylar, Xristianlarning yoniga ketyapsan. Bargandan keyin ularni bir Allohdan boshqa ma'bud yo'q, Muhammad Allah Taala'nın elchisi deb kalim shahodat aytishga da'vat qilgan. Buni qabul qilsa, Allah Taala'nın ularga bir kechganida 5 vaqt namoz farz qilganligini aytgan. Buni qabul qilsa, boylarning mollaridan zakot elinib, kambag'allarga berilganligini aytgan. Buni qabul qilsa, zakotni ularning yaxshi mollaridan olmagan. Zulmga uchrag'uvchilarning bedduosidan saqlanganki, bundaq duo bilan Allah Taala'nın orasida perde ijab yo'q. Bundaq duo chapsan qabul bo'ladi degan ma'noda. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, kuffarlar bilan urush qilishdan ilgari ularni islom diniga da'vat qilish kerakligi. Ikkinchi, zakotning bir yurtdagi boylardan elib shu yerdagi kambag'allarga berilganligi, hergiz bu yurtdan elinib yana bir yerga taqtilmaydiganligi, faqat shu yurtda zakotga muhtoj kambag'allar bo'lmagan ahvolda boshqa yerga berilsa bo'lganligi. Uchinchi, zakat yiqisinin zakat uchun boylarning eng esil melini elib olish durust emasligi. Agar shunday qilsa, buning zulm hisoblanganligi. 4. Kishilarning zulm qilishdan aylash kerakligi. Zulmga uchrag'uvchining duosining cho'qim ijobat qilinganligi. 209 hadis. Abdurrahman ibn Sa'd Sa'di radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi. Peygamber aleyhisselam Azdi kabilesinden İbn Lutbiye isimli bir kişinin zakat yığışına koydu. O kişi zakat yığışından qaytib kelib, "Mana mavi yığılgan zakat bolsa sizlarningdir, bu bolsa manga hadiya qilinganidir" dedi. Peygamber aleyhisselam munbarga chiqib Allah Taolaga hamd sana aytgandan keyin demoqchimanki, men Allah Taala meni ega qilgan ishlardan biror ishqa sizlardan biroranglarni boshqarg'ich qilib qo'ysam, u kelib mavi sizlarningdir, bu bolsa men qilgan hadiyadir deydi. Eğer onunla hediye kılınğın rast bulduğun bolsa, qani u atasının yoki onasining uyida o'ltirib boqsinki, onun hediye kilemdi.
Allah Taala bilan qasamki, sizlardan biringlar haqsiz ravishda boshqalardan biror narsa olmasin. Agar oldigan bo'lsa, qiyomatda u narsalarni ko'targan holda Alloh taolaning dargohida hozir bo'ladi. Men sizlardan birarsilarning bu qarab turgan tuga yoki mo'ravotgan kala va yoki meravotgan qo'yni ko'tarib turgan holda Alloh taologa muloqot bo'lsanlarni ko'rmagayman dedi. Ondan ikki qo'lini ko'tarib turib uch qitim "Ey Alloh, yetkizdimmi?" dedi. Rasululloh qo'lini ko'targanda ikki qo'ltiqining oqligi ko'rinib turadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Zakat yo'qchining yig'ilgan zakatni odillik bilan zakat olishga tegishli kishilarga tarqatishi majburiyat ekanligi. 2. Zakat yo'qchilarning o'rni va mansibiga qarab berilgan sovg'ining para bo'lib, harom ekanligi. Uni qabul qilishning jamoatning mulkini naq yavish bo'lganligi, uni o'ziga sovg'at talab qilishi bo'lsa, zulm hisoblanganligi. 3. Zakat yo'qchilarning odatda sovg'a berishadigan yaqinlari yoki do'stlarining qilgan sovg'asini elish durust ekanligi. Ammo buning uchun sovg'a bergichning sovg'a olg'usining so'rab berishini o'tingan da'vo dasturi hojati bo'lmasligi shart ekanligi. 4. Vazifa mansabdan o'zining shaxsiy manfaati uchun foydalanishning durust emasligi. 5. Kishilarning melini naq elib olgan odamning qilmishini bu dunyoda hech kim bilmasimi, qiyomat kunida Alloh taolo uni xaloyiq oldida rasvo qilib jazolaydiganligi. 210 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Kimki o'zida birovning ma'naviy yoki moddiy haqqi qolgan bo'lsa, uni dinarim bo'lmaydigan, dirhamim bo'lmaydigan qiyomat kuniga qoldirmay, haq egisini mush dunyoda rozi qilib etsin. Agar oxiratga qoldirsa, zulm qilishning yaxshi amalidan haq egisining qanchalik haqqi bo'lsa, shunchalik elib beriladi. Zulm qilishning yaxshi amallari bo'lmasa, haq egisining gunohlaridan elib zulm qilishga yuklanadi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Kishiga zulm qilishdan saqlanish kerakligi. 2. Kishilarga zulm qilgan odamning ularning haqqini qaytarilishga oldirish kerakligi. 3. Kishilarga zulm qilishning bandaning yaxshi amallarini yo'q qilib, ajrini bekor qiladiganligi. 211 hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: So'zi va harakati orqali musulmonlarga ziyon zahmat yetkazilgan odam haqiqiy musulmon hisoblanadi. Alloh taolo ma'ni qilgan narsalarni tark etgan odam muhojirlar Muhammad alayhissalom Makkadan Madinaga ko'chishning oldikayinda Makkadan Madinaga ko'chib borgan musulmonlar qatorida sanaladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Kishilarga mayli moddiy yoki ma'naviy jihatdan bo'lsin, ziyon yetkazmaslik kamoliy iymon va islomning jumlasidan ekanligi. 2. Gunohlarni tark etib, Alloh taolo buyurgan amallarni qilish zarurligi. 3. Makka fath qilinishdan ilgari musulmonlarni bir yerga to'plash va ularni kuchaytirish yuzasidan Madinaga hijrat qilish zarur edi. Islom dini ustunlik ega bo'lib, Makka fath qilingandan keyin bu amaldan qoldirilgan. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism. 291 bab. Chashka namozining mustahabligi. Chashka namozining eng ozroqi 2 rakat, kamilroqi 8 rakat, o'rtaroqi 4 yoki 6 rakatdir. Uni muhafaza qilishga targ'ib qilish to'g'risida. 1610-1611 hadis. Oysha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duha, ya'ni chashka namozni o'qiganmi deb so'ralganda, u yo'q, o'qimagan, faqat ketgan joyidan safardan kelganda o'qigan dedi. 1612 hadis. Oysha radhiyallohu anhadan men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning duha, ya'ni chashka namozni o'qiganligini ko'rib boqmadim. Lekin men bu namozni o'qiyman, chunki Rasululloh ba'zi amalni qilishni yaxshi ko'rsimi, kishilarning uning amal qilib ketib, ondan u amalning ularga farz bo'lib qolishidan ansirab, u amalni tark etdi. Chashka namozimi shundoq amaldan edi. 1613 hadisdan 1616 hadisgacha. Oysha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duha, ya'ni chashka namozini 4 rakat o'qiydi va Alloh xohlagan namozni ziyoda qiladi, ya'ni 4 rakatdan ziyodami o'qiydi. 1617 hadis. Ummu Ani radhiyallohu anha mundoq deydi: Haqiqatan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkani fath ishg'ol qilgan kuni uyimga kirib, yuyinib 8 rakat namoz o'qidi. Men uningdimi yangiroq biror namoz o'qishni ko'rib boqmagan edim. Lekin ruku sajdalarni kamil qilgan edi. Aşı vaqt chashka vaqti edi. Buxoriy Muslim 1618-19 hadis. Ummu Ani radhiyallohu anha bundoq deydi: Men Makka fath qilingan yili Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qishig'iga borsam,
Rasululloh yuyunayotgan ekan. Qizi Fatima radhiyallohu anha kiyim bilan pardalab turibdi ekan. Men salom qilsam Rasululloh kim bu dedi. Men ummani desem Rasululloh marhaba xush kelibsiz dedi. O'slidan farq bo'lganda namozga turib kiyimiga yo'gangan holda 8 rakat namoz o'qidi. Ondan namozdan qaytganda ey Allohning elchisi, onamning bolasi ya'ni qarinishim Ali faloni aminlik bergan bir kishini o'ldirmoqchi bo'libdi. Men uning aminlik berdim. Ya'ni bir xotirda erimning yaqin tuqqanlaridan 2 kishiga aminlik berdim desem, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ey ummani, siz aminlik bergan kishiga biz ham aminlik berdik dedi. Shu vaqt zuha ya'ni chashka vaqti edi. Buxoriy, Muslim va Tirmizi. 1620-hadis. Ummani radhiyallohu anha bunday deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkani fathi ishg'ol qilgan kuni uyimga kirib, yuyinib, birli kiyim kiyinib, u kiyimning ikki tarafini almashtirib, kirishtirib 8 rakat namoz o'qidi. 1621-hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Tong atgan har kuni biringlarning har bir so'ngak bo'g'im maqsadlariga sadiqa qilish vojib bo'ladi. Har bir tasbih, takbir, hamd, tahlil, yaxshilikqa buyurish, yomonlikdan to'sish sadiqa, ihson qilganlik bo'ladi. Shuning hammasidan 2 rakat chashka namozi kifoya bo'ladi." Muslim, Nasai. 1622-23-24-hadislar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bunday deydi: "Menga yaqin do'stim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday 3 ishni vasiyat qildi. Birinchi, her aydan 3 kun ro'za tutish. Ikkinchi, 2 rakat chashka namozi o'qish. Uchinchi, uxlashimdan burun vitr namozini o'qishimga vasiyat qildi." Buxoriy, Muslim. 1625-hadis. Abu Dardai radhiyallohu anhu bunday deydi: "Menga yaqin do'stim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday 3 ishni tark etmay qilishimga vasiyat qildi. Birinchi, her aydan 3 kun ro'za tutish. Ikkinchi, chashka namozini o'qish. Uchinchi, uxlashimdan burun vitr namozini o'qishimga vasiyat qildi." Buxoriy, Muslim. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'du. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ez qardaşlar, anlayatqaninglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jami'il Usul ve Majmu'uz Zawaid nomli kitobining 7-tomi. Biz bugun o'qiydiganimiz adab, axloq va qoida usullar bo'limidan salomlashish, qo'l elishish, qo'lni so'yish va kirganlarga o'rnidan turish qatorliq adab qoidalarga aloqador sahih hadislar. Tirmizining Hasan va sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Biror so'ringa kirsanglar, salom beringlar. O'ltirishni xohlasanglar, o'ltiringlar. O'rninglardan turib qaytmoqchi bo'lganda yana qayt salom berib qaytinglar. Chunki qaytganda berilgan salom savob jihatdan, kelganda berilgan salomdan qilishmaydi." Tirmizining sahih rivoyatida Kalada ibn Ambal mundaq deydi: "Safvan ibn Umayya mendan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga süt, o'g'iz suti va tarxamak evetdi. Payg'ambar alayhissalom jilg'ining ustun tarafida edi. Men yetib berib, salom qilmay, ijozatni so'ramayla yeniga kirgan edim. Payg'ambar alayhissalom menga qaytib chiqib, "Assalomu alaykum, kirsam bo'lamdi?" deb qaytib kirgan dedi. Bu Safvan musulmon bo'lgandan keyingi chaq edi. Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilinadi: "Biringlar qarindishiga uchrasa, uning salom qilsin. Ularning o'ttirini biror daraxt yoki tom va yoki tosh ayirib o'tgandan keyin qayt uchrashgan bo'lsa, uningga yana salom qilsin." Tirmizining Hasan rivoyatida Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga so'zning bashi salomdir degan. Imom Buxoriyning rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu kichik bolalarning yonidan o'tib ketib, ularga salom qildi va Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday qiladi dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida
Yezidning qizi Asma radhiyallohu anhumadan mundaq rivoyat qilinadi. Biz ayollar bilan birga o'tirganimizda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'tib ketib bizga salom qildi. İmam Malikning rivoyatida Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuning o'g'li Tufayildan mundaq rivoyat qilinadi. Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhumaning qishiq baratdim. İkkimiz birga bozorga chiqatdik. Ibn Ömer bozordagi mayli ushshaq-tushshak narsalarni sotadigan kishi bo'lsin yoki divan soil bo'lsin, ish qilib qandaqli bir kishining qishida o'ssila, uning salom qiladi. Bir kuni uning qishiga borsam, yana birga bozorga berishni aytdi. Men sen ya so'zset qilmasang, ya mal bahasini so'rmasang, baha talashmasang, yoki bozorda so'rin tuzib o'ltirganlarga daxil bo'lmasang, bozorga chiqib nima qilasan? Bekardan bekarga bozorga berib yurmay, uyda o'ltirib paranglashmaydimi degan edim. U, qo'rqo'saq, biz bozorga oldimizga ushirgan odamga salom qilish uchun boramiz, dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida Hasan ibn Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: yo'lda ketayotgan bir to'p kishidan faqat birila yo'l bo'yida o'ltirganlarga salom qilsa, o'ltirganlardanmi faqat birila kishi ularga salom qaytarsa, hammaylanga kifoya qiladi. İmanning hisoslari babida Imom Buxoriy tonilgan hamma kishiga salom berish imonning hisoslari qatoridandir degan hadisni rivoyat qilgan. Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Umama radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: kishilardan Alloh taolaning rahmatiga eng yaqin bo'lgani kishilarga burun salom qilganidir. Imom Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: uloqliq ketayotgan kishi piyoda kishiga, piyoda minayotgan kishi o'ltirgan kishiga, oz sonliq ko'p sonliqqa salom beradi. Tirmizining sahih rivoyatida kichiklar cho'nglarga salom qiladi deb kelgan. Tirmizining sahih rivoyatida Fazala ibn Ubayd radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: otliq kishi piyoda kishiga, piyoda ketayotgan kishi turgan kishiga, oz sonliq ko'p sonliqqa salom qiladi. Imom Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Alloh taolo Odam alayhissalomning bo'yni 60 gaz uzunlikda yaratdi. Ondan onunga berib, shu farishtalarga salom bergan va ularning salomiga nima deb javob berishga quloq solgan. Bu sen va sening avlodlaring qo'llanadigan salomdir, dedi. Odam alayhissalom farishtalarga assalomu alaykum deb salom bergan edi. Farishtalar Odam alayhissalomga assalomu alayka va rahmatullohi deb o'shqi bilan javob qaytardi. Jannatga kiradigan kishilarning hammasi jannatga Odam alayhissalomning shaklida bo'lib kiradi. Odam alayhissalomning vaqtidan tortib ta hozirga qadar odamlar husn chiroy va qaddi-qomat jihatdan chekinib kelyotdi. Imom Malikning rivoyatida Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Yamanlik bir kishi uning qishig'iga kirib, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deb yana bir narsani qetib salom qildi. Ibn Abbas bu chog'larda Ibn Abbasning ko'zi ama bo'lib qolgan edi. Atrofdagilardan bu kim bo'ladi deb so'radi. Atrofdagilar bu aloqa sendan dars olishga keladigan Yamanlik kishi deb uni tunishtirgan edi. Ibn Abbas uningga salom degan va barakatuh bilan tugaydi. Undan ortiq qilib olma, dedi. Imom Malikning rivoyatida Yahya ibn Saiddan mundaq rivoyat qilinadi. Bir kishi Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuga assalomu alayka va rahmatullohi va barakatuhu val g'adiyat va roihat atiyallik va kashlik barakat va rahmat deb salom qilgan edi. Ibn Umar radhiyallohu anhuma uningga sana shuningdan ming bo'lsin, dedi. Ibn Umar u odamning salom qilish usulini shar'iy salomdan ortiq qilib olganlik uchun yomon ko'rgandek qiladi. Abu Davudning sahih rivoyatida
İmran ibn Hüseyin radıyallahu anhudan mundaq rivayet kılındı. Bir kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Assalamu aleykum deb salam qılıbıdı. Peygamber aleyhisselam onun salam qaytırdı. O kişi kilip olturdu. Peygamber aleyhisselam on savab dedi. Andın yeni bir kişi kilip Assalamu aleykum ve rahmetullah deb salam qılıbıdı. Peygamber aleyhisselam onunğumu salam qaytırdı. O kişi mi kilip olturgan idi. Peygamber aleyhisselam 20 savab dedi. Andın yeni bir kişi kilip Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh deb salam qılıbıdı. Peygamber aleyhisselam onunğumu salam qaytırdı. O kişi mi kilip olturgandan keyin Peygamber aleyhisselam 30 savab dedi. Abu Davud'un Hasan rivayetinde Galip'ten mundaq rivayet kılındı. Biz Hasan Basri'nin dervas aldıda oturattık. Bir kişi gelip mundaq dedi. Dadam bana babamның mundaq degelikini sözlep bergen idi. Dadam meni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e evetti ve Resulullah'a menden salam aytqın dedi. Men Peygamber aleyhisselamның huzuruga berip, dadam sana salam aytdi desem, Peygamber aleyhisselam Aleykesselam ve ala abik sana ve dadangım salam bolsun dedi. Abu Davud'un sahih rivayetinde Abu Cürey Cabir ibn Sulaym raziyallahu anhu'nun mundaq degenligi rivayet kılındı. Medine'ye bargan edim, o yerde mundaq bir kişini gördüm ki, hemme adam onun ra'yi boyunca iş kılattı. Nemi dese şunu kılattı. Men, bu kim deb sorsam, o Allah'ın Resulü buludu deyişti. Bunu anlap Peygamber aleyhisselam'a, ey Resulullah, aleykesselam deb salam kıldım. Peygamber aleyhisselam, aleykesselam demegin, çünkü bu ölüklerinin salimi. Şuna, esselamu aleyke degin dedi. Men, sen Allah'ın Resulü bulamsan deb sorgan edim. Peygamber aleyhisselam şundak men Allah'ın Resulü bulamen ki o Allah sana kesel tekkende dua kılsan seni keselden halas kılıdı. Kurgakçılıkka duçar bulganda dua kılsan sıraatını östürüp beridi. Çöl bayavallarda tügağını yuttürüp koyganda dua kılsan tügağını aldığını keltirip beridi. Men mana muşundak kudretlik Allah'ın Resulü men dedi. Men ey Resulullah bana nasihat kılgın dedim. Peygamber aleyhisselam hiç kimni tıllamıgın. Yani men şunundan keyin meyli ör yoki kol hatta tüge yoki koynumu tillap bakmadım. Kichikkina yaxshilikni tuvan chaqlama. Qarindishing bilan ochiq chiroy so'zlashgin. Bu mu yaxshi ishdan hisoblanadi. İştiningning uzunligi qochqingning yarimoqchi bo'lsin. Buni qisqa ko'rsang, o ishqingicha bo'lsin. Hergizmi yerga so'rilib qolgandek uzun bo'lmasin. Chunki bu takabburlik bo'lib, Alloh takabburlikni yaxshi ko'rmaydi. Bir odam aybini tilga olib, tillasimi, sen uning aybini tilga olib, tillamag'in. Chunki uning til haqoratining vaboli o'ziga bo'ladi. İmam Malik'nin rivayetinde Enes ibn Malik raziyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılındı. Bir kişi Ömer ibn Hattab raziyallahu anhu'ga salam kılgan idi. Ömer onunğa salam qaytırgandan keyin "Qandaq ahvalın?" deb so'radi. O kişi "Allah şükür" dedi. Ömer "Senin mushundaq deyishingni anglaydigan edim" dedi. İmam Buxariyning rivayetinde Enes raziyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birer söz kılsa, düşünüşlük bolsun üçün sözünü 3 qatim tekrarlaydı. Kişilerinin qışığı kelip salam bersimi, hem şundaq kılattı. Tirmizi'nin Hasan rivayetinde Enes ibn Malik raziyallahu anhu rivayet kılıdı ki, bir kişi, "Ey Resulullah, qarindishimiz yoki do'stimiz bilan uchrashganimizda uningga egilsak bo'lamdi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom "Yo'q" dedi. U kishi "Undaqda quchoqlab so'yisi bo'lamdi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom yana "Yo'q" dedi. U kishi "Undaqda qo'l olishib ko'rsa bo'lamdi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom "A bo'ladi" dedi. Tirmizining Hasan rivoyatida
Amr ibn Şuayb dadisi orqali buvisi Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bizdan boshqalarga o'xshab olganlar bizdan emas. Yahudi nasaralarga o'xshab olmanglar. Yahudilarning salom berishi barmoqda ishorat qilish bilan, xristianlarning salomi alqanda ishorat qilish bilan bo'ladi. İmam Buxariyning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Yahudilar sizlarga assalomu alaykum, sizlarga o'lim bo'lsin deb salom qiladi. Shunday qilganda ularga va alayka, salom bo'lsin denglar. İmam Buxariyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Bir top Yahudi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga kelib, assalomu alaykum, sizlarga o'lim tilayman dedi. Men uni tushunib, sizlarga o'lim bilan la'nat bo'lsin dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Aisha, o'zingni besib olgin. Alloh taolo har qanday ish sipoyi bo'lishni yoqtiradi" dedi. Men: "Ey Rasululloh, ularning nima deganligini anglamadingmi?" desam, Payg'ambar alayhissalom: "Angladim. Shunga sizlarga shuni tilayman dedim-ku" dedi. Muslimdagi yana bir rivoyatda alaykum degan va harfini demagan deb kelgan. Muslimdagi yana bir rivoyatda sizlarga o'lim va taptani bo'lsin deb kelgan. İmam Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu yuqorqidek rivoyat qilgan bo'lib, uning rivoyatida mundaq kelgan: Aisha radhiyallohu anha g'azablanib, ularning nima deganligini anglamadingmi degan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Angladim. Anglag'achqa ularga javob qaytardim. Biz ularni qarg'isak ijobat bo'ladi, ammo ular bizni qarg'isa ijobat bo'lmaydi" dedi. İmam Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Yahudi nasaralarga oldin salom qilmanglar. Ulardan birersini yo'l uchirtib qolsanglar, uni yo'lning chetiga qistab mininglar. İmam Buxariyning rivoyatida Urva ibn Zubayrdan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Badr voqeasidan ilgari Fadakda ishlangan adyal bilan jabdulgan bir eshakka minib, keyniga Usamani mingashtirib, Bani Arz ibn Hazrat jamoatidagi Said ibn Ubadani yo'qlashga mangdi. Yo'lda ketib o'tib, Abdullah ibn Ubay ibn Salul qatorliqlar o'ltirgan bir so'rinda o'tib qoldi. Bu Abdullah ibn Ubay musulmon bo'lishdan ilgirki chog' edi. U so'rinda musulmonlar, butga ibodat qiladigan mushriklar va yahudilardan iborat turli kishilar bor bo'lib, Abdullah ibn Ravahamu shu yerda edi. Eshakning tuyqidan chiqqan chang to'zan ularning usti beshiga to'zib ketgan edi. Abdullah ibn Ubay chapini bilan burnini etib, "Bizga to'p to'zitmanglar" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eshikni to'xtatib ularga salom qildi. Ondan ulg'udan tushib, ularni Allohga da'vat qilib, Qur'on o'qib berdi. Abdullah ibn Ubay ibn Salul: "Ey odam, agar aytganlaring rost bo'lsa, sening so'zingdan chiroyli so'z yo'q. Bunday so'zlaringni so'rovlarimizga akilib bizga azor berkizmay, uyingda o'ltirib oldinga kelganlarga hikoya qilib bergan" dedi. Abdullah ibn Ravaha: "Yo'q ey Rasululloh, so'rovlarimizga kelib bizni hidoyat da'vat qilgan. Biz buni yoqtiramiz" dedi. Shuning bilan musulmonlar, mushriklar va yahudiylar o'zaro tillashib ketdi. Hatto urushib ketgil tas qoldi. Payg'ambar alayhissalom ularni ming tasbihga uçurdi. Ondan ulg'ug'i minib Said ibn Ubadaning yoniga kirdi-da uningga: "Ey Said, Abu Hubab, Abdullah ibn Ubayning aytganlarini anglamadingmi? O mundaq dedi. Said ibn Ubada: "Ey Rasululloh, uni afv qilgin. Sana kitob tushirgan zotning nomi bilan qasamki, Alloh sana tushirgan haqni hukmron qildi. Bu shahar xalqi Abdullah ibn Ubayga toj qo'ydirib, uni o'zlarining podshohi qilmoqchi bo'lib turibdi. Alloh taolo sana ato qilgan haq bilan uning podshoh bo'lishini to'sib qo'ydi. Shu ish sababidan Abu Hubab undaq qiliqlarni qilib yurdi" dedi. Buni anglagan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni kechirib etdi. Payg'ambar alayhissalom va sahobalar urush qilishga ijozat qilinishdan ilgari Allah ularni buyurgan bo'yicha mushriklar bilan ahli kitoblarni afv qilib o'tib, qilgan azrlariga sabr qilatdi. Alloh azza va jalla: "Sizlardan ilgari kitob berilganlar, ya'ni yahudiylar va nasaralardan, mushriklardan cho'qim nurg'un yomon so'z anglaysizlar. Agar
yuqorqi ahvollar yuz berganda sabr qilsanglar, so'zinglar va harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, undaqda bu haqiqatan iroda bilan qilinishidagi ishlardandir. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dininglarning haqligi oshkora bo'lgandan keyin hasad qilish yuzidan sizlarni iymoninglardan qaytarib kafir qilishni orzu qiladi. Allohning amri kelganga qadar, ya'ni Alloh sizlarga ular bilan urush qilishga ruxsat qilguncha ularni afv qilinglar va kechiringlar. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir degan oyatlarni nozil qildi. Taki Alloh mushriklar bilan urush qilishga ijozat qilgan qadar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh buyurgan bo'yicha ularni kechirib o'tdi. Payg'ambar alayhissalom Badrda g'azot qilib, kuffarlarning katta boshlarini o'ltirgandan keyin Ibn Ubay, Ibn Salul va uning bilan birga bo'lgan mushrik va butparastlar Muhammad sallallohu alayhi vasallamning hukmidan bo'lganligi oydinlashdi, deyishdi va musulmon bo'lib, payg'ambar alayhissalomga bay'at qildi. Abu Davudning sahih rivoyatida Muhajir ibn Qunfuz radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qishig'i barsam, u kichik taraf qilayotgan ekan. Salom bergan edim, tahorat edib bo'lgandan keyin salomimni qaytardi. Ondan o'zri aytib, "Men tahoratsiz holda Allohni zikr qilishni yoqtirmadim", dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Yaman ahli kelganda mundaq degan: "Sizlarga Yaman ahli keldi. Ular qo'l elishib ko'rishni eng dastlab paydo qilgan kishilardir." Abu Davudning sahih rivoyatida Bara radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Ikki musulmon uchrashgan vaqtda qo'l elishib ko'rishsa, bir-biridan ayrilib ketkicha ularga mag'firat qilinadi." Imom Malikning rivoyatida Ato ibn Abu Muslim Abdullah Xurasoniydan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Qo'l elishib ko'rishinglar, adovat ketadi. Bir-biringlarga sovg'at beringlar. Shunday qilsanglar, bir-biringlarni yaxshi ko'rishsizlar. Aranglardagi adovat yo'qoladi." Tirmizining sahih rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi. Sahabalarning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan suyumli kishisi yo'q edi. Lekin ular payg'ambar alayhissalomning yomon ko'rdiganligini bilgachga, uni ko'rganda o'rinlaridan turmaydi. Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Mijlazdan mundaq rivoyat qilinadi. Muaviya radhiyallohu anhu Abdullah ibn Zubayr bilan Ibn Amir radhiyallohu anhularning oldiga chiqqanda Ibn Amir o'rnidan turdi, lekin Zubayr o'rnidan turmay o'tiraverdi. Muaviya Ibn Amirga "O'ltir, chunki men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kimki kishilarning o'rnidan turib hurmat qilishni arzulasa, do'zaxdan o'rin olsin deganligini anglaganman", dedi. Shuning bilan salomlashish, qo'l elishish, qo'lni so'yish va kirganlarga o'rnidan turish qatorliq adab qoidalariga aloqador sahih hadislarni o'qigan bo'ldik. Alloh hammalarga foydali ilm ato qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribining Jam'ul Fawaid min Jami'il Usul va Majma'uz Zawaid nomli kitobining 7-tomi. Biz adab, axloq va qoida usullar bilimini o'qiyotgan
Bugün okuyduğumuz kirişke icazet soraş. Abu Davud'un sahih rivayetinde Rabi'i radıyallahu anhu'dan mundak rivayet kılındı. Beni Amir kabilesinden bir kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kirişke icazet sorap, kirsem bulamdı diyen idi. Peygamber aleyhisselam hizmetçisiga sen çıkıp mavi adamga icazet soraş qaysını ögütüp koygan. O, Assalamu aleykum, kirsem bulamdı desin, dedi. Hizmetçi çıkıp ögütüp koygandan keyin o kişi Assalamu aleykum, kirsem bulamdı degan idi. Peygamber aleyhisselam onun kirişik icazet kıldı. O, şunduluk kirdi. İmam Bukhari'nin rivayetinde Ebu Said Hudri radıyallahu anhu'dan mundak rivayet kılındı. Men Ensariler bilen bir sorunda olturattım. Ebu Musa alaqızada bolğan için sorunga kelip Ömer'nin yanına kiriş üçün 3 qatim icazet sorgan bolsam mı, man icazet verilmeyen idi. Qaytıp kettim. Keyin Ömer, sen bizning yanımızga nimeş kirmeysen dep soradı. Men senin yanına kirişke 3 qatim icazet sorgan edim, man icazet verilmedi. Şoňa qaytıp kettim. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 3 qatim icazet soranlar 3. qatimdimi icazet verilmese qaytıp ketinglar degan idi, dedim. Ömer, Allah'ın namı bilen qasamki sen Peygamber aleyhisselamdan anlagan bu sözge ispat keltirmesen bolmaydı dep turup aldı. Aranlarda Peygamber aleyhisselamdan bu hadisni anlagan biri barmı dep soradı. Ubey ibn Ka'b, Allah'ın namı bilen qasamki bu sorunliklarning yeşi en kichkimi berip bu söz ispat bulalaydı. Ebu Said, ornundan turgan dedi. Men yaşta sorundakilarning en kichki edim. Şoňa Abu Musa bilen bille berip Peygamber aleyhisselamning şundaq deganligini Ömerge sözlep berdim. İmam Müslimning rivayetinde Ubeyd ibn Umayr'dan mundaq rivayet kılındı. Abu Musa radıyallahu anhu Ömer ibn Hattabning yanına kiriş üçün 3 qatim icazet soradı. Lekin Hazreti Ömer bir iş bilen meşgul bolgaçqa Abu Musa'ga icazet verilmedi. Şoňa Abu Musa qaytıp ketdi. Ömer işini tügütüp Abdullah ibn Qays yani Abu Musa'nın avazını alğanda kılgan edim, onun ruhsat beringlar dedi. Qarawullar Abu Musa'nı tepip Hazret Ömer'nin qaşık elip girdi. Onun saklamay ketip qalganlygyn uqqan Ömer radıyallahu anhu "Nemiş qaytıp ketdin?" dep sorgan idi. Abu Musa Peygamber aleyhisselam bizni icazet verilmegende qaytıp ketişki buyurgan idi dedi. Ömer "Muşu sözüňe ispat keltir, bolmasa undaq kılyman, mundaq kılyman" dedi. Abu Musa Ensarilerinin sorulduğu berip sürüştü kılgan idi. Ular bununla yaşta en kiçikimizin guvatlık bereleydi dedi. Şunun bilen Abu Said ornundan turup Abu Musa bilen bille Ömer radıyallahu anhu'nun aldığı bardı ve biz şunda kılışık buyurulattık dedi. Bunu anlayan Ömer men bazarda elim sitim kılıman dep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bu sözünden mehrum kaptıman dedi. İmam Müslim'deki yana bir rivayette mundaq kelgen. Abu Musa radıyallahu anhu Ömer'nin işkiga berip icazet sorgan idi. Ömer bu birincisi dedi. İkinci qatim icazet sorgan idi. Ömer bu ikincisi dedi. Üçüncü qatim icazet sorgan idi. Ömer bu üçüncüsü dedi. Ondan keyin Abu Musa qaytıp menedi. Ömer radıyallahu anhu onun arkasından berip bu ne? Yani 3 qatimda icazet verilmese qaytıp ketişini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de ügünüp algan bolsan koyup beraman. Eğer undaq bolmasa seni başkalarga ibaret kılyman dedi. Şunun bilen Abu Musa bizning qışımızga kelip sizler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir yerge kiriş üçün 3 qatim icazet soranlar deganligini bilmemsizler dep sorudy hem meylen külüp ketdi. Men sorundakilerge musulman qırınışыңlar korkup aldığınlarga kelse sizler külüp atsızlar-go. Ey Abu Musa, yür, men bu jazaga şerik bolay deginimçe onun bilen bille bardım. Abu Musa Ömerge mana bu Abu Said uman guvah boludu dedi. İmam Müslim'nin Sahih Müslim'deki yana bir rivayetinde mundaq kelgen. Abu Musa radıyallahu anhu Assalamu aleykum, men Abdullah ibn Qays boluman dedi. Onun icazet berilmegenden keyin o qayta Assalamu aleykum, men Abu Musa boluman dedi. Yani icazet berilmegen idi. O Assalamu aleykum, men Eş'ari boluman dedi. Yani icazet verilmegen dedi, qaytıp ketdi. Ömer onu çağırıp kelinglar dedi. Abu Musa kelgenden keyin "Ey Abu Musa, nima üçün qaytıp ketdin? Biz ciddi bir iş bilen aldıraş edik" dedi. Abu Musa
Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir yerge kirish uchun 3 qatimgacha ijozat so'ranglar. İcazet berilsa kiringlar, bo'lmasa qaytib ketinglar deganligini anglaganman dedi. Ömer, "Ey Abu Musa, nima da'vatsan? Bu so'zing guvohchi keltir, bo'lmasa seni undaq qilaman, mundaq qilaman" dedi. Abu Musa qaytib ketdi. Ömer, "U isbot topalasa, kechda munbarning qishib turganligini ko'rsalar. Topolmasa u yerda turmaydi" dedi. Kech kirganda Abu Musa munbarning yanida turadi. Ömer, "Ey Abu Musa, bir narsa demoqchimisan, guvoh topa oldingmi?" deb so'radi. U Ubey ibn Kaf guvohlik bermoqchi dedi. Ömer, "U guvohlik qabul qilingan durust kishi. Ey Abu Tufayl, Ubey demoqchi. Bu nima deydi?" dedi Ubey. U o'zining payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan shundoq anglaganligini aytibdi. Ey Ibn Xattob, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobidan undoq qiynamagan dedi. Ömer, "Subhanalloh, men faqat bu so'zni aniqlab bakmoqchi bo'lgan edim" dedi. Abu Davudning sanadi sahih rivoyatida undaq kelgan. Ömer Abu Musaga, "Men seni yolg'onchi demoqchi emas, lekin bu so'zni aniqlamaydigan bo'lsak, boshqalarning payg'ambar sallallohu alayhi vasallam degan so'zlarni degan so'zlarga aralashtiruvchidan ansirayman" dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida Avf ibn Malik Ashja'i radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Tabuk qasdida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga bordim. U ko'ndin tikilgan bir chidir ekan. Men salom bergan edim, u salomimni ilik elib kirgan dedi. Chidir kichik edi. Shunga men, "Ey Rasululloh, butun badanim bilan kiraymi?" deb so'ragan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shundoq butun kirgan dedi. Men kirdim. Osman ibn Abu Atikadan mundaq rivoyat qilinadi. Chidir bek kichik bo'lganlik uchun Avf ibn Malik butun kiramdiman deb so'ragan. Abu Davudning sahih rivoyatida Abdullah ibn Busr radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam birining ishkiga kelib ijozat so'ramoqchi bo'lganida yuzini ishik taraf qilmay o'ng yoki so'l tarafda turib, "Assalomu alaykum, assalomu alaykum" deydi. Chunki u chaqlarda ishiklarning chimildiqi yo'q edi. Abu Davudning sahih rivoyatida Uzayl radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Bir odam Osmanning rivoyatida Said ismli biri kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ishik oldida turgan edi. Osmanning rivoyatida ishikki yuzini qilib deb kelgan. Payg'ambar alayhissalom uningga, "Ya ma'u tarafda yoki a'u tarafda turg'in, ijozat so'rashdan maqsad uy ichiga ruxsatsiz qaramaslik uchun" dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Biraylan tamoq chaqirilganda, chaqirishga avatilgan odam bilan birga kelsa, ijozatsiz kirsa bo'laveradi." Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Bir kishini taklif qilib odam avatganligi uning ruxsatsiz kirishiga ijozat berganligidir." İmam Müslimning rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga chimildiqning ichilishi yoki mening pichirlagan ovozim sana berilgan ijozatdir. Bu chaqda men seni to'simsamla kirsang bo'laveradi. İmam Buxoriyning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Men dadamning gardindagi qarz to'g'riliq payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib ishni qaqdim. Payg'ambar alayhissalom kim bo'lasan deb so'ragan edi. Men dedim. Payg'ambar alayhissalom bu so'zimni xafa bo'lgandek, men dedi. İmam Buxoriyning rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Bir odam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hujurlaridan biriga o'g'irlik chiqargan edi. Payg'ambar alayhissalom tuyib qilib qo'liga yo o'qini oldida o'rnidan turdi. Payg'ambar alayhissalomning tuydirmay berib, o'qni uning sanjmoqchi bo'lgan shu holda ilmi ko'z oldida turibdi. Nasaining sanadi sahih rivoyatida
Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Bir Arabiy payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ishkining oldiga kelib, ishkining o'sqidan marashqa boshlagan edi. Payg'ambar alayhissalom uni tuyib qilib, qo'liga temir yoki tayoq parchasi oldida uning ko'zini qo'yib etmoqchi bo'lib, ishik taraf astag'ini yaqinlashdi. Arabiy payg'ambar alayhissalomning kelayotganligini ko'rib, orqaga dojib oldi. Payg'ambar alayhissalom chiqib uningga: "Agar bu yerda turib mara vergan bo'lsang, ko'zingni qo'yib etgan bo'lardim" dedi. İmam Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundak degen: kimki başkalarının öyüge oğurluqçı mağarısa onun közünü koyuvitiş öy igillerine alal buludu. Ebu Davud'un sahih rivayetinde Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundak degen: kimki başkalarının öyüge oğurluqçı mağarab öy igilleri tarafından gözü koyutilgan bolsa, onunğa tölen tölenmeydi. Şunun bilen kelishga ijozat so'rashga aloqador sahih hadislarni o'qib bo'ldik. Alloh hammalarga foydali ilm ato qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'du. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuh. Aziz qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jami'il Usul ve Majmu'uz Zawaid nomli kitobining 7-tomi. Bugun o'qiydiganimiz tush ko'rish, asnash, so'rinning adab qoidalari, uxlash va o'ltirish odatlariga aloqador sahih hadislar. İmam Buxoriyning rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. İki kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin yanında tush ko'rgan edi. Peygamber aleyhisselam biriga teşmit, yerhamukallah aytib, yana biriga aytmadi. Bunun sebebi so'ralgan edi. Bu Allah emdi etdi, lekin o emdi etmedi dedi. İmam Malik'nin rivayetinde Abdullah dadisi Abu Bakr radhiyallohu anhu'nun mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kim bir qatim tush ko'rsa teşmit aytsin, yana bir qatim tush ko'rsa yana teşmit aytsin, yana bir qatim tush ko'rsa yana teşmit aytsin. 4-chi qatim tush ko'rsa sen zukamdab qapsan deysan. Abdullah yana mundaq deydi: dadamning sen zukamdab qapsan degan bu so'zni 3-chi yoki 4-chi qatimda deganligi esimdan chiqib qapti. İmam Müslim'nin rivayetinde İyaz dadisi Salama ibn Akva radhiyallohu anhu'dan rivayet kılıdı ki o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin qaşidagi bir kishi bir qatim tush ko'rganda Peygamber aleyhisselam'ның yerhamukallah deganligini, yana bir qatim tush ko'rganda bu odam zukam bo'lib qapti deganligini anglagan. İmam Buxoriyning rivayetida Abu Hureyre radhiyallohu anhu'dan rivayet qilinadi ki Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Allah tush ko'rukni yoqtiradi, asnakni yomon ko'radi. Bir kishi tush ko'rib alhamdulillah, barliq hamdu sana Allohga xosdir desa, buni anglagan har bir musulmonning yarhamukallah, Allah sana rahmat qilsin deyishi vojib bo'ladi. Asnak shaytondan bo'lib, namozda kelgan asnakni mumkin qadar to'sish kerak. Kishi namozda deb esnese şeytan onun esnikiga qarab kuludi. Tirmizining Hasan ve sahih rivayetida Abu Hureyre radhiyallohu anhu'dan rivayet qilinadi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Şükürük Allah'tan, esnek şeytandandır. Kimki esnep qalsa qo'lini og'ziga qo'yib olsin. Agar o deb esnese şeytan onunga qarab teliqib kulib ketadi. Allah şükürükni yoqtiradi, esnekni yomon ko'radi. Kimki esnep qalsa qo'lini og'ziga qo'yib olsin. Agar o deb esnese şeytan onunga qarab teliqib kulib ketadi." Ebu Davud'ның sahih rivayetida Ebu Said Hudri radhiyallohu anhu'dan rivayet qilinadi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Kimki esnep qalsa og'zini qo'li bilan etib olsin. Bo'lmasa eg'iziga şeytan kirib oladi." Tirmizining Hasan ve sahih rivayetida
Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tushkirib qolganida yuzini qo'li yoki kiyim bilan to'sib oladi va ovozini past chiqaradi. Tirmiziyning sahih rivoyatida Abu Musa radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Yahudiylar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurida qasdan tushkirishib, Rasulullohning o'zlariga "Yarhamukalloh, Alloh sizlarga rahmat qilsin" deyishini arzu qilishadi. Lekin payg'ambar alayhissalom ularga "Alloh sizlarni hidoyat qilsin, dilinglarni o'ngishsin" deydi. Yahdikumullohu va yuslih balakum. Abu Davudning Hasan rivoyatida Qayla binti Mahrama radhiyallohu anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ikki tizini quchoqlab o'ltirganligini ko'rgan va payg'ambar alayhissalomning undaq kichik fe'illik bilan o'ltirganini ko'rib turib, payg'ambar alayhissalomning hayvatidan meni surbesib lag'laq titrab ketgan edim degan. Abu Davudning sahih rivoyatida Sharid ibn Suvayd radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Men sol qo'limga tayanib yenimcha o'ltiratdim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yenimdan o'tib ketib, g'azabga yo'liqqanlardek o'ltiribsan-go" dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'ltirsa, tizini qo'li bilan quchoqlab o'ltiratdi. Abu Davudning sahih rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "So'rindagi yaxshi suhbatdosh xuddi mushga ambar sotquchi o'xshaydi." Bu hadis Qur'onning fazilatlari degan bo'limda tafsili bayon qilingan edi. Imom Buxoriyning rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'chalarda o'ltirishdan saqlaninglar degan edi. Kishilar ko'chalarda o'ltirishdan voz kechalmagudekmiz, chunki ko'chalar bizning o'ltirib paransalashadigan joyimiz deyishdi. Payg'ambar alayhissalom ularga "Undaqda ko'chaning haqqini ado qilib o'ltiringlar" dedi. Ular "Ko'chaning haqqi nima?" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom "Ko'chaning haqqi haromdan ko'zni yig'ish, kishilarga azor yetkazmaslik, salom berganlarning salomini ilib kelish, kishilarga amri ma'ruf, nahi munkar qilishdir" dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yuqori hadisning davomida yana qiyin ahvolda qolgan kishiga yordam bersizlar, ezib qolganlarga yo'l ko'rsatib qo'ysizlar degan. Imom Muslimning rivoyatida Abu Talhadan bunday rivoyat qilinadi: "Biz uyning oldida o'ltirib paranglashib o'tdik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eshik oldimizdan o'tib ketib, "Nima uchun ko'chalarda o'ltirsizlar, ko'chalarda o'ltirmanglar" dedi. Biz gunoh ish qilmay o'zaro paranglashib o'ltirdik desak, payg'ambar alayhissalom "Agar bu yerlarda bek o'ltirg'inglar kelsa, uning haqqini ado qilib o'ltiringlar. Ya'ni nomahramlarga qaramanglar, salomni ilib kelib, yaxshi so'zlarni qilib o'ltiringlar" dedi. Imom Malikning rivoyatida Abdullah ibn Dinardan bunday rivoyat qilinadi: Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma ikkimiz Xolid ibn Uqbaning bozor ichidagi uyiga bordik. Eshik oldida tursak, bir odam kelib Abdullah ibn Umar bilan ayrim paranglashmoqchi bo'ldi. U yerda uchimizdan boshqa odam yo'q edi. Abdullah ibn Umar yana bir odam chaqirdi. 4 kishi bo'ldik. Ibn Umar chaqirib kelgan odam bilan menga "Sal nariroq turib turinglar, chunki men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning 2 kishi bir kishini ayirib qo'yib kusuldashmasin deganligini anglagan edim" dedi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "O'zinglar bir yerga o'ltirish uchun shu yerda o'ltirgan boshqa birini turg'izib o'tmanglar. Lekin so'ringa bir odam kelsa, so'rini kengaytib, o'rin chiqarib bersanglar bo'ladi." Imom Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Biri o'ltirgan yeridan turib, yana shu yerga qaytib kelsa, u shu yerda o'ltirishga boshqalardan aqlliroqdir." Tirmiziyning sahih rivoyatida Jabir ibn Samura radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi:
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzuriga kirganimizda nerede boş o'rin bo'lsa, shu yerda o'tiratdik. Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ning so'rovlarining eng yaxshisi kengri kushada azodi bo'lganidir deganligini anglagan. Abu Davudning Hasan rivoyatida Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: İki adamning o'ttiriga u ikkalarining ijozatisiz kirib o'ltirmanglar. Abu Davudning sahih rivoyatida Jabir ibn Samura radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem masjidga kirib, sahabalarning chambar bo'lib o'tirganligini ko'rdi-da, "Nima uchun bunday chechilonga holatda o'ltirib oldinglar?" dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Abul Qasim sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Abul Qasim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ning kunya ismi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Biringlar soyda, yana bir rivoyatda aptopda deb kelgan. O'ltirgan bo'lsa, soy ketib, badanning yarmi soyda, yarim aptopda o'ltirib qolsa, darhol o'rnidan qo'yib ketsin." Tabaranining Al-Awsat'dagi sahih sanada Hasan rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Har qanday narsaning kattasi bo'ladi. So'rinning kattasi qibla tarafga qaralganidir." Ibn Majahning sahih rivoyatida Abu Zar radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi: "Men dumyat atdim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qaşımda ötüp dünyat qilimni ko'rib qoldi-da, puti bilan turtib turib, "Ey Junayd, bu do'zax ahlining yetishidir" dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida Ali ibn Shayban radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Kimki atrofi tom bilan tura olmagan o'g'izli yassa ve ögüzden düşüp gidip ölüp kalsa, vali özüge." İmam Bukhari'nin rivayetinde Abbad ibn Temim tağası Abdullah ibn Zeyd radhiyallohu anhudan rivayet kılıdı ki, o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mescidde putunu mingeştirip oğundusu qatqanligini ko'rgan ekan. Said ibn Musayyib, Ömer ve Osmanlar mı şunday aytadi dedi. İmam Müslim'nin rivayetinde Cabir ibn Abdullah radhiyallohu anhuma rivayet kılıdı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Putunlarni bir-biriga mingeştirib, oğundusu yatmanglar." Tirmizi'nin sahih rivayetinde Cabir ibn Samura radhiyallohu anhudan mundaq rivayet kılıdı: "Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sol biqinidagi yostiqqa yo'linib yotganligini ko'rgan edim." Allah'ın tavfiqi bilan tush ko'rish, asnash, so'rinning adab qoidalari, uxlash va o'ltirish odatlariga aloqador sahih hadislarni o'qib bo'lgan bo'ldik. Alloh hammalarga foydali ilm ato qilsin va o'rganganlarimizga amal qilgan sog'lom qilib ato qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ezqandaşlar anlavatqanlar Muhammed ibn Süleyman Maghribi'nin Cem'ul Fevaid min Cami'il Usul ve Mecmu'uz Zevaid namlı kitabının 7. tomu. Bugün anlaydıqanlar yardımlaşış, ittifaq tuzuş, qarindosh bo'lish ve shafaat qilish qatorliq ishlarda musulmonlarning orasidagi hamkorlik. İmam Buxoriyning rivoyatida Enes radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qarindishing mayli zalim yoki mazlum bo'lsin, uningga yordam bergin dedi. Bir kishi: "Ey Rasululloh, mazlumga yordam berarman, ammo zalimga qanday yordam beraman?" deb so'ragan edi. Peygamber aleyhisselam: "Uni zulm qilishdan to'sib olganing uning qilgan yordamingdir" dedi. Tirmizi'nin sahih rivayetinde Ebu Derda radhiyallohu anhu rivayet kılıdı ki,
Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Kimki musulmon qarindishining izzat nomusini qo'g'disa, Alloh qiyomat kunida uning yuzidan do'zax o'tini qaytaradi. İmam Müslim'nin rivayetinde Cübeyr ibn Mut'im radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: İslamda cahiliyet davridagidek batılga ahdilishish yo'q. Ammo cahiliyet davrida yaxshilik qilingan ahdidan bo'lsa, islom uni texmi kuchaytirdi. İmam Buxoriyning rivoyatida Asimdan mundaq rivoyat qilinadi: Men Enes'ten sen Peygamber aleyhisselamның İslamda ahdilishik bo'lmaydi deganligini anglaganmiding desam, Enes Peygamber aleyhisselam muhacirlar bilan ansarilarni mening o'ylamda ahdlashtirgan edi dedi. Abu Davud'dagi yana bir rivoyatda muhacirlar bilan ansarilarni 2 yoki 3 qatim bizning o'yilda ahdlashtirgan edi dedi. İmam Müslim'nin rivayetinde Enes radıyallahu anhu rivayet kıldı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Ubeyde ibn Cerrah bilen Ebu Talha ikisini qarindosh qilib qo'ygan. İmam Buxoriyning rivayetinde Ebu Musa Eş'ari radıyallahu anhu rivayet kıldı ki birer kishi Peygamber aleyhisselamning huzuriga bir narsa so'rab kelsa yoki birer hojatman kelib qolsa, shafaat qilinglar. Shunday qilsanglar savob topsizlar. Allah Peygamberinin tili orqali xolig'ini hukm qilaverdi deydi. Ya'ni hojatmanning tarafini elib gap so'z qilgan kishi hojatmanning hojati ravo bo'lsin yoki bo'lmasin o'xshashla ajrga erishadi demoqchi. Abu Davudning sahih rivoyatida Muaviya radhiyallohu anhu mundaq degan: Shafaat qilinglar, shunday qilsanglar savob topsizlar. Men bir ishni qilmoqchi bo'lsam-mu, sizlarning shafaat qilib savob topishinglar uchun o ishni atay kechiktiraman. Chunki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem shafaat qilinglar, shunda qilsanglar savob topsizlar degan ekan. Nasai'ning sahih rivoyatida Muaviya ibn Abu Sufyan radhiyallohu anhuma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning bir odam bir narsa so'rab kelsa, uning hojatini ravo qilmoqchi bo'lsam-mu, sizlarning uning shafaat qilib savob topishinglar uchun uning hojatini ravo qilishni atay kechiktiraman deganligini va yana shafaat qilinglar, shunda qilsanglar savob topsizlar deganligini rivoyat qilgan. Abu Davudning sahih rivoyatida Ibn Ömer radhiyallohu anhumadan rivoyat qilinadi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Musulmon musulmonning qarindishidir. Uningga zulm qilmaydi, halokatga tashlab etmaydi. Kimki musulmon qarindishining hojatini ravo qilsa, Alloh uning hojatini ravo qiladi. Kimki musulmon qarindishining beshiga kelgan ig'irchilikni ko'tarib etsa, Alloh qiyomat kuni uning beshiga kelgan ig'irchiliklardan birini ko'tarib o'tadi. Kimki bir musulmonning ayibini yapsa, qiyomat kuni Alloh uning ayibini yapadi. İmam Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Kimki musulmon qarindishining beshiga kelgan ig'irchilikni ko'tarib etsa, Alloh taolo qiyomat kuni uning beshiga kelgan ig'irchilikdan birini ko'tarib o'tadi. Kimki birining qiyinchilikni osonlashtirib bersa, Alloh taolo dunyo va oxiratda uning ishlarini qulaylashtirib beradi. Kimki bir musulmonning aybini yapsa, Alloh taolo dunyo va oxiratda uning aybini yapadi. Kimki musulmon qarindishining hojatini ravo qilsa, Alloh uning hojatini ravo qiladi. İmam Buxoriyning rivoyatida Abu Musa radhiyallohu anhu'dan mundaq rivoyat qilinadi: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haqiqatan müminler xuddi kesaklari bir-biriga kirishtirib qo'yilgan binoga o'xshaydi deb muborak barmoqlarini bir-biriga giralashtirdi. Nasai'ning sahih rivoyatida Abu Hureyre radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Müminning müminda mundaq 6 turlik haqqi bor. Og'rib qolsa yo'qlaydi, vafot bo'lsa namozga qatnashadi, uyga chaqirsa boradi, kuchirsa salom qiladi, tush ko'rsa tashmit aytadi, ya'ni yarhamukalloh deydi. Mayli u bor yoki yo'q bo'lsin, hamisha samimiy muomala qiladi. Tirmizining sahih rivoyatida
Abu Zar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Qarindishinglarga kichikkina bo'lsa-mu, yaxshilikni oz ko'rmanglar. Yaxshilik qilolmasanglarmi, uchrashganda ochiq chiroy bo'linglar. Go'sht olgan yoki qozon asqanda sho'rpisini jiqroq qilib, qo'shnilaringlarga sunib beringlar. Tabaranining Al-Awsatdagi sanadi yaxshi rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimki qarindishining ochini ravo qilish uchun yo'l mangsa, bu uning uchun 10 yil itkabda o'ltirgandan afzaldir. Kimki Alloh rizoligini tilab bir kun itkabda o'ltirsa, Alloh uning bilan do'zaxning orasiga 3 xandak to'saq qiladi. Har bir xandakning kengligi mashriq bilan mag'ribning oraliqidek keladi. İmam Müslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimki kishilarni to'g'ri yo'lga chaqirsa, u kishiga shu to'g'ri yo'lga ergashganlarning savobidek savob bo'ladi. Lekin ergashganlarning savobi hech kamaytirilmaydi. Kimki ozg'unlikqa chaqirsa, uningga ozg'un yo'lga ergashganlarning gunohidek gunoh bo'ladi ve ergashkilarning gunohidan hech nima kamaytirilmaydi. Alloh hammalarga foydali ilm ato qilsin va shu foydali ilmga amal qilishga muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmatullohi ve barakatuh. Aziz qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'uz Zawaid nomli kitobining 7-tomi. Hozir o'qiydiganimiz do'stlashish, sir saqlash, yarashtirib qo'yish, bir-birini hurmatlash, esil axloqli bo'lish, hayo qilish qatorliq adab axloqlar. Imom Muslimning rivoyatida Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Müminler birbirini yaxshi ko'rish, bir-biriga mehr-muhabbat yetkazish va yestashlik qilishda xuddi bir butun badanga o'xshaydi-ki, badanning bir a'zosi og'rib qolsa, boshqa butun a'zolar bearam bo'lib, uyqusiz qoladi. Abu Davudning sahih rivoyatida Maqdam ibn Ma'di Karib radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bir kishi bir qarindishini yaxshi ko'rsa, o'zining yaxshi ko'rdiganligini u qarindishiga bildirsin. Abu Davudning Hasan rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qishida bir odam turadi. U yerdan yana bir odam o'tdi. Payg'ambar alayhissalomning yanida turgan odam: "Ey Rasululloh, men bu kishini yaxshi ko'raman" degan edi. Payg'ambar alayhissalom uningdan "Buni uningga bildirdingmi?" deb so'radi. U odam "Yo'q" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Undaqda bildirib qo'ygan" dedi. Shuning bilan u odamning orqasidan yetishib berib, "Men seni Alloh rozilik uchun yaxshi ko'raman" dedi. U kishi "Sen meni yaxshi ko'rishda roziligini ko'zlagan Alloh seni yaxshi ko'rgay" dedi. Tirmizining sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Amroq kishinga haddidan ziyoda amroq bo'lmaganki, bir kuni u sening 3 odaming bo'lib qolishi mumkin. 3 odamingmi haddidan ziyoda 3 bo'lmaganki, bir kuni u amroq odaming bo'lib qolishi mumkin. Imom Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Alloh taolo qiyomat kuni mundaq deydi: Mening roziqimni ko'zlab bir-birini yaxshi ko'rishganlar qani? Mana mening soyamdan boshqa soya yo'q kunda ularni o'z soyam ostida olaman. Tirmizining sahih rivoyatida Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan. Qiyomat kuni Alloh taolo mundaq deydi: Mening roziqimni ko'zlab bir-birini yaxshi ko'rishganlar qani? Ularga nurdan munbarlar bor. Ularga berilgan martabani payg'ambarlarmi, shahidlarmi arzu qilib ketadi.
İmam Malik'nin rivayetinde Ebu İdris Havlani'den mundaq rivayet qılındı. Demeşq camiasiga kirsam, jamoat tishlari oppoq parqlab turgan bir yigitning atrofiga o'g'lishyapti. Biror masalada ixtiloflashib qolsa, shu yigitdan so'rashadi ekan va u nima desa ma'qul bo'ladi ekan. Men u yigitning kimligini surishti qildim. Bu Muaz ibn Jabal deyildi. Ertesi tushda jamiaga boldiroq bordim. U mendan burun berib namoz o'qib turibdi. Namozni o'qib bo'lguncha kutib turib, oldi tarafidan kelib salom berdim. Ondan Allah'ın namı bilan qasamki, men seni yaxshi ko'raman dedim. U Allah'ın namı bilan qasammi deb so'radi. Men Allah'ın namı bilan qasam dedim. U yana Allah'ın namı bilan qasammi dedi. Menmi Allah'ın namı bilan qasam dedim. Üçüncü qatim Allah'ın namı bilan qasammi deb so'radi. Men Allah'ın namı bilan dedim. Ondan u to'nimning beshini tutib tortib turib mundaq dedi. Sana xush bisharat. Chunki men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qiyomat kuni Alloh taolo mening roziqimni ko'zlab bir-birini yaxshi ko'rganlarga, mening roziqimni ko'zlab birga o'ltirganlarga, mening roziqimni ko'zlab bir-birini ziyorat qilganlarga, mening roziqimni ko'zlab bir-biriga pul xarjlaganlarga muhabbatim vojib bo'ldi deydi deganligini anglagan edim. Abu Davudning Sahih rivayetida Ömer ibn Xattab radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allah'ның bəndalarından şundaq kişiler var ki, ular peyğəmbərlərmi emas, şehitlərmi emas, lekin peyğəmbərlərmi, şehitlərmi Allah Taala ularga ata qılğan mərtəbəni arzu qılışıdı dedi. Sahabeler, "Ey Rasulullah, ularning kimligini aytib bersan" degan edi Peyğəmbər alayhissalam. Ular aralarında tuqqandarchilik yoki pul muomalasi bo'lmasimi, Allohning sevgisi uchun bir-birini yaxshi ko'rishgan kishilar bo'lib, Allohning nomi bilan qasamki, ularning yuzlari nurani bo'ladi, ham o'zlari nurdan yasalgan munbarlarning ustida o'ltiradi. Xaloyiq qo'rqinchda qolganda ular qo'rqmaydi, xaloyiq g'am qayg'uda qolganda ularda g'am qayg'u bo'lmaydi dedi. Ondan Rasululloh Allohning do'stlari qo'rqish, qayg'urish yo'qdir degan oyatni o'qidi. İmam Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu rivayet kılıdı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Bir kişi başka bir kenetdeki qarindishini yo'qlab kelish uchun mangan edi. Allah Taala uning yo'liga bir farishni kuzatchilik turg'izib qo'ydi. U odam farishtaning oldiga yetib kelganda farishta "Nega borsan?" deb so'radi. U odam "Bu kenetdeki qarindishimni yo'qlab mangdim" dedi. Farishta "Uningda elishing bormidi?" deb so'radi. U "Yo'q, men uni Alloh azza va jallaning roziligi uchun yaxshi ko'rgan" degan edi. Farishta "Undaqda bilib qo'yginki, men Allohning sen avatgan elchisi bo'laman. Sen u qarindishingni qanday yaxshi ko'rgan bo'lsang, Allohmi seni shunday yaxshi ko'radi" dedi. İmam Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu rivayet kılıdı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Allah Taala bir bendisini yaxshi ko'rsa, Cibrilni chaqirib, "Allah palani benden yaxshi ko'rdi, senim onu yaxshi ko'rgan" deydi. Shuning bilan uni Cibrilmi yaxshi ko'rdi. Ondan Cibril osmondagi farishtalarni chaqirib, "Allah palani bendisini yaxshi ko'rdi, sizlarmi uni yaxshi ko'ringlar" deydi. Shuning bilan uni osmondagi farishtalarmi yaxshi ko'rdi. Ondan u zimindimi yaxshi ko'riladi. Allah Taala bir bendisini yomon ko'rsa, Cibrilni chaqirib, "Allah palani bendisini yomon ko'rdi, senmi uni yomon ko'rgin" deydi. Shuning bilan uni Cibrilmi yomon ko'rdi. Ondan Cibril osmondagi farishtalarni chaqirib, "Allah palani bendisini yomon ko'rdi, sizlarmi uni yomon ko'ringlar" deydi. Shuning bilan uni osmondagi farishtalarmi yomon ko'rdi. Ondan u zimindimi yomon ko'rildi. İmam Müslim'nin yana bir rivayetida kelishicha Suhayl ibn Abu Salih mundaq degan. Biz Arafatda edik. Oldimizdan haj faoliyatiga mas'ul bo'lgan Umar ibn Abdulaziz o'tib qolibdi. Hamma kishi o'rnidan turib qarashga boshladi. Men dadamga, "Ey ata, men Alloh taolaning Umar ibn Abdulazizni yaxshi ko'rganligini o'ylab qoldim" desam, dadam "Qandoq deysan?" deb so'radi. Men
Chunki uni kishilar bek yaxshi ko'rishadigan desam, dadam menga ata-onang sang fido bo'lsinki, men Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq qilganligini anglaganman dedi va yuqorqi hadisni so'zlab berdi. İmam Buxariyning rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Bir odam payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan qiyomat qachon bo'ladi deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom qiyomatga nima tayyorlading dedi. U kishi Alloh va Allohning rasulini yaxshi ko'rishdan boshqa tayyorligim yo'q degan edi. Payg'ambar alayhissalom sen qiyomat kuni yaxshi ko'rgan odaming bilan birga bo'lasan dedi. Anas radhiyallohu anhu yana mundaq degan. Biz hech narsaga payg'ambar alayhissalomning sen yaxshi ko'rgan odaming bilan birga bo'lasan degan so'ziga xo'sh bo'lganda xo'sh bo'lib boqmadik. Menmi Rasulullohni, Abu Bakr va Umarni yaxshi ko'raman. Men garchi ulardek amal qila olmasammi, ularni yaxshi ko'rganligim uchun ular bilan birga bo'lishni tilayman. İmam Müslim'deki yana bir rivoyatda Anas radhiyallohu anhu menmi Allohni va Rasulini yaxshi ko'raman degan va yuqorqi hadisning o'qishini bayon qilgan. İmam Buxoriyning rivoyatida Mughiraning men bilan tanishib bir bolasi yanimizga kelgan edi. Payg'ambar alayhissalom agar bu bola qiyomat qo'rqishi yashab qolsa, uningga xayrlik yetmaydi dedi. Abu Davudning sanadi sahih rivoyatida Abu Zar radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Men payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga: "Ey Rasululloh, bir odam bir qavmni yaxshi ko'radi, biroq ular qilgan amallarni qila olmaydi" desam, payg'ambar alayhissalom: "Ey Abu Zar, qiyomat kuni yaxshi ko'rgan odaming bilan birga bo'lasan" dedi. Men Allohni va Rasulini yaxshi ko'raman desam, payg'ambar alayhissalom: "Undaq sen qiyomat kuni yaxshi ko'rgan odaming bilan birga bo'lasan" dedi. Abu Zar yuqorqi so'zini takrorlavergan edi. Payg'ambar alayhissalommi bergan javobini takrorlaverdi. İmam Buxoriyning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: "Men payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ruhlar to'liq qurollangan askarlardir. Ruh olamida burundan tanishadiganlari o'zaro chiqishib o'tadi, lekin burundan tanishmaydiganlari bir-biri bilan faqatla chiqisha olmaydi" deganligini anglagan edim. Tirmizining Hasan rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhuma rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Bir odam biror so'zni qilib bo'lib, ikkini qarasa, bu u so'zning tarqitishga bo'lmaydigan omonat ekanligini ifodalaydi." İmam Müslimning rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi: "Men bolalar bilan o'ynayotdim. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qo'shimizga kelib salom berdi. Ondan meni bir ish qavatdi. Shunga onamning yana kech qaytdim. Onam nima uchun kechikib qolding deb so'radi. Men payg'ambar alayhissalom meni bir ish qavatgan edi desam, onam nima ish ekan deb so'radi. Men bu degan sir desam, onam undaq bo'lsa payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sirini hech kimga tilmagan dedi. Anas yana mundaq dedi: "Ey sabit, Allohning nomi bilan qasamki, u sirni biror odamga aytib beradigan bo'lsam edim, sana aytib bergan bo'lardim." Tirmizining sahih rivoyatida Abu Darda radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sizlarga roza, namoz va zakotning darajasidan afzal amalni deb beraymi degan edi. Sahobalar deb bergan deyishdi. Payg'ambar alayhissalom: "Bu amal husumatlik ikki tarafni yarashtirib qo'yishdir. Chunki husumat iymonni yiltizdan quritadi" dedi. Yana bir rivoyatda chashni qiritadi demidim, balki dinni yiltizdan qirqitadi da'vatiman deb kelgan. Abu Davudning Hasan rivoyatida Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Mu'min musulmonlarni hurmatlash, qari Qur'onlarni ular amalda chekni eshib ketmasa yoki Qur'ondan butunlay chetnab ketmasa hurmatlash va adil hukmlarni hurmatlash qatorliqlar Allohni ulug'lashning jumlasidandir." Tirmizining sahih rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi:
Bir oqsoqol payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni izlab kelgan edi. So'rindikilar uningga sal ikkilanibroq o'rin bo'shatib berdi. Payg'ambar alayhissalom bu ahvolni ko'rib, kichiklarimizga mehr shafqat qilmagan va cho'nglarimizni hurmatlamaganlar bizdan emas dedi. Tirmizining sahih rivoyatida Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: kichiklarimizga mehr shafqat, cho'nglarimizga izzat hurmat bildirmaganlar bizdan emas. İmam Malikning rivoyatida İmam Malik Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhuning bunday deganligini rivoyat qiladi. Men safarga hozirlanib, putimni o'zangiga qo'ygan vaqtimda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning man qilgan eng oxirgi vasiyati: Ey Muaz ibn Jabal, kishilarga esil axloq bilan muomala qilgan deyish bo'lgan edi. İmam Malikdan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: men esil axloq fazilatlarini to'liqlash uchun avatildim. Abu Davudning sahih rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mo'min kishi esil axloqi bilan kunduzi ro'za tutib, kechasi tahajjud namoz o'qigan kishining darasiga erisha oladi deganligini anglagan. Tirmizining sahih rivoyatida Abu Darda radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: qiyomat kuni mo'minning tarasida esil axloqdan ig'irroq to'xtaydigan bir narsa yo'qdir. Alloh taolo sat gap qiladigan, og'zi bezak kishilardan bakmo nafratlanadi. Tirmizining sahih rivoyatida Jabir radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aranglardan menga eng suyimli va qiyomat kuni menga eng yaqin o'tirdiganlar axloqi esil bo'lganlardir. Aranglardan menga eng ochko'riladigan va qiyomat kuni menga eng yiroq o'tirdiganlar bo'lsa, ma'madonlik qilib, quruq gapni to'liq qildigan, kelmas so'zlardiganlardir dedi. Sahobalar: "Ey Rasululloh, biz quruq gapni to'liq qiladigan, kelmas so'zlardigan degan so'zni tushundik, lekin ma'madonlik qiladigan degan so'zning ma'nosini tushunmadik" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Ular mutakabbirlardir" dedi. İmam Müslimning rivoyatida Navvas ibn Sam'an Ansari bunday degan: men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan yaxshi ish va gunoh ish to'g'risida so'ragan edim. Payg'ambar alayhissalom yaxshilik degan axloqning asl bo'lishi, gunoh degan diling aram topmagan va boshqalarning bilib qilishidan ansirgan ishdir dedi. Tirmizining Hasan rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohdan haqiqiy hayo qilinglar dedi. Biz: "Ey Rasululloh, alhamdulillah, biz hayo qilamiz" degan edik. Payg'ambar alayhissalom: "Undaq emas, Allohdan haqiqiy hayo qilish degan boshni va boshdagi a'zolarni haromdan saqlash, qo'rsoq va qo'rsoq ichki a'zolarni haromdan saqlash, o'limni va so'ngaklarning chirib ketishini eslab turishdir. Kimki oxiratni ko'zlaydigan dunyoning zib-ziynatlarini tashlaydi, kimki shunday qilsa, Allohdan haqiqiy hayo qilgan bo'ladi" dedi. İmam Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qiladiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qirinishiga pek mayoliq bo'lib ketmaslik to'g'risida nasihat qilayotgan bir ansariyning endi o'tib qilib, "Qirinishingni o'z hayosi bilan qo'y, chunki hayo iymondandir" degan. Tirmizining sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: hayo iymondandir. İman ahli jannatda bo'ladi. Og'zi bezab qo'pollikdir, qo'pollar do'zaxda bo'ladi. Tirmizining sahih rivoyatida Abu Umama radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: hayo va kimsizlik imonning ikki tarmoqi. Og'iz bezablik va vatvatlik munofiqning ikki tarmoqidir. İmam Müslimning rivoyatida İmran ibn Husayn radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayo insonni har doim yaxshilik va to'g'rilik yetkazadi deganini rivoyat qilgan edi. Buni olgan Busayr ibn Ka'b bunday dedi: hikmatlar to'plamida ig'ir besiqlik va kamsizlik hayoning jumlasidandir deb yozilgan.
İmam Müslim'nin rivayetinde İmran radıyallahu anhu bu şehirinin sözünü anlap, "Men sana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisini söylep berip bana sahifelerini nakıl keltirip atamsan" degan. İmam Buxariyning rivayetinde Abu Mas'ud Uqba radıyallahu anhu'dan rivayet qılındı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "İnsanlarga ötmüş peygamberlerden yetip kelgen sözlerden biri haya qılmasan xalığını qıl degan iboradır." İmam Buxariyning rivayetinde Abu Said radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet qılındı: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çümperdi işitki qızdınmı bekrek ayalıq idi. Yaqtırmaydigan birər narsa görsək gep söz qılmaydı. Amma biz chiroyli bilib olatdik. Tirmizining sahih rivoyatida Anas radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Hayosizlik qandaq bir narsa bo'lsa, uningga dog' keltiradi. Hayo qandaq bir narsa bo'lsa, uni zinatlaydi." İmam Ahmedning raviylari sahih hadisning raviylari bo'lgan rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi: "Hujramga pat-pat kiratdim va bu yerga dafn qilinganlar erim Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan dadam Abu Bakr ikkisiga degan o'y bilan ba'zi tashqi kiyimlarimni silib o'tdim. Hazrat Umarmi hujraga dafn qilinganidan keyin uningdan oyoq qilib kiyimimni faqatla solmaydigan bo'ldim." İmam Malik'nin rivayetinde Zeyd ibn Talha ibn Rukana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq deganligini rivayet qiladi: "Her bir dinning alohida bir axloqi bo'ladi. İslamning axloqi bo'lsa hayodir." Tirmizining Hasan rivayetida Abu Said radhiyallohu anhudan rivayet qilinadi-ki, u Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq deganligini anglagan: "Mü'mindan boshqasi bilan do'st bo'lma, tamaqını taqvalardan başqası yemisin." Tirmizining Hasan rivayetida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivayet qiladi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Kishi do'stining ta'siriga uchraydi. Shunga kim bilan do'st bo'lishga diqqat qilinglar." Tirmizining rivayetinde Samura ibn Jundub radhiyallohu anhu'dan rivayet qilindi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Müşrikler bilan birga o'ltiraqlashmanglar. Ular bilan bir yerga to'planmanglar. Kimki ular bilan birga o'ltiraqlashsa yoki ular bilan bir yerga to'plansa, axloq jihatda shularga o'xshab qoladi." İmam Müslimning rivayetida Abu Musa radhiyallohu anhu rivayet qiladi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Biringlar qo'lida ya o'q tutgan holda biror so'rin yoki bozordan o'tgan bo'lsa, kishilarga tegib ketmasligi uchun o'qining uchini ching tutib olsin. O'qining uchini ching tutib olsin. O'qining uchini ching tutib olsin." Abu Musa radhiyallohu anhu bu hadisni so'zlab berib bo'lib bundaq degan: "To'lim afsuski biz bu hadisni ro'yi xiloflik qilib, o'qning uchini bir-birimizga qaratdik." Tirmizining sahih rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu'dan rivayet qilinadi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qilishni qindan so'rilgan holda elish yoki berishdan to'sgan. İmam Ahmedning raviylari sahih hadisning raviylari bo'lgan rivoyatida Muhammad ibn Sirindan mundaq rivayet qilinadi: "Abu Qatada radhiyallohu anhu bilan billa uyimizning o'gisida turatdik. Bir yulduz aqib tushdi. Başqalar yulduzga qarab turadi. Abu Qatada biz uningga tushib bo'lguncha qarab turishdan cheklangan edik" dedi. Bazarning raviylari ishonchlik rivoyatida Said radhiyallohu anhudan rivayet qilinadi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Mishqirsanglar, manqini ko'mitinglar. Bo'lmasa biror mu'minning badani yoki kiyimiga yo'qib qilib, bearam qiladi." İmam Buxariyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan rivayet qilinadi-ki, u namozda turgan kishining qo'lini beliga qo'yib turishni yomon ko'radi va Yahudiylar shunday qiladi deydi. İmam Buxariyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivayet qiladi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Qiyomat kuni insonlarning eng askillarining birining yanında bir xil,
Yana birining endi boshqa bir xil gap qiladigan ikki yuzlimchilar ekanligini ko'rsalar. Abu Davudning sahih rivoyatida Ammar radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Kim dunyoda ikki yuzlimchilik qilsa, qiyomat kuni uning o'tdan ikki tili bo'ladi. Abu Davudning sahih rivoyatida Said radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Oxirat ishlaridan boshqa har qanday narsada salmoq bo'lish lozim. Shuning bilan do'stlashish, sir saqlash, yarashtirib qo'yish, bir-birini hurmatlash, esil axloqli bo'lish, hayo qilish qatorliq adab axloqlarga aloqador sahih hadislar o'qib bo'lgan bo'ldi. Alloh hammamizni qiyomat kuni payg'ambarimizning boyliq ostida jam bo'lishni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Ez qarnashlar anlayotganinglar Muhammad ibn Sulayman'ın Maghribiyning Jam'ul Fawaid min Jami'il Usul ve Mecmu'uz Zavaid namli kitabının 7. tomi. Bugün o'qiydiganimiz rahmat aytish, madhiylash va siyliq muomala qilish. Tirmizining sahih rivoyatida Usama ibn Zayd radhiyallohu anhuma rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Qaysi bir kishiga yaxshilik qilinsa, yaxshilik qilguvchiga jazakallohu xayran, Alloh sana xayrlik mukofot bersin desa, eng afzal rahmatni aytgan bo'ladi. Tirmizining Hasan rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Bir narsa ato qilingan kishi o'ziga qilingan yaxshilikni qaytarish uchun bir narsa topolsa qaytarsin, topolmasa madhiylasin. Chunki madhiyilasa rahmat aytgan bo'ladi. Agar o'ziga qilingan yaxshilikni yoshirib rahmat aytmasa, nonko'rlik xuddi yolg'ondan ikki qur kiyim kiyib olgan kishiga o'xshaydi. Tirmizining sahih rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Kishilarga rahmat aytmagan kishi Allohga shukr qilmagan bo'ladi. Tirmizining sahih rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga yetib kelganda muhojirlar oldiga chiqib: "Ey Rasululloh, biz mehmon bo'lib hijrat qilib kelgan bu qavmdanmi esil mard bir qavmni ko'rib boqmagan edik. Bularning mol-mulki ko'plari bizga ko'p berib o'tadi. Mol-mulki ozlari fidokorlik bilan bor yo'qini o'tinib beradi. Bizni ishq solmay usulni tang bo'lib beradi. Biz bularning butun savobni, hatto bizning hijrat qilgan savobimizni elib ketishidan ansirab qoldik" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga: "Yo'q, sizlar ularga duo qilib va rahmat aytib tursanglar, ularning yaxshiligiga javob qaytargan bo'lasizlar" dedi. Abu Davudning sahih rivoyatida Mutarrif dadasining mundoq deganligini rivoyat qiladi: Bani Amir qabilasining umiki bilan billa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzuriga bordim. Payg'ambar alayhissalomga: "Sen bizning egimizsan" dedik. U egi degan Alloh tabaraka va taolodir dedi. Biz: "Sen bizning eng afzalimiz va eng ulug'imiz" dedik. Payg'ambar alayhissalom: "Pek ashirib o'tmagan holda mushrizinglarni yoki bir qismini danglar, shayton sizlarni o'zining muakkili qilib olmasin" dedi. İmam Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam munbarda turib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Nasoralar Maryam o'g'li Isoni maqtab ushirayotgandek, sizlarmi meni chekdan ortiq maqtab ushirayotmanglar. Men Allohning bandasi bo'laman. Meni Allohning bandasi va elchisidanlar deganligini anglagan edim degan. İmam Buxoriyning rivoyatida Abu Bakrdan mundoq rivoyat qilinadi: Bir odam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurida yana bir odamni maqtagan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Ist sana
"Buradarının boynunu çepivettin" dedi ve bu sözünü 3 qatim tekrarladı. Andın biringlar bir kimni zadi maqtamoqchi bolsa ve haqiqatan o kişide şu xislat tepilsa, "Men palanını mundaq deb o'ylayman, to'g'risini Alloh bilguchidir. Men palanını mundaq deb bilaman ve Allah oqibatini xayrli qiladi deb o'ylayman" desin dedi. İmam Müslimning rivoyatida Hammam ibn Haris mundaq rivoyat qiladi. Bir kishi Hazreti Osmanni maqtag'il turdi, maqtat tizilib turib, u simiz yo'g'on odam edi. Uning yuziga to'pchash qildirdi. Buni ko'rgan Hazreti Osman "Sana nim bo'ldi?" deb so'radi. U Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Agar maddahlarni ko'rsanglar, yuzlarga to'pchashinglar" degan edi, dedi. İmam Müslimning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sipoyilik qandoq narsada bo'ladi ekan, uni zinnatlaydi. Qandoq bir narsada bo'lmaydi ekan, uni satlashtiradi." İmam Müslimning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Alloh sipoyidir, sipoyilikni yaxshi ko'radi. Qo'pollikqa yoki uningdan boshqasiga bermaganni sipoyilikqa beradi." İmam Müslimning rivoyatida Jarir radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kimki sipoyilikdan mahrum qilinsa, yaxshilikdan mahrum qilingan bo'ladi." Bismillahirrahmanirrahim. Yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sish, nasihat qilish va maslahat berish. İmam Müslimning rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. "Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan edim. Kimki bir yomon ishni ko'rsa, uni qo'li bilan o'zgartsin. Undaq qilolmasa, tili bilan o'zgartishga tirishsin. Undaq qilolmasa, dilida u ishni yomon ko'rsin. Mana bu iymonning eng ojiz holatidir." Tirmizining sahih rivoyatida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilinadi: "Ey mo'minlar, o'zinglarni gunohdan saqlanglar. Sizlar qachonki to'g'ri yo'lda bo'lsanglar, boshqalarning adashqini sizlarga ziyon yetkazolmaydi. Sizlar hammanglar Allohning dargohiga qaytsizlar. Alloh qilgan amalinglarni sizlarga aytib beradi" degan oyatni o'qigansizlar. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan. Kishilar zalimni ko'rib uni to'smasa, Alloh taolo ularga pat yaqinda umumiylik jazo beradi. Abu Davudning Hasan rivoyatida Jarir mundaq deydi: "Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan. Qandoq bir odam bir qavmda gunoh ishlarni qilib yursa, u qavm uni to'sib o'zgartiradigan turuqliq o'zgartmasa, ular o'lib bo'lguncha Alloh cho'qim ularga balo qazo avatadi." Tirmizining Hasan rivoyatida Huzayfa ibn Yaman radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Jinim ilkida bo'lgan zotning nomi bilan qasamki, sizlar cho'qim yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sishinglar kerak. Bo'lmasa, Alloh pat yaqinda ustinglarga qattiq balo avatadi. U vaqtda duo qilsanglarmi ijobat qilinmaydi." Abu Davudning Hasan rivoyatida Urs ibn Amira Kindi radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Ziminda bir gunoh ishlanganda, uni ko'rgan kishi norozilikni bildirsa, ko'rmagan kishiga o'xshash bo'ladi. Uni ko'rmagan, ammo ko'ngilda rozi bo'lgan kishi uning ustida qarab, turib, to'smagan kishiga o'xshash bo'ladi." Tirmizining sahih rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Zalim podshohning oldida ahkam qilish jihatning eng afzallaridandir." İmam Buxoriyning rivoyatida Abu Vaildan mundaq rivoyat qilinadi: "Osama radhiyallohu anhuga Osmonning yoniga berib, xalq orasidagi fitnani yo'qotsak" deyilgan edi. U: "Sizlar meni onunga gap qilmaydi deb qaramsizlar? Onunga maxfiy aytgan nasihatlarimni sizlarga e'lon qilaymi? Men onunga maxfiy holda fitna qo'zg'amaydigan maslahatlarni beraman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir hadisini anglagandan beri boshliqim bo'lsa-mu, birini aldirab yaxshi demaydigan bo'lib qoldim" dedi. Uningdan Payg'ambar alayhissalomning qanday hadis anglagan eding deb so'ralgan edi. U mundaq dedi: "Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan edim.
Kıyamet günü bir adam elip kelenip dozakka taşlanıdı. U üçeyleri itilip çıkkan halda xuddi yarğınçaqqa bağlap qo'ygan eshakdek to'xtamay sürgüleydi. Ahli dozaq uning atrofiga yig'ilib, "Ey palani, dunyodagi chog'da sen yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'savatatding-ku, bu qandoq bo'lg'ini?" deb so'raydi. U "Men sizlarni yaxshi ishga buyurdim, lekin o'zim qilmaydim. Sizlarni yomon ishdan to'saydim-ku, ammo o'zim qilatdim" deydi. İmam Ahmed'nin rivayetinde Enes ibn Malik radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Isra kechisi Jibril bilan ketib etib, kalpiklari o't qaychilar bilan kesilayotgan kishilarning qishidan o'tdik. Men "Ey Jibril, bular kimlar bo'ladi?" deb so'rasam, ular sening ummatingning notiqlari, ular Allohning kitobini o'qib turib, uning amal qilmagan, xaloyiqning yaxshilikqa buyurib turib, o'zlarini unutib qolganlar dedi. İmam Müslim'nin rivayetinde Temim Dari radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din nasihattir degan edi. Biz kimga nasihat deb so'rasak, Peygamber aleyhisselam Allah uchun, Allah'ның kitabı uchun, Rasuli uchun, musulmonlarning boshliqlari va musulmonlar ommasi uchun dedi. İmam Buxariyning rivayetida Jarir ibn Abdullah radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin qishiga kelib, sana İslamda ching turishga bayat qilaman degan edim. Peygamber aleyhisselam İslamda ching turishga va har bir musulmonga samimiylik bilan nasihat qilishga bayat qil dedi. Abu Davud'ның Hasan rivayetinde Abu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Kimge ilimsiz kishi tarafidan fatvo berilsa, gunohi fatvo berguchiga bo'ladi. Sulaymon Nahriyning rivayetida mundaq kelgan: Kimki qaysi ishni qilsa to'g'ri bo'lganligini bilib turib, qarindishiga boshqacha maslahat bersa, uningga xiyonat qilgan bo'ladi. Tirmizi'nin sahih rivayetinde Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Maslahat so'raladigan kishi maslahat so'rg'uchi tarafidan ishonchlik hisoblangan kishidir. Şun onunğa xata maslahat berish xiyonatdir. Ebu Davud'ның sahih rivayetinde Ebu Davud mu Ebu Hureyre'den yuqorqi hadisning o'qishini rivayet qilgan. Bismillahirrahmanirrahim. Anlavatqanыңlar Muhammed ibn Sulayman Maghribi'nin Cemul Fevaid min Cami'l Usul ve Mecmu'z Zavaid namlı kitabının 7. tomi. Hazır okuyduğumuz niyet, ihlas, va'da, rastçılık ve yalğancılık. Tirmizi'nin sahih rivayetinde Alqama ibn Waqqas Laysi'den rivayet kılındı ki Ömer radıyallahu anhu munberde durup bundaq degan: Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin amel niyetki bağlıq bulup, kişi fakat niyet kılgınıga erişidu. Kimki Allah ve Allah'ın Resulünün razıqını közlep icrat kılıdı iken, közliginiga erişidu. Qandaq bir adamның icrati azgın dunyoga erishish yoki bir ayolga öyünüş bolsa, fakat shuningga erişidu deganligini anglagan edim. İmam Buxoriydagi yana bir rivayetda mundaq kelgan: Qandaq bir adamның icrati azgın dunyoga erishish yoki bir ayolga öyünüş bolsa, fakat shuningga erişidu. İmam Buxoriyning rivayetida Ibn Ömer radıyallahu anhuma rivayet qildi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Allah bir qavmga azap tushirsa, azap ularning hammasiga tegidi. Keyin ular o'z niyatlari bilan tirildiriladi. İbn Majahning sahih rivayetida Abu Hureyre radıyallahu anhu rivayet qildi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Allah Taala shaklinglarga, mal mulkinglarga qaramaydi, balki dillaringlarga, sheriktinglarga qaraydi. Abu Davud İmam
Buxariyning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga agar Bahraynning sadiqi meni kelsa, menga munchilik narsa beraman dedi. Lekin Bahraynning meni kelmay turib Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lib ketdi. Hazrat Abu Bakr xalif bo'lgandan keyin mallar keldi. Abu Bakr bir odam chiqarib, kimning Payg'ambar alayhissalomda elishi bo'lsa, bizning yanimizga kelsin deb chakarlatdi. Darhol Abu Bakrning oldiga berib, Payg'ambar alayhissalom menga mundaq degan edi dedim. Abu Bakr kutib turgan dedi va hech nima bermadi. Keyin yana borgan edim, yana kutib turgan dedi. 3-chi qatim berib uningga sendan 2 qatim so'rasam hech narsa bermading. U molni bergin, bo'lmasa men seni bexil deb bilaman degan edim. U sen meni bexillik qildi deb o'ylayapsan. Her qatim kelganingda sana bir narsa berishni o'yladim, lekin qanchalik berishimni bilolmay qaytarib o'tgan edim dedi. Ondan menga bir changal dirham tutqizdi. Sanab baksam saq 500 dirham chiqdi. U buningdan yana 2 olgan dedi. İmam Müslimning rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Rostchilik yaxshilikdir. Yaxshilik jannatga boshlaydi. Banda davomli rost so'zlasa, oxiri Allohning huzurida rostchil deb yoziladi. Yolg'onchilik gunohdir. Gunoh ishlar do'zaxga boshlaydi. Banda davomli yolg'on so'zlasa, oxiri Allohning huzurida yolg'onchi deb yoziladi. İmam Müslimning rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Rostchil bo'linglar, chunki rostchilik yaxshilikqa, yaxshilik jannatga boshlaydi. Kishi davomli rost so'zlasa, oxiri Allohning huzurida rostchil deb yoziladi. Hargizmi yolg'on so'zlab qolmanglar, chunki yolg'onchilik gunohga, gunoh do'zaxga boshlaydi. Banda davomli yolg'on so'zlasa, oxiri Allohning huzurida yolg'onchi deb yoziladi. Tirmizining sahih rivoyatida Abu Avra Sa'id'dan bunday rivoyat qilinadi. Men Hasan ibn Ali radhiyallohu anhuga Payg'ambar alayhissalomning qaysi so'zini esingda tutib olading deb so'rasam, u men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sen targumon bo'lib qolgan ishni qo'yib, targumon bo'lmagan ishni qilgin. Rostchilik kishini xotirjam qiladi, yolg'onchilik gumon paydo qiladi degan so'zini esda tutib oldim dedi. İmam Malikning rivoyatida Safvan ibn Sulaymdan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan mu'min odam qo'rqinchoq bo'lamdi deb so'ralgan edi. Payg'ambar alayhissalom dedi. Mu'min odam bexil bo'lamdi deb so'ralgan edi. Payg'ambar alayhissalom dedi. Ondan mu'min odam yolg'onchi bo'lamdi deb so'ralgan edi. Payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. Tirmizining Hasan rivoyatida Bahz ibn Hakim tarsariqliq bo'lsidan rivoyat qiladi-ki, u Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bunday deganligini anglagan. Kishilarni kuldirish uchun yolg'on so'z qilgan kishining halig'i voy, uning halig'i voy. İmam Müslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Bir kishining anglaganligi so'zni deb yurishi yolg'onchilik uchun yetarlidir. İmam Müslimning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan bunday rivoyat qilinadi. Bir ayol Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: "Ey Rasululloh, erim menga bir narsa bermagan bo'lsa-mu, boshqalarga erim menga mundaq narsani berdi desam bo'lamdi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom: O'ziga berilmagan narsani berilgandek ko'rsatgan kishi yolg'ondan 2 qo'r kiyim kiygan kishiga o'xshaydi dedi. Abu Davudning Hasan rivoyatida Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizning uyda o'tiradi. Onam meni bu yoqqa kel, bir narsa beraman deb chaqirdi. Payg'ambar alayhissalom onamga uningga bir narsa berasan deb so'ragan edi. Uningga nima berasan deb so'ragan edi. Onam bir tal xo'rum beraman dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Navoda uningga hech nima bermasang, sana bir yolg'onchilik yoziladi" dedi. İmam Müslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Oxir zamonda aldamchilar, kazzoblar bo'ladi. Ular sizlar
yoki ota-bobonglarmi anglab boqmagan so'zlarni qilishidi. Ularning so'zlariga hargiz ishonib ketmanglar. Sizlarni azdurib fitnaga tiqib qo'ymasin. İmam Müslim'nin rivayetinde Amir ibn Abadadan rivayet kılındı ki Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhu mundaq degan: Şeytan bir kişinin suratiga kirib, jamoatning oldiga kelib, yolg'on hadis so'zlaydi. Jamoat tarqab ketgandan keyin ba'zi bir kishilar men ko'rsam tunuydigan, lekin ismini bilmaydigan bir kishining mundaq so'zlab berganligini angldim deb yuradi. İmam Müslim'nin rivayetinde Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhuma mundaq degan: Dengizlarda Sulayman alayhissalom bağlab qo'ygan shaytonlar bor bo'lib, ularning dengizdan chiqib, xaloyiqqa boshqa bir narsani Qur'on deb o'qib beradigan vaqti yaqinlab qoldi. İmam Müslim'nin rivayetinde eri ayolining ko'nglini tutish uchun so'z qilganda va ayolimi erining ko'nglini tutish uchun so'z qilganda deb kelgan. Bu avtorimiz yedikkedisninki metniga asosan deb ketdik. İmam Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet kıldı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: İbrahim aleyhisselam fakat 3 qatim yolg'on aytgan edi. Uning ikkisi Allah yo'lida aytilgan bo'lib, biri men og'riq belki bu ishni mushu butlarning cho'ng qildi degan so'zdir. Yana biri Sara haqida aytilgan so'z bo'lib, ayni chaqda İbrahim aleyhisselam Sara bilan bir zolim podshohning yurtiga kelib qoldi. Sara bekmi chiroyli ayol edi. İbrahim Saraga: "Bu zolim podshoh mening ayolim ekanligini uqib qolsa, seni mendan tortib oladi. U so'rab qolsa, o'zingni mening hamshiram deb tanishtirgin. Chunki sen mening islomdagi hamshiram. Yer yuzida sen bilan mendan boshqa musulmon borligini bilmayman" dedi. Bu podshohning odamlari Sarani ko'rib qilib, podshohning oldiga kirdi-da: "Zaminingga shunday chiroyli bir ayolni o'ziga muraq qilgan bir odam kelib qoldi. Bu ayol sendan boshqasiga loyiq emas" deyishdi. Podshoh darhol Sarani chaqirib keldi. İbrahim namozga turdi. Sara o'rniga kirganda podshoh o'zini tutolmay Sara qo'l uzatganda qo'li havoda qotib qoldi. Podshoh Allohga duo qilgan, "Sana hargiz chiqilmayman" dedi. Sara Alloh duo qilgan edi, uning qo'li eslik keldi. Podshoh Saraga yana qo'l uzatgan edi, qo'li burunqidan makrak qotib qoldi. Podshoh yana Allohga duo qilgan, "Sana rostli chiqilmayman" dedi. Sara yana Allohga duo qilgan edi, podshohning qo'li yana eslik keldi. Podshoh Saraga 3-chi qatim qo'l uzatgan edi, qo'li texmbaq qetib ketdi. Yana Saraga Allohning hurmati bilan sana va'da qilayki, Allohga duo qilgan, endi sana hargiz chiqilmayman dedi. Sara Allohga duo qilgan edi, podshohning qo'li yana eslik keldi. Podshoh Sarani elib kelgan xizmatkoriga: "Menga odam emas, shaytonni elib kelsan, uni zamindan chiqarib et. Uningga Hajarni xizmat qilib bergin" deb buyurdi. Sara İbrahimning yana qaytib kelganda İbrahim namozni tugatib, "Qandoq bo'ldi?" deb so'ragan edi. Sara: "Yaxshi, Alloh taolo u kafirning qo'lini aloq qildi va bir xizmatchini xizmatimga selib berdi" dedi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu: "Ey osmon suyining bolalari, ana shu Hajar sizlarning onanglardir" dedi. İmam Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: İbrahim alayhissalom ayoli Sara bilan hijrat qilib, bir zolim podshohning shahriga yetib bordi. Podshohga İbrahim bilan chiroyli bir ayolning kelganligi xabar qilindi. Podshoh darhol odam avatib İbrahimni chaqirib keldi-da: "Ey İbrahim, sen bilan birga kelgan ayol kim bo'ladi?" deb so'radi. İbrahim alayhissalom hamshiram bo'ladi deb javob berdi. Ondan İbrahim alayhissalom podshoh saroyidan chiqib, Saraning qishiga qaytib bordi-da: "Meni yolg'onchi qilib qo'yma, men ularga seni hamshiram dedim. Allohning nomi bilan qasamki, zaminda sen bilan mendan boshqa mo'min qarindosh yo'q" dedi. Ondan Sarani podshoh avatdi. Podshoh o'rnidan turib Sara qarab mandi. Sara tahorat ilib namoz o'qib: "Ey Alloh, sana va sening
elchinga iymon etgan va uyatli yerimni erimdan boshqa kishilardan saqlagan bo'lsam, meni kofirning zengishligidan saqlagan deb duo qiluvdi. Podshoh bo'g'ilib yiqildi va yerda tepchaklashga boshladi. Sara Allohga duo qilib, "Ey Alloh, agar u kofir o'lib qolsa, buning sababini mendan ko'rishidi" degan edi. Podshoh qo'yib berildi. Podshoh o'rnidan turib yana Saraga qarab mandi. Sara tahorat elib, namoz o'qib, "Ey Alloh, sana va sening elchinga iymon etgan va uyatli yerimni erimdan boshqa kishilardan saqlagan bo'lsam, meni kofirning zengishligidan saqlagan" deb duo qiluvdi. Podshoh yana bo'g'ilib yiqildi va yerda tepchaklashga boshladi. Sara Allohga duo qilib, "Ey Alloh, agar u kofir o'lib qolsa, buning sababini mendan ko'rishidi" degan edi. Podshoh ikkinchi yoki uchinchi qatim qo'yib berildi. Podshoh o'rnidan turib, Allohning nomi bilan qasamki, mening oldimga odam emas, shayton ilib kelibsizlar, uni Ibrohimga qaytarib o'tinglar va Hajarni uning xizmatiga beringlar dedi. Sara Ibrohim alayhissalomning qashiga qaytib berib, Alloh u kofirning yomon g'arzini amalga oshirmaganning ustiga bu dedekni mening xizmatimga berdi dedi. Shuning bilan adab, axloq va qoida usullar bölümünün niyat, ixlos, va'da, rostchilik va yolg'onchilik aloqador sahih hadislar o'qilib tugagan bo'ldi. Alloh hammalarga foydali ilm ato qilsin va shu ilmga amal qilishga muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Ez qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribining Jam'ul Fawaid min Jami'il Usul ve Majmu'uz Zawaid nomli kitobining 7-tomi. Bugun o'qiydiganimiz sahiylik, mardlik, bexillik va mal dunyoni so'kishga aloqador sahih hadislar. Imom Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Alloh azza va jalla hajginki men musan hajlay deydi. Allohning xazinalari liqdir. Uni hajlash bilan kemiyib qolmaydi. Liq bo'lganlikdan kecha-kunduz to'kilib turadi. Aytib baqinglarchi, osmon zaminni yaratgandan buyon Alloh qanchalik berib o'tgandi? Allohning berib o'tgani ilkidikini kemaytib qo'ygani yo'q. Taraza Allohning qo'lida bo'lib, xohlagan odamning rizqini tor qiladi, xohlagan odamning rizqini keng qiladi. Osmon zamin yaratilishdan burun Allohning arshi suvning ustida edi. Imom Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bir narsa so'ralganda, "Yo'q" deb baqqan emas. Imom Muslimning rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan musulmon bo'lish uchun bir narsa so'ralsalar, bermay qolmaydi. Bir odam kelgan edi, uningga bir jilg'i to'shqidaq qo'yni berib o'tdi. U odam qavmiga qaytib berib, "Ey qavm, musulmon bo'linglar, chunki Muhammad nomrallikdan ansirmay beravergan" dedi. Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Odam aslida mol dunyoni deb musulmon bo'lgan bo'lsa-mu, musulmon bo'lgan aman islom dini uningga butun dunyo va uning ustidagi barliq mol dunyodanmi suyumlik bo'lib ketadi. Imom Muslimning rivoyatida Safvan radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Allohning nomi bilan qasamki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam menga dastlab mol dunyo bergan vaqtida u mening eng o'chkirgan odamim edi. U beraverib mening eng amroq kishimga aylanib qoldi. Abu Davudning sanadi sahih rivoyatida Abdullah Avzaniydan mundaq rivoyat qilinadi. Halab shahrida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning muazzini Bilal radhiyallohu anhu bilan uchrashib qilib, uningga: "Ey Bilal, menga Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning pul-molni qanday hajlaydiganligini aytib bergan" degan edim. U mundaq dedi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hech mol dunyosi yo'q edi. Allah uni elchi qilib avatgandan toki vafot bo'lgan qadar uning haj-xarajat ishlarini men qilib beratdim. Payg'ambar alayhissalom o'zining oldiga kelib musulmon bo'lgan odamning yalang'och ekanligini ko'rsa, meni uningga kiyim olib berishga buyurdi. Men biridan qarz olib uning to'n kiygizatdim va tomoq kiygizatdim. Bir kuni bir mushrik oldimni to'sib: "Ey Bilal, men qo'l ilki bor odamman. Bundan keyin qarz olmoqchi bo'lsang, mendilla olgan" dedi.
Shundan keyin uningdan qarz oldigan bo'ldim. Kunlarning birida tahorat elib namozga azon to'lay deb tursam, heliqi mushrik bir qancha tijoratchi bilan birga kelib, "Ey abashi, oy to'shquli qancha kun qolganligini bilamsan?" dedi. Men "Az qoldi" desam, u "Oy to'shquli 4 kun qoldi. Qarzni qaytara olmasang, bo'yningdagi qarzning o'rniga seni elib ketaman. Mening qulim bo'lib, burunqida qo'y boqsan" dedi. Buni anglab, meni g'am qayg'u chirim oldi. Xubtandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollarining hujrasiga qaytdi. Menmi uning keyindan berib ijozat so'ragan edim, ijozat berdi. Kirib, "Ey Rasululloh, ota-onam sana fido bo'lsin. Menga qarz berib turgan heliqi mushrik bugun menga mundaq dedi. Ya sening, ya mening qo'limda bu qarzni to'lagidek pul yo'q. U mushrik meni xalq olamga rasvo qiladigan bo'ldi. Şoňa Allah Taala Resulü qarzni to'lagidek mol dunyo berganga qadar musulmon bo'lgan ba'zi qabilalarning qashib ketishimga ijozat bersaň" dedim. Va hujram qaytib chiqib, qurol yaroq, qoch-qucha va kiyim-kechaklarimni tayyorlab, tong saharda yo'lga chiqish niyati bilan yatdim. Tuyuqsiz biri asirgan oldi kelib, "Ey Bilal, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam seni chaqiryotdi" dedi. Derhal yetib bordim. Eshik oldida liq mal yuklangan 4 tuyoq tugi turardi. Kirishga ijozat so'ragan edim. Payg'ambar alayhissalom, "Ey Bilal, xush xabar. Allah sening qarzingni to'laydigan mal ato qildi. Eshik oldiga cho'ktirib qo'yilgan 4 tugini ko'rdingmi?" dedi. Men "Ha, ko'rdim" desam, Payg'ambar alayhissalom, "Bu tugilar va ustidagi mallarning hammasi sening. U tugilarga kiyim-kechak bilan ochliq yuklangan. Ularni menga Fadakning kattasi so'q qildi. Sen bu mallarni elib berib, qarzingni to'lab etgin" dedi. Men malni elib berib, qarzini to'lab etgandan keyin masjidga qaytib borsam, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam masjidda o'tiribdi. Yeniga berib salom berdim. Mendan "Qo'lingdagi mallar qarzini to'lash yetdimi?" deb so'radi. Men "Alloh taolo Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ustiga barliq qarzini to'lab etdi. Hech qanday qarz qolmadi" dedim. Payg'ambar alayhissalom "Maldan bir narsa eshib qoldimi?" deb so'radi. Men "Ha" desam, Payg'ambar alayhissalom "U malni ishlatib o'tib, meni xotirjam qilgan. Sen meni xotirjam qilguncha, men hech bir ayolimning qishig'iga kirmayman" dedi. Bir kamdan keyin meni yana chaqirib, "Qandoq bo'ldi?" deb so'radi. Men "Hech qo'limda, chunki hojatman kelmadi" dedim. Shuning bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam masjidga yetib qoldi. Ertasi xubtan namozdan keyin Payg'ambar alayhissalom meni chaqirib, "Qo'lingdagi mal qandoq bo'ldi?" deb so'radi. Men "Ey Rasululloh, Alloh seni uningdan xotirjam qildi" dedim. Payg'ambar alayhissalom u malni qo'ldan chiqarib bo'lguncha vafot bo'lib ketishidan bakm andish qilgachqa, mening so'zimni anglab takbir aytdi va Allohga hamd aytdi. Ondan keyniga burilib mangdi. Menmi orqasidan mangdim. U ayollariga bir-birlab salom bergandan keyin shu kuni navbat kelgan ayolning qishig'iga kirib ketdi. Sen so'ragan ish mana shuningdan iborat. Tirmizining sahih rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atiga bir narsa saqlamaydi. Imom Buxoriyning rivoyatida Uqba ibn Haris radhiyallohu anhudan undaq rivoyat qilinadi. Men asr namozini Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan aldirash turib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan o'qidim. Payg'ambar alayhissalom salomdan keyin o'rnidan aldirash turib, ayollardan birining yoniga kirib ketdi. Biraz vaqtdan keyin qaytib chiqib, jamoatning o'ziga ajablanib qaravat qilgan ko'rdida, namozda turib uyimizdagi azroq oltin yodimga kelib qoldi-da, uning uyda bir kech turib qilishidan ansirab, darhol taqsim qilib etishga buyruq etib chiqdim dedi. İmam Müslimning rivoyatida Salman ibn Rabi'adan rivoyat qilinadiki, Umar radhiyallohu anhu mundaq degan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir qatim mal taqsim qilgan edi. Men: "Ey Rasululloh, Allohning nomi bilan qasamki, bu malga ulardan boshqalar texim bakaqliq edi" degan edim. Payg'ambar alayhissalom: "Ular qilillik qilib so'rab turib oldi. Bermasam meni bexil ekan deyishidi. Amaliyotda men bexil emas" dedi. İmam Buxoriyning rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan undaq rivoyat qilinadi. Muhojirlar Makkadan Madinaga quruq qo'l keldi. Ansarilarning yer zaminlari bor edi. Shuning bilan ansariylar yer chiqaradigan, muhojirlar yerga ishlab, mahsulotni ansariylar bilan bo'lishadiganga kelishdi. Anasning onasi Ummu Sulaym Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bir qancha tub xo'rim darx bergan edi. Payg'ambar alayhissalom u xo'rimlarni o'zining ozodgarchisi Ummu Aymanga, ya'ni Usama ibn Zaydning onasiga berib etdi.
qazdı ayaqlashib payg'ambar alayhissalom Madina qaytib kelgandan keyin muhojirlar ansariylarning bog' varalarini qaytirib berdi. Payg'ambar alayhissalommo Anasning onasiga xo'rim daraxtlarini qaytirib berib, Ummu Aymanga o'zining big'idan bo'lib berdi. Yana bir rivoyatda o'zining sap haqqadan berdi deyilgan. İmam Müslimning rivoyatida kelishicha Anas radhiyallohu anhu mundaq degan: "Oilamdagilar meni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan xo'rim daraxtlarini yoki bir qismini qaytirib berishni so'rashga avatdi. Payg'ambar alayhissalom biz bergan xo'rimlarni Ummu Aymanga berib o'tgan ekan. U xo'rimlarni men qaytirib bergan edi. Ummu Ayman kelib yoqamga asildida, Allohning nomi bilan qasamki, uni sen bermayman, chunki payg'ambar alayhissalom uni menga bergan tursa deb turib oldi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Ummu Ayman, uni qo'yib o'tgin. Men sana munchilik xo'rim beray" desimi, Ummu Ayman: "Yo'q, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, bu xo'rimlarni bermayman" deb chingtirib oldi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom munchilik beray davrab oxiri 10 nassini yoki shunga yaqin berganda ondan unidi. İmam Buxoriyning rivoyatida Zayd radhiyallohu anhuning o'g'li Aslam dadasining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ömer ibn Xattob bilan bozorga chiqdim. Bozorda yosh bir ayol Ömerga yaqin kelib, "Ey mu'minlarning amiri, erim o'lib ketib, kichik bolalarim yetib qoldi. Allohning nomi bilan qasamki, qo'limizda na pishirib yedak qo'y, na kalla paqalchoq, na ochliqdan, na sig'ib ishkidak chormal yo'q. Ularning ochliqdan halok bo'lib ketishidan ansirayapman. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Hudaybiya g'azotida qatnashgan Xufaf ibn Ima G'ifarining qizi bo'laman" dedi. Ömer birden turib olgandan keyin, "Ey yaqin sabdishimning qizi, marhaba" dedi. Ondan o'yladi bog'liqlik turgan qavul tegiga 2 tag'ar ochliqni atdi. Tag'arlarning orasiga yemeklik va kiyim-kechaklarni qo'ydi. Ondan tugilarni ayolning oldiga ilib kelib, "Hozircha mushuni alg'ash turgan. Bundan keyin Alloh bizga nima bersa, sana shundan berib turamiz" dedi. Bir odam, "Ey mo'minlarning amiri, u ayolga ko'p berib o'tmadingmi?" dedi. Ömer radhiyallohu anhu: "Voy bala tekkur, Allohning nomi bilan qasamki, men bu ayolning dadasi bilan qarindishining bir qo'rg'onni bir muddat muasirga elib, uni azod qilganligini ko'rganman. Keyin biz qo'pib qo'rg'ondan qo'lga tushirgan g'animatlardan u ikkilarining nasibasini bo'lishni talab qilgan edik" dedi. İmam Müslimning rivoyatida Ahnaf ibn Qaysdan mundaq rivoyat qilinadi. Madinaga berib, Qurayshlik bir to'p kishi bilan birga o'ltiratdim. Yanımızga kiyim-kechakları intayin jul-jul, chiroydan piqiliq chiqib turgan bir aylan kelib, mal dunyoni yig'ib, besib yotganlarga jahannam o'tida qizilgan toshlar bilan bisharat bergan. Qizilgan tosh ularning emchak to'pchisi ustiga qo'yilsa targ'oq so'nkidan teshib chiqadi. Targ'oq so'nki ustiga qo'yilsa 2 emchak to'pchisidan bo'sib chiqadi dedi. Sorundakiler 5'ini sangıltıp, hiç qaysı birinin değişmedi. Andın o kişi ketdi. Men onun arkasını ergişmandım. O bir türlük asılı olturdu. Men onunla, ular senin sözlerini yaktırmadı desem, ular eşnemeni bilmeydi. Bir günü dostum Ebul Qasım sallallahu aleyhi ve sellem beni yine çağırdı. Barsam, Uhud dağını körvatamsan dep sorudu. Men aptap qarab, Peygamber aleyhisselam beni birer işin evatlıqlan oqşaydı dep oylap, körvataman dedim. Peygamber aleyhisselam, "Muşu Uhud dağıdak altının bolgan bolsa, özemge 3 litilla elip qilib qalgan emmesini Allah yolda işletip etken bolatdım" degan edi. Lekin av oltirganlar mal dünya topluşida ular eşnemden habersiz dedi. Men Quraysh qarindoshlarından mal dünya so'rasang bo'lmamdi desam, o kishi yo'q. Rabbimning nomi bilan qasamki, taki Alloh va uning rasuli bilan uchrashgan qadar ulardan mal dünya so'ramayman, din to'g'risida fatvomi so'ramayman dedi. İmam Müslimning rivoyatida Abu Zar radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qiziq basam, u Ka'ba soyasida o'ltirgan ekan. Meni ko'rib, Ka'baning Rabbi bilan qasamki, ashular eng ziyon tortqushlardir dedi. Men darhol o'rnimdan turib, "Ey Rasululloh, ota-onam san fido bo'lsinki, ular kimlar?" degan edim. Payg'ambar alayhissalom, "Ular
köp mal dünya toplaganlardır. Fakat toplagan mal dünyalarını Allah yolunda aldı-keyini qaramasdan sexeylerçe xaylaydiganlar ulardan emas, biroq bularning soni intayin az dedi. Ebu Davud'un sahih rivayetinde Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhumadan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbede mundaq degan: "Hergizmi pıxsıqlık qılmanglar, çünkü sizlerden ilgirki ümmetler pıxsıqlık bilan halak bolgan. Pıxsıqlık ularni bexillikka buyuruvdi, ular bexillik qildi. Sizlar rahimni üzüşkə buyuruvdi, ular sizlar rahimni qilmaydigan bo'ldi. Günah ishlarga buyuruvdi, günah ishlarni qildi." İmam Buxariyning rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu rivayet qiladi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Mening Uhud dağıdak oltunim bolsa, qarz to'lashga ayirib qo'yilganidan boshqa kichikkin narsaningmi uyimda 3 kungacha turib qolishini yoqtirmayman." Tirmizining sahih rivayetida Ka'b ibn Iyaz radhiyallahu anhu rivayet qiladi ki u Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning her bir ümmetning fitnesi bo'ladi, ümmetimning fitnesi mal dunyodir deganligini anglagan. Tirmizining sahih rivayetida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhudan rivayet qilinadi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Bağı bostan, öy aramlarga bek berilib ketmanglar. Mal dunyoga qiziqib qolasizlar." İmam Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu rivayet qiladi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Bende mal mülküm deydi. Onun mal mülkidan faqat 3 narsalar esqatıdı. Yani yep içip tügetkini, kiyip ko'nratqini ve sadiqa berib ahiretga saqlab qo'ygani. Ulardan boshqasini kishilarga tashlab ketadi." İmam Buxariyning rivayetida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhudan mundaq rivayet qilinadi: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qaysinglarga varisining mili o'zining milidan suyimlikroq bilinadi deb so'ragan edi. Yendikilar: "Ey Rasululloh, har qandaqimizga o'zimizning mili suyimlik bilinadi" deb javob berishdi. Peygamber aleyhisselam ularga: "Hayat vaqtinglarda xajlab olganinglar sizlarning qolgan emmisi varisinglarning milidir" dedi. Tirmizining Hasan rivayetida Ebu Vail'dan mundaq rivayet qilinadi: "Dadam Hashim ibn Utba ag'rib qoldi. Muaviya radhiyallohu anhu uni yo'qlab kirib yig'layotganini ko'rdi-da, "Ey tog'a, nimishqa yig'laysan? Og'riq azobidan qiynalyapsanmi yoki dunyoga bo'lgan yerising azoblayapamdi?" deb so'radi. Dadam: "Bularga yig'lamadim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga insonning bir xizmatchisi va Alloh yo'lida minadigan bir ulug'i bo'lsa, shunchalik malning o'zi kifoya deb topilgan edi. Lekin men bugun o'zimning bu chekdan olib ketganligimni ko'rib turibdiman va shuning yig'layapman" dedi. Rezin bunu ibarələrini qoşub rivayet qılğan. Haşim vafat bolğan vaqtida qaldırıb ketgan barlıq mal-mülki 30 dirhem pul bilan xemir yug'urib tamoq yeydigan kichik bir tangladilli iborat edi. İmam Buxariyning rivayetida Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan mundaq rivayet qilindi: Bir kuni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem munberga chiqdi. Biz onun atrofida cho'rdab o'ltirdik. Peygamber aleyhisselam: "Men hammadan bek Alloh taolaning sizlarga fatihlar orqali ko'plab mol dunyo ato qilib o'tishidan ansirayman" degan edi. Oradan biraylan Peygamber aleyhisselamning so'zini bo'lib: "Ey Rasululloh, qo'limizga kelgan xayrlik narsa bizga yomonlik olib kelamdi" deb so'radi. Peygamber aleyhisselam uning javob bermay jim turdi. Boshqalar savol so'rg'uchiga: "Peygamber aleyhisselam san gap qilmasa, sen nimishqa so'zini bo'lib gap qilasan" deydi. Qarasak Peygamber aleyhisselamga vahiy nozil bo'layotgan ekan. Bir kamdan keyin Peygamber aleyhisselam yuz ko'zitki tarini surtib o'tib, bayam savol so'rgan kishi qani? Aslida yaxshilik faqat yaxshilikla olib keladi. Ammo atiyaz faslida o'sadigan o't-cho'plar orasida malning qo'rsqini esib, o'ltirib qo'ydigan yoki o'ltirib qo'yg'il tasqaldigan o'simliklarim bor. Faqatla yeşil o'simliklarni muvofiq miqdorda yeb, qo'rsq to'yganda optoq qoqilib
qoqlanib, siyib, tezaklab, qo'rs qochganda yana o'tlagan mol chorvalar halok bo'lmaydi. Mal dunyomi shundoq yiqimliq va tatliqdir. Miskin, yetim isir va yo'lda qolgan bechoralarga pul mol xajlagan musulmon nimga yaxshi? Haqqi bo'lmay turib, pul mol olganlar yeb to'ymaydigan kishilarga o'xshaydi. Qiyomat kuni u mol ularning ziyniga guvoh bo'ladi, dedi. İmam Buxariyning rivoyatida Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u bir kuni ro'za tutgan bo'lib, iftorlik taom keltirilganda u Musab ibn Umayr qatl qilindi. Halbuki u mendan yaxshi edi. U dafn qilinganda shunda qisqa bir yepinchi bilan kepallandiki, beshini yapsaq puti, putini yapsaq beshi eshilib qolatdi. Hamzimi o'ltirildi. U mendan yaxshi edi. Ham u shunda qisqa yepinchi bilan kepallandi. Mana endi biz nurg'un mol dunyoga erishdik. Biz yaxshiliklarımızın muş dünyada biritilgan bo'lishidan bekmi ansiraymiz dedi va yig'sini to'xtata olmay taomni yemedi. Tirmizining Hasan rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundoq deganligini anglagan. Diqqat qilinglarki, dunyo la'nat qilingan. Uningdagi narsalarga la'nat qilingandir. Faqatla Allohni zikr qilish ve Allah'ı yoşkirdiğin emeller, alim ve ilim öğrengiç qatarlıqlar bunun sırtıda. İmam Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'dan rivayet kılınadı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen, dünya müminin türmesi, kafirinin cennetidir. Tirmizi'nin sahih rivayetinde Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılınadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir boğrunun üstüde uxlab qopqan edi. Qarasak, biqiniga boğrunun izi chiqib qapti. Shuning bilan, "Ey Rasululloh, ostinga bir ko'p selib bergan bo'lsak" degan edik. Peygamber aleyhisselam, "Mening dunyo bilan nima ishim? Men dunyoda faqat bir tip daraxt ostiga kirib sa'ydigandan keyin daraxtni tashlab yo'lni damlashtirgan yo'lovchiga o'xshayman xolos" dedi. İmam Müslim'nin rivayetinde Cabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu'dan mundaq rivayet qılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin yuqur tarafidagi mahalleden bazara kirib keldi. Xalq uning atrofini o'rib olgan edi. Yo'lda ketib o'tib, o'lib qolgan bir o'g'loqni ko'rib qoldi. O'g'loqning quloqlari kichik edi. Peygamber aleyhisselam o'g'loqning quloqidan tutib turib, "Kim bu o'g'loqni bir dirhamga sotib oladi?" deb so'radi. Xalq, "Buni nima qilamiz? Eğer tirik bo'lgan taqdirdami, kichik quloqlari tufaylidan bir dirhamga sotib olmaydiq" deyishdi. Buni anglagan Peygamber aleyhisselam, "Allohning nomi bilan qasamki, Alloh uchun bu dunyo sizlarning nazringlardagi mushu o'g'loqdanmi qadrsizdir" dedi. İmam Müslim'nin rivayetinde Bani Fahr qabilesidan Mustavrid radhiyallohu anhu rivayet qildi ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen, "Allohning nomi bilan qasamki, dunyo oxiratga nisbatan xuddi chimchiloq barmoqni dengizga tiqib chiqqandek bir ish. Biringlar barmoqni tiqib dengizdan qanchalik suv ola olganligiga qarab baqsin." Tirmizining sahih rivoyatida Sahl ibn Sa'id radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen, "Navoda dünya Allah'ın nazarida pashining qanotchilik qimmatga ega bo'lsa edi, kafirga uningdan bir yutum suv bermagan bo'ladi." Tirmizining sahih rivoyatida Qatada ibn Nu'man radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan, "Allah bir bandani yaxshi ko'rsa, uni xuddi biringlar bemor kishini suvdan parhez tutqizgandek dunyodan parhez tutqizadi." Qatada ibn Nu'man radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan, "Allah bir bandani yaxshi ko'rsa, uni xuddi biringlar bemor kishini suvdan parhez tutqizgandek dunyodan parhez tutqizadi." Buxoriy muallaq rivoyat qilgan hadisda Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu mundaq degan, "Dunyo orqan qilib ketdi, oxirat oldin qilib keldi. Har ikkilisining bolalari bor. Shunga sizlar oxiratning bolalaridan bo'linglarki, dunyoning bolalaridan bo'lib qolmanglar. Chunki bugun amal bor, hisob yo'q. Ata hisob bor,
emel yok. Şunun bilen sehiylik, mertlik, bexillik ve mal dünyanın söküşke alaqalar seyyidisinden okuğan bulduk. Allah hammanlarga paylık ilim ata qilsin. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ez qardaşlar, anlayatqanlar Muhammed ibn Süleyman el-Maghribi'nin Cem'ul Fevaid min Cami'l Usul ve Mecmu'uz Zavaid namlı kitabının 7. tomu. Anlayatqanlar Edep, Ahlak ve Qaidesullah bölümü. Bugün okuyduğumuz gazap, gayvet, gep toşuş ve nakşa katırlıkları alakadar sahih hadisler. İmam Bukhari'nin rivayetinde Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet kılıdı ki Peygamber aleyhisselam mundaq degen. Çelişqandı yengen noçu emas, açığı kelgende özünü besip algan haqiqiy noçudur. Ebu Davud'un sahih rivayetinde Ebu Zer radıyallahu anhu'dan rivayet kılıdı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Birinlar öğür turgan aletde gazaplansa derhal olturup alsın. Gazyansa yandı, yanmasa yetip alsın. İmam Bukhari'nin rivayetinde Süleyman ibn Surad radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılıdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurida turattık. İki kişi birbirini tıllaş kıltırdı. Birisinin çırayı gazaptan qıp-qızıl bulup ketken idi. Bunu görgen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Men bir kelime bilemen. Eğer o adam Allah'ın rahmetiga sığınıp qoğlandı şeytanın şerrinden panah tileymen. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim dese açık derhal besqudu dedi. Aradan bireylen açıqlanğan o adamның yanına berip Peygamber aleyhisselamның sözünü yetkizdi ve qoğlandı şeytanın şerrinden Allah'a sığınıp panah tileymen degen idi. O adam "Men kisel yak sarangmıkenmen maň nereye?" dedi. İmam Bukhari'nin yeni bir rivayetinde mundaq kelgen. Kişiler berip el adamga Peygamber aleyhisselamның sözünü anlamadыңmı degen idi. O "Men sarang bolmasam" dedi. İmam Bukhari'nin rivayetinde Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet kılıdı ki bir adam Peygamber aleyhisselamga "Maň nasihat kılgın" degen idi. Peygamber aleyhisselam gazaplanmagan dedi. O adam sözünü tekrarlavergen idi. Peygamber aleyhisselam'ı qayta gazaplanmagan deyiverdi. Tirmizi'nin rivayetinde Muaz ibn Enes Juhani radıyallahu anhu'dan rivayet kılıdı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Kimki qarşı tarafga kuch yetip turup açığı g'ay bere alasa, Allah Taala onu bütün halayiq aldıda çaqırıp, onunğa özü xalıgan örperini tanlabylış ixtiyarlygyny berdi. İmam Müslim'nin rivayetinde Ebu Said Hudri radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılıdı. Bir günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizge asr namazını okup bergenden keyin vaz aytip, kıyamet kişi buladigan işlerinin birini koymay sözlep berdi. Onu es tutup alganlar tutup aldı, unutup kalganlar unutup kaldı. Peygamber aleyhisselam degen sözler içinde monolar bar idi. Bu dünya tatlık hem yakımlık. Allah sizlerini dünyaya azbasar kılıp, sizlerini qandaq qıldıqanlıqları qarmaqçı. Dikkat kılınlar. Dünyaya ve ayollarga berilip ketişten saklanınlar. Haqni bilgen kişi, kişilerinin ayıbısını tartınıp, haqni demeye kalmasın. Bu yer kelgende Ebu Said Hudri yığılgan alda mundaq dedi. Allah'ın namı bilen qasam ki, Peygamber aleyhisselam aytqandek bazı işlerini görsek-mi, korkup, haq sözünü kılanmadık. Ondan Peygamber aleyhisselamның sözünü rivayet kılıp mundaq dedi. Agah bulunlar ki, her bir xiyanetkarga kıyamet günü xiyanetiga layık bir bayraq tiklenidi. Avamqılık özüge imam kılıp algan kişinin xiyanetidanmı eğir xiyanet bolmaydı. Onun bayraqı kassıq tiklendi. Peygamber aleyhisselamның sözlerden munolarmı isimiz saklanmakta. Agah bulunlar ki, Adem balları bir neçe mertebe yaratılgan. Bazıları mümin doğulup mümin piti yaşaydı ve mümin piti qabzıroq buludu.
Ba'zilari kafir tug'ilib, kafir biti yashaydi va kafir biti o'ladi. Yana ba'zilari mu'min tug'ilib, mu'min biti yashab, kafir bo'lgan holda o'ladi. Ba'zilari kafir tug'ilib, kafir biti yashab, mu'min bo'lgan holda o'ladi. Agah bo'linglarki, ularning ba'zilari g'azva osti kelib tez yanadigan bo'ladi, ba'zilari g'azva tez kelib tez yanadigan bo'ladi, yana ba'zilari g'azva tez kelib osti yanadigan bo'ladi. Ularning eng yaxshisi g'azva osti kelib tez yanadiganlari. Eng yomoni bo'lsa, g'azva tez kelib osti yanadiganlardir. Ularning ichida qarzni chiroyli to'laydigan va elishini chiroyli so'ylaydiganlar bor. Yana qarzni qo'pol to'laydigan, lekin elishni chiroyli so'ylaydiganlar bor. Yana qarzni chiroyli to'laydigan, lekin elishni qo'pol so'ylaydiganlar bor. Undan boshqa ham qarzni qo'pol to'laydigan, ham elishini qo'pol so'ylaydiganlar bor. Ularning eng yaxshisi ham qarzni chiroyli to'laydigan, ham elishini chiroyli so'ylaydiganlar. Eng yomonlari bo'lsa, ham qarzni qo'pol to'laydigan, ham elishini qo'pol so'ylaydiganlardir. G'azab odam bolasining qalbidagi cho'g'dir. İnson bolasining ko'zlarining qizirib, tumurlarining ko'pib ketganligini ko'rmadinglarmi? Kimki o'zida ashundoq alomatlarni his qilsa, yerga chaplashib olsin. Biz bir kuni patqanmidi yoki biz kun patqanmidi yoki patmaganmidi deyishib qarash qiltiruvdik. Payg'ambar alayhissalom bilib qolinglarki, dunyo umridan qilib qolgani bugundan qilib qolgan vaqtchilikla, ya'ni bekmi az qilib qoldi dedi. İmam Müslim'nin rivayetinde Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet qılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizler qandaq kişini raqib deb qaraysizlar deb so'radi. Biz farzand turmaydigan kişini raqib deymiz desek, Peygamber aleyhisselam mundaq emas. Raqib degan birmi bolasini o'zidan burun yerlikka qo'yib boqmagan kishi raqib bo'ladi dedi. Andi yana qandaq kishilarni polvon deb qaraysizlar deb so'radi. Biz çelişti yanılmaydigan adamni polvon deymiz desek, Peygamber aleyhisselam yana undaq emas, polvon degan achchiqqa g'oy beradigan kishidir dedi. İmam Ahmed'nin ravileri işençlik rivayetinde İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Ögütüңlar, qulaylaştırыңlar, qiyinlashtirmanglar. G'azablanib qolsanglar, jim turib olinglar." İmam Ahmad ve Tabrani'nin ravileri işençlik rivayetinde Urve ibn Muhammed dadisi orqali bo'sidan rivoyat qiladi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Podshoh darg'azab kelib qolsa, shayton uningga hukmronlik qiladi." Abu Davud'ның sahih rivayetinde Abu Hureyre radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet qılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den: "Ey Resulullah, g'ayvat degan nima deb so'ralgan edi?" Peygamber aleyhisselam: "Qarindishingning yomon gapini qilsang, g'ayvat qilgan bo'lasan" dedi. Peygamber aleyhisselamdan yana: "Agar qarindishimda men degan ishlar bo'lishi deb so'raluvdi." Peygamber aleyhisselam: "Sen degan gaplar uningda bo'lsa, uning g'ayvatini qilgan bo'lasan. Agar bo'lmasa, uni qarilagan bo'lasan" dedi. Abu Davud'ның sahih rivayetinde Aisha radıyallahu anhadan mundaq rivayet qılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge Safiye'nin boyunun pakarlığı sana yetip aşıdı desem, Peygamber aleyhisselam: "Sen şundaq bir söz qıldın ki, navada o söz denizga aralashtirilgan bolsa, deniz suyunu bulg'ib etgan bo'ladi" dedi. Ondan qiziqchilik qilib, Peygamber aleyhisselamga bir kishini doğrab bergan edim. Peygamber aleyhisselam: "Manga mundaq mukofot bersimi, bir insonning aybini ichib doğurmayman" dedi. Abu Davud'ның sahih rivayetinde Enes ibn Malik radıyallahu anhu'dan rivayet qılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Men osmonga ilib chiqilganda, ya'ni Mi'raj kechasi, tush tirnoqlari bilan yuz va maydillarini tatlayotgan kishilarni ko'rib, "Ey Jibril, bular kimlar bo'ladi?" deb so'ragan edim. Jibril: "Ular kishilarning g'aybatini qilib, go'shtlarini yeydigan kishilarning izzat nomusini haqida gap qildiganlar. Ular kishilarning g'aybatini qilib, go'shtlarini yeydigan kishilarning izzat nomusi haqida gap qildiganlar" deb javob berdi.
Abu Davud'un sahih rivayetinde Mustavrid radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Qandaq bir kishi bir musulmonning g'aybatini qilish badaliga bir luqma taom yesa, Alloh uningga jahannamda o't va azobdan shuningga o'xshash tomoq yegizadi. Qandaq bir kishi bir musulmonning g'aybatini qilish badaliga bir qur kiyim kiysa, Alloh uningga jahannamda o't va azobdan shuningga o'xshash kiyim kiygizadi. Qandaq bir kishi yaxshilik bo'lib bilib va riyoxo'rlik qilib bir musulmonga ziyon solsa, Alloh taolo qiyomat kuni uni riyoxo'rlik qatorida turg'izib qo'ydi. Abu Davud'ның sahih rivayetinde Said ibn Zayd radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Cazanının en yamini bir musulmonning izzat nomsog'ini aqtil tekkizishdir. Abu Davud'ның Hasan rivayetinde Muaz ibn Anas al-Juhani radıyallahu anhu rivayet kıldı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Kimki bir müminni münafıqdan qo'dab qalsa, Alloh taolo qiyomat kuni uning go'shini do'zax o'tidan qo'daydigan bir farishta vatidi. Kimki bir musulmonni kamsitish uchun bir so'z to'qisa, Alloh uni toki gunohidan poklanguncha jahannamning ko'rkiga qamab qo'ydi. Imom Buxoriyning rivoyatida Hammomdan mundaq rivoyat qilindi: Biz Uzayfa radhiyallohu anhu bilan birga edik. Uningga bir kishi Osmonga gap to'shaydigan deyiladi. Uzayfa radhiyallohu anhu mundaq dedi: Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning suxanchi jannatga kirmaydi deganini anglagan edim. İmam Ahmed'nin ravileri işençilik rivayetinde Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhuma'dan mundaq rivayet kılındı: Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen birga edik. To'satdan tapning sesiq puruq kelibdi. Peygamber aleyhisselam: Bu nim puruq bilamsizlar? Bu müminlerning g'aybatini qildiganlarning puruqi dedi. Tabaranining Al-Kabir'deki ravileri sahih hadisinin ravileri bo'lgan rivayetinde Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılındı: Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen birga o'ltiratdik. Aradan bir aydan o'rnidan turib qaytib ketishiga yana bir aydan uning g'aybatini qilibdi. Peygamber aleyhisselam uningga tishingni ko'chilib dedi. U: "Ey Rasululloh, nima ko'chilayman, go'sht yemsam?" dedi. Peygamber aleyhisselam: "Sen qarindishingning go'shtini yeding" dedi. İmam Buxoriyning rivayetida Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivayet qilindi: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mening yanımga kirganda, yanımda ikki qiz Buas, Avs bilan Hazrat o'tirisidagi jang bo'lgan joy urushida aytilgan qo'shiqlarni naqsh qilib aytotdi. Peygamber aleyhisselam udul ko'rpiga chiqdi-da, bizga orqasini qilib yotdi. Bir kamdan keyin dadam Abu Bakr kirib qilib meni ayblab, Rasulullohning oldida shaytonning navolari yangrab ketibdi-ku dedi. Peygamber aleyhisselam Abu Bakrga: "Ularni o'z mayliga qo'ygan" dedi. Peygamber aleyhisselam diqqat qilmagan vaqtda u ikki qizni chimdib qo'ydim. Hujramdan chiqib ketdi. Heyit kunlari qora tanliklar nayza qalqonlarini o'ynatib mahorat ko'rsatdi. Men Peygamber aleyhisselamdan so'radimmi yoki Peygamber aleyhisselam mendan so'rasa ma'qul bo'ldimmi? Aytavur, men Peygamber aleyhisselamning keyinida turib habashlarning mahoratini ko'rdik. İkimizning mag'zi bir-biriga tegib turadi. Peygamber aleyhisselam hayajonlangan holda: "Ey bani Arfida, boş kelmanglar" deb qo'yatdi. Men zirik kuch ko'rgandan keyin Peygamber aleyhisselam: "Bo'ldi-mi?" deb so'radi. Men "A" degan edim. "Amsa hujra qaytqin" dedi. İmam Buxoriyning yana bir rivoyatida mundaq kelgan: İki qiz ansariylar Buas urushida aytishgan qo'shiqlarni naqsh qilib o'qiyotdi. Amaliyotda u ikkisi naqshchi emas edi. İmam Buxoriyning yana bir rivoyatida mundaq kelgan: Ömer ularni to'sgan edi. Peygamber aleyhisselam ularni o'ynoqli qo'y, "Ey bani Arfada, xotirjam o'ynayveringlar" dedi. İmam Müslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan mundaq rivoyat qilindi: Habashlar Peygamber aleyhisselamning yanida nayz mahorat ko'rsatayotganda Hazrat Ömer kirib ularga tashat qilib turgan edi. Peygamber aleyhisselam: "Ey Ömer, ularga tegma" dedi. İmam Buxoriyning rivoyatida Rubayya binti Muavviz ibn Afra radhiyallohu anhaning mundaq deganligi rivoyat qilindi: To'yim bo'lgan kunning ertasi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kelib mening ko'rpamda o'ltirdi. Kichik qizlar daplarni chelib Bedirda o'ltirilgan ota-bobolarimizga marsiya o'qitdi.
Aradan biri içimizde ayetki işini biladigan peygamber var dedi. Peygamber aleyhisselam bundak demey bayık sözlerini dalmıştırgan dedi. Ebu Davud'un sahih rivayetinde Nafi'ten bundak rivayet kılındı. İbn Ömer razıyallahu anhuma neynin avazını anlap iki barmağını iki kol koltukta da yolun yaksa çıkıp menden "Ey Nafi, bu avaz yana anlatamdı" dep sordu. Men "Yak" degan edim. Barmağını kulkudan çıkarıp men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen billeydim. U ne avazını anlap muşuna kılıp algan idi dedi. İmam Ahmed ve Tabarani'nin ravileri sahih hadisinin ravileri bolgan rivayetinde Saib ibn Yazid radıyallahu anhu'dan mundak rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzuruna bir ayol kelgen idi. Peygamber aleyhisselam Ayşe radıyallahu anhadan bu ayolni tanımsan dep so'radi. Hazreti Ayşe tanımayman dep cevap verdi. Peygamber aleyhisselam bu palani kabilenin nakşçısı buludu. Sana nakş etip bersinmi degan idi. Hazreti Ayşe ma'qul dedi. Ondan o ayolga çalgılı bir ligen berilgen idi. Onu çelip nakş etip berdi. Şunun bilen Peygamber aleyhisselam bu ayolning burun töşükleriga şeytan püylep koydu dedi. Allah hemminlarni gazeptin, g'ayvettin, gep to'shishdan va naqshanlashdan saqlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yaxşılar bağçısı 119. bet 22. bab sadık buluş to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: Müminler hakikaten qarindoshlardir. Qur'on Karim Sura Hujurat 10. oyatning bir qismi. Allah Taala Nuh alayhisalomdan xabar berib mundaq deydi: Men sizlarga ishonchlik nasihatchiman. Qur'on Karim Sura Araf 68. oyatning bir qismi. 181. hadis İbn Avs Dari radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam dininin asası sadık buluş dedi. Biz kimge sadık buluş dep sorduk. Peygamber aleyhisselam Allah Taala'ga ve Allah'ın kitabı sadık buluş, Peygamberge sadık buluş, Müslümanların yolbaşçılarına sadık buluş ve Müslümanlar ammasıga sadık buluştan ibarettir dep cevap verdi. Müslim rivayet kılgan. Hadisning mühim noktası. Hadiste Müslümanlarning samimiy sadık buluşu zörür ekanligi bayon qilingan. Chunki sadıklık dinning asosiy va tövrikidir. Allah Taalaga sadık buluş degan Allah Taalaga bo'lgan imonning durustlugi va ixlosmandlik bilan ibodat qilishdir. Allah Taala'nın kitabı sadık buluş bolsa, onunğa chin dil bilan ishonish, doim tilovat qilib turish, uning ahkomlariga amal qilish, uni o'zgartib etmaslikdir. Allah Taala'nın peygamberligi sadık buluş degan onun peygamberligiga chin tutish, uning buyruqiga itoat qilish, uning shariati va sunnatini chin tutib ergashish. Musulmonlarning yo'lboshchilariga sodiq bo'lish bo'lsa, to'g'ri, haq ishlarda ularga yordamlashish, gunoh bo'lmagan ishlarda ularga bo'ysunish, ularning xatoliklarini yaxshilik bilan tuzashdir. Musulmonlar ammasiga sodiq bo'lish deganlik, ularning dunyo va oxiratligining yaxshi bo'lishi uchun ularni to'g'ri yo'lga boshlash, yaxshi ishlarni qilishga buyurish, yomonlikdan to'sish. Bu hadis İslam dinideki cemi yaşlıklarını cemleyen asaslık hadistir. 182. hadis. Cerir ibn Abdullah radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq deydi: Men Peygamber aleyhisselam'a namaz okuş, zakat beriş, her bir Müslümanın nasihat kılış cihetlerde beyt kıldım. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktası. Müslümanların özara bir-birine nasihat kılışının ehemmiyeti bayan kılıngan. Şuna sahabeler bu vaqtda Peygamber aleyhisselam'a beyt kılgan. Bununla amel qilishga va'da bergan. 183. hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Sizlardan qandoq bir kishi o'zi yaxshi ko'rgan narsani qarinishig'im yaxshi ko'rgandila, ondan musulmonni komil hisoblanadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Musulmonning iymoni komil bo'lishining sharti shuki, u o'zi yaxshi ko'rgan narsani va qiziqqan yaxshilik, toat ibodatlarni boshqa musulmonlarga dalolat qiladi. Uni ishga oshirishga tirishadi. Musulmonlarga foydali bo'lgan ishlarni qilishga nasihat qiladi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadisler toplumu. Namaz bölümü. 912. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nun bundak deganligi rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalom, sizlar deb o'qinglarchi. Agar sizlarning biringlarning uyining oldida o'stan bo'lib, uningda har kuni 5 qatim yuyinsa, u kishining badanida kirning asar qolandi dedi. Sahabalar, yo'q, u kishining badanida kirning hech qanday asar qilmaydi dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom, ana shuningdek Alloh 5 vaqt namoz o'qigan bandasini xatolikdan o'chiradi dedi. Buxoriy 528. hadis. 913. hadis. Amir ibn Said ibn Abu Waqqas, dadisi Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu'nun bundoq deganligini rivoyat qildi. Bir tuqqan ikki kishi bor bo'lib, ularning biri yana birisidan 40 kun burun o'lib ketgan edi. Payg'ambar alayhissalomning yanida baldir o'lib ketganining yaxshiligi zikr qilinmaganda, payg'ambar alayhissalom sahobalaridan keyin o'lib ketganimi musulmon emasmidi deb so'radi. Ular: "Ey Rasululloh, u musulmon edi, hamda yomon emas kishi edi" deb javob berishdi. Payg'ambar alayhissalom: "Sizlar u kishining 5 vaqt namoz o'qiganlik sababidan qanday darajaga erishganligini bilamsizlar? Xuddi sizlarning biringlarning ishki oldida iqin suv bo'lib, uningda har kuni 5 vaqt yuyinsa, badaniga kirdan asar qilmagandek, har kuni 5 vaqt namoz o'qigan kishidanmi xatolikdan asar qilmaydi. Sizlar u kishining o'qigan namozining qanday martabaga yetkazganligini bilmaysizlar" dedi. Malik rivoyat qilgan. 914. hadis. Umran radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilinadiki, Osman radhiyallohu anhu tahorat elitib mundoq degan: "Alloh taolaning nomi bilan qasamki, men sizlarga bir hadis so'zlab beraman. Agar Alloh taolaning kitobida bir oyat bo'lmagan bo'lsa edi, men uni sizlarga so'zlab bermagan bo'lardim. Men haqiqatan Rasulullohning mundoq deganligini anglagan edim. Har qanday bir kishi kamil tahorat elib namoz o'qisa, u kishining shu namoz bilan yana bir namoz oraliqida o'tkazgan xatoligi mag'firat qilinadi." Urva mundoq deydi: Abdullah ibn Mas'ud ko'z tutgan oyat Alloh taolaning buning so'zidir. Bu kitobda, ya'ni Tavratda kishilarga to'g'ri yo'lni aniq bayon qilganimizdan keyin biz nozil qilgan Muhammad alayhissalomning rost payg'ambar ekanligini isbotlaydigan ro'shan dalillarni va to'g'ri yo'lni yo'shirdiganlarga Alloh la'nat qiladi, ya'ni rahmatidan yiroq qiladi. La'nat qilg'uvchilar, ya'ni farishtalar va mo'minlarmi ularga la'nat qiladi. Muslim 227. hadis. 915. hadis. Yuqorqi hadis boshqa bir rivoyatda mundoq kelgan. U zot, ya'ni Osman radhiyallohu anhu tahorat elitib mundoq dedi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shundoq tahorat olganligini ko'rgan edim. Rasululloh tahorat elitib, kimki mana shundoq tahorat elib 2 rakat namoz o'qisa, bu namozning orasida Alloh taoladan boshqa hech narsa uni kechmasa, Alloh taolo uning ilgirki gunohlarini kechiradi" degan. Buxoriy 164. hadis. 916. hadis. Osman radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Har qanday bir musulmon farz namozning vaqti kelgan zaman tahoratni komil elib, namozning xushu bilan rukularni joyat qilgan holda o'qisa, shu namoz bilan u kishining burun o'tkazib qo'ygan cho'ng gunohlardan boshqa gunohlar kechiriladi." Muslim 227. hadis. 917. hadis. Malik radhiyallohu anhu yuqorqi hadisning mazmuniga bu oyat ishorat borligini ko'rsatgan. Gündüzün iki tarafında, yani ettigende ve kechqurun vaqtlarida, kechining dastlabki vaqtlarida namoz o'qigin. Shubhasizki, yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yeyiladi. Bu tushunguvchilar uchun vazn-sartdir. Malik 61. hadis. 918. hadis. Osman radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Har qanday bir musulmon Alloh taolo farz qilgan tahoratni komil edib, ondan Alloh taolo buyurgan 5 vaqt namozni ado qilsa, u 5 vaqt namoz orasida qilgan xatoliklar o'chirildi." Muslim 231. hadis. 919. hadis. Abu Umama radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilinadi: "Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan masjidda o'tirdik. To'satdan bir kishi kirib: 'Ey Rasululloh, men jazo keladigan bir ishni qilib qoldim. Men u ishning jazosini ijro qilgan" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga javob bermay jim turgan edi. U kishi gapini qaytarib: "Ey Rasululloh, men jazo keladigan bir ishni qilib qoldim. Men u ishning jazosini ijro qilgan" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana sukut qilib turdi. Namozga takbir o'qildi. Payg'ambar alayhissalom namozdan qaytgandan keyin u kishi payg'ambar alayhissalomning orqasidan mangdi. Menmi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning u kishiga nima deb javob berganligini bilib beqish uchun u kishi bilan birga Rasulullohning keyinidan mangdim. U kishi yana: "Ey Rasululloh, men jazo keladigan bir ishni qilib qoldim. Men u ishning jazosini ijro qilgan" degan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishidan: "Sen biz bilan birga namoz o'qiding-ku,
Qachon uyingdan kamil tahorat qilib chiqqan bo'lg'aysang deb so'radi. U kishi ey Allohning rasuli, kamil tahorat qilib chiqqan edim. Sen bilan birga namoz o'qidim deb javob berdi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undaqda Alloh sen tegishli bo'lgan jazoni yoki gunohingni kechirib o'tdi dedi. Muslim 2765-hadis. 920-hadis. İmam Buxoriy mu Anas radhiyallohu anhudan yuqoriga o'xshash rivoyat qilgan. Buxoriy 6823-hadis. 921-hadis. Uqba ibn Amir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bundaq deganligini anglagan. Sening Rabbing tog' cho'qqisiga qo'ychining azan to'lab namoz o'qiganligidan ajablanib, ey xaloyiq, bu bandamga qaranglar, u mendan qo'rqib azan aytib namoz o'qiydi. Men u bandamning gunohini mag'firat qildim va uni jannatga kirgizdim deydi. Nasoiy 666-hadis. 922-hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning odatgarisi Savban radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Ey mo'minlar, to'g'ri yo'lda mustahkam turinglar. Sizlar yaxshi ishlarni hargiz sanab tugatolmaysizlar. Bilib qo'yinglarki, sizlarning amallaringlarning eng yaxshisi namozdir." Yana bir rivoyatda bunday deyilgan: "Sizlarning amallaringlarning eng yaxshisi namozdir. Mo'min degan har zaman tahorat bilan yurdi." Malik rivoyat qilgan. 923-hadis. Yana bir rivoyatda bilib qo'yinglarki, sizlarning amallaringlarning eng yaxshisi namozdir deyilgan. Darimi 655-hadis. 924-hadis. Yahya ibn Said'dan mundaq rivoyat qilindi. Menga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligi aytgan edi. Qiyomat kuni bandining amallaridan eng afzal tekshiriladigan namoz bo'lib, agar namozi qabul bo'lsa, boshqa amallarmi qabul bo'ladi. Agar namozi qabul bo'lmasa, boshqa amallarga qarabmi qo'yilmaydi. Malik 420-hadis. 925-hadis. Huzayfa radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi. Rasululloh biror ish tufaylidan bearam bo'lsa, namoz o'qiydi. Abu Davud 1319-hadis. 926-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Alloh meni dunyolikdan ayollar va xushbo'y narsalarni yaxshi ko'radigan qilib yaratdi. Mening xursandligimni namozda qildi." Nasoiy 3939-hadis. 927-hadis. Rabi'a ibn Ka'b Aslami radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga qo'ngan edim. Rasulullohga tahorat suyini hazırlab berdim. Rasululloh menga "Nima talabing bor, so'rag'in" degan edi. Men "Sen bilan jannatga birga bo'lsam deyman" dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana boshqa "Nima talabing bor" deb so'radi. Men "Shundan boshqa talabim yo'q" dedim. Shuning bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaqda "Sen men bilan jannatga birga bo'lish uchun sajdani ko'p qilgin, ya'ni namozni muhim bilgin" dedi. Muslim 489-hadis. 928-hadis. Ma'dan ibn Abu Talha Ya'mardan mundaq rivoyat qilindi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning azatgarisi Savban radhiyallohu anhu bilan uchrashib qolib, uningdan "Alloh meni jannatga kirgizgan amaldan birini deb bergan." Yana bir rivoyatda "Alloh eng yaxshi ko'rgan amalni aytib bergan" deb so'rasam, u jim turdi. Men uningdan qayta so'radim. U shunday qatim javob berib, "Men bu gapni Rasulullohdan so'ragan edim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taologa sajda ko'p qilgan. Alloh taolo har bir sajdan bilan martabani birdan yuqori ko'tarib, xatoliklarning birini o'chirdi" degan edi dedi. Undan keyin men Abu Darda radhiyallohu anhu bilan uchrashib qolib, bu gapni so'rasam, u Savban radhiyallohu anhudek payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan shunday qolganligini deb berdi. Muslim 488-hadis. 929-hadis. Ubaydullah ibn Salman radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bir sahabasining bunday deganligini rivoyat qiladi. Biz Xaybarni fath qilgan chaqda kishilar g'animatdan taqsim bo'lgan narsa-keraklarni sotishga boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozni o'qib qolganda bir kishi kelib, "Ey Rasululloh, men bugun bu yerga kishilardan hech kim olmagan foydani oldim" degan edi. Payg'ambar alayhissalom undan "Shundaqmi? Nima foyda olding?" deb so'radi. U kishi "Men elib setib yurib 300 o'qiya foyda oldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga "Men sana eng yaxshi foyda olgan kishining foydasini deb beraymi?" deb so'radi. U kishi "Ey Rasululloh, u qanday foyda?" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "U farzdan keyin o'qilgan 2 rakat namozdir" deb javob berdi. Albani zaif degan. Abu Davud 2785-hadis. 930-hadis. Osman ibn Affan radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday deydi:
Kimiki namozni haqiqatan ado qilishga tegishli farz deb biladigan jannatga kiradi. Abdullah ibn Ahmad 125 hadis, Mavsili va Bazzar to'plagan. 931 hadis. Hanzala Katib radhiyallohu anhudan bunda rivoyat qilinadi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning buni qilganligini angladim. Kimki tahorat elib 5 vaqt namozni ruku sajdalarini to'liq ado qilgan holda, rioya qilgan holda o'z vaqtida o'qisa, u namozlarni ado qilish haqiqatan Alloh taolaning buyrug'i deb tunisa, u kishi jannatga kiradi yoki jannat u kishiga vojib bo'ladi. Anglag'uchi bu ikki kalimaning qaysi lafzi bilan deyilganligiga shak qilib, har ikki lafzni ishlatgan. Ahmad 17881 hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Haqiqatan Alloh taolaning chaqirg'uch farishtasisi bor bo'lib, u har namozning vaqti kelganda, ey odam bolalari, o'rninglardan turinglar. Sizlar o'zinglarni ko'ydirishga yoqqan o'tinglarni namoz bilan o'chiringlar deb to'laydi. Al-Avsat va As-Sag'ir. 933 hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kimiki tahoratni kamil elib, namozni o'z vaqtida o'qisa va u namozning qiyomini, rukusini va sajdasini to'liq qilsa, u namoz oppoq nur bo'lib, sen meni saqlagandek Alloh taolami seni saqlasin deydi. Kimki tahoratni kamil olmasdan namozning qiyom, ruku, sajdalarini to'liq qilmasa va o'z vaqtidan kechiktirib o'qisa, bu namoz qop-qora bir narsa bo'lib, sen meni tashlayotgandek Alloh taolami seni tashlayotsin deydi va Alloh taolo xolga yerga boradi. Ondan ko'ni kiyim-kechak qatlanganda qatlanib kelib, namozni ashunda o'qigan kishining yuziga uriladi. Al-Avsat 934 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Qazonlar tushayotgan mezgilda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sirtga chiqib, daraxtdan ikki shoxni olgan edi. U shoxning g'azini to'kilishga boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ey Abu Zar" dedi. "Men ey Rasululloh" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Haqiqiy musulmon banda Alloh taolaning roziligini umid qilib namoz o'qisa, u kishining gunohlari mushu daraxtning g'azonlari to'kilganda to'kilib ketadi" dedi. Ahmad 21046 hadis. 935 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Banda cho'ng gunohlardan saqlangan bo'lsa, 5 vaqt namozdan namozgacha, juma namozi bir jumadan yana bir juma namozigacha, Ramazon bir Ramazondan yana bir Ramazongacha bo'lgan Alloh gunohlarni o'chirib o'tadi." Muslim 233 hadis. 936 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Kimki bomdod namozini o'qisa, u kishi Alloh taolaning himoyasida bo'ladi. Alloh taolo sizlardan o'z himoyasiga kishini o'g'irlik hisob qilib qolmasin." Termiziy 2164 hadis. 937 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari navbatlar almashib turadi. Ular bomdod namozi bilan asr namozi vaqtida jam bo'ladi. Ondan kechasi ularning aranglarida bo'lgan farishtalar atdiganda osmonga o'rlaydi. Alloh taolaning bandalarining ahvolini farishtalarni o'zlari qo'yib turib, ulardan: 'Mening bandalarim qanday qolib qoldi?' deb so'raydi. Ular javob berib: 'Biz yetib borganda ular namoz o'qiyotgan ekan, biz qaytgandimi namoz o'qib qoldi' deydi. Buxoriy 555 hadis. 938 hadis. Abu Bakr ibn Umara ibn Rubay va dadasi rivoyat qildiki, u Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bunday deganligini anglagan. Har qanday bir kishi kun chiqishdan burunqi va kun kirishdan burunqi namozni, ya'ni bomdod va asr namozini o'qisa, u kishi hargizmi do'zaxga kirmaydi. Rasululloh bir kishi Umara radhiyallohu anhudan: "Sen bu gapni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan angladingmi?" deb so'ragan edi. U: "Ha, men Rasulullohdan angladim" dedi. Onda u kishi: "Bu vaqt bilamanki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning haqiqatan shunday qilganligini anglagan edim" dedi. Muslim 634 hadis. 939 hadis. Abu Bakr ibn Abu Musa dadasi Abu Musa radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har qanday bir kishi ikki sovuq vaqtdagi namozni, ya'ni bomdod bilan xutbani o'qisa, u kishi jannatga kiradi degan. Buxoriy 574 hadis. 940 hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Kimki bomdod namozini jamoat bilan o'qib, ondan keyin kun chiqquncha Alloh taologa zikr aytib, kun chiqqandan keyin 2 rakat duha, chashga vaqti namoz o'qisa,
u kishiga haj va umra qilganning savobi to'liq beriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haj va umrning savobi to'liq beriladi degan kalimni 3 qatim takrorlagan. Albani Hasan degan. Termiziy 586 hadis. 941 hadis. Zayd ibn Khalid al-Juhani radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Kimki tahoratni kamil elib, 2 rakat namoz o'qisa, namozda zehnini namozdan boshqa ishga bermasa, u kishining burun qilgan kichik gunohlari afv qilinadi. Abu Davud 905 hadis. 942 hadis. Sa'id ibn Musayyib radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Munofiqlar bilan bizning farqimiz bomdod bilan xutba namozida jamoatga hozir bo'lish bo'lib, munofiqlar bu ikki namozga hozir bo'lolmaydi. Malik 294 hadis. 943 hadis. Abdullah radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Alloh taolo qaysi amalni eng yaxshi ko'rdi deb so'ragan edim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z vaqtida o'qilgan namozni eng yaxshi ko'rdi dedi. Bundan keyin qaysi amalni deb so'rasam, ota-ona yaxshi qilishni dedi. Ondan keyinchi desam, Alloh yo'lida jihad qilishni dedi. Agar men davomli so'ragan bo'lsam, yana bir qanchani deb berish mumkin edi. Lekin men ko'p so'ramadim. Buxoriy 527 hadis. 944 hadis. Sahl ibn Muaz radhiyallohu anhu dadasidan rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Haqiqatan namoz, roza va zikr qatorliqlarning savobi Alloh yo'lida sarf qilingan pul-molning savobidan 700 esa ortiqdir. Abu Davud 2998 hadis. Albani Zayd degan. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz qarindoshlar, bugundan boshlab inshaalloh huzuringizga sunduğunuz muallif Muhammad ibn Sulayman Maghribiyning Jam'ul Fawaid hadislar to'plami nomli kitobi. Bugun boshlaydiganimiz birinchi jild, birinchi jilddan 1177 birinchi jild, bu 9 jild kitob. Bu kitobni 2009-yili Boraxon Ma'arif nashriyati nashr qilingan. Buni tashkillovchi doktor Algan Ataullah Buğda, tarjima qiluvchi Boraxon Ma'arif nashriyati tarjima bo'limi, tarjima tahrirlari Abdullah Sultan Mahsum Tekamakan, Abdulxoliq Abdulbaqi Uyg'ur, Mo'minjon Sadiq Sabirjon, muharrir Sabirjon, Betchik Aro To'xta. Boraxon Ma'arif nashriyati 2009-yili. Kitap başlaştığım burun muallifning qisqa tarjimasi bilan tanishib o'tamiz. Muallifning to'liq ismi Muhammad ibn Sulayman Maghribiy bo'lib, Hijriya 1030-yili Marokashning shahri Taruddan kentida dunyoga kelgan. Dastlabki o'z shahridagi olimlarda o'qigan, keyin Aljeriya va Misr qatorliq davlatlarga berib, shu davrning danglik olimlarida ilm tahsil qilgan. Keyin Madina Munawvaraga berib, bir mezgil istiqomat qilgandan keyin Makka Mukarramaga kelib o'tirib va o'yli ko'chaqlik bo'lgan. Bu mezgilda zamonining ko'p qismini danglik asarlarni o'qish va kitob yozish bilan o'tkazgan. Hijriya 1080-yili Osmoniya xalifaligining vaziri Mustafa Beg bilan uchrashib, Istanbulga kelgan. İstanbul'da ahli ulamolarning izzat va ikromiga erishgan. İstanbul'da bir yilga yaqin turgandan keyin Makkaga qaytgan. Makkaga qaytgandan keyin Osmoniya xalifasi tomonidan haramning mas'uliga tayinlangan. Muallif bu xizmatni jandildan ado qilib, haram atrofidagi Rabat, karvonsaroylarni Mina va atrofga Arafatga boradigan yo'llarni isloh qilgan. Muallif umrining oxirgi mezgillarida bola chaqalarni Makkaga qo'yib, o'zi Shamga kelgan. Bu yerda vaqtni kitob yozish bilan o'tkazgan. Muallif Hijriya 1094-yili kasal sababdan Shamda olamdan o'tgan. Muallif zamonidagi danglik olimlardan biri edi. Uning Silatul Xalaf emas, Mavsulus Salaf nomli mashhur asar bor bo'lib, muallif bu asarda hadis kitoblarining mualliflari bilan o'zining orqadagi san'at zanjirini bayon qilgan. Uning ikkinchi mashhur asari bo'lsa, qo'lingizdagi Jamul Fawaid nomli hadislar to'plamidir. U diniy ilmlardan sirat, astronomiya va matematika ilmidan kishif bo'lgan yetuk olim edi. Yaxshilar bog'chisi 250-bet, 53-bab hem qo'rqish, hem umidvor bo'lish to'g'risida. Banda sap vaqtida hem qo'rqishi, hem umidvor bo'lishi, umid bilan qo'rqishning ikkilisining bo'lishi, kasal vaqtida faqat umidning bo'lishi lozimdir. Islom shariatining Qur'on Karim va hadislardagi tekstlari bu ma'noni kuchlantiradi.
Allah Taala mundaq deydi. Faqat ziyan tartquchi qavmlar Allohning makridan qo'rqmaydi. Qur'oni Karim sura A'rof 99-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi. Faqat kuffar qavmlar Allohning rahmatidan umidsizlandi. Qur'oni Karim sura Yusuf 87-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi. Shu kunda ba'zi yuzlar qaraydi, ba'zi yuzlar oqiradi. Qur'oni Karim sura Al Imron 106-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi. Şübhəsizki Pərverdigarın əlbəttə tez cəzalavçıdır. Əlbəttə məğfirət qılğıçıdır, mərhəmət qılğıçıdır. Qur'on-i Kerim Surə Əraf 167-ci ayətinin bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi. Müminlər şək-şübhəsizki cənnətdə buludu. Küffarlar şək-şübhəsiz dozaqda buludu. Qur'on-i Kerim Surə İstiğfar 13-14-ci ayət. Allah Taala yana mundaq deydi. Tarası ağır kelgen adam kelsek, o köңlük durmuştu buludu. Tarası yenik kelgen adamga kelsek, uning joyi haviya buludu. Haviyaning nima kelkini qandoq bilalaysan? Haviya qiziq o'tdir. Qur'on Karim Sura Qariya 6-oyatdan 11-oyatgacha. Bu ma'noda kelgan oyatlar ko'pdir. Qo'rqish bilan umidvorlik bir-biriga yaqin ikki oyatda yoki boshqa oyatlarda yoki birli ikki oyatda keladi. 443-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Agar mu'min Alloh taolaning azobini bilsa edi, Alloh taolaning jannatini hech bir kishi tama qilmagan bo'ladi. Agar kuffarlar Alloh taolaning rahmatini bilsa edi, hech biri Alloh taolaning jannatidan na'mat bo'lmaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Bendini Allah Taala'nın cezasını qorqishqa, Allah'ның savabidan, mağfiratidan va razıqdan umidvor bo'lishga rag'batlantirgan. 444-hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qachonki meyit tağut qo'yilib, kishilar uni yelkilariga elib mangsa, o'lguchi yaxshi odam bo'lsa, meni siz elib manglar deydi. Agar o'lguchi shaqiy odam bo'lsa, u meni qayerga elib borsizlar deydi. Uning ovozini odamzoddan boshqalarning hammasi anglaydi. Agar uni odamzod anglaydigan bo'lsa, jinidan judo bo'lgan bo'ladi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Birinchi, Alloh taolaning bandalariga ularning oxiratga o'rnini ko'rsatib, ularga tayyorlangan narsalarni xabar qildiganligi. Mu'minning Alloh taolo beradigan izzat hurmatga erishishga aldiraydiganligi. Kuffarlar va fasiqlarning qattiq azobga qo'rqadiganligi. Ikkinchi, ba'zi ovozlarni insonlarning anglayolmaydiganligi. İnsanlardan boshqa jonliqlarning anglayolmaydiganligi. Payg'ambar alayhissalomning bu hadisi mo'jizalar jumlasidan bo'lib, hozirgi zamon ilm-fan tarafidan isbotlangan. 445-hadis. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Cennet sizlerinin her birinlerine kâşinin şoyunsuzun yakındır ve dozakmı hem şununla okşaştır. Bukhari rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktası: Kişinin nihayet küçük işler sebebinden mi cennet kirdalıqı, şundakla bazı küçük günahlar sebebinden mi dozak kirdalıqı. Şuna müminin taat ibadetini kemtik kılıp koymaslıqı, günahlık işlerde ezbeylep gitmesi gerekli. Bismillahirrahmanirrahim. İslamda halal ve haram. Hüsn cemalini görüş hesaplanmaydigan işler. Müslüman ayol hüsnini görüş dairesinden çıkıp İslam edep ahlakı bilen zinnetleniş üçün tövendeki edep ahlaklarga riaya qilish gerek. Birinci, közünü qarashdan saqlash. Çünkü ayol kişinin en kıymetli zinneti hayadır. Hayanın en aniq belgisi bolsa, közünü tikilip qarashdan saqlashdır. Allah Taala deydi: Mümin ayollarga aytqin, namahremlerge tikilip qaramasın. İkinci, erler bilen çaplaşadigan yoki sürkiladigan derecede aralashmaslik. Bu xildagi aralashish hozirgi kunlarda kinoxonalarda, universitet sinflarida va zallarda, ommaviy qatnash qurollarida va shuningdek joylarda ko'rilyotidi. Hazrati Ma'qal ibn Yasar radhiyallohu anhuning rivoyat qilishicha, payg'ambar alayhissalom mundaq degan:
Biringlarning beshiga juvalduruz qanjilishi o'ziga halol bo'lmagan bir ayolni tutishidan yaxshidir. 3. Kiyim-kechaklari islom shariatining ko'rsatmalariga uyg'un bo'lish. Islom shariatiga uyg'un bo'lgan kiyim-kechak tövəndəki sifatlar bilan bo'lgan kiyimlardir. Birincisi, Qur'on Karim ruxsat qilgandan boshqa badanning hamma yerini yo'gaydigan bo'lish. Qur'on Karim ruxsat qilgan yerlar eng kuchli qarashga asosan yuz bilan qo'l beg'ishigachadir. Ikkinchisi, ostidagi badan ko'rinib qoladigan darajada nefiz bo'lmaslik. Chunki payg'ambar alayhissalom do'zax ahli ichida mundaq sifatlik ayollar borligini aytgan. Kiyim kiygini bilan yanala yalang'och, boshqalarga moyil bo'ladigan va boshqalarni o'ziga moyil qiladigan ayollar. Ular jannatga kirmaydi. Jannatning hidini hidlayolmaydi. Kiyim kiygini bilan yanala yalang'och deganning ma'nosi, ularning kiyimlari nefiz bo'lganlikdan yo'gash rolini o'rindamay, ostidagi badanni ko'rsatib turadi deganlikdir. Bir kuni Bani Tamim qabilasidan bir bilik ayollar jamoati nefiz kiyimlarni kiyishgan holda Hazreti Aisha radhiyallohu anhaning qishiga kirgan edi. Hazreti Aisha ularga mundoq dedi: "Agar sizlar mo'min bo'ldikansizlar, bu mo'minlar kiydigan kiyim emas." Yana bir kuni nefiz bir yog'li qartib olgan bir kelin Hazreti Aishaning qishiga ilib kelinganda mundoq degan: "Buni kiygan ayol nur surasiga iymon keltirmagan bo'ladi." Üçüncüsü, nefiz bo'lmagandimi badanning shaklini va hajmini namoyon qilmaydigan bo'lishi, g'arb madaniyati ilib kelgan kiyim fasollariga o'xshash shahvat qo'zg'aydigan bo'lmasligi kerak. Bugungi kunlarda modachilar hissiyotni qo'zg'aydigan kiyimlarni lohilashda baslashmoqda. Bundaq kiyimlar nefiz kiyimlardan bakrak jalb qiladigan po'sinda bo'lg'achqa, uni kiygan ayollar yalang'och ayollardagilar ko'rinadi. To'rtinchisi, bugungi kunlardagi erlarning ishtonlariga o'xshash erlarga xos kiyim bo'lmaslik. Chunki payg'ambar alayhissalom ayollarga o'xshab olgan erlarga la'nat qilgandek, erlarga o'xshab olgan ayollarga ham la'nat qilgan. Ayollarning aranchi kiyim kiyishini cheklagandek, er kishiningmi ayolcha kiyim kiyishini cheklagan. 5-si, Xristian, Yahudi va butparast kafirlarning maxsus kiyimlari bo'lmaslik. Chunki ularga o'xshab olishga urinish fikr va ko'rinishda er va ayol musulmonlarga mustaqillik va alohidlik xohlaydigan islom dinida cheklangan ishdir. Bu sebepten İslam dini köplagan ishlarda kafirlarga o'xshab qolmaslikka buyurgan. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Kimki bir millatga o'xshab olsa, u shularning qatoridan bo'lib ketadi." 6-si, gap so'zida, yurish turishida so'z va ismi bo'lishga rioya qilib, yuz va baliq badan harakatida hissiyot qo'zg'atishdan saqlanish kerak. Chunki naz qilish va suyuqlik qilish musulmon ayolning qiladigan ishi emas, buzuq ayollarning ishidir. Alloh taolo mundoq degan: "Nazokat bilan so'z qilmanglar, chunki ko'nglida nifoq bor odam tamada bo'lib qoladi." 7-si, atir puruqi va har xil qiliqlar bilan erlarni o'ziga jalb qilishga urinmaslik kerak. Bu haqda ulug' Alloh taolo mundoq degan: "Zinnatlarini kishilarga bildirish uchun oyoqlarini yerga urmasin." Jahiliyat davridagi ayollar kishilar orasidan o'tib ketayotganda putlaridagi bileziklarni jaranglatish uchun putini yerga qattiq uratdi. Bundaq qiliqining er kishilarning diqqatini qo'zg'aydiganligi hamda ayol kishining ko'nglidagi yomon niyatni bildiradiganligi uchun Qur'on Karim buni cheklagan. Yana erlarni jalb qilish uchun ayollar ishlatadigan puroqlik kirim va puroqlik atirlarmi o'xshashla cheklangan. Hadisda mundoq deb ko'rsatilgan: "Qandoq bir ayol kishi puruqini puritish uchun atir chechib, bir jamoat orasidan o'tsa, u ayol zina qilg'uchi bo'ladi." Buningdan ma'lumki, ayollar o'ziga so'linib, uydan faqat qabristonlikqa chiqadi degandek hukmni islom o'tirib qo'ymagan. Aksicha, islom ayollarning namozga, ilm ilishga va ehtiyojini qamdashga, diniy va dunyoviy barliq ishlarini o'rindashga chiqishini yo'lliq deb qaragan. Sahobalarning ayollari va ulardan keyingi musulmon ayollarimi shundoq qilardi. Ularning ba'zilari payg'ambar alayhissalom va uningdan keyingi xalifa va qo'mondonlar bilan jangga qatnashish uchun chiqadi. Payg'ambar alayhissalom ayoli Hazrati Savda radhiyallohu anhoga mundoq degan: "Ehtiyojinglarni qamdash uchun sirtqa chiqishinglarga Alloh ruxsat qilgan." Yana mundoq degan: "Qaysinglarning ayoli masjidga chiqish uchun ruxsat so'rasa, to'smanglar." Yana bir hadisda mundoq degan: "Allohning ayol bandalarini Allohning masjidlaridan to'smanglar." Ba'zi qiyinlashtirayotgan olimlar ayollar erlarning har qanday a'zosiga qarasa harom bo'ladi deb qaragan. Ular payg'ambar alayhissalomning bu hadisini dalil qilib ko'rsatgan. İmam Tirmiziyning Hazreti Umma Salama radhiyallohu anhaning quli Nabhandan rivoyat qilishicha, Abdullah ibn Maktum kelganda payg'ambar alayhissalom Hazreti Umma Salama va Hazreti Maymunaga yo'gininglar deb buyruq qilgan. Ular: "Ey Rasululloh, u ama tursa" deganda payg'ambar alayhissalom ularga mundoq degan:
U a'mo bo'lsa, sizlarmi a'momi? Sizlar uni ko'rmamsizlar? Lekin bu hadis muhaddislar tarafidan sahih emas deb qaralgan. Chunki Hazrati Ummu Salamadan rivoyat qilgan kishi nabham bo'lib, uning rivoyatiga tayanib bo'lmaydi. Abu Davud qatorliq imomlarning aytganidek, hadisni sahih deb qaragandimi, yanala hech o'zgarish bo'lmaydi. Payg'ambar alayhissalom ayollariga qarata davomli yo'qlaylab qo'yib kelganlikdan ularga shundoq degan. Shunga sahih holatda isbotlangan tövəndəki hadisning ma'nosiga amal qilish kerak bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom Qaysning qizi Fatimani iddetini Ummu Shuraykning uyida o'tkazishga buyurgandan keyin u ayolning uyidagi ahvol esiga kelib mundoq degan. U ayolning uyiga sahobalarım kirdi. İddetingni Abdullah ibn Ummu Maktubning uyida turg'izgan. Chunki u a'mo bir odam. Kiyim almashtirsangmi seni ko'rmaydi. Yaxshilar bog'chisi 198 bet 42 bab ata onasining do'stlariga, urug' tuqqanlariga, yaqinlariga, ayoliga va barliq hurmat sazovor kishilarga yaxshilik qilish to'g'risida. 341 hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kishining dadasining do'stlariga sizlar rahim qilishi eng cho'ng yaxshilikdir. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kishining dadasi vafot bo'lgandan keyin dadasining do'stlarini yaxshi ko'rishi, dadasiga yaxshilik qilish jumlasidan ekanligi. 342 hadis. Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhu'dan rivoyat qilindiki, uningga bir Arabiy Makkaning yo'lida uchrashdi. Uningga Abdullah ibn Ömer salom qildi va o'zi mingan eshakka mindirib oldi va beshidagi sallasini uningga berdi. Ibn Dinar mundoq dedi: Biz Abdullahga Alloh taolo sana yaxshilik ato qilsin. Ular bo'lsa Arabiy. Haqiqatan Arabiylarga azroq narsa bersanglar rozi bo'ladi dedik. Abdullah ibn Ömer bu kishining otasi atam Ömer ibn Xattobning do'sti edi. Men Rasulullohning mundoq deganligini anglagan edim. Bir kishining dadasining do'stiga sizlar rahim qilishi eng katta yaxshilikdir dedi. İbn Dinarning İbn Ömer to'g'riliq qilgan yana bir rivoyatida İbn Ömer Makkaga chiqqanda tugi minishdan zerikib qolsa, minib rohatlanadigan eshki va beshig o'rib olgan sallasi bor edi. U bir kuni eshaklik ketayotganda bir Arabiy uchrashib qoldi. İbn Ömer sen falonning bolasi, falon emasmi dedi. Arabiy shundoq dedi. Shuning bilan İbn Ömer eshakni mingan va sallani beshiga urgan deb ularni unga berdi. Abdullah ibn Ömerning ba'zi murahlari Allah Taala sana mağfiret qilsin. Sen bu Arabiyga o'zing minib aram olgan eshikingni va beshingga o'raydigan sallani berib etding-ku deganda, u men payg'ambar alayhisalomning bir kishining otasidan keyinmi otasining do'stlariga sizlar rahim qilishi eng cho'ng yaxshilikdir deganligini anglagan. Haqiqatan uning otasi atam Umar radhiyallohu anhuning do'sti edi dedi deyilgan. Muslim rivoyat qilgan. 343 hadis. Malik ibn Rabi'a Saidi radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, biz Resulullah'ın kışta olturattık. Beni Selame'den bir kişi gelip, "Ey Resulullah, ata-anam ölüp ketkenden keyin mu sahabe ularga yetip turadigan, men qiladigan yaxshiliklardan birasi bormi?" dedi. Resulullah, "Shundaq, ularga duo qilgaysan, ularga mag'firat tilagaysan, ularning qilgan va'dalarini o'rinlagaysan, ular orqali qilinadigan sizlar rahimni qilib turgaysan ve ularning do'stlarini hurmatlagaysan" dedi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Ota-onaning hayotligida fursatni g'animat bilib, ularga yaxshilik qilish kerakligi. Ular vafot bo'lgandan keyin yaxshilik qilish bo'lsa, ularga duo qilish, ularga istig'for aytish bilan bo'lganligi. 2. Ota-onaga rioya qilish bo'lsa, ularning vasiyatini o'rinlash, tuqqanlarga sizlar rahim qilish, do'st birodarlarni hurmatlash bilan bo'lganligi. 3. Ata-ana vafot bo'lgandan keyin bolaning ularga qilgan duosining qabul bo'lganligi va buning savobi ularga yetib turganligi. 344 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, u mundoq degan: Payg'ambar alayhissalomning ayollarining hech biriga Xadichaga kundashlik qilgandek kundashlik qilib boqmagan edim. Men Xadichani ko'rib boqmagan, lekin Rasululloh uning gapini ko'p qilatdi va qo'y so'ygan chog'larida qo'yni bir nechaga bo'lib, ondan uning Xadichaning do'stlariga avatib beradi. Men ko'p qatim Rasulullohga dunyoda go'yo Xadichadan boshqasi yo'qdek desam, Rasululloh Xadichani maqtab, Xadicha mundoq ayol edi, men uningdan bolaliqim bo'lgan deydi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan.
Yana bir rivoyatda agar Rasululloh qo'y so'yib qolsa, Xadichaning do'stlariga yetarlik hadiya qiladi deyilgan. Yana bir rivoyatda agar Rasululloh qo'y so'yib qolsa, buni Xadichaning do'stlariga olib beringlar deydi deyilgan. Yana bir rivoyatda mundoq deyilgan. Oysha radhiyallohu anha mundoq degan. Xadichaning singlisi Xuvaylidning qizi bo'lgan Hala Rasulullohning qishga kelishga ruxsat so'radi. Ovozning o'xshashligidan Rasululloh uni Xadichaning ovozi deb bilib xush bo'lib ketdi. Ondan Xudo haqqi, u Xuvaylidning qizi Hala ekan-ku dedi. Hadisning muhim nuqtasi: Müminlarning onasi Xadicha radhiyallohu anhaning payg'ambar alayhisalomning da'vatini qo'llagan, yordam bergan fazli payg'ambar alayhisalomning Xadicha radhiyallohu anhaga bo'lgan muhabbatining cho'nqurligi uni doim eslab turganligi. 345-hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Jarir ibn Abdullah Bajali radhiyallohu anhu bilan birga safarga chiqdim. U mening xizmatimni qildi. Yoshda u mendan cho'ng edi. Men uningga undaq qilmagan dedim. U men haqiqatan ansorilarning Rasululloh xizmat qilayotganini ko'rib, men ansorilarning birasiga hamroh bo'lib qolsam, cho'qim uning xizmatini qilaman deb qasam qilgan dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Jarir ibn Abdullah Bajali radhiyallohu anhuning fazli, kamtarligi, payg'ambar alayhisalomga bo'lgan muhabbati bayon qilingan. Bismillahirrahmanirrahim. Mülk suresi Mekke'de nazil bo'lgan 30 oyat. Mülk suresining fazilati to'g'risida Imom Ahmad Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shek shubsizki Qur'onda 30 oyatlik bir sura bo'lib, o sura uni o'qigan odamga uning gunohlari mag'firat qilingan qadar Parvardigordan shafaat tilaydi. O sura bütün asman zaminning podshohligi elkida bo'lgan Allohning barakati buyukdir degan surdur. Bu hadisni Imom Abu Davud, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Tabarani va Ziyah Maqdasi Anasdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qur'onda bir sura bo'lib, uni o'qigan odamning paydasi uchun Parvardigori bilan munozirlashib, oxiri uni jannatga elib kiradi. O sura bütün asman zaminning podshohligi elkida bo'lgan Allohning barakati buyukdir degan surdur. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün asman zaminning podshohligi elkida bo'lgan Allohning barakati buyukdir. Allah her narsaga qodirdir. Sizlardan qaysinglarning amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun Allah o'limni va tiriklikni yaratdi. Allah g'olibdir. Tövbe qiluvchini nihoyat mag'firat qiluvchidir. Allah 7 asmanning birining ustida qilib yaratdi. Mehribon Allohning yaratishida hech nuqsonni ko'rmaysan. Sen osmonlarga takror qarab baqdin. Ki birer yo'chuqni ko'ramsan. Ondan sen yana 2 qatim qarag'in. Ko'zing osmonlarda birer nuqsonni tepishdan umid uzgan va talgan holda qaytidi. Bizga barliq osmonlardan eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yorug' yulduzlar bilan bezdik va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irlashga tinglashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'li bilan etiladi. Shaytonlarga oxiratda do'zax azobini tayyorladik. Sura Mulk 1, 2, 3, 4, 5 oyat to'g'risida. Allah'ni ulug'lash, Allah'ning o'lim bilan hayotlikni, osmonlar bilan yulduzlarni yaratganligini bayon qilish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda o'zining buyuk zotini ulug'laydi va o'zining butun mahluqotlarni o'zi xohlagancha idora qilganligini, o'zining chiqargan hukmidan hech kim hisob ololmaydiganligini,
Allah bütün işlerini hikmet ve adalet bilen kıldıganlıqını, Allah Taala barlıq narsaga hükümranlık kıldıganlıqı üçün hiç kim Allah'ın kılgan işlerinden sual so'ra qılalmaydıganlıqını xabar qıldı. Şu Allah Taala mundaq deydi. Allah her narsaga qadirdir. Sizlerden qaysanglarning amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun Allah ölümni ve teriklikni yaratdi. Ölüm vücudga chiqariladigan narsadir. Chunki u yaratiladi degan qarashdagi ulamolar bu oyatni dalil qilib ko'rsatdi. Bu oyatning ma'nosi insonlarning qaysisining amalining eng yaxshi ekanligini sinash uchun Allah ularni yo'q yerdan vujudga chiqardi deganlikdir. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: Allah'ni qandoqmi inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar, Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni atanglarning pushtida, onanglarning qarnida abiymani edinglar. Baqara surasi 28-oyatning bir qismi. Bu oyatda ilgirki yo'qlik holat, o'lim, keyingi vujudga chiqarilgan holat jonliq deb ataldi. Shu Allah Taala mundaq deydi: Allah sizlarga hayatlık berdi. Ondan sizlerning jininglarni oladi. Ondan sizlarni tirildirdi. Haj surasi 66-oyatning bir qismi. Sizlardan qaysanglarning amali eng yaxshi ekanligini sinash uchun Muhammad ibn Ajalan aytgandek, Allah Taala bu oyatda sizlardan qaysanglarning amalining eng yaxshi ekanligini dedi. Sizlardan qaysanglarning amali eng ko'p ekanligini demedi. Bu amalning oz bo'lsa-mu yaxshi bo'lishini talab qiladi. Allah g'olibdir, tavba qilg'uchidir. Allah g'olibdir, tavba qilg'uchini nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Ya'ni Allah nihoyat kuchlidir, nihoyat kattadir, g'olibdir. Shundoq turug'liq o'ziga osiylik qilgan, buyruqiga xiloflik qilgan kishilarni tavba qilib Allah tarafga qaytsa, ularga nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Allah yüksek ve galip bulgan takdirdimi tövbe kılgan bendilerinin günahlarını mağfiret kılıdı. Ularga merhamet kılıdı. Günahlarını keçirdi ve afu kılıdı. Allah 7 asmanını birinin üstüde kılıp yarattı. Asmanlar bir-biriga tutaştırılıp bäsinin üstüge koyulup yaratıldı mı? Yoki osmonlarning orasida bir-birini ayirib turadigan bo'shliq bormi degan masalada ikki xil qarash bor. Uning ichida ikkinchi xil qarash to'g'ridir. Buning to'g'riligini Isro vaqaligi bayon qilgan hadisning mazmuni aniq ko'rsatib beradi. Mehriban Allah'ın yaratışıda hiç noksanını görmeysen. Yani Allah asmanlarını heyvet bilen qat götürüp turulgan kılıp yarattı. Onun yaratılışıyla ne karımı, karşılık, ne ihtilaf, ne kamlaşmaslık, ne birbiriyle zıtlık, ne noksan, eyip, ne yoçuk yoktur. Şu Allah Taala mundaq deydi: Sen asmanlarga tekrar qarab bakın ki birer yoçukni göremsen. Yani asmanlığa qarab oylanğın ki onunda birer eyip yoki birer noksan ve yoki birer yoçuk görelemsen. Ondan sen yana ikki qitim qarag'in. Ko'zing asmanlarda birer noksanni tepishdan ümit üzgen ve talgan halda qaytidi. Yani sen asmanlarga qanchilgan qitim tekrar qaragan taqdirdimi ko'zing birer eyip yoki birer noksan ve yoki birer yoçuk tepishdan ümit üzgen. To'liq qarag'anlikdan talgan halda qaytidi. Allah Taala o'zining yaratishida hech noksanning yo'qligini bayon qilgandan keyin osmonlarning mukammal va chiroyli yaratilganligini bayon qilib mundaq deydi: Bizga barliq osmonlardan eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yorug' yulduzlar bilan bezidik. Ya'ni osmon nurg'un harakat qilib turadigan yulduzlar bilan bezaldi. Ve ularni farislarning so'zlarini o'g'irliqcha tinglashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik.
Yani şeytanlar yıldızlardan çıkan şoğul bilen itildi. Yani şeytanlar yıldızlarının özü bilen itilmezden, belki onundan çıkan şoğul bilen itildi. Bazıda onundan çıkan şoğla nahayet yirak yergiçe sozuldu. Şeytanlarga ahirette dozaq azabıdan tayyorladik. Yani şeytanlarga dünyada ana shunda xarliqni bekitdik. Ahiretgemi dozaq azabını tayyorladik. Allah Taala bu vaqtda Saffat surəsinin 5-də mundaq degan: Səp-səp bo'lib turgan düşmanlarga qarshi ot selib turgan, Allohdan madad tilab, kalamullohni tilovat qilib turgan g'azat qilg'uchi qo'shin bilan qasamki, sizlarning ilohinglar shak shubsizki bir ilohdir. O osmonlarning, zaminning, ularning orasidagi narsalarning va mashriqning parvardigoridir. Biz haqiqatan yaqin osmonni yulduzlarning nuri bilan zinatildik. Saffat suresi 1. ayetten 6. ayetgacha. İbn Cerir ve İbn Abu Hatem Qatadanın mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala bu yulduzlarni faqat 3 xislat uchun, ya'ni birinchidan osmonning zinnatlanishi, ikkinchidan farishtalarning so'zlarini o'g'irliqcha tanishashga uringan shaytonlarning itilishi, uchinchidan insonlarning kechasi quruqlikda va dengizlarda yo'l yurganda yulduzlar qarab yo'l tepishi uchun yaratdi. Kimki yulduzlar to'g'risida bundan boshqa ma'ni bersa, u o'z xohishi bo'yicha so'zlagan, cho'ng xatolashgan va bilmaydigan narsani so'zlayman deb avar bo'lgan bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga Alloh yordam bergandan tashqari, ya'ni kim sizlarga yordamchi qo'shin bo'la oladi? Kafirlar faqat aldinish ichidadir. Ya'ni shayton ularni azob nazil bo'lmaydi deb aldaydi. Agar Alloh rizqni tutib qolsa, sizlarga kim rizq beradi? Ular takabburlikda haqdan yiroqlashishda azvaylab ketgandir. Zodi qaysi odam yo'l topa oladi? Beshini sangiltib mangan odammi yoki qaddin rus tutib tuz yo'ldan mangan odammi? Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh sizlarni yaratdi. Sizlar uchun quloqni, ko'zlarni, dillarni yaratdi. Sizlar oz shukr qilasizlar. Aytqinki, Alloh sizlarni yer yuzida yaratib ko'paytdi. Hisob berish uchun Allohning dargohiga to'plansizlar. Ular agar sizlar rostchil bo'lsanglar, bu va'da qachon ishga oshadi deydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, bu vaqtga ilm, ya'ni qiyomatning qachon bo'lishi Allohning dargohidadir. Men faqat ochiq ogohlantiruvchiman. Ular azobning o'zlariga yaqinligini ko'rgan chog'da yuzda qardab ketdi. Ularga mana bu sizlar dunyodagi chig'inglarda talab qilgan narsadir deyiladi. Sur-Mulk 20-oyatdan 27-oyatgacha to'g'risida. Mahluqotlarga Allohdan boshqa hech kimning yordam qila olmaydiganligi va rizq bera olmaydiganligi to'g'risida. Allah Taala butlarga cho'qingan, ulardan yordam va rizq talab qilgan mushriklarni ularning buzuq e'tiqodlari uchun qattiq ayblab va ularning butlardan kutgan narsalarga erisholmaydiganligini xabar qilib mundaq deydi. Sizlarga Allah yordam bergandan tashqari, ya'ni kim sizlarga yordamchi qo'shin bo'la oladi? Ya'ni sizlarga Allohdan boshqa hech do'st topilmaydi. Sizlarni azobdan hech kim qutuldira olmaydi. Sizlarga Allohdan boshqa hech yordam beruvchi bo'lmaydi. Shunga Alloh Taala mundaq deydi: Kafirlar faqat aldinish ichidadir. Ya'ni shayton ularni azob nazil bo'lmaydi deb aldaydi. Agar Alloh rizqni tutib qolsa, sizlarga kim rizq beradi? Ya'ni hech sheriki bo'lmagan, yegani Allohdan boshqa xohlagan narsani beradigan, xohlagan narsani bermaydigan, xohlagan narsani yaratadigan va rizq beradigan hech odam yo'q. Mushriklar buni biladi. Shundaq turuqliq ular yanila Allohni qo'yib butlarga cho'qinadi. Şu Allah Taala mundaq deydi: Ular takabburlikda, ya'ni haddidan eshishni, bo'xton to'qishni, gumrohlikni davomlashtirishda, haqdan yiroqlashishda, ya'ni haqqa qarshi chiqish, uningga bo'ysunishdan bosh tortish, uningdan yuz o'rish, uni anglashni xohlamaslik va uningga ergashmaslikda azvaylab ketgandir. Kafir bilan mo'minning misoli to'g'risida. Zodi qaysi odam yo'l topa oladi? Beshin sangiltib mangan odammi yoki qaddin rus tutib tuz yo'lda mangan odammi? Alloh Taala bu oyatni mo'min bilan kafir uchun misol qilib ko'rsatdi.
Kapırның misali beşin sangıltib egilgen halda mangan, qaddin tüz tutolmaydigan, özünün qandaq mağavatqanlığını, qayerga ketavatqanlığını bilmeydigan, belki qarğularca temtireş ve azğunluq içinde mağavatqan adamның misalıga oxşaydı. Mana mushundaq adam yol tapalamdı, yoki qaddin rus tutib tüz yolda mangan adammı? Yani özü qaddini tüz tutib mangdigan ve mangan yolunmu tüz bolgan adam albatta tüz yol tapalaydı. Mana bu ularning dunyodagi misolidir. Ular oxiratdami mushundaq bo'ladi. Mümin özini kengri cennetke ilib bardigan tüz yol üstiga qaddini rus tutib mangan halda toplundu. Kabir bolsa özini cehennemge ilib bardigan yol üstüde yüzüce mangan halda toplundu. Allah periştleriga aytidi. Zulüm qılğıçılarını, ularning müşriklikdeki, küfrdeki qayaşlarını ve ularning Allah'ını koyup çoqungan butlarını meşergahqa toplanglar. Ondan ularni dozaqning yo'liga başlanglar. Ularni to'xtatib turanglar. Chunki ular jimi so'zlari va ishlaridan savol so'roq qilindi. Ondan ularga nemishqa dunyodagi haltinglarga o'xshash bir-biringlarga yordam qilmaysizlar deyiladi. Belki ular bugun bo'ysunuvchilardir. İmam Ahmad Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sahabalar, ey Allah'ның peygamberi, insanlar qandaqmı yüzleri bilen mağdurulup toplandı dedi. Peygamber aleyhisselam, insanlar putları bilen mağduruşqa qadir Allah, onlarını yüzleri bilen mağduruşqa qadir emasmı dedi. Bu hadisni İmam Bukhari ve Müslim rivayet qilgan. Mahlukatlarını yaratışqa qadir Allah'ның qiyomatni qoyim qilishga qodir ekanligi to'g'risida. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Allah sizlarni yaratdi. Ya'ni sizlar ilgari tilga ilingandek narsa emas edinglar. Allah keyin sizlarni yo'qlikdan borlikqa keltirdi. Sizlar uchun quloqni, ko'zlarni, dillarni, ya'ni aql idrokni yaratdi. Sizlar oz shukr qilasizlar. Ya'ni Allohga itoat qilishda, amr farmonlarini o'rindashda va to'sqan ishlaridan yenishda Allah sizlarga nimet qilib bergan bu narsalarni oz ishlatsizlar. Aytqinki, Allah sizlarni yer yuzida yaratib ko'paytdi. Ya'ni Allah sizlarni xilma-xil til, xilma-xil rang, xilma-xil sifat, xilma-xil shakl, xilma-xil surat bilan yaratib, zaminning har qaysi joylariga taratdi va ko'paytdi. Hisob berish uchun Allohning dargohiga to'plansizlar. Ya'ni zaminning bulung puchqoqlarigacha tarqalib ketgandan keyin Allohning dargohiga to'plansizlar. Allah xuddi sizlarni tarqitib etgandek yana to'playdi. Deslab yo'qdan bar qilgandek o'lgandan keyin qayta tirildirdi. Allah Taala qiyomatni inkor qilgan va uning yuz berishini yiroq sanagan kafirlardan xabar berib mundaq deydi. Ular, agar sizlar rasul bo'lsanglar, bu va'da qachon ishga oshiriladi deydi. Ya'ni ular zaminga chechilib ketgandan keyin sizlar da'vatgan bu yig'ilish qachon amalga oshadi deyishidi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, bu haqdagi ilm, ya'ni qiyomatning qachon bo'lishi Allohning dargohidadir. Ya'ni uning yuz beradigan muayyan bir vaqtini g'olib va buyuk Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Lekin Allah meni sizlarga qiyomatni cho'qim yuz beradiganligi haqida xabar qilishga buyurdi. Sizlar hazar aylanglar, men faqat ochiq ogohlantiruvchiman. Ya'ni mening vazifam faqat tabliq qilishdir. Men tabliqni sizlarga yetkazdim. Ular azobning o'zlariga yaqinligini ko'rgan chaqda yuzlari qardab ketdi. Ya'ni qiyomat qoyim bo'lib, kafirlar uni o'z ko'zlari bilan ko'rgan chaqda azobning yaqinlab kelayotganligini ko'rdi va yuzlari qardab ketdi. Chunki ketayotgan har qanday narsaning zamoni uzun bo'lgan taqdirdami u cho'qim keladi. Ular inkor qilgan bu azob yuz berganda o'zlarini kutib turayotgan yomonlikni bilganligi uchun ularning yuzlari qardab ketdi. Ular o'ylab bakmagan. Ve dilleriga keçip bakmagan qattiq azob, ya'ni Allohning azobi o'rg'olidi. Agar o'zlariga zulm qilganlardek ig'dorchiligida yer yuzidagi narsalarning hammasi
Ya'ni shuningdek bir hassa ko'p narsa bo'ladigan bo'lsa, qiyomat kunidagi qattiq azob uchun uni fidya bergan bo'ladi. Ularga Alloh tarafidan bu dunyodagi chog'larida o'ylab boqmagan azoblar oshkor bo'ladi. Ularga ularning dunyoda qilgan yomon ishlari oshkor bo'ladi. Ularning dunyodagi chog'da payg'ambarning da'vatini masxara qilganliklarining jazosi uchun ularni qattiq azob urib oladi. Saffat surasi 22-oyatdan 26-oyatgacha. Shunga ayblash va malomat qilish yuzasidan ularga mundoq deyiladi. Mana bu sizlar dunyodagi chig'inglarda talab qilgan narsadir. Ya'ni sizlar tiz kelishiga oldirab ketgan azobdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sening o'limingni orzu qildigan mushriklarga aytdingki, aytib beqinglarchi, agar Alloh sizlar orzu qilgandek meni va men bilan bo'lgan mu'minlarni halok qildigan bo'lsa, yoki bizning ajlimizni ta'xir qilib bizga rahim qildigan bo'lsa, sizlarga nima foyda bor? Kafirlarni qattiq azobdan kim qutuldirdi? Aytqinki, u nihoyat mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik va uningga tavakkul qildik. Sizlar kimning ro'shan gumrohlikda ekanligini kelgusida bilasizlar. Ularga aytib beqinglarchi, suyinglar yer ostiga singib ketsa, sizlarga kim yaqin suv keltirib beradi degin. Sura Mulk 28-29-30-oyat to'g'risida. Müminlərinin öldürülüşünün kafirlərini halaketdən qutulduralmaydıqanlığı toğrusida. Allah Taala mundaq deydi: Ey Muhammed, Allah'ını inkar qılğan və Allah'ın nimetlərinə tanıgan əni şu müşriklərə aytqın ki, aytib beqinglarçı, əgər Allah sizlər arzu qılğandək meni və mən bilən bolğan müminlərni halak qıldıgan bolsa, yoki bizning əcəlimizni təxir qilib bizga rahim qıldıgan bolsa, sizlərə nima foyda bor? Kafirlarni qattiq azobdan kim qutuldurdi? Ya'ni o'zinglarni o'zinglar qutquzinglar. Sizlar tövbe qilib Allohning diniga qaytmasanglar, sizlarni Allohning azobidan hech narsa qutuldira olmaydi. Allohning azobining bizga tushishini orzu qilishinglar sizlarga hech foyda bermaydi. Alloh bizni sizlar orzu qilgandek azoblasin yoki bizga marhamat qilsin. Ömrimizni uzun qilsin, bizlarga baribirdir. Sizlar Allohning sizlarga tushadigan qattiq azobidan qochib qutulolmaysizlar. Aytqinki, u nihoyat mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik, uningga tavakkul qildik. Ya'ni biz olamlarning parvardigori bo'lgan nihoyat shafqatlik va mehribon Allohga iymon etdik. Barliq ishlarimizda uningga tavakkul qildik. Alloh taolo bu vaqtda bundoq deydi: Allohga ibodat qilgin va Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni hamma ishingni Allohga topshirgin. Zumar surasi 47-48-oyatlar. Sizlar kimning ro'shan gumrohlikda ekanligini kelgusida bilasizlar. Ya'ni biz va sizlardan qaysi birimizning gumrohlikda ekanligini, dunyo va oxiratda yaxshi oqibatning zodi kimga mansub bo'lganligini kelgusida bilib qolasizlar. Allohning buloqlardan chiqadigan suvdan iborat ne'matini aslatish bilan birga uning yo'qolib ketishidan qo'rqitganligi to'g'risida. Allah Taala bendileriga ato qilgan marhamatini izoh qilib mundoq deydi: Ularga aytib beqinglarchi, suyinglar yer ostida singib ketsa, ya'ni suyinglar o'tkir gurjak ketmanlaringlarni va butun kuchinglarni ishqa silibmi chiqara olmaydigan yer qatlamining ostida singib ketsa, sizlarga kim iqin suv keltirib beradi degin. Ya'ni yerning ustidagi buloqlardan iqib turadigan tatliq suv sizlarga tatliq suvni sizlarga kim keltirib bera oladi? G'olib va buyuk Allohdan boshqa hech narsa undaq qilishga qodir emas. Qodir bo'lolmaydi. Alloh taolo o'z fazli va marhamati bilan buloqlar orqali sizlarga tatliq suv chiqarib berib, uni zaminning har qaysi joylarida bandalarning ehtiyojining oz ko'pligiga qarata oqqizib berdi. Shuning bilan Mulk surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sano va madihiyalar Allohga xosdir. Bismillahirrahmanirrahim. Hadisler toplumu. Namazdan şartları. Kıble yüzleniş, taharet ve setravret. 1272. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundak diyelikini rivayet kılıdı.
Medine Münevver'e nispeten Meşrik bilen Maghribning arası kıblıdır. Tirmizi 342. hadis. 1273. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıbligi yüz keltirip Allahu Ekber deb namaz kılır degan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelik tufaylidan kıbleden başka tarafga namaz okup kalgan kişi namazını qayta okuş gerek deb qaramaydi. Bezin rivayet kılgan. 1274. hadis. Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu'dan bundaq rivayet kılındı. Hava günlerining birida biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilan birga qiblaga qaramay bosh taraf qarab namoz o'qib namozni o'qib bo'lgandan keyin kun chiqdi. Biz ey Rasululloh, biz namozni qibla qaramay o'qitamiz dedik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o'qigan namozinglar Alloh taoloning dargohiga ko'tarilib bo'ldi deb javob berdi. Al-Avsat 1275. hadis. Enes ibn Malik radıyallahu anhu'dan bundaq rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sefer üstüde nafil namaz okuşun irad kılsa, uluğu üstüde turupla kıblaya qarab namazını başlaydı. Undan keyin uluğu mangan tarafga qarab namazını davamlaştırdı. Ebu Davud 1225. hadis. 1276. hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan bundaq rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki çağda Beyt-ül Muqaddas qarab namaz okuydu. Bu çağda Ka'ba'mı alt tarafga to'g'ri keladi. Hicretden keyin 16 aygacha shunday qilgan. 16 aydan keyin ondan Ka'ba tarafga qaragan. El-Kebir 1277. hadis. Abu Malih radıyallahu anhu dadisidan rivoyat qiladi-ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunday degan: Allah subhanahu ve taala tahoratsiz o'qilgan namozni va xiyonat bilan toplangan moldan berilgan sadiqani qabul qilmaydi. Nasoiy 139. hadis. 1278. hadis. Muaviye ibn Udayd bunday deydi. Muaviye ibn Abu Sufyan hemşirisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ayali Ummu Habiba'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cuma qilish jarayonida kiygan kiyim bilan namoz o'qimchi deb so'ragan edi. Ummu Habiba agar uningda biror nijosat bo'lmasa namoz o'qiydi deb javob berdi. Abu Davud 366. hadis. 1279. hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan bunday rivoyat qilindi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizning yetinchilarimizning ustida namoz o'qimaydi. Abu Davud 168. hadis. 1280. hadis. Nafi radhiyallohu anhu bunday deydi. Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhuma junub vaqtida bo'lgan kiyimi bilan terlaydi va shu kiyim bilan namoz o'qiyveradi. Malik 120. hadis. 1281. hadis. Abu Said Hudri radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilindi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerge imam bo'lib namoz o'qitdi. Namoz turib oyog'ini silib sol tarafga qo'yib qo'ydi. Buni ko'rgan sahabelarmi oyoqlarini silib qo'yib qo'ydi. Namozdan keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizlar nima uchun oyoqlaringizni solsizlar deb so'radi. Ular biz sening salg'anligingni ko'rib salvatdiq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Jibril kelib menga oyog'imda nijosat borligini xabar qildi. Shuning uchun soldim. Masjidga kelganda oyoqinglarga qaranglar, agar oyoqda nijosat bo'lsa, uni surtib oyoq bilan namoz o'qiyversanglar bo'ladi dedi. Abu Davud 650. hadis. 1282. hadis. Ya'la ibn Shaddad ibn Aws radhiyallohu anhu dadisidan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bunday deganligini rivoyat qildi. Yahudilarga o'xshash qilmanglar. Ular oyoq va o'tiklar bilan namoz o'qimaydi. Abu Davud 652. hadis. 1283. hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bunday ta'lim berganligini rivoyat qildi. Agar oyog'inglarni silib namoz o'qisanglar, boshqalarga azor bermasdan biringlarning orliqqa qo'yinglar yoki solmay oyoq bilan namoz o'qinglar. Abu Davud 655. hadis. 1284. hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilindi. Malikning cho'ng onasi Mulayka radhiyallohu anha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin tamoq chaqirgan ekan. Tamoqdan keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o'rinlardan turinglar, men sizlarga namoz o'qib beray dedi. Uzundan beri işletmeye qarab ketgan bir borimiz var idi. Ben onu su sepib tozaladim. Ondan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun üstüde namaz o'qirdi. Men bir yetim bola bilan Peygamber aleyhisselamning orasida saf bo'lib turdim. Bizning aramizda yashnab qolgan cho'ng onam turdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizga 2 rakat namoz o'qib berib qaytib ketdi. Buxoriy 380. hadis. 1285. hadis. Maymuna radhiyallohu anha bunday deydi. Ben ejder vaqtlarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çay namazını mening yanımga silib namoz o'qiydi. Sayda qilganda kiyim-kechakları menga silib qolardi. Buxoriy 379. hadis.
1286 hadis. Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu bunday rivoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bo'ra va ashlagan teri ustida namoz o'qiydi. Abu Davud 659 hadis. 1287 hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu bunday deydi. Biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan qattiq kunlarda bir namoz o'qiydik. Agar birisimiz issiqdan peshonasini yara qo'ya olmasa, kiyimin silib shuning ustiga sajda qiladi. Muslim 620 hadis. 1288 hadis. Bara radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Qo'y qo'tinida namoz o'qisanglar bo'ldi. Qo'y degan berkat. Tugining qo'tinida namoz o'qimanglar, chunki tugida shaytonning qo'yi bor. Abu Davud 184 hadis. 1290 hadis. İbrahim Taymi dadasining bunday deganligini rivoyat qildi. Men Abu Zar radhiyallohu anhuning bunday deganligini anlagan edim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ziminde tun kısmı sanılan mescid qaysi deb so'rasam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Haram mescidi dedi. Onun ikinci deb so'rasam, Aqsa mescidi dedi. O ikisinin aralıqda qancha vaqt o'tgan deb so'rasam, 40 yil vaqt o'tgan dedi. Ondan mayli qayerda bo'lmagan namoz vaqti kirib qolsa, shu yerda namoz o'qigan fazilat mana shuningda, ya'ni namozni vaqtida qilishda dedi. Buxoriy 366 hadis. 1291 hadis. Ayşe radhiyallohu anhadan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uyning qayeri uzib kelsa, shu yer namoz o'qiydi. Men ey Rasululloh, men ayollar mang'an yerda namoz o'qib qolishim mumkin. Shuning uchun bir yerni maqsad namoz o'qib olgan bo'lsang desam, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ey Ayşe, bu ajablanarli gap bo'ldi. Mo'minning sajdasi sajda qilgan yerni yetqat simoch paqlaydiganligini bilmadingmi? dedi. Al-Kabir. Haysami bu hadisni Tabarani rivoyat qilgan bo'lib, ko'pchilik ulamolar uning sanadidagi Abdullah ibn Salihning hadisi zaif ekanligini ilgari surgan. Biroq Abdulmalik ibn Shuayl uning ishonchlik va omonatdor kishiligini o'tirib qo'ygan degan. 1292 hadis. Abu Said Ali, Abdullah ibn Amr, Abu Hurayra, Jabir ibn Abbas, Huzayfa, Anas, Abu Umama va Abu Zar radhiyallohu anhum qatorliqlar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bunday deganligini rivoyat qildi. Zemin men uchun pokiz joy va masjid qilib berildi. Tirmiziy 1553 hadis. 1294 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam safarga chiqsa, tahajjud namozini uloq ustida o'tirgan paytda, uloq qaysi taraf qarab maqsa ishorat qilib o'qiyverdi. Hatto vitrnimi uloq ustida o'qiydi. Ammo farz namozni unda o'qimaydi. Buxoriy 10 hadis. 1295 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhuning bunday deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uloq ustida o'tirib namoz o'qiydi. Bu rivoyatda safarda degan so'zi zikr qilinmagan. Buxoriy 15 hadis. 1296 hadis. Jabir radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni bir ishni qilishga buyurgan edi. Men o'shani tugitib kelsam, uloq ustida sharq taraf qarab ishorat qilib o'qitdi. Men qarab turdim. Sajdini rukudan pastroq qildi. Tirmiziy 351 hadis. 1297 hadis. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uloq ustida sharq taraf qarab namoz o'qiydi. Agar farz namoz o'qishni irad qilsa, uloqdan tushib qibla qarab o'qiydi. Buxoriy 1099 hadis. 1299 hadis. Alqama ibn Abdullah Muzani radhiyallohu anhu darsidan rivoyat qildi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Agar sizlar namozning vaqti kelganda qumishliqda yoki qarda va yoki qatqoqda bo'lsanglar, namozni ishorat bilan o'qinglar. Al-Kabir. Haysimi bu hadisni Tabrani rivoyat qilgan bo'lib, sanadida Muhammad ibn Qazo ismli kishi bor degan. 1301 hadis. Ata ibn Abu Rabah radhiyallohu anhu Ayşe radhiyallohu anhadan ayollarning uloqsiz namoz o'qishga ruxsat qilinganmi deb so'ragan edi. Ayşe radhiyallohu anha ayollarga uloqsiz namoz o'qishi rohat farog'atdimi, safa mushaqqatdimi, ya'ni har qanday sharoitda ruxsat qilinmagan dedi. Muhammad Ravi munaqaydi. Bu farz namozlar haqida aytilgan so'zdir. Abu Davud 1228 hadis. 1302 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhuma Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning munaqayligini rivoyat qildi. Uyinglarni qabristonlik o'qishib olmay namoz o'qib turinglar. Buxoriy 432 hadis. 1304 hadis.
Rahiz ibn Hakim radıyallahu anhu dadisi buğusudan mundaq rivayet kıldı. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge ya Resulullah, əvritimizin qayerlerde yapıp qayerlerde yapmasak buludu deb soradım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, əvritini özünün ayalın yoki dedikingdan başqalarga açmagan dedi. Eğer erkişi bolsa deb sorsam, eğer başqalarga ko'rsatmaydigan imkoning bo'lsa, hech kishi ko'rsatma dedi. Eğer erkişi yolg'iz bolsa deb sorsam, Allah hayo qilishga eng afzaldir. Yani etrafta hech kim bo'lmasa, Alloh taolodan hayo qilish lozim dedi. Termizi 2769 hadis. 1305 hadis. Abdurrahman ibn Abu Said Hudri radıyallahu anhu'dan rivayet kıldı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Erleri bir-birinin əvrətə qarmasın, ayollarmı hem bir-birinin əvrətə qarmasın. İki er kişi bir yatqanda yatmasın, iki ayol kişi bir yatqanda yatmasın." Termizi 2793 hadis. 1308 hadis. Amr ibn Şuayb dadisi bolsa rivayet kıldı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Eğer biringlar dedikini quli yoki ishtisi bilan o'ylab qo'ysa, to'ydan keyin u dedikning kindiki bilan sizning arliqiga qaramasın. Yani dedikini erga berib bo'lgandan keyin xo'jayiniga dedikining kindiki bilan sizning arliqiga qarash harom bo'ladi." Abu Davud 4114 hadis. 1310 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan mundaq rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yota insanın əvrətidir degan. Tirmizi 2798 hadis. 1311 hadis. Abu Said Hudri radıyallahu anhu mundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Əsvaq degan yerde to'xtadi. Bilal radıyallahu anhu onun bilan birga edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Dünya quduq sangıltib yurtini içib oturdu. Şu esnada Abu Bakr radıyallahu anhu gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin qaşığı kerişki ruhsat soradı. Peygamber aleyhisselam Bilal'a onu kirgizgen ve onunla cennetinden bişaret vergin dedi. Abu Bakr radıyallahu anhu kirip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin on tarafı tuttu ve yurtini içip dünya quduq sangılattı. Bundan keyin Ömer radıyallahu anhu gelip kerişki ruhsat soradı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'a onu kirgizgen ve onunla cennetinden bişaret vergin dedi. Ömer kirip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sol tarafında oturdu ve yurtunu açıp üstüne quduq sangılattı. Ondan keyin Osman radıyallahu anhu gelip kirişki ruhsat soradı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'a onun kirgizgen ve beşiğe keldiğen musibet sebebiden onun cennetten bişaret vergin dedi. Osman radıyallahu anhu kirip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in uzun doldurup yurtunu açıp üstüne quduq sangılattı. El-Evset. Aysami bu hadisini Tabrani rivayet kılgan bulup, onun ustazı Ali ibn Said'in başka ravileri Sahih hadisinin ravileridir. O kişinin hadisinin esendir degan. Bir 1313 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq buyruq berganligini rivayet kıldı. İki öşünü yapmaydigan kiyim bilan namaz kılganlar. Müslim 516 hadis. 1314 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Eğer bir parça rəxt bilan yögünüp namaz okumakçı bolsanlar, rəxtinin içkisini öşnələrə çapraz qılıb artırılırlar. Abu Davud 627 hadis. 1315 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılındı. Bir kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kiyim bilan namaz okuş haqqında sorğan idi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Əmminlərning ikkidin kiyim barmı?" deb cavab verdi. Buxari 358 hadis. 1316 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılındı. Keyin yana bir kişi Ömer radıyallahu anhu'dan bu sualni so'radi. Ömer radıyallahu anhu: "Allah Taala sizlarga ko'p bersa, sizlarmi kanqasha ishlatinglar. Agar bir kishining biridan ortiq kiyim bo'lsa, uni kiyib olsin. Ishton bilan yaktak, ishton bilan ko'ynak, ishton bilan to'n, ishton bilan yaktak, ishton bilan ko'ynak, ko'sar bilan to'n, ko'sar bilan ko'ynak kiyib namoz o'qinglar" dedi. Abu Hurayra farzimcha ko'sar bilan yaktakni tilga olgan deydi. Buxoriy 365 hadis. 1317 hadis. Anas ibn Malik radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin cemaat bilan o'qigan oxirgi namozi Abu Bakrning orqasida birlik kiyim kiygan holda o'qigan namoz idi. Nasai 785 hadis. 1318 hadis. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir raqtga kiygan holda namoz o'qidi. Raqtning tanglab turgan yerlarini sayt qilganda ziminning sovuqidan saqlanish uchun ishlatdi. Ahmad 2316 hadis.
1320 hadis. Abdullah ibn Burayda, dadisi Burayda radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yetinchini ustiga tortibla yo'galmasdan namoz o'qishdan va yaktaksiz qaltishdan bilanla namoz o'qishni to'sgan. Abu Davud 636 hadis. 1321 hadis. Sahl ibn Said radhiyallohu anhu mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qirgan xilli ko'p sondagi kishilar tamballarini xuddi kichik bolalardek bo'yildirib bo'ladi. Namazga kelgan ayollarga erlar to'liq o'tirib bo'lguncha beshinglarni sajdadan ko'tarmanglar deyiladi. Buxoriy 362 hadis. 1322 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam balog'atga yetgan qiz beshini yogab namoz o'qimasa, Alloh taolo uning namozini qabul qilmaydi degan edi. Abu Davud 641 hadis. 1324 hadis. Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir dani yo'lliq kiyim bilan namoz o'qitib, uning yo'llariga qarab soldi. Namozni tugatgandan keyin bu kiyimni Abu Jahmga olib bergan, "Menga Abu Jahmning paltosini kelib beringlar, chunki bu kiyim namozda taqsimni chechiyotdi" dedi. Buxoriy 373 hadis. 1325 hadis. Abdullah ibn Sarjis radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bir kuni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir yo'lliq to'n bilan namoz o'qidi. Namozdan keyin sahobalardan biriga "Sen bu to'nni elib, seninkini menga bergin" dedi. O sahoba "Ey Rasululloh, seninki menikida yaxshi tursa" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "To'g'ri, lekin menikida qizil rangli bir tal ip bor. Men namozimda shuni qarab kelib, taqsimning chechib ketishidan ansirdim" dedi. Al-Kabir. Aysami bu hadisni Tabarani rivoyat qilgan bo'lib, ravilari Sayyidning ravilaridir degan. 1326 hadis. Uqba ibn Amir radhiyallohu anhudan bundaq rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yigitdan tikilgan kaynida chiki bor bir to'n hadiya qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni kiyib namoz o'qidi. Namozdan keyin xuddi u kiyimga uch bo'lib ketgandek nihoyatchilik bilan sevatdi va bu xil kiyimlar taqvodor kishilarga loyiq emas dedi. Buxoriy 375 hadis. 1327 hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan bundaq rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kiyim kiyishning bundaq xil shakldan to'sgan. Biri bir dolini yogab, yana bir dolini uch qo'yish. Yana biri zo'n o'ltirib, avertik bir narsa yapmasdan ustiga bir tali kiyim ortib olish. Buxoriy 5820 hadis. Sahih Müslim Uyghur tercümesi 1. kısım 367. bab namazı. 2055. hadis. Urva rahimullah dedi. Sen kesafat şemsu demey, belki hasafat şems degin. 2056. hadisdan 58. hadisgacha. Abu Bakrning qizi Asma radhiyallohu anha mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonida kun tutuldi. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qattiq cho'chib, ridoyimni olaman deb xatolish qilib, jang kiyimini elib kelib, ondan ridoyini tepib elib chiqib ketdi. Men ochimni ado qilib bo'lib masjidga kelsam, Rasululloh yana qiyam turibdi. Shundoq uzun qiyam turdiki, agar bir kishi kelib qolsa, uningga Rasulullohning ruku qilganligi deb berilmasa, u Rasulullohning ruku qilganligini asla bilolmaydi. Ondan menmi birga qiyamda turdim. Yana uzun qiyamda turdi. Toki men o'ltirilishni maqsad qilib bo'lib, ondan yenimdagi mendan ojiz, qari kasal ayolga qarab, yana qiyam turib ketdim. Ondan nihoyat uzun ruku qildi. Ondan beshini ko'tarib, yana uzun qiyamda turdi. Agar bir kishi kelib qolsa, uningga Rasulullohning ruku qilganligi xayol qilinib qoladi. 2059-2060 hadis. İbn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonida kun tutuldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kishilarga kutib namoz o'qib berib, Sura Baqarani qiroat qilgan miqdorda nihoyat uzun qiyamda turdi. Ondan bak uzun ruku qildi. Ondan rukudan beshini ko'tarib, yana uzun qiyamda turdi. Bu qiyamda turishi avvalgidan qisqaroq edi. Ondan yana nihoyat uzun ruku qildi. Bu ruku avvalgi rukudan qisqaroq edi. Ondan rukudan beshini ko'tarib sajda qildi. Ondan o'rnidan turib nihoyat uzun qiyamda turdi. Bu qiyamda turishi avvalgisidan qisqaroq edi. Ondan nihoyat uzun ruku qildi. Bu rukusi avvalgi rukusidan qisqaroq edi. Ondan rukuda beshini ko'tarib, rukudan beshini ko'tarib yana uzun qiyamda turdi. Bu qiyamda turishi avvalgisidan qisqaroq edi. Ondan yana nihoyat uzun ruku qildi. Bu rukusimi avvalgi rukusidan qisqaroq edi. Ondan rukudan beshini ko'tarib sajda qildi. Ya'ni 4 ruku 4 sajda bilan 2 rakat namoz o'qib, ondan qaytdi. Vaholanki kun ro'shan ichilib bo'lgan edi. Ondan haqiqatan quyosh bilan oy Allohning qudrat, mo'jiza alomatlarining ikki alomatdir. Bu ikkisi biror kishining o'lib ketganligi uchun yoki tug'ilganlik uchun tutilmaydi. Sizlar kun yoki oyning tutulganini ko'rsanglar,
Allohga duo qilib, takbir aytib, Allohni asanglar dedi. Ular ey Allohning elchisi, biz sizlarning o'z o'rinlarida turib bir narsani olmoqchi bo'lganliklarini, ondan yana arqildirib chekinib tajollikni ko'rdik dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqiqatan menga jannat ko'rsatdi. Men bir sapoq uzumni uzib olmoqchi bo'ldim. Agar men uni uzib ola olgan bo'lsam, sizlar uningdan mush dunyo qilib qolgan qadar qiyomatgacha yetinglar. Menga dozaqni ko'rsatdi. Men hargizmi bugünkidek qo'rqinchli manzilni ko'rib boqmagan edim. Dozaq ahlining ko'pinchisining ayollari kelishini ko'rdim dedi. Ular ey Allohning elchisi, nima uchun shunday bo'ladi dedi. Rasululloh ularning kufrligining sababidan shunday bo'ladi dedi. Ular Alloh kufrlik qilamdi deyildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular erlariga ihson, yaxshilik kufrlik qiladi. Agar sen ayollarning birasiga butun zaman yaxshilik qilsang, ondan u seni yoqtirmaydigan biror narsani ko'rsa, men hargiz sendan qilchilik yaxshilik ko'rib boqmadim deydi dedi. Buxoriy Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. 89. Yana bir rivoyatda mundaq deyilgan. Amirlikni, ya'ni boshliqni o'z ahlidan talashmaslikka bayat qildik, ammo Alloh tarafidan kelgan ochiq faktlar orqali u kishida ochiq oshkor kufrlikni bayqasaq, uningga sukut qilmaslikka buyurildik. Buxoriy 7056 hadis. 90. Avf ibn Malik Ashja'i radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz 9, 8 yoki 7 bo'lishi mumkin. Kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga edik. Payg'ambar alayhissalom Allohning elchisiga bayat qilmamsizlar dedi. Biz daha yaqinda bayat qilgan edik. Shunga, "Ya Rasululloh, biz sana bayat qildik-ku" dedik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni Allohning elchisiga bayat qilmamsizlar dedi. Biz, "Ya Rasululloh, biz sana bayat qildik-ku" dedik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yana Allohning elchisiga bayat qilmamsizlar dedi. Biz qo'limizni sunib, "Ya Rasululloh, biz sana bayat qilgan edik. Endi nimaga bayat qilamiz" dedik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohga hech narsani sherik keltirmasdan ibodat qilishga, 5 vaqt namoz o'qishga, itoat qilishga va kishilardan hech nima so'ramaslikka bayat qilinglar dedi. Men shu o'rindagi kishilardan bir qismining qamchisi yerga tushib ketsimi, hech kimdan uni sunib berishni talab qilmaganligini ko'rdim. Muslim 1043 hadis. 91. Umayma bint Ruqayqa radhiyallohu anha mundaq deydi. Men islomga bayat qilg'ili kelgan ayollar bilan birga payg'ambar alayhissalomning yoniga kelgan edim. U ayollar, "Ya Rasululloh, biz sana Allohga hech narsani sherik keltirmaslikka, o'g'irlik qilmaslikka, zina qilmaslikka, bolalarimizni o'ldirmaslikka, boshqalardan bo'lgan bolani aralarimizga chapib olmaslikka va sen buyurgan yaxshi ishdan boshlatmaslikka bayat qilaylik" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kuch-qudratinglar yetgan va toqat qila olgan miqdorda itoat qilishga bayat qilinglar deb qo'shib qo'ydi. Shuning bilan biz Alloh va Allohning rasuli bizga o'zimizdan bakrak kuyimchan ekan deyishdik. Ondan, "Ya Rasululloh, kelgan biz sana bayat qilaylik" dedik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam men ayollarning qo'lini tutmayman. Mening 100 ayolga aytgan so'zim bilan bir ayolga aytgan so'zim o'xshash dedi. Malik 1842 hadis. 92. Yermas ibn Ziyad mundaq deydi. Men balalik davrimda bayat qilish uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qo'limni sungan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mendan bayat qilishni rad qildi. Nasai 1483 hadis. 93 hadis. Muhammad ibn Ali ibn Husayn'dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hasan Husayn, Abdullah ibn Abbas va Abdullah ibn Ja'far qatorliq balog'at yetmagan bolalarning bayatini qabul qilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizlardan, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning jamoatidan bo'lgan kichik bolalardan bayat olmagan. Al-Kabir. 94. Abu Nasr mundaq deydi. Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayollarini qanday sinab boqadiganligi haqida so'ralgan edi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma har qanday bir ayol islomga kirish uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelsa, payg'ambar alayhissalom u ayolning eri bilan yomonlashib qolganligi yoki mol dunyoga erishish va o'z yurtidan boshqa yurtni yoqtirib qo'yish sababidan emas, balki faqat Allohni va Allohning rasulini yaxshi ko'rganligi uchunla musulmonlar bor yerga hijrat qilib chiqqanligiga Allohning nomi bilan qasam qildiratdi deb javob berdi. Al-Kabir 12668 hadis. 95 hadis. İbn Ömer radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Hudaybiya kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga chiqqan kishilar daraxt soyasi tushib turgan yerlarga tarqalib ketgan edi. Bir ozdan keyin qarasak, kishilar payg'ambar alayhissalomning atrofida o'lishyapti. Shuning bilan dadam Umar, "Ey Abdullah, ularning qishiq berib boqqan kishilar payg'ambar alayhissalomning atrofida o'lishyapti, nima ish bo'pti?" dedi. Men berib qarag'udak bo'lsam, kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bayat qilib turibdi. Buni ko'rib, men bayat qildim. Ondan berib dadamga xabar qildim. Shuning bilan dadamni berib bayat qildi. Buxoriy 4187 hadis. 96 hadis.
İbn Ömer radıyallahu anhuma Abdülmelik İbn Mervan'a beyat kılganlıkını ifadalab mundaq maktub yazgan. Men Allah'ның kulu, müminlerning emri Abdülmelik'e, Allah'ның kanunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetini o'ttirda koyup durup, küçümning yetiş itaat kılganlıkını zikrlayman. Vallarimni ham shundoq zikrlaydi. Buxoriy 7203 hadis. 97 hadis. Amr ibn Ahbad radıyallahu anhu mundaq deydi. Men vidali şecidi bar edim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ta hamdusuna aytgandan keyin kishilarga vaznasat qildi. Ondan keyin 3 qatim hurmatini saqlamas eng haram qilingan kun qaysi deb so'radi. Kishilar cho'ng haj kuni, ya'ni Arafat kuni dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir-biringlarning jiniga, meliga va yuz obro'yiga tegish sizlarga xuddi bu kun, bu joy va bu oyning hurmatini saqlamas harom qilgandek haramdir. Ey xaloyiq, her kishining jinoyati o'ziga bo'lib, dadining jinoyatidan bola javobgar bo'lmaydi. Bolaning jinoyatidan dada javobgar bo'lmaydi. Bilinglarki, musulmonning qarinishidir. Qarinishining roziliqsiz hech nimasi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadislar toplumi. Namoz bölümü. 912 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'nun bundaq deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhissalom, sizlar deb o'qinglarchi, agar sizlarning biringlarning uyining oldida o'stan bo'lib, uningda har kuni 5 qatim yuyinsa, u kishining badanida kirning asar qolandi dedi. Sahabalar, yo'q, u kishining badanida kirning hech qanday asar qilmaydi dedi. Ondan Payg'ambar alayhissalom, ana shuningdek Allah 5 vaqt namoz o'qigan bandasini xatolikdan o'chiradi dedi. Buxoriy 528 hadis. 913 hadis. Amir ibn Said ibn Abu Waqqas, dadisi Said ibn Abu Waqqas radıyallahu anhu'nun undaq deganligini rivoyat qiladi. Bir tuqqan ikki kishi bor bo'lib, ularning biri yana birisidan 40 kun burun o'lib ketgan edi. Payg'ambar alayhissalomning yanida baldir o'lib ketganining yaxshiligi zikr qilinmaganda, Payg'ambar alayhissalom sahobalaridan keyin o'lib ketganimi musulmon emasmidi deb so'radi. Ular, "Ey Rasululloh, u musulmon edi, hamda yomon emas kishi edi" deb javob berishdi. Payg'ambar alayhissalom, sizlar u kishining 5 vaqt namoz o'qiganlik sababidan qanday darajaga erishganligini bilamsizlar? Xuddi sizlarning biringlarning ishki oldida iqin suv bo'lib, uningda har kuni 5 vaqt yuyinsa, badaniga kirdan asar qilmagandek, har kuni 5 vaqt namoz o'qigan kishidan xatolikdan asar qilmaydi. Sizlar u kishining o'qigan namozining qanday martabaga yetkazganligini bilmaysizlar dedi. Malik rivoyat qilgan. 914 hadis. Umran radıyallahu anhu'dan mundaq rivoyat qilinadiki, Osman radıyallahu anhu taharat elitib mundaq degan. Allah Taalaning nomi bilan qasamki, men sizlarga bir hadis so'zlab beraman. Agar Allah Taalaning kitobida bir oyat bo'lmagan bo'lsa edi, men uni sizlarga so'zlab bermagan bo'lardim. Men haqiqatan Rasulullohning mundaq deganligini anglagan edim. Har qanday bir kishi kamil taharat elib namoz o'qisa, u kishining shu namoz bilan yana bir namoz oraliqida o'tkazgan xatoligi mag'firat qilinadi. Urva mundaq deydi. Abdullah ibn Mas'ud ko'z tutgan oyat Allah Taalaning bunun sözüdür. Bu kitapta, yani Tevrat'ta kishilarga to'g'ri yo'lni aniq bayon qilganimizdan keyin biz nazil qilgan Muhammad alayhissalomning rost payg'ambar ekanligini isbotlaydigan ro'shan dalillarni va to'g'ri yo'lni yo'shirdiganlarga Alloh la'nat qiladi, ya'ni rahmatidan yiroq qiladi. La'nat qilguvchilar, ya'ni farishtalar va mu'minlarmi ularga la'nat qiladi. Muslim 227 hadis. 915 hadis. Yuqorqi hadis boshqa bir rivoyatda mundaq kelgan. U zot, ya'ni Osman radhiyallohu anhu tahorat elitib mundaq dedi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday tahorat olganligini ko'rgan edim. Rasululloh tahorat elitib, kimki mana shunday tahorat elib 2 rakat namoz o'qisa, bu namozning orasida Alloh taoladan boshqa hech narsa uni kechmasa, Alloh taolo uning ilgirki gunohlarini kechiradi degan. Buxoriy 164 hadis. 916 hadis. Osman radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Har qanday bir musulmon farz namozning vaqti kelgan zaman tahoratni kamil elib, namozning xushu bilan rukularni joyat qilgan holda o'qisa, shu namoz bilan u kishining burun o'tkazib qo'ygan cho'ng gunohlardan boshqa gunohlar kechiriladi. Muslim 227 hadis. 917 hadis. Malik radhiyallohu anhu yuqorqi hadisning mazmuniga bu oyat ishorat borligini ko'rsatgan. Gündüzün iki tarafida, yani etdiganda va kechqurun vaqtlarida, kechining dastlabki vaqtlarida namoz o'qigin. Shubhasizki, yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yeyiladi. Bu tushungichlar uchun vazn-nasihatdir. Malik 61 hadis. 918 hadis. Osman radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Har qanday bir musulmon Alloh taolo farz qilgan tahoratni kamil edib, ondan Alloh taolo buyurgan 5 vaqt namozni ado qilsa,
u 5 vaqt namoz orasida qilgan xatoliklar o'chirildi. Muslim 231 hadis. 919 hadis. Abu Umama radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan masjidda o'tirdik. To'satdan bir kishi kirib, "Ey Rasululloh, men jazo keladigan bir ishni qilib qoldim. Menga u ishning jazosini ijro qilgin" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga javob bermay jim turgan edi. U kishi gapini qaytarib, "Ey Rasululloh, men jazo keladigan bir ishni qilib qoldim. Menga u ishning jazosini ijro qilgin" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana sukut qilib turdi. Namozga takbir o'qildi. Payg'ambar alayhissalom namozdan qaytgandan keyin u kishi Payg'ambar alayhissalomning orqasidan mangdi. Menmi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning u kishiga nima deb javob berganligini bilib beqish uchun u kishi bilan birga Rasulullohning keyinidan mangdim. U kishi yana, "Ey Rasululloh, men jazo keladigan bir ishni qilib qoldim. Menga u ishning jazosini ijro qilgin" degan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishidan, "Sen biz bilan birga namoz o'qidingmi? Haqiqatan uyingdan kamil tahoratli chiqqan bo'lgayding" deb so'radi. U kishi, "Ha, ey Allohning rasuli, kamil tahoratli chiqqan edim. Sen bilan birga namoz o'qidim" deb javob berdi. Shuning bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Undaqda Alloh sen tegishli bo'lgan jazoni yoki gunohingni kechirib o'tdi" dedi. Muslim 2765 hadis. 920 hadis. İmam Buxoriy mu Anas radhiyallohu anhudan yuqoriga o'xshash rivoyat qilgan. Buxoriy 6823 hadis. 921 hadis. Uqba ibn Amir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bunday deganligini anglagan. "Sening Rabbing tog' cho'qqisiga qo'ychining azan to'lab namoz o'qiganligidan ajablanib, ey xaloyiq, bu bandamga qaranglar. U mendan qo'rqib azan aytib namoz o'qiydi. Men u bandamning gunohini mag'firat qildim va uni jannatga kirgizdim" deydi. Nasoiy 666 hadis. 922 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hozirgisi Savban radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Ey mo'minlar, to'g'ri yo'lda mustahkam turinglar. Sizlar yaxshi ishlarni hargiz sanab tugatolmaysizlar. Bilib qo'yinglarki, sizlarning amallaringlarning eng yaxshisi namozdir." Yana bir rivoyatda bunday deyilgan: "Sizlarning amallaringlarning eng yaxshisi namozdir. Mo'min degan har zaman tahorat bilan yurdi." Malik rivoyat qilgan. 923 hadis. Yana bir rivoyatda bilib qo'yinglarki, sizlarning amallaringlarning eng yaxshisi namozdir deyilgan. Darimi 655 hadis. 924 hadis. Yahya ibn Saiddan bunday rivoyat qilindi. Menga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bunday deganligi aytgan edi. Qiyomat kuni bandining amallaridan eng afzal tekshiriladigan namoz bo'lib, agar namozi qabul bo'lsa, boshqa amallarmi qabul bo'ladi. Agar namozi qabul bo'lmasa, boshqa amallarga qarabmi qo'yilmaydi. Malik 420 hadis. 925 hadis. Huzayfa radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilindi. Rasululloh biror ish tufaylidan bearam bo'lsa, namoz o'qiydi. Abu Davud 1319 hadis. 926 hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Alloh meni dunyolikdan ayollar va xushbo'y narsalarni yaxshi ko'radigan qilib yaratdi. Mening xursandligimni namozda qildi." Nasoiy 3939 hadis. 927 hadis. Rabi'a ibn Ka'b Aslami radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilindi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga qo'ngan edim. Rasulullohga tahorat suyi hazırlab berdim. Rasululloh menga "Nima talabing bor, so'ragin" degan edi. Men "Sen bilan jannatda birga bo'lsam deyman" dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana boshqa "Nima talabing bor" deb so'radi. Men "Shundan boshqa talabim yo'q" dedim. Shuning bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undaqda "Sen men bilan jannatga bir bo'lish uchun sajdani ko'p qilgin, ya'ni namozni muhim bilgin" dedi. Muslim 489 hadis. 928 hadis. Ma'dan ibn Abu Talha Ya'mardan bunday rivoyat qilindi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning azatgarchisi Savban radhiyallohu anhu bilan uchrashib qolib, uningdan "Alloh meni jannatga kirgizgan amaldan birini deb bergan. Yana bir rivoyatda "Alloh eng yaxshi ko'rgan amalni aytib bergan" deb so'rasam, u jim turdi. Men uningdan qayt so'radim. U shunday qatim javob berib, "Men bu gapni Rasulullohdan so'ragan edim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taologa sajdani ko'p qilgan. Alloh taolo har bir sajdan bilan martabani birdan yuqori ko'tarib, xatoliklarning birini o'chirdi" degan edi. Undan keyin men Abu Darda radhiyallohu anhu bilan uchrashib qolib, bu gapni so'rasam, u Savban radhiyallohu anhudek Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan shunday qilganligini deb berdi. Muslim 488 hadis.
929 hadis. Ubaydullah ibn Salman radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bir sahabasining bunday deganligini rivoyat qiladi. Biz Xaybarni fath qilgan chaqda kishilar g'animatdan taqsim bo'lgan narsa-keraklarni sotishga boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozni o'qib qolganda bir kishi kelib, "Ey Rasululloh, men bugun bu yerdagi kishilardan hech kim olmagan foydani oldim" degan edi. Payg'ambar alayhissalom undan "Shundaqmi? Nima foyda olding?" deb so'radi. U kishi "Men elib setib yurib 300 o'qiya foyda oldim" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga "Men sana eng yaxshi foydalangan kishining foydasini deb beraymi?" deb so'radi. U kishi "Ey Rasululloh, u qanday foyda?" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "U farzdan keyin o'qilgan 2 rakat namozdir" deb javob berdi. Albani zaif degan. Abu Davud 2785 hadis. 930 hadis. Osman ibn Affan radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday deydi: "Kimiki namozni haqiqatan ado qilishga tegishli farz deb biladigan jannatga kiradi." Abdullah ibn Ahmad 125 hadis, Mavsili va Bazzar to'plagan. 931 hadis. Hanzala Katib radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bunday deganligini angladim. Kimki tahorat edib 5 vaqt namozni ruku sajdalarini to'liq ado qilgan holda, rioya qilgan holda o'z vaqtida o'qisa, u namozlarni ado qilish haqiqatan Alloh taolaning buyrug'i deb tunisa, u kishi jannatga kiradi yoki jannat u kishiga vojib bo'ladi. Anglag'uchi bu ikki kalimaning qaysi lafzi bilan deyilganligiga shak qilib, har ikki lafzni ishlatgan. Ahmad 17881 hadis. Anas radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Haqiqatan Alloh taolaning chaqirg'uch farishtasisi bor bo'lib, u har namozning vaqti kelganda, ey odam bolalari, o'rninglardan turinglar. Sizlar o'zinglarni ko'ydirishga yoqqan o'tinglarni namoz bilan o'chiringlar" deb to'laydi. Al-Avsat va As-Sag'ir. 933 hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Kimiki tahoratni kamil elib, namozni o'z vaqtida o'qisa va u namozning qiyomini, rukusini va sajdasini to'liq qilsa, u namoz oppoq nur bo'lib, sen meni saqlagandek Alloh taolami seni saqlasin" deydi. Kimki tahoratni kamil olmasdan namozning qiyom, ruku, sajdalarini to'liq qilmasa va o'z vaqtidan kechiktirib o'qisa, bu namoz qop-qora bir narsa bo'lib, sen meni tashlayotgandek Alloh taolami seni tashlayotsin deydi va Alloh taolo xohlagan yerga chiqaradi. Ondan ko'ni kiyim-kechak qatlanganda qatlanib kelib, namozni ashunda o'qigan kishining yuziga uriladi. Al-Avsat. 934 hadis. Abu Zar radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Qazonlar tushayotgan mezgilda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sirtga chiqib, daraxtdan 2 shoxni olgan edi. U shoxning g'azini to'kilishga boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "Ey Abu Zar" dedi. "Men ey Rasululloh" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqiqiy musulmon banda Alloh taolaning roziligini umid qilib namoz o'qisa, u kishining gunohlari mushu daraxtning g'azonlari to'kilganda to'kilib ketadi dedi. Ahmad 21046 hadis. 935 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Banda cho'ng gunohlardan saqlangan bo'lsa, 5 vaqt namozdan namozgacha, Cuma namozi bir jumadan yana bir juma namozigacha, Ramazon bir Ramazondan yana bir Ramazongacha bo'lgan aniq gunohlarni o'chirib o'tadi." Muslim 233 hadis. 936 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Kimki bomdod namozini o'qisa, u kishi Alloh taolaning himoyasida bo'ladi. Alloh taolo sizlardan o'z himoyasiga kishilik o'g'irlik hisob elib qolmasin." Termiziy 2164 hadis. 937 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Aranglarda kechining farishtalari bilan kunduzning farishtalari navbatda almashib turadi. Ular bomdod namozi bilan asr namozi vaqtida jam bo'ladi. Ondan kechisi sizlarning aranglarda bo'lgan farishtalar atdiganda osmonga o'rlaydi. Alloh taolaning bandalarining ahvolini farishtalarni o'zlari qo'yib turib, ulardan mening bandalarim qanday qolib qoldi deb so'raydi. Ular javob berib, biz yetib borganda ular namoz o'qiyotgan ekan, biz qaytgandimi namoz o'qib qoldi deydi. Buxoriy 555 hadis. 938 hadis. Abu Bakr ibn Umara ibn Rubay va dadasi rivoyat qildiki, u Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bunday deganligini anglagan. Har qanday bir kishi kun chiqishdan burunqi va kun kirishdan burunqi namozni
Yani Bamdad ve asr namazını okusa, o kişi hergizmi dozakka kirmeydi. Esrarlik bir kişi Umara radıyallahu anhu'dan sen bu gapni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den anladın mı? deb sorgan idi. O, men Resulullah'tan anladım dedi. Anda o kişi vaqt bilemenki men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hakikaten şundaq deyildik anlagan edim dedi. Müslim 634. 939. hadis. Abu Bekr ibn Abu Musa dadisi Abu Musa radıyallahu anhu'da rivayet kıldı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her kandak bir kişi iki soğuk vakitteki namazını yani bamdat bilan xutlarını okusa o kişi cennet girdi degan. Buxoriy 574. hadis. 940. hadis. Enes ibn Malik radıyallahu anhu'da rivayet kıldı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Kimki bamdat namazını cemaat bilan okup ondan keyin kun chiqquncha Alloh taolo zikr etib kun chiqqandan keyin 2 rakat duha chashga vaqti namoz o'qisa u kishiga haj va umra qilganning savobi to'liq beriladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haj va umrning savobi to'liq beriladi degan kalimani 3 qatim takrorlagan. Albani Hasan degan. Termiziy 586. hadis. 941. hadis. Zayd ibn Khalid al-Juhani radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Kimki taharetini kamil elib 2 rakat namoz o'qisa, namazda zihnini namazdan boshqa ishga bermasa, u kishining burun qilgan kichik gunohlari afv qilinadi. Abu Davud 905. hadis. 942. hadis. Sa'id ibn Musayyib radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Munafiqlar bilan bizning farqimiz bamdat bilan xutba namozda jamoatga hozir bo'lish bo'lib, munofiqlar bu ikki namozga hozir bo'lolmaydi. Malik 294. hadis. 943. hadis. Abdullah radıyallahu anhu'dan bundaq rivoyat qilinadi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Alloh taolo qaysi amalni eng yaxshi ko'rdi deb so'ragan edim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z vaqtida o'qilgan namozni eng yaxshi ko'rdi dedi. Bundan keyin qaysi amalni deb so'rasam, ota-ona yaxshilik qilishni dedi. Ondan keyinchi desam, Alloh yo'lida jihad qilishni dedi. Agar men davomli so'ragan bo'lsam, yana bir qanchani deb berish mumkin edi. Lekin men ko'p so'ramadim. Buxoriy 527. hadis. 944. hadis. Sahl ibn Muaz radıyallahu anhu dadisidan rivayet kıldı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundaq degan. Hakikaten namaz, roza ve zikir qatarlıklarının savabı Allah yolunda sarf kılınan Müslümanın savabının 700 esi artıqdır. Abu Davud 2998. hadis. Albani Seyip degan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadisler toplumu. Namazdan şartları. Kıble yüzleniş, taharet ve setravret. 1272. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu Peygamber Bismillahirrahmanirrahim. Bir keç gündüzdeki mыңdan artıq sünnet. Uykudan oygangandaki sünnetler. Birinci, qo'li bilan yuzini siylab uyquning ta'sirini ketkizish. Bunda qilishning mustahab ekanligiga Imom Navaviy va Ibn Hajar buni hadisni naql keltirgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uyqudan uyg'onganda o'ltirib yuzini siylab, yuzidan uyquning ta'sirini ketkizadi. Ikkinchi, duo qilish. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uyqudan uyg'onganda bundoq duo qiladi. Elhamdülillahillazi ahyana ba'dama amatana ve ilayhin nushur. Cemi hamd sanolar bizni vafotda qilgandan keyin tirildirdigan Allohga xosdir. Hamma Alloh tarafga qaytadi. 3. Misvak ishiltish. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam kechida uyg'onsa, og'zini misvaklaydi. Misvak qilishning hikmati. 1. Tishni yaxshilaydi va jalliq qiladi. 2. Og'zdagi g'ayriburoqni yo'qotadi. Hojatxonaga kirgan chiqqandagi sunnatlar. 1. Hojatxonaga kirganda sol puti bilan kirish, chiqqanda o'ng puti bilan chiqish. 2. Hojatxonaga kirishdan burun duo qilish. Allohumma inni a'udhu bika minal khubusi vel khaba'is. Ey Allah, sana sığınıp erkek ve şeytanların yamanlıklarından panoh tilayman. 3. Hojatxonadan chiqqanda duo qilish. G'ufranak, mag'firatni tilayman. Bir kishi hojatxonaga bir kecha kunduzda bir necha qatim kiradi. Hojatxonaga kirib chiqqanda doim mush sunnatlarni o'ziga tatbiqlasa, kirganda ikki sunnatni, chiqqanda ikki sunnatni ado qilgan bo'ladi. Tahorat elish jarayonidagi sunnatlar. 1. Bismillah deyish. 2. Tahorat elishdan burun ikki qo'lini 3 qatim yuvish. 3. Yuzini yuvishdan ilgari og'iz burniga suv elish. 4. Burnini sol qo'li bilan chayqash. Hadisda mundaq kelgan.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki kolunu 3 katım yuydu. Andın ağzını gargar kıldı ve burnunu soyulup çaykadı. Andın yüzünü 3 katım yuydu. Bukhari ve Müslim toplagan. 5. Ro'za tutquchidan boshqa kishilar og'zini gargar qilganda va burnini suv olganda chekiga yetkazish. Hadisda mundaq kelgan: agar ro'zador bo'lmasang, og'iz burningga to'liq suv elib, obdan chayqagan. Og'izga suv elishda chekiga yetkazish deganimiz og'izning hamma yerida suvni aralashtirishdir. Burniga suv elishda chekiga yetkazish deganimiz suvni burnining eng yuqori chekiga yetkazishdir. 6. Ağız burnuna su elişte ikisinin ortasını ayırıp etmesinden bir uçum suda eliş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem suğu kolunu saldı ve ağız burnunu bir uçum su bilen şıkıtımdan çayqadı. 7. Ağız çayqanda misvak işiltiş. Hadisde mundaq kelgan: ümmetimge qiyinchilik bo'lib qolishdan ansirmagan bo'lsam, ularni har tahoratda misvak ishlatishga buyurgan bo'lardim. Buxoriy va Muslim to'plagan. 8. Saqılı qo'yiq bo'lsa, yuzini yuvganda aralash. Hadisda mundaq kelgan: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tahorat olganda saqılını aralaydi. 9. Başqa masih qilish. Başqa masih qilishning shakli: beshining oldi tarafidan boshlab gardanining oxirigacha yetkazish. Ondan oldi tarafga yana bir qatim qaytadan, ammo vojib bo'lgan masih qilish bo'lsa, qaysi shaklda bo'lmasin beshining hamma yeriga masih qilishdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beshiga masih qilganda qo'lini beshining oldi tarafidan boshlab gardaniga surtib, ondan gardanidan beshining oldi tarafigacha yondirib keldi. Buxoriy va Muslim to'plagan. 10. Qo'l put barmoqlarini orasini aralash. Hadisda mundaq kelgan: tahoratni kamil olgin, barmoqlarning orasini aralagin. 11. O'ng tarafdan boshlash. Ya'ni ikki puti va ikki qo'lini yuvganda avval o'ngdan boshlash. Hadisda mundaq kelgan: oyoq kiyish va tahorat ilishda o'ngdan boshlash Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemni xursand qiladi. 12. Yuz, ikki qo'l, ikki bilak va ikki putni yuvganda birdan oshirib 3 qatimgacha yuvish. 13. Tahorat ilib bo'lgandan keyin ikki shahodat kalimasini deyish. Ya'ni ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Guvohlik beramanki, Allohdan boshqa hech bir haq iloh yo'qdir. U yeganıdır. Uning sheriki yo'qdir. Yani guvohlik beramanki, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem u zotning bandasi ve elchisidir deyish. Bunun foydasi, uni degan kishiga jannatning 8 darvozasining hammasi ochiladi. Bu kishi qaysi eshikdan kirishni xohlasa, shuningdan kiradi. Muslim to'plagan. 14. Tahoratni uyida elish. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: kimki uyida tahorat elib, masjidga farz namozlarni o'qib borsa, uning bosgan qadamlarining biri xatolikni o'chirsa, yana biri uning darajasini ko'taradi. Muslim to'plagan. 15. Silash, ya'ni a'zolarini qo'li bilan silab yuvish. 16. Suvni tejab ishlatish. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir mut suv bilan tahorat oladi. Buxoriy va Muslim to'plagan. 17. To'rt a'zoni 2 put ve 2 qo'lni farz bo'lgan o'rindan o'tkazib yuvish. Abu Hurayra radhiyallohu anhu tahorat elib, qo'llarini jaynikidan o'tkazib yuvdi. Ondan putlarini pashqa qadar yuvib bo'lib, men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning mushundoq tahorat olganligini ko'rgan dedi. 18. Tahorat olgandan keyin 2 rakat namoz o'qish. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: kimki menga o'xshash tahorat elib, ko'ngliga bir narsani keltirmay 2 rakat namoz o'qiydigan, uning ilgirki gunohlari kechirim qilinadi. Uqba ibn Amir radhiyallohu anhudan naql qilingan yana bir hadisda uningga jannat vojib bo'ldi deyilgan. Muslim to'plagan. 19. Tahoratni kamil elish. Yuyiladigan har bir a'zoni to'liq, mukammal va tafsiliy yuyish demakdir. Musulmon kishi bir kecha kunduzda bir qancha qatim tahorat oladi. Ba'zilar 5 qatim tahorat olsa, yana ba'zilar chashgoh namozi, kechilik qiyam va istixor namozi uchun uningdan ko'proq tahorat oladi. Agar shularning hammasi tahorat elishdagi sunnatlarni tatbiqlasa va takrorlasa, bu katta ajrni qo'lga keltiradi. Tahorat olganda yuqorqi sunnatlarni tatbiqlashning foydasi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning tövendiki hadisi bizga u foydalarni bayon qilib beradi. Kimki tahoratni kamil olsa, uning xatoliklari butun badanidan, hatto tirnoqlarining ostidan chiqib ketadi. Misvaq qilish. Musulmon kishining bir kecha kunduzda misvaq ishlatadigan bir qancha vaqti bor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: agar ummatimga qiyinchilik bo'lib qolishdan ansirmagan bo'lsam, ularni har namozda misvaq ishlatishga buyurib etdim.
Buxoriy va Muslim to'plagan. Musulmon kishining bir kecha kunduzda 20 qatimdan ortiq misvak ishlatadigan vaqti bo'lib, 5 vaqt namozda, ta'riflangan sunnatlarda, chashgoh namozida, vitr namozida va uyga kirganda misvak ishlatadi. Sahih Muslimda Oysha radhiyallohu anhadan naql qilinganidek, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uyga kirganda tunji qiladigan ishi misvak qilish edi. Sunnatga uyg'unlash uchun Oysha radhiyallohu anhaning uyga kirganda tunji qiladigan ishimi misvak ishlatish edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Qur'on o'qiganda, ig'iz purqi o'zgarib qolganda, uyqudan uyg'onganda va tahorat olganda misvak ishlatadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Misvak ig'izni poklaydi, Allohni rozi qiladi. Ahmad va Nasoiy to'plagan. Albani va Shuayb Arnaut sahih degan. Bu sunnatni tatbiqlashning foydalari. Birinchi, Alloh subhanahu va taolo shu bandadan rozi bo'ladi. Ikkinchi, ig'izni poklaydi. Oyoq kiyishdagi sunnatlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Sizlarning biringlar oyoq kiyganda avval o'ng putuq kiysin, salganda so'l putukini avval solsin. Oyoq kiysa ikkili putuq kiysin. Bo'lmasa bir pay oyoq bilan yurgandan ko'ra ikkili putuq oyoq kiymay yalang oyoq yursin. Bu sunnat musulmonlarning kecha kunduzlik faoliyatlarida ko'p takrorlanadi. Masalan, uy, masjid va munchiga, hojatxonaga kelib chiqish hamda sirtlarda xizmatga berib kelish jarayonida oyoqni kiyib silish ko'p takrorlanadi. Musulmon kishi oyoqni kiyib silishda sunnatni ado qilishni niyat qilsa, katta yaxshilikqa erishadi. Uning jim turishi yoki ish harakatining hammasi sunnatning ustida bo'lgan bo'ladi. Kiyim kiyishdagi sunnatlar. Ko'plagan kishilar yuyinish, uxlash yoki boshqa ishlar uchun bir kecha kunduzda bir qancha qatim kiyim kiyish va silishga ehtiyojli bo'ladi. Birinchi, kiyim kiyish va silishning sunnatlari. Kiyim kiyganda yoki solganda bismillah deyish. Imom Navaviy mundoq degan: Hamma ishlarda bismillah deyish mustahabdir. Ikkinchi, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biror kiyim ko'ynak, to'n yoki salla kiyganda Allohumma lakal hamdu anta kasbaytani as'aluka min khayrihi va khayri ma suni'a lahu va a'udhu bika min sharrihi va sharri ma suni'a lahu. Ey Allah, sana cheksiz hamd sanolar bo'lsin-ki, bu kiyimni menga sen kiydirding. Senden onun yaxşılığını ve onu yaxşı işlerge işletishini tilayman. Sana sığınıp onun yamanlıqıdan ve onu yaman işlerge işletishdan panoh tilayman deb duo qilardi. Üçüncü, kiyimini o'ng tarafdan boshlab kiyish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Kiyim kiyganda o'ng tarafdan boshlab kiyinglar. To'rtinchi, ishdan va shunga o'xshash har qanday kiyimni so'l tarafdan boshlab selish. Uyga kirib chiqishdagi sunnatlar. İmam Navaviy rahimahullah mundoq degan: Bismillah deyish, Allohni ko'p zikr qilish va salom qilish mustahabdir. Birinchi, uyga kirganda Allohni zikr qilish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu vaqtda mundoq degan: Agar bir kishi uyga kirganda va tomoq yeganda bismillah desa, shayton hamrohlariga sizlarga bu yerda qo'nalg'i joymi, kechki tomoqmi yo'q bo'ldi deydi. Muslim to'plagan. Ikkinchi, uyga kirganda duo qilish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uyga kirganda Allohumma inni as'aluka khayral mawlidi va khayral makhraji bismillahi walajna va bismillahi kharajna va alallohi robbina tavakkalna. Ey Allah, kirdigan o'rinning yaxshiligini va chiqadigan o'rinning yaxshiligini tilayman. Allohning ismi bilan kirdik, Allohning ismi bilan chiqamiz. Ey Rabbimiz, Allah, sana tavakkul qildik deydi. Ondan oilasilarga salom beradi. Abu Davud to'plagan, Albani sahih degan. Musulmon kishi uyga kirganda va chiqqanda Allohga tavakkul qilishni his qiladi-da, doim Allohga bog'lanib turadi. 3. Misvak ishlatish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning uyga kirganki tunji ishi misvak ishlatish edi. 4. Salom qilish. Alloh taolo mundoq deydi: "Fa iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibah." Sizlar uylarga kirgan chog'inglarda o'zinglarga, ya'ni uydagi kishilarga Alloh belgilagan muborak pak salomni beringlar, ya'ni assalomu alaykum denglar. Agar biz bir musulmon kishining masjidda farz namozini ado qilib bo'lgandan keyin uyga kirishni farz qilib qolsak, albatta u bir kecha kunduzgi uyga kirishida yuqori sifatlarni jami 20 qatim ado qilgan bo'ladi. Kimki uydan chiqqanda bismillahi tavakkaltu alalloh va la havla va la quvvata illa billah. Allohning ismi bilan chiqaman. Allohga tavakkul qildim. Kuch-quvvat faqat Allohga xosdir desa, u kishiga kifoya qilinding, yomonlikdan saqlanding, hidoyat qilinding va sendan shayton yiroq bo'ldi deyiladi.
Tirmizi ve Abu Davud toplagan. Albani sahih degan. Musulmon kishi bir kecha kunduzda uydan bir qancha qatim chiqadi. Masalan, masjidda namoz o'qish, xizmat qilish va uy ishlarini bajarish va kazalar. Uydan chiqqanda bu sunnatlarni tatbiqlasa, katta yaxshilik va buyuk ajrga erishadi. Uydan chiqqanda bu sunnatlarni tatbiqlashning foydalari. Birinchi, bu sunnatlar bandaning dunyo va oxiratlik g'amlarga kifoya qiladi. Ikkinchi, jin bo'lsin yoki inson bo'lsin, butkul yomonlik va barliq o'tkiriladigan ishlardan saqlana oladi. Uchinchi, banda hidoyatga erishadi. Hidoyat ozg'unlikning qarshisi bo'lib, Alloh taolo bu orqali dunyo va oxirat ishlaringizning hammasida sizni to'g'rilikka yetaklaydi. Masjidga berish jarayonidagi sunnatlar. Birinchi, masjidga burun berish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: agar kishilar azonning va avvalgi safda namoz o'qishning savobini bilsa edi, uningga erishish uchun chek tashlashga to'g'ri kelgandimi, uni qo'lga keltirish uchun albatta chek tashlashgan bo'ladi. Agar ular namozga oldirishning savobini bilsa edi, namozga cho'qim bo'ldirib keladi. Agar ular dan va bomdod namozini jamoat bilan o'qiganning savobini bilsa edi, ular o'milab bo'lsa-mu kelgan bo'ladi. Buxoriy va Muslim to'plagan. Ikkinchi, masjidga manganda o'qiladigan duo. Allohumma ij'al fi qalbi nura va fi lisani nura waj'al fi sam'i nura waj'al fi basari nura waj'al min khalfi nura va min amami nura waj'al min fawqi nura va min tahti nura. Allohumma a'tini nura. Ey Allah, qalbimda nurni qilgin, tilimda nurni qilgin, quloqimda nurni qilgin, ko'zimda nurni qilgin, orqamda nurni qilgin, oldimda nurni qilgin, ustimda nurni qilgin, ostimda nurni qilgin. Ey Allah, bana nur ato qilgin. Muslim to'plagan. Uchinchi, ig'ir besiq va tamkinlik bilan minish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: sizlar takbirni anglasanglar, namozga ig'ir besiq va tamkinlik bilan mininglar. Ig'ir besiqlik harakatlarda salmoq bo'lish, behuda ishlardan saqlanish demakdir. Temkinlik pastga qarash, ovozni tuban qilish, u yoq bu yoqqa qaramaslik demakdir. To'rtinchi, masjidga piyoda minib berish. Fiqhshunos olimlar masjidga ko'p qadam elib berishning fazilatini bildiradigan shar'iy dalillarga asoslanib, masjidga qadamlarni kichik elib oldirmay minishning sunnat ekanligini ochiq bayon qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Men sizlarga bir ishni ko'rsatib qo'yaymi?" Alloh taolo uni qilg'uvchilarning xatoliklarini o'chirib, darajasini yuqori ko'taradi dedi. Sahabeler "Bo'ladi ey Rasululloh" deganda, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu ishlarning qatorida masjidga ko'p qadam elib berishni tilga oldi. 5. Masjidga kirganda Allohumma iftahli abwaba rahmatik. Ey Allah, bana rahmetingning darvozasini ochib bergin degan duoni o'qish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: masjidga kirganda Allohning rasuli salom yo'llanglar. Ya'ni bismillahi va salatu va salamu ala rasulillah ne o'qinglar. Ve Allahümme iftahli abwaba rahmetik. Ey Allah, bana rahmetinning darvozasini ochib bergin danglar. Nasai, Ibn Majah, Ibn Huzayma, Ibn Ibban toplagan. Albani sahih degan. 6. Masjidga kirganda o'ng put bilan kirish. Anas radhiyallohu anhu mundoq degan: sening masjidga kirganda o'ng put bilan kirishing, chiqqanda so'l put bilan chiqishing sunnatning jumlasidandir. 7. Avvalgi safga oldirash. Agar kishilar azonning va avvalgi safda namoz o'qishning savobini bilsa edi, uningga erishish uchun chek tashlashga to'g'ri kelgandimi, albatta chek tashlashgan bo'ladi. Buxoriy va Muslim to'plagan. 8. Masjiddan chiqqanda duo o'qish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biringlar masjiddan chiqqanda Allohumma inni as'aluka min fadlik. Ey Allah, fazl rahmatingdan so'rayman desin degan. 9. Masjiddan so'l quti bilan chiqish. Anas radhiyallohu anhuning bu vaqtdagi so'zi yuqorida bayon qilindi. 10. Tahiyyatul masjid namoz o'qish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: sizlarning qaysi biringlar masjidga kirsa 2 rakat namoz o'qimasdan o'tirmasin. Buxoriy va Muslim to'plagan. Imom Shafiiy bundoq degan: tahiyyatul masjid namoz o'qish namoz o'qish cheklangan vaqtlardan durustdir. Hafiz ibn Hajar bundoq degan: fatvo berguvchi olimlar tahiyyatul masjid namozining sunnat ekanligiga birlikka kelgan. Musulmon kishi 5 vaqt namoz o'qish uchun masjidga berib, har vaqt namozda yuqori sunnatlarni tatbiqlashga yetsin bo'lsa, demak, bir kundan yuqori sunnatlarni jami 50 qatim ado qilgan bo'ladi. Azonning sunnatlari. Xuddi Ibn Qayyim rahimahulloh Zadul Ma'ad nomli kitobida bayon qilgandek, azonning sunnatlari 5 tur. Birinchi, azonni anglovchi xuddi muazzin deganga o'xshash deyishi, lekin hayya alas solah, hayya alal falah deganda la havla va la quvvata illa billah deyish kerak. Bu sunnatni tatbiqlashning foydasi.
Sahih Müslim'deki hadiste bayan kılınğandek bu sünnet sizge cennetni vacip kılıdı. İkinci, azanni anlıqçı mundaqdaydı. Ve ana eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Raditu billahi rabbe ve bi Muhammeden rasule ve bil İslam'ı dine. Ve akbirimen ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Bunun şiriki yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bendisi ve elçisidir. Allah'ın Rabbim ikənligiga, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin Allah'ın peygamberi ikənligiga, İslam'ın dini ikənligiga razı buldum. Bu sünnetin tatbiqlaşının faydası. Hadis kelgəndək o kişinin günahları mağfiret kılındı. Üçüncü, muazzinge icabet kılgandan keyin Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge durt yollaş. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge yollanılan en mükemmel durut Es-Salatul İbrahimiyye bulup, bunundan mükemmel durut yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bunun sözü bununla delildir. Azanını anlayan çağınlarda muazzin nemi dese şunu danlar. Ondan bana durut eytinlar. Kimki bana bir durut eytsa, şu sebeplik Allah Teala onunla 10 rahmet ata kılıdı. Müslüm toplagan. Bu sünnetini tatbiqlaşının faydası, Allah Teala bendilerine 10 katım rahmet yollaydı. Allah Teala'nın bendisiga rahmet yollaşı, Allah Teala'nın o kişinin ferişlerişide mahsushudur. Es-Salatul İbrahimiyye degan Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ey Allah, İbrahim aleyhisselamga ve onun aile tavabatlarına rahmet kılgandek, Muhammed aleyhisselamga ve onun aile tavabatlarına rahmet kılgan. Sen hakikaten muhtaç kılayık ve ulug mertebelik zatırsan. Ey Allah, İbrahim aleyhisselamga ve onun aile tavabatlarına bereket kılganındek, Muhammed aleyhisselamga ve onun aile tavabatlarına bereket kılgan. Sen hakikaten muhtaç kılayık ve ulug mertebelik zatırsan. Bukhari toplagan. Dördüncü, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e durt yollap bolgandan keyin Allahümme Rabbi hâzihi d-da'vati d-tamme ve salatul qâime ati Muhammedinil vesilete vel fadile ve ba'ashu maqamen mahmuden lezî ve'atteh. Bu ulug çağırıqның ve azık namazının Rabbi Allah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge yaqinlik ve fazilet ada kılgan. Onu özün vaad kılgan maqami mahmud, yani kıyamet günüki şefaat mertebesiga eriştirgen deyiş. Bu duanı okuşunun faydası. Kimki bu duanı okusa, o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin şefaati erişidir. Beşinci, bunundan keyin Allah'ın fazl merhametini sorap, özü üçün dua kılsa, duası icabet kılınır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundaq degen, sen muazzin degenge okşaş degen, azan tükkenden keyin Allah'tan nimeni sorsan şunu berdi. Demek, Müslüman kişi azan anlaganda tadbiqlaşqa yarasman boluşqa tegeçlik jami 25 sünnet var. Tekbir düşürüşlük sünnetler. İlmi tədqiqat və fətva veriş, daimi komitetining fətvası asasən namazğa tekbir aytılgandımı yuqorida bayon qilgan sünnetlərning avvalgi tötiga amal qilinadi. Hər bir namaz üçün tekbir aytılganda yuqorqi sünnetlərə amal qilinsa, 5 vaqt namazda cəmi 20 sünnət ado qilgan bo'ladi. Allohning buyruqini to'liq ijro qilish orqali savobga erishish uchun azon va tekbirda tövəndiki ishlarga rioya qilish mustahab bo'ladi. Birinchi, azon va tekbir o'qiganda qiblaga yuz keltirish. Ikkinchi, o'r turgan holatda o'qish. Uchinchi, azonni tahorat bilan o'qish sunnatdir. Ammo tekbir tushirganda tahoratning bo'lishi shartdir. Shundaqdimi tahoratim bor deb gumon qilib, tekbir tushirgan bo'lsa durust bo'ladi. To'rtinchi, azon bilan tekbir oraliqida, bo'libmi tekbir bilan namozning oraliqida so'zlamaslik. Beshinchi, tekbir aytayotganda muqim bir joyda turish. Oltinchi, azon aytganda har bir bo'lakdagi Alloh degan lafzning alif bilan asini ochiq aytish. Tekbir aytganda har bir bo'lakni tez va arqmaraq o'qish. 7. Azan aytganda ikki barmoqni ikki qo'lning ichiga tiqish. 8. Azan aytganda tekbir tushirganga qaraganda ovozni sal suzish va ko'tarish. 9. Hadislarda azan bilan tekbir oraliqdagi muddat haqida 2 rakat namoz o'qigudek yoki sajda qilgudek vaqt va yoki tasbih aytish yoki o'ltirish yoki so'zlash yetarlik deb turilgan. Shan namozda azan bilan tekbir oraliqdagi muddatga bir tinigudek vaqt kifoya qiladi deb turilgan. 10. Hadislarda kelganidek bomdod namozining azani bilan tekbir oraliqida so'zlash makruhdir. Ba'zi fiqhshunos olimlar ularning orasini bir qadam elish bilan ayirish kifoya qiladi degan. Bu haqda yo'l kami bo'lganligi uchun qaysi xil yo'l orqali ayirsa durustdir.
11. Meyli ma'lum bir ishni e'lon qilish azan bo'lsin yoki namozning azani bo'lsin, azan anglag'uchi azan lafzlarini shunga o'xshab takrorlaydi. Takbir tushirganda ham shundoq. Lekin takbir tushirgandagi qad qomatis solani anglaganda la havla va la quvvata illa billah deydi. Namoz o'qiganda oldiga sutur qilish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Biringlar suturga qarab namoz o'qimoqchi bo'lsa, uningga yaqin tursin. Suturi bilan o'zining orasida bir odamning o'tishiga yo'l qo'ymasin. Biror odamning o'tishiga yo'l qo'ymasin. Mayli masjidda yoki uyda bo'lsin, mayli er yoki ayolning namozi bo'lsin, namoz o'qiganda sutur qilib o'qishi sunnat bo'lib, ba'zi musulmonlar bu sunnatdan o'zini mahrum qilib qo'ydi. Biz sutur qilmay namoz o'qiganlarni ko'p uchirtamiz. Agar musulmon kishi bu sunnatni ravatib sunnatlar, shashka, tahiyyatul masjid va vitr namozlarida ato qilsa, demak bir kecha kunduzda bir qancha qitim takrorlaydi. Shundaqla ayol kishimi ham uyda yolg'iz namoz o'qiganda va farz namozda takrorlaydi. Ammo jamoat namozida imom jamoatga nisbatan sutur bo'ladi. Sutur qilish to'g'risidagi masalalar. Namoz o'qishning qibla tarafga tiklangan tom, tuyruk va osiga o'xshash har qanday narsa bilan sutur hosil bo'ladi. Suturning kengligi haqida o'lcham yoki belgilama yo'q. Ammo suturning egizligi egarning sutidan egiz, ya'ni taxminan 1 g'ishdan egiz bo'lsa bo'ladi. Ikki futi bilan suturning oraliqi taxminan 3 gaz bo'ladi. Ya'ni sutura u kishi sajda qilish imkoniyati bo'lgandek yiroqlikda bo'ladi. Bir kishi jamoat bilan namoz o'qigan bo'lsin yoki yolg'iz namoz o'qigan bo'lsin, farz namoz o'qigan bo'lsin yoki sunnat namoz o'qigan bo'lsin, oldiga sutur qo'yiladi. Imomning suturasi jamoatga sutur bo'ladi. Shunga jamoat bo'lib o'qigan namozda bir kishining biror hojat sababi bilan jamoatning oldidan o'tishi durust. Bu sunnatni tatbiqlashning foydalari. Birinchi, namoz o'qiyotgan kishining oldidan o'tkichi namozning savobini kamaytiradigan biri bo'lsin yoki namozni buzadigan biri bo'lsin, suturi namozning buzilishidan saqlaydi. Ayol kishi, eshak yoki qora it qatorliqlar namozni o'quvchining oldidan o'tishi bilan namoz buziladi. Ikkinchi, suturi namozxonni boshqalarga oldidan o'tib ketishlarga qarashni to'sadi. Chunki suturi egisi ko'pincha ahvolda suturning ostiga qaraydi-da, uning asyari namoz ishida bo'ladi. Uchinchi, namoz o'quvchi boshqalarning o'tishi uchun sutur qo'yib, suturning keynidan o'rin qo'yib qo'yganlikdan o'tilgan kishimi uning oldidan o'tishga majbur bo'lmaydi. Bir kecha kunduzda ado qilinadigan nafl namozlar. Birinchi, ravatib sunnatlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Har qanday bir musulmon banda har kuni Alloh taolo uchun farz namozdan boshqa 12 rakat nafl sunnat namoz o'qisa, Alloh jannatda uning uchun bir uy silib beradi. Yoki jannatda uning uchun bir uy bino qiladi. Ravatib sunnatlar. Peshindan ilgari 4 rakat, peshindan keyingi 2 rakat, shomdan keyingi 2 rakat, iftordan keyingi 2 rakat, bomdoddan ilgari 2 rakat. Ey qadrli qarindishim, jannatda bir uyingiz bo'lishi qiziqsangiz, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bu nasihatiga mahkam yopishing va farz namozlardan sirt 12 rakat namoz o'qishga ahamiyat bering. Chashgoh namozi. Chashgoh namozi 360 sadiqaga barobardir. Chunki inson jismida 360 parcha so'ngak bor bo'lib, badandagi bu ne'matning shukronasini ado qilaman desa, bir kunda har bir parcha so'ngak uchun birdan sadiqa qilish lozim bo'ladi. Buning hammasiga 2 rakat chashgoh namozi kifoya qiladi. Chashgoh namozi o'qishning foydalari. Abu Zar radhiyallohu anhudan naql qilingan bir hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Har saharda bir bo'g'monlarga qarata ado qilishdagi sadiqa bordir. Har bir tasbih subhanalloh sadiqa, yaxshilikqa buyurish sadiqa, yomonlikdan to'shishmo sadiqadir. Chashgoh vaqtida 2 rakat namoz o'qish huquqlarning hammasi kifoya qiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan bunday naql qilinadi: Do'stim Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga har oyda 3 kun ro'za tutish, har kuni 2 rakat chashgoh namozi o'qish va uxlashdan ilgari vitr namozi o'qishni iborat 3 ishni vasiyat qildi. Chashgoh namozining vaqti quyosh ko'tarilib 15 minutdan keyin boshlanib, toki peshin namoziga 15 minut qolg'ich bo'lgan vaqt ichida bo'ladi. Chashgoh namozining eng afzal vaqti quyosh nihoyat qizdigan vaqtdir. Chashgoh namozining rakat soni eng az bo'lganda 2 rakat, ko'p bo'lganda 8 rakat. Yana ba'zi olimlar yuqorisiga chek yo'q degan. Ikkinchi, asr namozining sunnati. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Asr namozining farzdan ilgari 4 rakat namoz o'qigan kishiga Alloh rahmat qilsin. Abu Davud va Nasoiy to'plagan. Uchinchi, shom namozining sunnati. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shom namozining farzdan ilgari namoz o'qinglar deb 3-qatimda xohlagan kishi o'qisin degan. Buxoriy to'plagan. 4. Xuftan namozining sunnati. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har ikki azonning, ya'ni azon bilan takbirning orasida namoz bor.
Her iki azanның arasında namaz var. Her iki azanның arasında namaz var deb 3-cü qatımda xalığan kişi okusun dedi. Buxari ve Müslim toplagan. İmam Nevavi rahimahullah yuqorida aytilgan ikki azan bo'lsa, azan bilan takbirni ko'rsatadi degan. Kechida qiyam turishning sunnatlari. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Ramazon ro'zasidan qolsalar eng afzal ro'za Muharram oyining ro'zasidir. Farz namozdan qolsalar eng afzal namoz kechilik namozdir. Muslim toplagan. Birinchi, kechilik namozning eng afzali qiyomda uzun turib o'qilgan 11 rakat yoki 10 rakat namozdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kechilik namozi 11 rakat edi. Yana bir naqlida kechida 13 rakat namoz o'qiydi deyilgan. Buxoriy toplagan. İkinci, kechilik namozga turganda misvak ishiltish va Ali Imron surasining oxirgi oyatini o'qish. Ya'ni inna fi xalqis samawati val ardi va ixtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albab. Şübhəsizki, osmonlarning va zaminning yaratılışida, kechi bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egilleri uchun albatta ro'shan dalillar bor. Degan oyatdan boshlab toki sura Ali Imron tugaguncha o'qish. Uchinchi, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qilgan duolardan duo qilish. Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati vel ardi ve men fihinne. Ve lekel hamdu ente nurus samawati vel ardi ve men fihinne. Ve lekel hamdu ente mulkus samawati vel ardi ve lekel hamdu entel haq. Ve ve'dukel haq. Ve liqa'uke haq. Ve kavlukel haq. Vel cennetu hakkun vel naru hakkun. Vel nebiyyunel haq. Ey Allah, cimi hamdu sanalar sana hastur. Sen bolsan asman, zemin ve o ikkisideki barliq mahlukatni idare qilib tursan. Ey Allah, cimi hamdu sana sana hastur. Sen bolsan asman, zemin ve o ikkisideki barliq mahlukatlarning nurudursan. Ey Allah, cimi hamdu sanalar sana hastur. Sen bolsan asman ve zeminin padişahıdursan. Ey Allah, cimi hamdu sanalar sana hastur. Sen hakikat haqtursan, va'dan haqtur, kıyamette sana uçuruşuş haqtur, sözün haqtur, cennet haqtur, dozaq haqtur ve barliq peygamberlerin haqtur. Buxari ve Müslim toplagan. 4. Namazını ahirgacha ruhsu o'qish uchun kechilik namozni yengil 2 rakat bilan boshlash ham sunnatdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu vaqtda mundaq degan: Sizlarning biringlar kechida namoz o'qish uchun tursa, 2 rakat yengil namoz bilan boshlasin. Müslim toplagan. 5. Kechilik namozni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qilgan duo bilan boshlash. Allohumma Rabbi Jibril ve Mikail ve Israfil, Fatiras samawati vel ard. عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Ey Allah, ey Cibril, Mikail ve İsrafil'nin Rabbi, asman zamanlarını yarattıkça, yoşurun ve aşkarını bilip durğuz Allah. Sen bendilerinin arasında onlar ıxtilaf koyuşkan nerseler üstünde hüküm çıkarsan. Ey Allah, öz iradan boyunca men onlar ıxtilaf koyuşkan nersede haq hidayet kılgın. Sen xalığın kişini doğru yola yedekleysen. Müslim toplagan. 6. Kechilik namazını uzun okuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den qaysı namaz en afzal deb so'ralgan edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qiyamı uzun bo'lgan, o'ri turib uzun qiraat qilingan namoz deb javob berdi. Müslim toplagan. 7. Azab oyatini o'qiganda Allohning azobidan panoh tilash. Ya'ni a'uzu billahi min azabillah. Allah'a sığınıp Allah'ın azabından panoh tilayman degan duoni o'qish. Rahmet oyatini o'qiganda Allohning rahmatini so'rab, Allohumma inni as'aluka min fadlik. Ey Allah, fazl rahmetingdan so'rayman degan duoni o'qish. Allohni paklash oyatlari o'qilganda Allohga tasbih aytish. Vitr namozining sunnatlari. 1. 3 rakat vitr namozi o'qigan kishining 1. rakatda sura Fatihadan keyin sura A'loni, 2. rakatda sura Kafirunni, 3. rakatda sura Ixlosni o'qishi sunnatdir. Abu Davud, Tirmizi ve İbn Majah toplagan. 2. Vitr namazının salam bergende Subhanel Melikul Quddus ne 3 qatim deyish. Darıqutni naql qilgan hadisda 3. qatimda Rabbul Malaikati ve Ruh ne üllik deb ovozini so'zlaganligi aytilgan bo'lib, bu hadisni Arnaut sahih degan. Buningdan boshqa Abu Davud ve Nasai'ning mushunga o'xshash hadisni naql qilgan. Bomdod namozining sunnatlari. Bomdod namozının özgü xas sünnetleri var. 1. Yengil okuş. Ayşe radıyallahu anha mundaq degan: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bomdod namozının azan tekbirinin aralığında yengil 2 rakat namoz o'qiydi. Buxari ve Müslim toplagan. 2. Bomdodning 2 rakat sünnetida o'qiladigan suralar.
Bir naqlda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bomdodning sunnatining oldingi rakatida sura Baqaraning "Qulu amanna billahi va ma unzila ilayna" aytinglarki, Allohga va bizga nozil qilingan vahiyga iymon keltirdik degan oyatni o'qiydi deyilgan. Yana bir naqlida oldingi rakatida sura Al Imronning "Amanna billahi va shahad bi anna muslimun" Allohga iymon etdik, guvoh bo'lgunki biz payg'ambarlikka bo'ysunuvchilarmiz degan oyatni o'qiydi. Keyingi rakatida sura Al Imronning "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana va baynakum" ey ahli kitob, hammamizga o'rtoq bo'lgan bir so'zga, ya'ni bir xil aqidaga amal qilaylik degan oyatni o'qiylik deyilgan. Muslim to'plagan. Muslim naql qilgan yana bir hadisda birinchi rakatda sura Kafirunni, ikkinchi rakatda sura Ixlosni o'qiganligi bayon qilingan. Ikkinchi, yenicha aytish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bomdodning ikki rakat sunnatini o'qib bo'lgandan keyin o'ng yanni besib yotadi. Siz uyingizda bomdodning ikki rakat sunnatini o'qigandan keyin bir qancha minut bo'lsa-mu o'ng yanni besib turishib bir sunnatga amal qiling. Bomdod namozidan keyin o'ltirish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namozni o'qib bo'lgandan keyin shu joyda toki kun chiqquncha o'tiradi. Muslim to'plagan. Namoz kalimalaridagi sunnatlar. Birinchi, boshlash duosi. Boshlash duosi namozni boshlash takbirdan keyin o'qiladi. Subhanaka Allohumma va bihamdik va tabaraka ismuk va ta'ala jadduk va la ilaha g'ayruk. Ey Allah, sana emriyiş bilen seni paklap etikad kılıman. İsmin mübarektir, ululuğun hamdin büyüktür. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Yani bir dua olsa Allahümme ba'id beyni ve beyne hatayaya ve kema ba'atte beynel meşriki vel maghrib. Allahümme naqqini min hatayay kema yunaqqa thawbul abyad min ad-danas. Allahümme gsilni min hatayay bis silci vel ma'i vel berad. Namaz başlash haqqida kelgan bu dualarning birini tanlab o'qishimiz bo'ladi. Ikkinchi, qiroatdan ilgari panoh so'rash, ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rojim deyish. Uchinchi, Allohning ismi bilan boshlash, ya'ni bismillahirrohmanirrohim deyish. To'rtinchi, sura Fatihadan keyin amin deyish. Beshinchi, yolg'iz namoz o'quvchi bomdod, juma, shom, 4 rakatlik namozlar va boshqa nafil namozlarning avvalgi ikki rakatida sura Fatihadan keyin bir surani qo'shib o'qiydi. Ammo imomga iqtido qilgan jamoat maxfiy qiroat qilgan namozlarda sura qo'shib o'qiydi. Oshkora qiroat qilgan namozlarda o'qimaydi. 6. Rukudan turganda Rabbana va lakal hamd, ey Rabbimiz, jami hamdu sana faqat sana xosdir deyish. yoki Rabbana lakal hamdu mil'us samawati vel ard ve mil'u ma shi'ta min şeyin ba ahlas sana'i vel majd ahaqqu ma qala al abd ve kulluna lekal abdun Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mana ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddu. Ey Rabbimiz, sana asman zimini toldurub ötkedek, ondan başka yana sen xalqan arqanlıq narsını toldurub ötkedek emdiler bolsun. Sen cimi emdi sanalarının ve uluğluqның icisisən. Həmmimiz senin bendandırmız. Bendinin deyiş layık bulgan söz, ey Allah, sen bergen nersige hiç kim tosqulluq kılalmaydı. Sen bermegen nersine hiç kim berelmaydı. Senin aldığında baylarının baylık esqatmaydı deyiş. Müslüm toplagan. 7. Ruku ve secdinin tesbihlerini bir qatımda artıq deyiş. 8. İki secdinin aralıqıda Rabbi gfirli deyen kelimini bir qatımdan artıq deyiş. 9. Ahirqi teşahhüdden keyin bu duanı okuş. Allahümme inni a'udhu bike min azabi cehennem ve min azabil qabr ve min fitnetil mehya vel memat ve min fitnetil mesihid deccal. Ey Allah, sana sığınıp dozak azabıdan, kabir azabıdan, hayat mamatının fitnesinden ve kazzab deccalın fitnesinden panah dileymen. Namaz okusunun secdede tesbihlerle çekilip kalmay, kalgan duanı kılışı mustahab. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Bendinin öz Rabbige en yakın bulgan vakti secdedeki vaktidir. Şuna secdede duanı köp kılınlar. Bunundan sırt yana başka dualarım var bulup, bu dualarını bilmekçi bolsanız, Qahtani'nin Hüsnül Muslim deyen kitabı müracaat kılın. Başlaş duası ve teşahhüdden keyinki dualardan başka, namazının kelimelerdeki sünnetlerinin ölmesi her bir rekatte tekrarlandı. Demek, her bir rekatte tekrarlanan sünnetler, cemi 8 bolsa, ondaqda o 7 rekat farz namazlarının kelimelerdeki sünnetlerinin umumi sani 136 sünnet buludu. Nafil namazlar cemi 25 rekat bulup, bir keç gündüzde ada kılınan nafil namazlar boyunca hesaplaganda 200 sünnet buludu. Bu sünnetlerini tahajjud ve çeşke namazları tatbikliganda ecir mükafatı sünnetlerinin tatbiklanışı birkat çakımı köpüydü.
Ammo namoz kalimalari ichida faqat bir qatimli takrorlangan sunnatlar bo'lsa, boshlash duosi, tashahhuddan keyingi duolar. Bu ikki sunnat farz namozlarda jami 10 qatim ado qilinadi. Bundan boshqa bir kecha kunduzda ado qilingan nafl namozlarda bu ikki sunnat takrorlanib jami 24 sunnat bo'ladi. Ba'zi kechilik qiyam, chashgoh namozi va tahiyyatul masjid namozi qatorliq nafl namozlar sababli faqat bir qatimli takrorlangan bu sunnatlarning tatbiqlanishi ish berib, sunnatga istiqomat sababdan ajr texmi ziyoda bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kecha kunduzdagi sunnat. Namozning harakatlaridagi sunnatlar. Birinchi, namozni boshlash takbiri bilan tang qo'lni ko'tarish. Ikkinchi, ruku qilgan chog'da qo'l ko'tarish. Ya'ni rafiyat qilish. Uchinchi, rukudan beshini ko'targan chog'da qo'l ko'tarish. To'rtinchi, ikki tashahhudlik namozlarda namozning 3-rakatiga turganda qo'l ko'tarish. Beshinchi, yuqorida so'zlangan bo'yicha qo'lni ko'targan va tushirganda barmoqlarni juplash. Oltinchi, qalqonning ichini qibla qaratgan holatda barmoqlarni so'zish. Yettinchi, barmoqlarni ikki mo'rning barobarida yoki ikki quloqning yumshoqqa ko'tarish. Sakkizinchi, qiyomda turganda o'ng qo'lini so'l qo'lining yoki so'l beg'ishining ustida qo'yish. To'qqizinchi, sajda qilingan o'ringa qarash. O'ninchi, qiyomda turganda ikki putning orasini ozg'in ochib, ya'ni kelib turish. 11. Qur'on Karimni oldirmay dona ochiq o'qish va oyatlar ustida tafakkur qilgach qiroat qilish. Rukudagi sunnatlar. 1. Rukuda qo'l barmoqlari ochilgan holatda ikki tizini qo'li bilan ching tutish. 2. Rukuda dumbusni tuz qilib so'zilgan holatda engshish. 3. Namoz o'quvchi beshi bilan dumbusning egizligini barobar qilish. Tuvan qilib olmaslik yoki ustun ko'tarib olmaslik. 4. Ikki bilkini biqiniga chapib olmaslik. Sajdadagi sunnatlar. 1. İki üstün bilekni biqiniga chapib olmaslik. 2. Qo'rsqini yo'tisiga chapib olmaslik. 3. İki ariq yotini putining bo'ljin go'shidan yiroq qilish. 4. Sajdada ikki tizni juplolmaslik. 5. İki putini tik tutish. 6. İki putining barmoqlarini uchini yerga tirash. 7. Sajda oraliqida ikki puti rus bo'lish. 8. İki qo'lini mo'risining yoki qo'lqining barobariga yerga qo'yish. 9. İki qo'lini ichish. 10. Barmoqlarni bir-biriga juplash. 11. Barmoqlarning uchini qiblaga qaratish. 12. İki sajdaning o'rtasida o'tirish. Buning ikki xil holati bor. 1. Al-ilqa deyiladigan bo'lib, bu ikki putini tiklab topini ustida o'tirish holatidir. 2. Al-iftirash deyiladigan bo'lib, bu o'ng putini tiklab so'l putini yeyib o'tirish holatidir. Birinchi tashahhudda so'l putini yeyib uning ustida o'tiradi va o'ng putini tiklaydi. İkinci təşəvvüddə oturuşun üç xil halati var. 1. O'ng put tiklanib, so'l put o'ng qochoqning ostida qo'yilib, yerga so'ngichi bilan o'tiradi. 2. Birincisiga o'xshash, lekin o'ng put tiklanmay so'l tarafda qilinadi. 3. O'ng put tiklanib, so'l putni o'ng qochoq bilan o'ng putining oraliqiga kirgizish. İki qo'lning 13. İki qo'lning olqinini yotining ustiga qo'yish. Ya'ni o'ng qo'l olqinini o'ng yotining, so'l qo'l olqini so'l yotining ustiga barmoqlar jiplangan so'zilgan holatda qo'yish. 14. Tashahhudda boshdan oxirigacha ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qilish. 15. İki qatim salom berganda o'ng so'lga qarash. 16. Aram olish o'tirishi. Bu zikr o'qilmaydigan qisqa o'tirish bo'lib, birinchi va uchinchi rakatning ikkinchi sajdasidan keyin bo'ladi. Yuqoriqilar jami 25 sunnat bo'lib, ular har bir rakat takrorlanadi. Farz namozlarnikini hisoblaganda jami 425 sunnat bo'ladi. Bir kecha kunduzda ado qilingan nafl namozlar yuqorida bayon qilingandek 25 rakat bo'lib, ulardagi sunnatlarning umumisi 625 bo'ladi.
Her bir harekette yukarı tılgılanan hareket cihetdeki sünnetleri riayet kılganda ve bu sünnetlerini tatbiqlığılı boladı. Bunundan başka Müslüman kişi çaşgah ve teheccüd namazlarını kançıkıp okugan sıra bu sünnetlerini çünkü tatbiqlayalaydı. Namazda fakat bir yoki iki qatim takrorlanadigan hareket cihetdeki sünnetler. Birinci, namazni başlash takbirda iki qo'lni ko'tarish. Ikkinchi, ikki tashavvudlik namozning 3-rakatiga turganda ikki qo'lni ko'tarish. Uchinchi, mayli birinchi tashavvud yoki ikkinchi tashavvud bo'lsin, tashavvudning boshidan oxirigacha ko'rsatish barmoq bilan ishorat qilish. To'rtinchi, ikki salomda o'ng so'l tarafga qarash. Beshinchi, orom olish o'ltirishi. Bu mayli fariz yoki nafl namozlar bo'lsin, 4 rakatlik namozlarda 2 qatim takrorlanadi. Boshqa namozlarda 1 qatimla takrorlanadi. 6. So'nggi ichida o'ltirish. O'ng putini tiklab, so'l putini o'ng qulochining ostiga kirgizib, yerda so'nggichi bilan o'ltiradi. Bu holat ikki tashavvudlik namozning oxirgi tashavvudida qilinadi. Bu sunnatlar har namozda 1 qatim takrorlanadi. Lekin tashavvudda ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qilish bo'lsa, bomdoddan boshqa barliq farz namozlarda 2 qatim takrorlanadi. Shuningdek, orom olish erib o'ltirishimi 4 rakatlik namozlarda 2 qatim takrorlanadi. Shuning bilan bu sunnatlar jami 34 qatim ado qilingan bo'ladi. Yuqorida bayon qilingan ikkinchi va oxirgi sunnatdan boshqa harakat jihatdagi sunnatlar har qanday nafl namoz takrorlanadi. Shuning bilan bu sunnatlar jami 48 qatim ado qilingan bo'ladi. Ey muborak qarindishim, ajringizning katta, Allohning huzuridagi martabangizni oliy bo'lish uchun namozingizni kalima va harakat jihatdagi sunnatlar bilan zinalashga tirishing. Farz namozdan keyingi sunnatlar. Birinchi, 3 qatim istig'for aytish va Allohumma antas salam va minkas salam, tabarakta ya zal jalali vel ikram. Ey Allah, sen tinchlik bag'ishlisan. Tinchlik faqat sendan bo'ladi. Hurmat va ulug'likning egisisan, muboraksan deyish. İkinci, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima menat ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddu. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O yekiganidir. Onun hiçbir şiriki yoktur. Padişahlık ve hamdü sanalar onunla hastır. O her neyse kadirdir. Ey Allah, sen bergen nersige hiç kim toskulluk kılanmaydı. Sen bergen nersini hiç kim berelmeydi. Senin aldığında baylağının baylık askatmaydı değil. Üçüncü, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehul sena'ul hasen. La ilahe illallah ve muhlisine lehuddine ve lev kerihel kafirun. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O yekiganidir. Onun hiçbir şiriki yoktur. Padişahlık ve cemi emri sanalar onun hastır. O her nerseye kadirdir. Allah'ın yardımısız hiçbir işga güç kudretimiz yetmeydi. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Biz fakat Allah'a ibadet kılımız. Allah bendelerine naz nimet ata kılgıcıdır ve merhamet kılgıcıdır. En güzel medya Allah'a hastır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Kafirler yaktırılmanı takdirdi mi, biz Allah'a halis ibadet kılımız. Deyiş. Müslüm toplagan. Dördüncü, Subhanallah, Allah baktır. Elhamdülillah, kimi emri sana Allah kastır. Allahu Ekber, Allah büyüktür. Nin her birine 33 katim. Ve la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O yekiganidir. Onun hiç şiriki yoktur. Padişahlık ve cemi emri sanalar onun hastır. O her neyse kadirdir. Deyiş. Beşinci. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ey Allah, seni zikir kılışımga, sana şükür kılışımga ve sana yaxşı kulçuluk kılışımga yardım kılgın. Deyiş. Altıncı. Allahümme inni a'uzu bike minel cübni ve a'uzu bike en uradde ila erzelil umri ve a'uzu bike min fitnetid dünya ve a'uzu bike min azabil kabr. Ey Allah, sana sığınıp korkunçaklıktan panah dileymen, ve gelip geçişten panah dileymen, dünyanın fitnesinden panah dileymen ve kabr azabından panah dileymen deyiş. Yedinci. Rabbi qini azabeke yevme teba'asu tecma'u ibarik. Ey Rabbim, bendilerini kayıttırıldırılan gündeki azabından beni saklığın deyiş. Bera radiyallahu anhu mundaqlaydı.
Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin arkasında durup namaz okusak, salam bergende en avval bizlerge karşı üçün onun onu tarafta turuşunu yaxşı göretdik. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaqdap dua qılganlığını algan edim. Rabbi qini azabeke yevme teb'asu tecme'u ibadek. Ey Rabbim, bendelerini qaytırıldırgan günlük azabından beni saklagın. Müslim rivayet kılgan. 8. İhlas, Felak, Nas surelerini okuş. Bamdad ve şahnamızdan keyin bu surlarni 3 qatim o'qiladi. 9. Ayatul Kursi, ya'ni Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Bir Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Allah hemiş tiriktir. Hemin ilah kılıp turgucudur. Degan ayetni ahirgacha o'qish. 10. La ilahe illallah vahdahu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin qadir. Bir Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. O yekki yeganidir. Onun hiç qandaq şeriki yoktur. Padişahlık ve cimi hamdu sanalar onunğa xasdır. O tirildireleydi ve öldüreleydi. Hem de her narsa qadirdir degan zikirni Bamdad ve şanlamızdan keyin 10 qitim o'qish. 11. Yuqorqi tasbihlarni qo'l bilan sanash. 10 qo'l bilan sanaydi degan naqlda ixtilof bo'lsa-mu, boshqa umumiy ma'noda kelgan naqllar 10 qo'l bilan sanashning durust ekaniga shohid bo'ladi. 12. Yuqorqi zikrlarni namoz o'qilgan o'rinda deyish, o'rinni o'zgartmaslik. Agar musulmon kishi har bir namozdan keyin bu sunnatlarni ado qilishga tirishsa, taxminan 55 sunnatni tatbiqlagan bo'ladi. Tatbiqlangan sunnatlarning soni Bamdad va Shomnamizda texnik ko'payib boradi. Her farz namazlardan keyin bu sunnatlarni tatbiqlashning va ahamiyat berishning foydalari. 1. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her bir tasbih sadiqa, her bir tekbir sadiqa, her bir hamd sadiqa, her bir tahlil sadiqa deganlik uchun musulmon kishi bir kecha kunduzdagi har bir farz namozlardan keyin bu tasbihlarni o'qisa, uningga 500 sadiqaning savobi yoziladi. İmam Navaviy mundaq degan: tasbih aytgan, takbir aytgan, hamd aytgan va tahlil aytgan kishi sadiq qilganning savobiga erishadi. 2. Musulmon kishi bir kecha kunduzdagi har bir farz namozlardan keyin bu tasbihlarni o'qisa, uningga jannatda 500 tüp daraxt tikiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu kechib tikayotganda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uning yonidan o'tib ketib o'tib, "Ey Abu Hurayra, men seni buningdan yaxshi bir amalga boshlab qo'yaman" dedi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu "Bo'ladi ey Rasululloh" deganda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah Allahu ekber. Allah barcha nuqsonlardan pokdir. Cimi hamdu sanalar Allohga xosdir. Allohdan boshqa hech bir haq iloh yo'qdir. Allah eng buyukdir" degan her bir so'zning barobarida sana jannatda bir daraxt tikiladi dedi. İbn Majah to'plagan, Albani sahih degan. 3. Her namazdan keyin Ayatul Kursi'ni o'qigan va uni lozim tutgan kishi bilan jannatning orasini faqat o'limlar ayirib turadi. 4. Sahih Muslimda naql qilingandek, kimiki yuqorqi tasbihlarni lozim tutsa, gunohlari garchi dengizning ko'pkidek ko'p bo'lsa-mu, o'chiriladi. 5. Her namazdan keyin yuqorqi tasbihlarni o'qishni davomlashtirgan kishi dunyo va oxiratda umidsiz va xor bo'lmaydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her bir farz namazının kendini ergeçtirip deyiladigan tasbihlar var bulup, ularni degishi herkes yan tatmaydı deb yuqorqi tasbihlarni zikr qilgan. Muslim to'plagan. 6. Farz namazlarda sodir bo'lgan kamchilik va yusuqlarni to'liqlaydi. Ertigan ve kesik sünnetler. 1. Ayatul Kursi. Yani Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Bir Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Allah hemiş tiriktir. Hemmini idare qılıp turgucudur. Degan ayetni ahirgacha o'qish. Uning foydasi kimki Ayatul Kursini ertaganda o'qisa, kechgacha jindan saqlanadi. Kimki kechda o'qisa, ertagangacha jindan saqlanadi. 2. İhlas, Falaq va Nas suralarini o'qish. Uning foydasi kimki bu surlarni ertagan va kechda 3 qatimdan o'qisa, har qanday narsaga, ya'ni yomonlikqa kifoya qiladi. Abu Davud Tirmizi to'plagan, Albani sahih degan. 3. Ertaganda asbahna ve asbahal mulku lillah velhamdülillahi la ilahe illallah vahdahu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin qadir. Rabbi es'aluke hayra ma fi hadal yevmi ve hayra ma ba'dah. Ve a'udhu bike min şerri ma fi hadal yevmi ve şerri ma ba'dah. Rabbi a'udhu bike minel keseli ve su'il kiber. Rabbi a'udhu bike min azabi fin nar ve azabin fil qabr. Biz tamaffuzluq ve padişahlık Allah'a mensup bolgan halda tamatdı. Cimi hamdu sanalar Allah'a xosdir. Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. O yeganidir. Onun hiç şeriki yoktur. Padişahlık ve cimi hamdu sanalar onunğa xosdir.
O her narsaga qodirdir. Ey Rabbim, senden bu kunning va buningdan keyingi kunlarning yaxshiligini tilayman. Sana sığınıp bu günün ve bunun keyingi günlerinin yamanlıqından panoh tilayman. Ey Rabbim, sana sığınıp o'rinliqdan ve qiriliqning yamanlıqından panoh tilayman. Ey Rabbim, sana sığınıp do'zax azobidan ve qabr azobidan panoh tilayman. degan duoni o'qish. Kechda asbahna, tong otqizdik degan so'zning o'rniga amsayna, kech qildik deyiladi. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm degan so'zning o'rniga Rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla deyiladi. 4. Ettigende Allahümme bike asbahna ve bike emseyna ve bike nehya ve bike nemut ve ileyken nuşur. Ey Allah, senin kudretun bilen tamat kıldık, senin kudretun bilen kes kıldık, senin kudretun bilen başlayımız, senin kudretun bilen ölümüz, kıyamet günü senin dergahın kaytımız degan duanı okuş. Keşte Allahümme bike emseyna ve bike asbahna ve bike nehya ve bike nemut ve ileykel masir. Ey Allah, senin kudretun bilen kes kıldık, senin kudretun bilen tamat kıldık. Senin kudretin bilen yaşayımız, senin kudretin bilen ölümüz, kıyamet günü senin dergahına yanımız degan duanı okuş. 5. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halaktani ve ana abduk ve ana ala ahdik ve va'dike mastata'tu a'udhu bike min şerri ma sana'at. Abu'u leke bi ni'metike aleyye ve abu'u bi zembi faghfirli fe innehu la yaghfiru'z zunube illa ent. Ey Allah, sen benim Rabbimsen. Senden başka hiçbir hak ilah yoktur. Sen beni yarattın. Ben senin benden. Ben sana iman eğitiş ve ihtiyaç kılıştığı ibaret bergen ahdem ve vədemde gücünün yetiştir ben. Sana sığınıp yaman kılmışlarımdan panoh tilayman. Bana ata kılgan nimetlerini itiraf kılıman ve günahlarımı itiraf kılıman. Ey Allah, günahlarımı mağfiret kılgın. Hakikaten günahlarını senden başka hiç kim mağfiret kılamaydı degan duanı okuş. Bunun faydası hadiste kimki bu duanı keşke ihlas bilen dese ve şu kişi ölüp kesse cennet girdi. Kimki bu duanı tong atganda ihlas bilen dese ve şu günde ölüp kesse cennet girdi deyilgan. 6. Allahümme inni asbahtu uşhiduk ve uşhidu hamalete arşik ve melaiketeke ve cemi'a halqik enneke entallahu la ilahe illa ent vehdeke la şerike lek ve enne Muhammeden abduke ve rasuluk. Ey Allah, senin arşını götürüp turğuç feriştelerini, cimi feriştelerini, barlıq mahlukatlarını, şununla guah kılgan oldu tam atkızdın ki, sen Allah'tırsan, senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen yekiganıdırsan, senin hiç şirkin yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin benden ve peygamberindir, degan duanı 4 kıtım okuş. Ebu Davud ve Nasai toplagan. Bunun faydası kimki bu duanı etigen ve keşte 4 kısım dese Allah o kişini do'zaxdan azap kıladı. Keşte Allahümme inni emseyt. Ey Allah keş kıldın deyiladi. 7. Allahümme ma asbaha bi min ni'metin ev bi ahadin min halqike fe minke vahdeke la şerike lek felekel hamdu ve lekeş şükr. Ey Allah, bana yaki bendillerinden birisiga etigende ata kılmağın qandaqlı bir nimet bulmusun, o çokum senindendir. Sen yekiganıdırsan, senin hiç yerkin yoktur. Cemi hamdu sanalar ve şükür fakat sana xastur. Diyen duanı etigen ve keşte okuş. Ebu Davud ve Nasai toplagan. Bunun faydası, kimki bu duanı ettigende dese şu günlük nimetinin şükranısını ada kılgan buludu. Kimki bu duanı keşte dese şu kişilik nimetinin şükranısını ada kılgan buludu. 8. Allahümme afini fi bedeni, Allahümme afini fi sem'i, Allahümme afini fi basari, la ilahe illa ent. Allahümme inni a'udhu bike minel küfri vel fakri ve a'udhu bike min azabil kabri, la ilahe illa ent. Ey Allah, bedenimni selamet kılgan. Ey Allah, kulluğumni selamet kılgan. Ey Allah, gözümni selamet kılgan. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey Allah, küfürlük, fikirlik ve kabir azabından sana sığınıp panoh tilayman. Senden başka hiçbir ilah yoktur degan duanı 3 kıtım okuş. 9. Hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allah man kifayedir. Bunundan başka hiçbir hak ilah yoktur. Bununla tevekkül kıldım. Bu büyük arşının Rabbidir degan duanı 7 kıtım okuş. Ebu Davud mevkuf söz yakarıklı sahabelerine ait bulgan alet toplagan. Bunun faydası, hadisde kelgende kimki bu duanı ettigen ve keşte 7 kıtım dese, Allah o kişinin dünya ve ahiret kıtımlarına kifaye kılıdı. 10.
اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Ey Allah, senindir dünya ve ahirette afu ve selametçilikini tileymen. Ey Allah, dinimde, dünyalıkımda, ailemde ve pulmelimde afu kılışını ve selamet kılışını tileymen. Ey Allah, eyiplerimni yapkın, korkunçlarımni hatırcamlık ayrılık vergin. Ey Allah, meni aldımdın, keynimdin, oң tarafımdın, sol tarafımdın, üst tarafımdan koduğun. Senin ululuğuna sığınıp göz görünmez bala kazağı uçuruşundan panah tileymen. Diyen duanı okuş. 11. اللهم عالم الغيب والشهادة فاتر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه. أشهد أن لا إله إلا أنت. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Ey yoshurun ve aşkar emmin bilgüçe, osmon zaminni yaratquchi ve her şeyinin Rabbi hem padişahı Allah. Guvohlik beraman ki senden başka hiçbir haq ilah yoktur. Nefsimnin yamanlıqıdan, şeytanның yamanlıqıdan ve onun meni şiiri küçürüp koyuşudan özümge yoki birer musulmonga foydali qilib qo'yish, yomonlik qilib qo'yishimdan sana sığınıp panoh tilayman degan duoni o'qish. Tirmiziy ve Abu Davud to'plagan. 12. Bismillahillezî la yedurru ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves-semî'ul alîm. Namını atılan kişiye osman ve zeminde hiçbir şeyi ziyan yetkilmeydiğin Allah'ın namından başlayman. Allah hemmeni anlap ve köp turğucudur. Digen duanı 3 katım okuş. Bunun faydası, hadisde kelgenidek kimki bu duanı ettigen ve keşmiş katını okusa, bununla hiçbir şey ziyan yetkilmeydi. Ebu Davud ve Tirmizi toplagan. 13. Raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen. Allah'ın Rabbim, İslam'ın dinim ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamberim ikenligiga razı buldum. Degan duanı 3 katım okuş. Bunun faydası, hadis kelgenidek kimki bu duanı ettigen ve keşte 3 katım dese, kıyamet günü o kişini razı kılış Allah'ın üstüge buludur. 14. Ya hayyu ya qayyum bi rahmetike estağis. Aslih lana aslih li şa'ni kulle ve la tekilni ila nefsi tarafete ayn. Ey ebedi hayat, hemmini idare qilg'uchi Allah, sening rahmetingga sig'inaman. Mening hamma ishimni yaxshilab bergin va meni ko'zni yumib ochishlik vaqtini o'zingga tashlab qo'ymagin degan duoni o'qish. 15. Asbahna ala fitratil islam ve ala kelimetil ihlas ve ala dini nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala milleti abina İbrahim'e hanifen muslimen ve ma kâne minel müşrikîn. Biz İslam tabiiyeti, ihlas kelimesi, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin dini ve atımız İbrahim aleyhisselam'ın milleti üstüne tanıtıldık. İbrahim aleyhisselam hak dinliydi, Müslüman idi ve müşriklerin emesiydi. Diyen duanı okuş. İmam Ahmet toplagan. 16. Subhanallahi ve bihamdih. Allah'ını paklap etak kılıman ve medileymen. Bunun faydası, kimki bu duanı ettigen ve keşte 100 katım dese, kıyamet günü hiç kim onunkinin afzal savap erişemeydi. Fakat şununla okşaş degen yoki onunla aşırıp degen kişiler, onunkidek yoki onunkiden afzallara savap erişeleydi. Bunun yana bir faydası, deniz köpkedek köp günahı bolsumun keşirildi. 17. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bir Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O yekkiganıdır. Onun şiriki yoktur. Padişahlık ve cemi emri sana onun hastır. O her nesi kadirdir. Ne ettiğinde 100 katım deyiş. Buhari ve Müslim toplagan. Bunun faydası, kimki onu bir gün 100 katım dese, 10 kul azat kılana beraber buludu. Onunla 100 yaxşılık yazıldı. Onundan 100 yamanlık açırıldı. Bu şu günü keskirgiçe o kişi üçün şeytandan kalkan buludu. 18. Estağfurullah ve atubu ileyh. Allah'tan mağfiret dileymen ve onunla tövbe kılman degen zikirine gün 100 katım okuş. Buhari ve Müslim toplagan. 19.
Allahümme inni es'aluke ilmen nafi'a ve rizqan tayyiba ve amelen mutakabbela. Ey Allah, ben senden menfaatli ilim, pak rızık ve kubul kılınılan amel sorayman. Degan zikirni etdiganda o'qish. Ibn Majah to'plagan. 20. Subhanallahi ve bihamdihi adada halqihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve medade kelimatih. Allah'ını məxluqlarının sani, özünün rızası, erşinin vezni ve kelimelerinin siyasi miqdarıca, hem de eğitiş bilen baş noksalardan pak deb etiqat kılıman. Degan zikirni 3 qatim o'qish. Muslim to'plagan. 21. A'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma xalaq. Allah Taala'nın noksansız mükemmel sözleri Kur'an'a sığınıp Allah Taala'nın məxluqlarının yamanlığından panah dilemen. Degan zikirni keşke 3 qatim o'qish. Müslüman kişi bu zikirlerden birini ise bir sünnetini ada kılgan buludu. Texmi köp sünnetini tatbiqlap köprek ecek eriş için ettigen ve keşke zikirlerini özüge tatbiqlaşı lazım buludu. Müslüman kişi bu zikirlerini ihlas, cezmiyet ve rastçılık bilen deyişi, şundakla ayet reallıqıga, ahlakıga ve iş faaliyetlerine tesir gösteriş için bunun manilerini düşünüş lazım. Kişiler bilen uçraşkandaki sünnetler. 1. Salam kılış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den İslamda qaysi amel yaxşı deb so'ralganda, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kambag'allarga taom berish, to'nigan kishilarga salom berish deb javob bergan. Buxoriy ve Müslim to'plagan. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin oldiga kelib, "Assalomu alaykum" degan edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun salom qaytirdi. Ondan o adam o'ltirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Onu yaxshilik" dedi. Yana bir kishi kelib, "Assalomu alaykum ve rahmetullah" degan edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun salom qaytirdi. Ondan o adam o'ltirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "20 yaxshilik" dedi. Ondan yana bir adam kelib, "Assalomu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh" degan edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salom qaytirdi. Ondan o adam o'ltirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 30 yaxshilik dedi. Abu Davud to'plagan. Tirmizi Hasan degan. Albani sahih degan. Ey qarindishim, Allah sizni himoya qilsin. Siz o'zingizga 30 yaxshilikni qo'lga keltirishga sabab bo'lgan mukammal salomni qilmasdan, salomning bir qismi bilan kifoyalanib qanchilgan ajrdan qo'rqib qoldingizda, bir yaxshilikqa eng ozganda 10 savob beriladi. Demak, to'liq salom jami 300 savob bo'ladi. Ba'zi bir savob aslinib nurg'un savoblarga ko'payadi. Ey qadrli qarindishim, katta ajrga erishish uchun tilingizni assalom degan so'zdan va barakatuh degan so'zga to'liq qo'shib ko'ndiring. Musulmon kishi bir kecha kunduzda nurg'un qatim salom qiladi. Masalan, masjid, uyga kirib chiqqanda salom qiladi. Ey qarindishim, bir odam biror kishidan ayrilmoqchi bo'lganda mukammal, to'liq salom qilib ayrilishning sunnati ekanligini unutib qolmang. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan naql qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Sizlardan biroringlar biror so'ringa borsa salom qilsin. U so'rindan turib ketmoqchi bo'lsa salom qilsin. Avvalgi salom savob jihatdan, keyingi salomdan ortiq emas." Musulmon kishi masjid va uyga kirib chiqqanda salomni lazim tutsa, u salomning umumiy qatim soni 20 qatimga oz bo'lmaydi. Ba'zida xizmatga mangan, boshqalar bilan yo'lda ko'rishib qolgan va telefonni so'zlashga vaqtlarni qo'shsak, undan ko'p bo'ladi. 2. Tabassum qilish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Sen kichkina bir yaxshilikni oddiy ko'rma. Hattoki qarindishingga illiq chiroy bilan uchrashganingmi, tuvan chog'lig'i bo'lmaydigan yaxshilikdir." Muslim to'plagan. 3. Qo'l elishib ko'rishish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Ikki musulmon uchrashganda qo'l elishib salomlashsa, ular ayrilishdan burun gunohlari kechiriladi." Navaviy rahimahulloh bunday degan: "Sen har qatim boshqalar bilan uchrashganda qo'l elishib ko'rishning mustahabligini bilgin. Hurmatli qarindishim, kulimsiragan va tabassum qilgan holatda qo'l elishib turib salomlashga erishgan bo'ling. Shu orqali bir vaqtda 3 sunnatni tatbiqlagan bo'lasiz." 4. Allah Taala bunday deydi: وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَعُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا. Bendilerimge aytqin ki, ular yaxshi so'zlarni qilsin. Shubhisizki, shayton ularning orasida fitna qo'zg'aydi. Shayton insonga haqiqatan oshkora dushmandir. Sura Bani Isroil 53-oyat. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Yaxshi so'z qilishning o'zimi bir sadiqa. Yaxshi so'z, zikr, duo, salom, aqliq bo'lgan muhtoj, go'zal adab axloq va chiroyli ish-harakatlarni o'z ichiga oladi. Yaxshi so'z insonga nisbatan sehrning rolini o'ynaydi. Kishining ko'ngliga rohat bag'ishlaydi, qalbga xotirjamlik ato qiladi.
Yaxşı söz müminning qalbiga nur, hidoyat va aql farosatni isbotlaydi. Ey hurmatli qarindishim, atdigandan kechgacha bo'lgan butun kunlik hayotingizni yaxshi so'zlar bilan o'tkazishni o'ylab vaqtingizmi? Masalan, ayolingiz, bolalaringiz, qo'shnilaringiz, do'stlaringiz, xizmatchilaringiz va hojitingiz sababli muomala qilishgan barliq kishilarga yaxshi so'z qilish orqali hayot kechirishni o'ylashib vaqtingizmi? Tamoq yegan vaqtdagi sunnatlar. Tamoq yeyishdan burunqi va tamoq orliqdagi sunnatlar. Birinchi, bismillah deyish. Ikkinchi, o'ng qo'lda yeyish. Uchinchi, o'zining oldidan yeyish. Bu sunnatlar tövəndəki hədisdə cəmləngan. Ey bala, bismillah deb o'ng qo'ling bilan o'zingning oldidan yegin. Buxoriy va Muslim to'plagan. To'rtinchi, tomoq tushib ketsa tozalab o'tib yeyish. Hadisda mundaq kelgan. Agar biringlarning qo'lidan tomoq parchasi yerga tushib ketsa, terib pokizlagandan keyin yevassun. Muslim to'plagan. Beshinchi, 3 barmoq bilan yeyish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tomoqni 3 barmoq bilan yeydi. Muslim to'plagan. Mana bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin tamak yegandagi ko'pincha holati bo'lib, tamoqni bundoq yeyish bo'lsa, bundoq yemaslik o'zirish bo'lib qolgan vaqtlardan boshqa vaqtlarda afzal. 6. Tamoq yegandagi o'ltirish holatlari. Bir xil holati yukinib o'tirish, yana bir xil holati o'ng putini tiklab, so'l putida o'ltirish bo'lib, Hafiz ibn Hajar Fathul Bari nomli kitobida bu xil o'ltirishni mustahab degan. Tamoqdan keyingi sunnatlar. Birinchi, tomoq parchasi va barmoqlarini yalab o'tish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tomoqdan keyin barmoqlarini va tomoq parchasini yalab o'tishni buyurdi va barakatning tomoqlarning qaysi ekanligini bilmaysizlar deydi. Muslim to'plagan. Ikkinchi, tomoqdan keyin Allohga hamd aytish. Yemekliklarni yeb bo'lgandan keyin Allohga hamd aytgan bandasidan Alloh haqiqatan rozi bo'ladi. Muslim to'plagan. Elhamdülillahi'llezî at'amani hâzâ ve razaqanihi min gayri havlin minni ve la kuvve. Degan duanı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in taamidan keyingi dualarından idi. Tercümesi, çağrı tedbir ve güç kuvvetsiz bana bu taamını rızık kılıp bergen Allah'a çeksiz emri sanalar bolsun. Bu duanın faydası, onun ilgirki günahları keçiren konuda. Köpüncü kişilerini bir küçük gününüzde 3 vaxt tamoq yeydi deb qarasak, Müslüman kişi tamoq yegandagi sunnatlarni tatbiqlash qiyinsiman bo'lsa, ado qiladigan sunnatlar jami 15 sunnat bo'ladi. Ba'zi 3 vaxt tamoqning orliqida yana boshqa yengil tamoqlarni yegan bo'lsa, tatbiqlangan bu sunnatlarning soni texnik ko'p bo'ladi. İchimlik ichgan chog'dagi sunnatlar. Birinchi, bismillah deyish. Ikkinchi, o'ng qo'lida ichish. Hadisda mundaq kelgan: "Ey bala, bismillah deb o'ng qo'ling bilan yegin." Buxoriy va Muslim to'plagan. Üçüncü, içkende qaç sırtıga 3 qatim tinib ichish. Yani bir qatimda içib etmey, 3 tiniq bilan ichish. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem suvni 3 tiniqda ichetdi. Buxoriy va Muslim to'plagan. To'rtinchi, o'ltirib ichish. Sizlardan hech kim o'rtirib suv ichmasin. Muslim to'plagan. Beshinchi, ichib bo'lganda alhamdulillah deyish. Yemekliklerini yap bo'lgandan keyin Allohga hamd aytgan va ichimliklarni ichib bo'lgandan keyin Allohga hamd aytgan bandasidan Alloh rozi bo'ladi. Buxoriy va Muslim to'plagan. Musulmon kishi bir narsa ichganda tatbiqlashi lozim bo'lgan sunnatlar 20 dan oz emas. Ba'zida undan ko'p bo'ladi. Bu so'q ichimliklarning hammasini o'z ichiga oladi. Chunki ba'zi kishilar ichimliklarni ichganda bu sunnatlarning ba'zisini tatbiqlashga sal qaratadi. Buningga ogoh bo'lish kerak. Nafl namozlarni uyda ado qilish. Birinchi, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Farz namozdan boshqa eng afzal namoz uyda o'qiladigan namozdir." İkinci, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundaq degan: "Bir odamning maxfiy o'qigan nafl namozi oshkora o'qigan namozning 25 yasiga barobar." Üçüncü, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundaq degan: "Bir odamning o'z uyida o'qigan namozining insonlar ko'radigan joyda o'qigan namozga qaragandagi fazilati bo'lsa, farz namozlarning boshqa namozlarga qaragandagi fazilatiga o'xshaydi." Tabarani to'plagan, Albani Hasan degan. Şunlaşqa bu sünnet bir keç gündüzde bir qancha qatim takrorlanadi. Masalan, tariflangan sunnatlarda, chashka va vitr namozlarida. Musulmon kishi farz namozdan boshqa namozni uyda o'qishi lozim. Lazım tutsa ecri texim katta bo'ladi. Hamda sunnatga ergashgan bo'ladi. Nafl namozlarni uyda ado qilishning foydalari. Birinchi, shu va ixlosning to'liq bo'lishiga va riyodan yiroq bo'lishiga sabab bo'ladi. Ikkinchi, uyga rahmatning tushishi va uydan shaytonning chiqib ketishiga sabab bo'ladi. Üçüncü, farz xizmat. Üçüncü,
Farz namazning ajrining masjidlarda aslab ko'payganiga o'xshash, nafl namazning ajrining aslab ko'payishiga sabab bo'ladi. So'rindan tarqalgandek sunnatlar. So'rinda o'tkazib olgan xatoliklarga kafarat bo'ladigan mono duoni deyish. Ya'ni subhanaka Allohumma va bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astagfiruka va atubu ilayk. Ey Allah, men seni paklab e'tiqod qilaman va sana hamd aytaman. Sendan boshqa hech bir haq ilohning yo'qligiga guvohlik beraman. Sendan mag'firat tilayman va sana tavba qilaman deyish. Abu Davud, Tirmizi va Nasoiy to'plagan. Albani va Shuayb Arnaut sahih degan. Musulmon kishi bir kecha kunduzda ko'plagan so'rovlarda o'ltirdi. Tövəndə bularni sizga tafsiliy bayon qilib beramiz. Birinchi, 3 vaqt tomoq yeyish jarayonida ko'pincha hollarda birga o'tirgan kishilar bilan paranglashib qolasiz. Ikkinchi, do'stlaringiz yoki qo'lin qo'shnilaringiz bilan ko'rishganda ular bilan o'tirib bo'lsa paranglashib qolasiz. Uchinchi, xizmat doirangizda yoki o'quv o'rinlaringizda saboqdoshlaringiz yoki hamrohlaringiz bilan o'tirganda ular bilan paranglashib qolasiz. To'rtinchi, ahli bolalaringiz bilan o'tirganda ular bilan paranglashib qolasiz. Beshinchi, yo'lda mashinalik minish jarayonida sizga hamroh bo'lgan ayolingiz yoki do'stingiz bilan paranglashib qolasiz. Oltinchi, dars yoki leksiyaga ishtirok qilganingizda boshqalar bilan paranglashib qolasiz. Ey musulmon qarindishim, nazar siling, Alloh sizni himoya qilsin. Siz mushu zikrni bir kecha kunduzda qancha qitimlab desangiz, doim Allohga bog'lanib tura olasiz. Subhanaka Allohumma va bihamdik deganingizda Rabbingizga qancha qitimlab hamd sanolar aytib oldingiz. Hamda Rabbingizning ulug'ligiga loyiq bo'lmagan narsalardan Rabbingizni paklab oldingiz. Bir kecha kunduzda astagfiruka va atubu ilayk deganingizda qancha qitimlab ashu so'rovlarda sizdan sodir bo'lgan gunohlaringizga tavba istig'for aytib oldingiz. Siz ashhadu an la ilaha illa ant deganingizda qancha qitimlab Alloh subhanahu va taolaning yakkiganligi hamda rububiyat, ulug'iyat va go'zal ism sifatlardan tanglassiz yakkiganligini iqror qildingiz. Shundalar bir kecha kunduzgi uzun vaqtingiz Alloh taolani yakkigani bilish, Allohni poklash, Allohdan mag'firat talab qilish va sizdan sodir bo'lgan gunohlarga tavba qilish bilan o'tgan bo'ladi. Bu sunnatni tatbiqlashning foydasi o'ltirgan so'rinda sodir bo'lgan gunoh va xatoliklarga kaffarat bo'ladi. Uxlashdan ilgari sunnatlar. Birinchi, bismika Allohumma amut va ahya deyish. Ikkinchi, ikki olqonni birlashtirib turib, sura Ixlos, sura Falaq va sura Naslarni o'qib, olqonga yurib, ondan ikki olqon bilan beshiga, yuziga va badanning oldi tarafidan boshlab qo'li yetgan yerga siylash va buni 3 qatim qilish. Uchinchi, oyatul kursi, ya'ni Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Bir Allohdan boshqa hech bir iloh yo'qdir. Alloh hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir degan oyatni oxirigacha o'qish. Buxoriy to'plagan. Bu oyatni o'qishning foydasi, kimki bu oyatni o'qisa, Alloh tarafdan bir himoya qiluvchi farishta u kishi bilan hamisha birga bo'ladi. U kishiga shayton yiqilisha olmaydi. To'rtinchi, bismika robbi wada'tu jambi va bika arfa'uhu va in amsakta nafsi farhamha va in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadakas solihin. Ey Rabbim, ismini zikr qilib turib benimni qo'ydim. Ismini zikr qilib turib o'rnimdan turaman. Agar jinimni olsang, uningga rahim qilgin. Agar meni hayot qoldirsang, yaxshi bandalaringni qanday himoya qilsang, uning shunday himoya qilgin degan duoni o'qish. Buxoriy va Muslim to'plagan. 5. Allohumma innaka xalaqtu nafsi va anta tawaffaha laka mamatuha va mahyaha in ahyaytaha fahfazha va in amattaha faghfir laha Allohumma inni as'aluka al-afiyah. Ey Allah, jinimni sen yarattın, sen vafat qildirasan. Uning hayot mamatlıqı sening ilkingizdir. Agar uni hayot qo'ysang, uni himoya qilgin. Agar vafot qildirsang, uni mag'firat qilgin. Ey Allah, sendan salomatlikni so'rayman degan duoni o'qish. Muslim to'plagan. 6. O'ng qo'lni mangzining ostiga qo'yib, Allohumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Ey Allah, sen bandalaringni tirildiradigan kundagi azobdan meni saqlagin degan duoni 3 qatim deyish. Abu Davud Tirmizi to'plagan. 7. Subhanallah ne 33 qatim, Elhamdülillah ne 33 qatim, Allahu Ekber ne 34 qatim deyish. 8. Elhamdülillahillazi at'amana ve saqana ve kafana ve afana ve avana ve kem mimmen la kafiye lehu ve mevla mu'viye ve la mu'viye. Cemi hamdü sanalar bizni taamlandırgan, bizni suğargan, ihtiyacımızı qandırgan ve bizge joy bergen Allah'a xosdir. Nurg'un kishilar barki, ularning ehtiyojini qandıruvchisi ve joy bergisi yo'qdir degan duoni o'qish.
Muslim toplagan. 9. Allahümme alimel gaybi ve şehade fatires semavati vel ard Rabbi kulli şeyin ve melike ve eşhedü en la ilahe illa ent A'udhu bike min şerri nefsi ve min şerri şeytani ve şirki ve en aktarife ala nefsi su'en ev ecirruhu ila muslim. İyi yuşurun ve aşkar emmin bilgiçi, asman zimini yaratıcı ve her şeyinin Rabbi, hem padişahı Allah. Guahlık birimen ki senden başka hiçbir hak ilah yoktur. Nefsinin yamanlıkıdın, şeytanın yamanlıkıdın ve onun meni şerik düşürüp koyuşudun. Üzümge ya ki birer Müslüman yamanlık kılıp koyuşundan sana sığınıp bana Süleyman diyen duanı okuş. Ebu Davud toplagan. 10. Allahümme eslemtu nefsi ileyk ve fevveltu emri ileyk ve veccehtu vecihi ileyk ve elce'tu zahri ileyk ve ragbeten ve rahbeten ileyk la melce'e ve la mence minke illa ileyk آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. Ey Allah, özümü sana tapşırdım, işlerimni sana havale kıldım, sen tarafki yüzlendim. Senin rahmetine kızıp, azabından korkup sana tayandım. Azabından fakat sen tarafki yüzlengendiler nicat tapkılı buludu. Senin nazil kılgan kitabınga ve peygamberine iman keltirdim. Diyen duanı okuş. Bukhari ve Müslim toplagan. 11. Allahümme Rabbis semavatis seb'i ve Rabbil arşil azim. Rabbena Rabbe kulli şey. Fâlekal habbi ven neve. Ve munzilet tevrati vel incil. Vel furqan. E'ûzu bike min şerri kulli şeyin ente âhuzu bin nâsiyetih. Allahümme entel evvelu feleyse qableke şey'un. Ve entel âhiru feleyse ba'deke şey. Ve entel zâhiru feleyse fevqa'e şey'un. Ve entel bâtinu feleyse dûneke şey'un. اقضي أن الدين وأغننا من الفقر. Yettikat asmallarının ve büyük erişinin Rabbi, bizning ve bağlıq şeylerinin Rabbi, dan ve uruklarını boğsanırgıcı, Tevrat, İncil ve Kur'an'ın nazil kılgıç Allah. Sana sığınıp bağlıq neslerinin yamanlıkından payah dileymen. Ularının kökülüsü senin kulundudur. Ey Allah, sen evvelsen, senden ilgili hiçbir bulmagan. Sen ahirsen, senden keyin hiçbir yoktur. Sen aşkarısen, yani mevcutluğun delil fakirler bilen akıl egillerine aşkarıdır. Senindek aşkarı biri yok, sen mahfisen, yani seni köz bilen körgül bolmaydı. Senin zatının mahiyetini tanışka akılla yetelmeydi. Senindek mahfi biri yok, bizni qarizdan xalas kılgan, namratlıktan kutuldurgan. Diyen ayetini okuş. Müslüm toplagan. 12. Sure Bakara'nın Âmener Resulü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Peygamber Perverdigarı tarafından onun nazil kılınan kitapla iman keltirdi. Müminler mi iman keltirdi? Den başlap ahirki iki ayetini okuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Kişide Sure Bakara'nın ahirki iki ayetini okuyan kişiye şu kişide bu iki ayet kifaya kılıdı. Bukhari ve Müslim toplagan. Hadiski kifaya kılıdı degen sözün ma'nisi hakkında alimler okşaman qarashlarına oturup koygan bulup, ba'ziler bu iki ayet bu kişinin kişilik kıyamı kifaya kılıdı deb qarasa, yana ba'ziler bu iki ayet bu kişiga barliq yamanlıklardan ve yaman körüldiğin işlerden kifaya kılıdı deb qaragan. İmam Navayi el-Azkar namlı kitabıda mundaq deydi. Men deymen ki her ikkili ma'nini ifadaleydi desakmi durust buludu. 13. Taharet ile yetiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen. Uxlash uchun yatmoqchi bo'lganingda namozga tahorat olgandek tahorat olgan. Buxoriy va Muslim to'plagan. 14. O'ng yenini besib yetish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Ondan o'ng tarafini besib yotgan. Buxoriy va Muslim to'plagan. 15. O'ng qo'lini o'ng mag'zining ostiga qo'yib uxlash. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uxlamoqchi bo'lsa, o'ng qo'lining olqinini mag'zining ostiga qo'yadi. 16. Ko'rpini qiqib o'tish. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Biringlar uxlash uchun ko'rpisiga kelganda uni qiqirlatsin. Chunki u kishi o'zidan keyin bu ko'rpiga nimalarning kelganligini bilmaydi. Buxoriy va Muslim to'plagan. 17. Kafirun suresini o'qish. Uning foydasi shubhasizki Kafirun suresi shirkdan ado judo bo'lishdir. Abu Davud, Tirmizi ve Ahmad to'plagan. Albani sahih degan. Navaviy mundaq deydi. Her bir kişinin muşu bab sözlengen sünnetlerinin hemmesini ada kılışı tulum faziletli bir iştir. Eğer imkaniyet bulmasa özü qadir bulalığanca muhimlerini ada kılsın. Adette köplegen kişiler bir keçi gündüzde 2 katım uxlaydı. Bu vakitte bu sünnetlerinin hemmesini ya ki ba'sini 2 katımdan tatbiqlaydı.
Çünkü bu sünnetler kişilik uykular has bulmasın belki gündüzlük uykularını mı öz içip alады. Demek bu vaxtki hadisler her qanday vaqtki uykuga ortak kelgan. Uxlaganda bu sünnetlerini tatbiqlashning foydalari. Birinchi, uxlash oldidagi bu tasbihlarga rioya qilgan kishiga 100 sadiqaning savobi yoziladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: har bir tasbih subhanalloh sadiqa, har bir takbir Allohu akbar sadiqa, har bir hamd alhamdulillah sadiqa va har bir tahlil la ilaha illalloh sadiqadir. Muslim to'plagan. Navaviy mundoq degan: uxlash oldida aytilgan tasbihlarga sadiqaning savobi beriladi. İkinci, namazdan keyinki zikrlarning foydalari haqida Ibn Majah to'plagan hadisga asosan, uxlash oldidagi bu tasbihlarga rioya qilgan kishiga jannatda 100 tut daraxt tikiladi. Uchinchi, Alloh u bandini himoya qiladi. Shu kechada shayton u kishidan yiroq bo'ladi hamda barliq yomonlik va ofatlardan salomat bo'ladi. To'rtinchi, uxlash oldidagi bu tasbihlarga rioya qilgan banda o'zining har bir kunini Allohni zikr qilish, Allohga itoat qilish, Allohga tavakkul qilish, Allohdan yordam so'rash va Allohni yakkagona bilish bilan oxirlashtiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kechidagi sunnet. Har qanday amalda solih niyatni hozirlash. Ey musulmon qarindishim, Alloh sizni himoya qilsin. Siz shug'ullanayotgan uxlash, yeyish, ichish va rizq talab qilish o'xshash mubah ishlaringizning hammasini o'rinlagan vaqtingizda Allohga yiqilishni niyat qilish sharti bilan shu mubah amallarni ibodatga va Allohga yiqilishtirgan amalga aylantira olasiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: barliq amallar faqat niyatga bog'liqdir. Har qanday inson faqat niyat qilgan narsasiga erishadi. Buxoriy va Muslim to'plagan. Masalan, musulmon kishi kechilik namozga yoki bomdod namoziga uyg'onish uchun baldir uxlasa, u kishining uyqusi ibodat bo'ladi. Qolgan durust ishlarmi shunga o'xshash. Bir vaqtda ko'p ibodatlarni g'animat bilish. Faqat vaqtiga ahamiyat beradigan kishilarlar bir vaqtda birdan ko'p ibodat qilish fursatini tanlay oladi. Realligimizda buning turli tatbiqlanishi bor. Birinchi, musulmon kishi piyoda yoki mashinalik masjidga borsa, haqiqatan bu o'z doirasida ibodat hisoblanib, musulmon buning qarda ajriga erishadi. Lekin shu vaqtdan foydalanib, yana Allohni ko'p zikr qilib olish va Qur'on o'qish imkoniyat topa oladi. Mana bu bir vaqtda ko'p ibodatni g'animat bilganlik bo'ladi. Ikkinchi, musulmon kishi gunoh ishlardan xoli bo'lgan to'y murosimiga borsa, bu murosimga qatnashishi ibodat. Lekin shu vaqtdan foydalanib, bu murosimda Alloh tarafiga da'vat qilishi yoki Allohni ko'p zikr qilishi ham mumkin. Her vakit Allah'ını zikir kılış. Birinci, Allah'ını zikir kılış, Allah'a ibadet kılışının asası. Çünkü o her kandak vakit ve ahvallarda bendi bilen yaratışını bağlap durdu. Ayşe radiyallahu anh'a mundak degen: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her kandak vakitte Allah'ını zikir kılattı. Müslüm toplagan. Allah'a bağlanış, hayatlık, Allah'a iliniş, icatlık, Allah'a yakılışış, kutup kazanış ve razımellik, Allah'ta yaraklaşış, azgulluk ve ziyankarlıktır. İkinci, Allah'ını zikir qilish müminler bilan munofiqlar arasida fasildir. Demek, munofiqlarning sifati bo'lsa, ular Allohni azg'ini zikr qiladi. Uchinchi, Allohni zikr qilishdan g'aflatda qolgan vaqtda shayton insonni mag'lub qiladi. Allohni zikr qilish insonni shaytonning hiyla-makridan saqlaydigan mustahkam qo'rg'ondir. İnsonning Allohni zikr qilishni unutib qolishini shayton yaxshi ko'radi. To'rtinchi, zikr va saodatning yo'li. Alloh taolo mundoq deydi: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Tavba qilganlar, iman etganlar bo'lib, ularning dillari Allohni yod etish bilan aram topadi. Bilinglarki, dillar Allohni yod etish bilan aram topadi. Sura 28-oyat. 5. Doim Allohni zikr qilib turish lozim. Chunki jannat ahli dunyoda o'zlarining Allohni zikr qilmay o'tib ketgan vaqtidan boshqa hech qanday bir ishga pushaymon qilmaydi. Çünkü cennet ehli dünyada özlerinin Allah'ını zikir kılmaya ötüp etken vaktidan başka vaktiga pushaymon qilmaydi. Allah'ını zikir qilib turish bendini Allah'a daim bağlap durdu. Nevevi mundoq degan: tahoratsiz, junub, hayzlar, nifaslar kishilarning tili ve qalbi bilan Allah'ını zikir qilishning durustligiga olimlar birlikka keldi. Bu zikirlar tasbih, hamda takbir ve tahlil aytish. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem durut yo'llash ve dua qilishdir. Ammo Qur'on tilovat qilish bo'lmaydi.
6. Kimki Rabbi Allah. Rabbi Allah Azze ve Celle'ni eslese, Rabbimi onu eslaydi. Allah Teala mundaq deydi. Fezkuruni ezkurukum veşkuruli ve la tekfurun. Meni taat ibadet bilan yat etinglar. Meni yat etsanglar, men sizlarga savab berish bilan, mag'firat qilish bilan yat etaman. Menga shukr qilinglar, noshukirlik qilmanglar. Sura Baqara 152 oyat. Birer padişah öz sorununda birer kişinin qutuluq elip maqtığanlıqı, o kişinin qulluqı etse o intayin xush bo'lib ketgan yerdə. Undaqda padişahlarning padişahı bo'lgan Allah Taala o kişinin cemaatlerinin en yaxşısını işi qilib alsa, ahval qandaq bo'ladi? 7. Allah'ını zikir qilish. Qalb Allah'ını ulug'lash va itoat qilishning g'afil holatda bir yoki bir qanchilgan so'zlarni aytib qo'yishlar emas. Haqiqatan zikr til bilan bo'ladi. Lekin tilida aytish bilan bir vaqtda so'zlarning ma'nosi ustida fikr qilish va shu so'zdan ta'sir olish kerak. Alloh taolo mundaq deydi: "Vezkur rabbaka fi nafsika tadarruan va xifyatan va dunal jahri minal qawli bil ghuduwi vel asal ve la takun minal gafilin." Parvardigarını yılınğan ve onundan korkkan halda içinde yat etken, etdigende akşamda onu pes ağız zikir kılgan, gafillardan bolmagın. Sura Araf 205. ayet. Zikir kılgıcı özü eytip atkan zikirinin ma'nosini tushunishi lazım. Shundoq bo'lganda qalbning zikri bilan tilning zikri birlashib, inson o'zining Rabbiga oshkora va yo'shin holatlar bog'lana oladi. Allohning ne'matlari ustida tafakkur qilish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Allohning ne'matlari ustida tafakkur qilinglar. Allah haqida tafakkur qilmanglar. Allohning o'ziga ato qilgan ne'matini his qilish. Musulmon kishi bir kecha kunduzda bir qancha qitim takrorlaydigan ishlardandir. Musulmon kishi bir kecha kunduzda nurg'un o'rin va manzillarni ko'rib va anglab turadigan bo'lib, musulmon kishi o'zi manfaatini turayotgan mushu ne'matlarga qarata o'ylanishi, fikr yurgizishi va Allohga hamd aytib turishi lozim. 1. Masjidga borgan vaqtingizda Allohning sizga ato qilgan ne'matini his qildingizmi? Atrofingizdagilar bu ne'matdan qanday mahrum qoldi? Bo'libmi bomdod namoziga mang'aningizda musulmonlarning uylari qarasangiz, ularning xuddi o'liklardek savatqaligini uchirsiz. 2. Yo'lda meng'itib turli manzillarni ko'rgan vaqtingizda Allohning sizga ato qilgan ne'matini his qildingizmi? Mana shu chog'da bir mashina hodisa yuz berdi. U mashinadan shaytonning ovozi, ya'ni naqsh musiq anglanib turadi. 3. Ocharchilik, dengiz toshqini, kasallarning tarqalishi, turli hodisalar, yer tevrash, jang va surgun qilinishni iborat dunyo xabarlarini o'qigan yoki anglagan vaqtingizda Allohning sizga ato qilgan ne'matini his qildingizmi? Men aytamanki, haqqqa muvofiq qilingan bandaning qalbi va his-tuyg'ularidan Allohning o'ziga ato qilgan har qanday ko'rinishga ne'matni his qilishi hargiz yo'qolib ketmaydi. Ondan u banda doim din, salomatchilik, kengirchilik va yomonliklardan xotirjam bo'lish qatorliq o'zi ne'matlayotgan barliq ne'matlarda Allohga hamd aytish, shukr qilish va Allohni madhiyash ichida bo'ladi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Kimki balog'a yo'liqqan bir kishini ko'rganda, "Alhamdulillahillazi afani mimma ibtalaka bih va faddalani ala kaseerin mimman khalaqa tafdila" desa, bu kishi bu balodan saqlanib qoladi. Tirmizi to'plagan Albani Hasan degan. Her ayda Qur'onni bir qatim tamomlash. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Qur'onni ayda bir qatim o'tkazgan. Her ayda Qur'on Karimni tamom qilishning yo'li mundaq. Her bir varaq farz namozdan ilgari yoki keyin 2 varaq. Her bir vaqt farz namozdan ilgari yoki keyin 2 varaq, ya'ni 4 bet Qur'on o'qisangiz uchun farz namozga taxminan 10 minut qoldir keling. Shuning bilan bir kunda jami 10 varaq, ya'ni 20 bet, ya'ni to'liq bir par o'qisizda shu orqali Qur'on Karimni har oyda bir qatim nihoyat oson tamom qila olasiz. Xotima: yuqorqilar ado qilish to'lim oson bo'lgan kundalik sunnatlarning huzurlanmasidir. Alloh subhanahu va taolo bizni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünneti üstüde yaşatışını ve şu sünnet üstüde ofatlap kılışını sorayımız. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Müslim Uyg'urcha tarjimasi 1-qism 261 bab. Sham namozining tunji vaqti kun kirishi bilan bo'ladi degan to'g'risida. 1390 hadis. Salamat radhiyallohu anhu mundaq deydi:
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sham namozini kun tog'ning orqasiga o'tib, fardilanib kirib bo'lgan amallar o'qiydi. 1391 hadis. 1392 hadis. Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz sham namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qiydik. Bizning birimiz sham namozining qaytibmi etilgan o'qning tushgan o'rnini ko'ralaydi. Buxoriy, Muslim birlik kelgan. Ya'ni kun kirishla burun o'qiydi. Yaxşılar bağışçısı 27. bet 26. hadis. Abu Said ibn Malik radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Ensarilerden bir monç kişiler Peygamber aleyhisselamdan ganimetlerini birişini sordu. Peygamber aleyhisselam onlara verdi. Ular yana sordu. Peygamber aleyhisselam yana verdi. Hatta Peygamber aleyhisselamның yanında bergilek bir narsa kalmadı. Peygamber aleyhisselam onlara qo'lidagi narsalarning hammasini berib bo'lgandan keyin ma yakum min khayrin falan addakhirahu ankum ve men yesta'fif يؤفه الله ومن يستغني يغنيه الله ومن يتصبر يصبره الله وما أؤتي أحد أتاء خيرا وأوسع من الصبر Men ilkimdagi yaxshiliklarni sizlardan hargiz aymayman. Kimki iffetlik bo'lishni talab qilsa, Alloh taolo uni qanoatchan qiladi. Kimki behojat bo'lishni talab qilsa, Alloh taolo uni ma'naviy jihatdan boy qiladi va kimki sabr talab qilsa, Alloh taolo uni sabrchan qiladi. Hech odamga sabrdan yaxshiroq, kengroq bir narsa bilgani yo'q. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Peygamber aleyhisselamның tabiatiga singgan sehiylik, kanqulluqdek güzel ahlaki fazilati. İkinci, mal dünyanın köp buluşu haqiqiy boylik emas, belki haqiqiy boylik ma'naviy boylik ekanligi. Üçüncü, kishini qanoatchan, iffetlik bo'lishga rag'batlantirish. To'rtinchi, sabrning kishiga go'zal axloq, isloq xuluq ato qilganligi. 27. hadis. Abu Yahya Suayb ibn Sinan radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Ajaban li amril mu'minin إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له." Mümin bendenin işlerden ayıranman. Onun hamma işi yaxşıdır. Lekin müminlerden başkalar onda emas. Eğer müminge beyaşılık etse şükür kılıdı. Bu onun yaxşıdır. Eğer onun qattiqchilik etse sabr kılıdı. Bu onun için yaxşıdır. Müslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtalari. Musulmonning hayotidagi xushallik yoki xafalık bo'lsa, hammasi yaxshilikdan iborat bo'lib, buning sababi bilan Alloh taolaning ajriga erishadiganligi. Ikkinchi, imoni kamil, haqiqiy mu'min xushallik paytlarida Alloh taolaga shukr qiladi. G'am qayg'u patgan chaqlarida sabr qiladi. Shuning bilan dunyo va oxiratning yaxshiligini qo'lga keltiradi. Ammo imoni kamtik odam bo'lsa, beshiq biror musibat yetsa, ichi siqilib g'azablanadi, sabr qilmaydi. Bundaq odam bayashat vaqtlardami Alloh taolaning ne'matiga shukr qilmaydi. Uning qadrini bilmaydi. Shuning bilan uning xushalligi xafalıqqa ilkidagi ne'mati bola qazoga aylandi. 28. hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom ning kesili ig'ilishib sakrat yetgan chaqda Fatima radhiyallohu anha voy dadamay dedi. Payg'ambar alayhissalom laysa ala abika karbun ba'dal yawm. Bundan keyin dadang sakrat kelmaydi dedi. Payg'ambar alayhissalom olamdan o'tganda Fatima radhiyallohu anha: "Ey Alloh taolaning chaqiriqqa ovoz qo'shgan dadajon, yotgan joyingiz Firdavs jannati bo'lg'ay dadajon. Ey dadajon, o'lim xabarini Jibrilga yetkazamiz" dedi. Rasululloh dafn qilingan chaqda Fatima radhiyallohu anha Payg'ambar alayhissalomning ustiga to'p tashlashga qandoqmi ko'ngillar unidi dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Kishi sakratga tushib qolganda uningga ich og'ritishining durust ekanligi. Ikkinchi, kishi o'lgandan keyin meyitning yaxshi sifat xuluqlarini tilga ilishning durustligi. Uchinchi, qattiq sakrat holatidagi Payg'ambar alayhissalomning chidamchanligi. 29. hadis. Rasulullohning xodimi Zayd ibn Haris bo'lsa, Payg'ambar alayhissalomning do'sti va do'stining o'g'li edi. Alloh taolo u ikkisidan rozi bo'lsin. Uningdan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalomning qizi Zaynab: "Mening o'g'lim sakratda, bizning qishimiz kelskan" deb Payg'ambar alayhissalomga odam aytganda, Payg'ambar alayhissalom barmasdan salom yo'llab: "Inna lillahi ma akhadha va lahu ma a'ta va kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir va litahtasib." Algan narsa Alloh taolonindir, bergan narsami Alloh taolonindir. Har qanday ishning Alloh taoloning dargohida belgilangan muddati bo'ladi. Qizim sabr qilsin va savob umid qilsin dedi. Zeynep radhiyallohu anha qasam qilib Payg'ambar alayhissalomning cho'qim kelishini so'ylab yana odam aytdi. Ondan Payg'ambar alayhissalom o'rnidan turib Said ibn Ubada, Muaz ibn Jabal, Ubay ibn Ka'b va Zayd ibn Sabit qatorliq bir muncha sahobalar bilan birga qizining uyiga qarab mangdi. Uyga kirganda bala Rasulullohning quchog'iga qo'yildi. Bala bearam bo'lib ingrab o'tdi. Rasulullohning ko'zidan yosh qo'yildi.
Said, ey Allah Teala'nın peygamberi bu nime iş dedi. Peygamber aleyhisselam hadihi rahme Peygamber aleyhisselam hadihi rahmetun cealahallahu Teala fi kulubi ibadihi. Bu Allah Teala kalgan bendelerinin dili salgan rahmettir dedi. Yeni bir rivayette fi kulubi men şa'a min ibadihi ve innema yerhamullahu min ibadihi ar-ruhama. Allah Teala kalgan bendelerinin kıldığı rahmet payda kılıdı. Hakikaten Allah Teala bendelerinin işitki rahimdil bolgan bendelerge merhamet kılıdı deyilgen. Bukhari ve Müslim rivayet kılgan. Hadisinin mühim noktaları. Birinci, kesel adam sekret çıkıp kalganda takva, fazıl kişilerin berkisini ve duasını ümit kılış yüzüden ularını sekret çıkan adamın yanına turuluşun durusu gelikte. İkinci, Allah Teala'nın bendeleri rahim kılış, özara meyir şapkat kılış hırbatlandırış. Üçüncü, kişilerini bağırtaşlık rahimsizlikte agahlandırış. Dördüncü, ah, vah dep süren salmastan avasız rıbasının duruşlukta. Beşinci, ağızları adamın musibet kaygısını yengildiş için onunla teselli biriş, çaylık geplerini kılış. Bismillahirrahmanirrahim. Qarilarning adab qoidalari. 2. bab. Qur'on tilovat qilishning boshqa zikrlardan afzalligi to'g'risida. Badr g'azotida qatnashgan Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallohu anhu sahih rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom bunday degan: Kishilarga Allohning kitobini eng yaxshi o'qiydiganlar imom bo'lsin. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday degan: Yaş bolsun yoki yaşangan bolsun, qarilar Xalifa Ömer radhiyallohu anhuning so'rinda suhbatdoshlari va maslahatchilari edi. Buni Imom Buxoriy Sahihida rivoyat qilgan. Keyingi babda bu mazmunga hadislar keladi. Bilginki, ko'plagan nufuzli olimlar to'g'ri deb tanlagan qarash shuki, Qur'on tilovat qilish, tasbih, subhanalloh deyish, tahlil, la ilaha illalloh deyish qatorliq zikrlardan afzaldir. Buning dalillari nihoyat ko'p. 3. bab. Qarilarning hurmatlanganligi va ularga aziyat berishning cheklanganligi to'g'risida. Alloh taolo bunday deydi: "Zalika va man yu'azzim sha'airallohi fa innaha min taqval qulub." Ya'ni kimki diniy ishlarni ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvoliqidandir. Alloh yana bunday deydi: ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Yani kimki Allah'ın dininin ahkamlarını ulug'lasa, bu Parvardigarining dargohida uning uchun yaxshidir. Alloh taolo bunday deydi: "Vahfiz janahaka lil mu'minin." Yani müminlerge kemtir bo'lgin. Alloh taolo bunday deydi: "Vellezina yu'zuna al-mu'minina wal-mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan ve isman mubina." Yani mümin ve müminlerge kılmagan işlerini çaplap azar berdiganlar uçuk aşkar böhtan ve günahını üstüge artıp algan buldu. Biz ilgirki babda Abu Mas'ud al-Ansari ve İbn Abbas radiyallahu anhular rivayet kılgan münasib hadislerini bayan kılgan edik. Abu Musa Eş'ari radiyallahu anhu bunday deydi: Peygamber aleyhisselam bunday degan: Yaşangan Müslümanlarını hürmetleş, Kur'an'a amel kılıştı şeklini aşırı etmegen, Kur'an'dan çetinmeyen qarilarını ve adil hükümdarlarını hürmetleş, Allah'ın ulug'lash cümlesidendir. Bu hadisni Abu Davud rivayet kılan bulup, Hasan eziptir. Ayşe radiyallahu anha bunday deydi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizni kishilarga loyiqli muomala qilish buyurgan. Bu hadisni Abu Davud Sunan nomli kitobida, Bazzar Musnad nomli kitobida rivayet qilgan. Hakim Hadis ilimlari nomli kitobida Sahih degan. Jabir radiyallahu anhu bunday deydi: Peygamber aleyhisselam Uhud şehitlerini ikkiden qilib birer yaqqandan keyin ularning qaysi Qur'onga ko'proq yaqin biladi deb so'raydi. Ularning qaysi ishorat qilinsa, uni burun yerlikka qo'yadi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Peygamber aleyhisselamning bunday deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolo kimki mening yaxshi bandamga aziyat bersa, men uningga jang e'lon qilaman deydi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Sahih Muslimda Peygamber aleyhisselamning bunday deganligi kelgan: Kimki banatamızını okusa, o Allah'ın himayesinde buludu. Allah Teala sizlerden öz himayesi kişi doğruluk hesap edip kalmasın. İki katta İmam Ebu Hanife ve Şafii, Allah onlara rahim kılsın. Lar mundak degen:
Eğer ulemalar Allah'ın evliyaları bulunsa, ondaqsa bu Allah'ın hiç evliyası yok demektir. İmam Hafız Ebul Qasim İbn Asakir rahimahullah mundaq deydi. Ey qarindishim, Allah hammamizni o'z razıqı muvaffaq qilsin. Allah'tan qo'rqadigan va loqil taqvodorlik qilgan kishilardan qilsin. Esingizda bo'lsinki, ulamalarning go'shlari zaharlishdir. Allohning ularga til uzatganlarini rasvo qilib ketayotganligini hammaga ma'lumdir. Kimki ularni hech yiqmasdan hadislar aytlaydi ekan, Alloh uni o'lishdan ilgari qalb o'limiga mubtalo qiladi. Allah mundaq deydi: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Yani Peygamberinin emri xilaflık kılgıcılar dünyada çoğun bir fitne yoluqıştın yoki ahirette qattiq azap duchor bo'lishdan qo'rqsin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadisler toplumu, Rozu bölümü, Ramazan ayı ve Rozu'nun fazileti. 2867. hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Adem balasının her bir yaxşı əməlinin əcri 10 əsrdən 700 əsrgacha köpəytib beriladi. Allah Taala: Lekin roz onun sırtıda. Roz faqat men üçün boludu. Onun əcrini men beraman. O kişi mening razıqımni deb tamog'ini shahvatini tark etidi degan. Roz tutish uchun ikki xushallik bor. Biri iftar qilgan chog'dagi xushallik, yana biri Rabbiga uchrashgandagi xushallik. Roz tutqichining og'zining purqi Allohning nazarida iftar bo'yidan xushroqdir. Muslim 1151 hadis. 2870 hadis. Abu Umame radıyallahu anhu mundaq deydi: Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning yeniga kelib, meni bir ish buyurgan, men uni sendan o'rganay desam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem roz tutqin ajrida uning tangdishi yo'qdir dedi. Nasai 2220 hadis. Albani sahih degan. 2871 hadis. Uqba ibn Amir radıyallahu anhu'dan rivayet qılındı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Kimki Allah azze ve celle yolida bir kun roz tutsa, Allah o kişiden do'zax yo'lini 100 yil yiroqlashtirib o'tadi. Nasai 2254 hadis. Albani hasan degan. 2873 hadis. Sahl ibn Said radıyallahu anhu'dan rivayet qılındı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Şübhəsizki cennetdə Rayyan deyildiğin bir darvoz bar bo'lib, qiyomat kuni roz tutqanlar shu darvozdan chaqiriladi. Kimki roz tutqushlardan bo'lsa, shu darvozdan kiradi. Uningdan kirgan kishi abadiy usumaydi. Ibn Majah 1640 hadis. Albani sahih degan. 2874 hadis. Zayd ibn Khalid Cevhani radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Kimki rozlarni iftar qildirsa, u kishiga shu rozlarga berilgan savobga o'xshash savob beriladi. Buning bilan u rozlarning savobidan hech nima kamayib ketmaydi. Tirmizi 807 hadis. Albani sahih degan. 2876 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Kimki Allah'ның va'dasiga ishongan va savob umid qilgan holda Ramazan oyining ro'zasini tutsa, ilgari o'tkazgan gunohlari mag'firat qilinadi. Buxoriy 38 hadis. 2878 hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Ramazan ayı kirganda cennetning darvozalari ochilib, do'zaxning darvozalari taqiladi. Şeytanlar bağlanadi. Nasai 2099 hadis. Albani sahih degan. 2879 hadis.
Ebu Hureyre radıyallahu anhudan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Ramazan ayının birinci keçisi yetib kelgende şeytanlar ve ularning katillari bağlanıdı. Do'zaxning barliq darvozalari taqilib, jannatning barliq darvozalari ochiladi. Bir jakarchi "Ey yaxshilik izdigichi, kel" deb ro'z tutquchilarni jannatga chaqirsa, "Ey yomonlik izdigichi, yiroq ket" deb ro'z tutmaganlarni qo'g'laydi. Allah Ramazan ayining har kechasi jahannamdan bir muncha kishini azod qilib o'tadi. Tirmiziy 682 hadis. Albani sahih degan. 2889 hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabesi Sinan ibn Senne el-Eslemi radıyallahu anhu rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundaq degan: Tamaq yeb şükür qilguvchining ajri ro'za tutib savr qilguvchining ajri bilan o'xshashdir. Ibn Majah 1765 hadis. Albani sahih degan. Bismillahirrahmanirrahim. Ahqaf suresi Mekke'de nazil bo'lgan 35 oyat. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Bu Qur'on g'olib hikmat bilan ish qiluvchi Alloh tarafidan nazil qilingandir. Osmonlarni va zaminni va ularning orasidagi narsalarni haq asosda muayyan muddatgacha, ya'ni qiyomatgacha qoldigan qilib yaratdik. Kafirlar ogohlantirilgan narsalardan yuz o'rguvchidir. Ey Muhammad, mushriklarga aytqinki, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlarning ahvolini aytib beringlar. Ular zaminning qaysi qismini yaratganligini menga ko'rsatinglar. Yoki osmonlarni yaratishda ularning Alloh bilan o'rtoqchiligi bormi? Bu Qur'ondan ilgari sizlarga nazil qilingan kitob yoki ilgarigilardan qolgan ilm bo'lsa, menga elib kelinglar. Agar sizlar rasul bo'lsanglar, Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'lolmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'afildir. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chog'da butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Sura Ahqob 1-oyatdan 6-oyatgacha to'g'risida. Qur'onni Alloh taolo tarafidan nazil qilinganligi, Alloh taolaning koinotni haq asosda yaratganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda o'zining Qur'onni bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalomga nazil qilganligini xabar qildi. Allohning doimlik rahmati toki qiyomat kunigacha uningga bo'lsin. Alloh Taala o'zini g'olib, hech yengilmas, so'zlarini va ishlarini hikmat bilan qiluvchi deb sifatlaydi. Ondan yana mundoq deydi: Osmonlarning, zaminni va ularning orasidagi narsalarni haq asosda, ya'ni behuda yoki bekordan emas, muayyan muddatgacha, ya'ni ortiqma emas, kamma emas qilib belgilangan muayyan muddatgacha qiyomatgacha qoldigan qilib yaratdik. Kafirlar ogohlantirilgan narsalardan yuz o'rguvchidir. Ya'ni ular o'zlaridan talab qilingan narsalarni bir chetga tashlab qo'ydi. Alloh taolo haqiqatan ularga kitob nazil qildi. Payg'ambar avatdi va halinki ular uning hammasidan yuz o'rguvchidir. Ular kelgusida uning yomon oqibatini bilib qoladi. Mushriklarga berilgan raddiya to'g'risida Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, Alloh taologa boshqa narsalarni shirik qilib cho'qinayotgan ana shu mushriklarga aytqinki, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlarning ahvolini aytib beringlar. Ular zaminning qaysi qismini yaratganligini menga ko'rsatinglar.
Ya'ni ular zaminning mustaqil holda yaratgan qismiga meni boshlanglar. Yoki osmonlarni yaratishda ularning Alloh bilan o'rtoqchiligi bormi? Ya'ni osmonlarni va zaminni yaratishda ularning Alloh bilan hech qanday o'rtoqchiligi yo'q. Ular qilchilikmi narsaga ega emas. Podshohlik va barliq shaylarni idora qilish faqat Alloh taologa mansubdir. Shundaq turuqliq qandoqmi Alloh taologa boshqa bir narsani shirik qilisizlar va cho'qinisizlar. Kim sizlarni undaq qilishga tavsiya qildi? Kim sizlarni uningga da'vat qildi? Alloh sizlarni shundaq qilishga buyurdimi yoki sizlar uni o'zinglar tepib chiqdinglarmi? Bu Qur'ondan ilgari sizlarga nazil qilingan kitob yoki ilgarigilardan qolgan ilm bo'lsa, menga elib kelinglar. Ya'ni payg'ambar alayhissalomga Alloh taolo tarafidan nazil qilingan kitoblardan sizlarni bu butlarga ibodat qilishga buyuradigan biror kitobni keltirib beqinglar. Yoki sizlarning mangayotgan bu yo'linglarni isbotlaydigan dalil bo'lsa, uni menga ko'rsatinglar. Agar sizlar rostchil bo'lsanglar, ya'ni sizlarning uni isbotlashda hech bir samoviy kitobga yoki ilgirkilardan qolgan ilmga tayangan aqalli dalilinglar yo'q. Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'lolmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'ofildir. Ya'ni Alloh taoloni qo'yib Yaxshilar bog'chisi 164-bet 33-bab yetim o'g'il va yetim qizlarning beshini siylash, miskin, dili sunuq kishilarga yaxshilik qilish, shafqat qilish, ular bilan kamtar muomalada bo'lib, ularni qanot ostiga elish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Müminlerge kamtar bo'lg'in. Qur'on Karim Sura Hijr 88-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: Sen Parvardigoringning roziligini tilab, atigan oqshomda uningga ibodat qiladiganlar, ya'ni ojiz, kambag'al musulmonlar bilan sabrchan bo'lgan holda birga bo'lg'in. Hayoti dunyoning zibu-ziynatlarini, ya'ni mushriklarning cho'nglarining suhbatini deb, ularni ko'zga ilmay qolmag'in. Qur'on Karim Sura Kahf 28-oyat. Alloh taolo yana mundaq deydi: Yetimni xorlama, soilga qo'pollik qilma. Qur'on Karim Sura Zuha 9-10-oyat. Alloh taolo yana mundaq deydi: Dinni inkor qilgan odamni ko'rdingmi? U yetimni dushkanlaydigan, miskinga tamoq berishni targ'ib qilmaydigan odamdir. Qur'on Karim Sura Maun 1-2-3-oyatlar. 260-hadis. Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, biz 6 kishi payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Mushriklar payg'ambar alayhissalomga ularni qo'g'livatgin, ular bizlar bilan birga o'ltirishga jur'at qila olmasin dedi.
Bu 6 kişi men, İbn Mesud, Huzeyl kabilesinden bir kişi, Bilal ve yana men ismini atamaydigan 2 kişiden ibaret idi. Ondan Peygamber aleyhisselamның көңледән Аллаһ Таала халаган нәрсәләр кечти. Дилга кечкәнне öz-özüge dep gördü. Şu çağda Allah Taala bu ayetini nazil kıldı. Allah Taala'nın razıqını tilep, ettigen akşamda Perverdigarınğa ibadet kıldıqlarını yanından qovlab etmegen. Kur'an-ı Kerim Sure En'am 52. ayetinin bir kısmı. Müslim rivayet kılgan. Hadisning muhim noktaları. Birinci, kambag'al miskinlarning eng dastlab Peygamber aleyhisselamның davetini qabul qilib, islom diniga kirgan kishilar ekanligi. Ikkinchi, salih, taqvodor kishilarni hurmatlash, ularga azor beradigan, aziyat yetkazadigan ishlardan saqlanish lozimligi. Chunki ularga azor berish Alloh taolaning g'azabini keltiradiganligi. Uchinchi, kishilarni mol mulki va obro'y inoyatiga emas, diniy va imoniga qarab hurmatlash, qadrlash kerakligi. Dördüncü, İslam davetinin dastlabki mezgillerinden başlapla İslam dininde kişilerinin insani kıymette beraber ekanligi amaliyotga tatbiqlanganligi. Beşinci, İslam dini Allah Taala'nın cemi insanlarga tushirgan dini bo'lib, bir odamning yana bir odamdan mol dunyo va shon shuhrat bilan emas, taqvodorlik va yaxshi amallar bilan ortiq bo'lganligi. 261. hadis. Ebu Hureyre Aiz ibn Amr Muzanni radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadır ki Ebu Hureyre bulsa Rizvan beyti katnaşkallardan idi. Salman, Suayb ve Bilal qatarlıq bir qancha kişinin qışığa Ebu Sufyan keldi. Ondan ular Allah Taala'nın kılıçları Allah Taala'nın düşmanını tigişki rəvişdə çapalmadı deyişdi. Ebu Bekir radıyallahu anhu sizler bu sözünü Qurayş'ın serdari ve kattaveşi qadamsizlar dedi. Ondan Ebu Bekir radıyallahu anhu Peygamber aleyhisselamның qışığa kelib, onu bu gepten xabarlandirdi. Peygamber aleyhisselam, ey Ebu Bekir, sen ularning açıqını keltirib qo'ygan bo'lishing mumkin. Ularni g'azablantirib qo'ysang, Alloh taolani g'azablantirib qo'ygan bo'lasan, dedi. Ebu Bekir ularning qishig'i berib, ey qarindoshlar, sizlar xafa bo'ldinglarmi? dedi. Ular, yo'q ey qarindishim, Alloh taolo seni mag'firat qilsin, dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim noktaları. Müminlerge mehriban, mulayim buluş lazımlığı. İkinci, hadisde tilga ilingan Salman Farisi, Suhayb ve Bilal'ның pezli ve orunun yuqurlığı. Üçüncü, Allah Taala yoludaki qarindoshlarning o'zaro ba'zilarining so'zlarini yaxshi tarafga burab tushunganligi. 262. hadis. Sa'd ibn Sa'd Sa'idi radıyallahu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom men yetimni boqquchi odam bilan jannatda mushundaq yaqin turaman deb ko'rsatkichi barmoqi bilan o'ttira barmoqining orasini echib ko'rsatgan. Buxoriy rivoyat qilgan. 263. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Mayli to'qqining yoki yot bo'lsin, yetimlarni boqquchi bilan men jannatda mushundaq yaqin turaman degan. Hadis rivayet qiluvchi Malik ibn Anas ko'rsatkich barmoqi bilan o'ttir barmoqining orasini echib ko'rsatgan. Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, yetimning mol-mulkini qo'g'dash va uningga ami bo'lishga rag'batlantirgan. Ikkinchi, Ibn Battal mundaq deydi. Bu hadisni anglagan har qanday bir odam shunda qilishga qiziqadi. Chunki oxiratda payg'ambar alayhissalomning hamrohi bo'lishdan afzalroq o'rin yo'q. 264. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Başqalarının oldidan bir iki tal xurma ve bir iki lokma taam bilan qaytgan odam miskin emas, haqiqiy miskin degan tilamchilikdan o'zini tortgan odamdir. Yana bir rivayette kishilarni aylanib yurib bir iki lokma ve bir iki tal xurma bersa qaytib ketgan odam miskin emas. Miskin degan o'zini behojat qiluvdak boyliqqa ega emas, lekin uning miskinligini boshqalar sezmaydigan, boshqalar sadiqim bermaydigan, tilamchilikmi qilmaydigan kishilardir deyilgan. Buxoriy ve Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Xattabi ve boshqalar mundaq deydi. Hadisda aytilgan kishilardan tilaydigan tilamchiga zakat bo'ladi. Shuning bilan behojat bo'lib, miskin deb atalmaydi. Balki kishilardan hayo qilib tilamaydigan kishi kambag'al petib turaverdi. Ana shu kishi miskin deb atalishga loyiqdir. Ikkinchi, kishilardan tilashning yaxshi ish emasligi. Uchinchi, hadisda kishi ayollik bo'lishga rag'batlantirilgan. 265. hadis.
Abu Hurayra radhiyallahu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom tul xotinlarga va miskinlarga xayri ishdan qilg'uchiga Alloh taolaning yo'lida jihad qilg'uchining yoki kechasi ibodat qilib kunduz ro'za tutishning savobi bo'ladi deyilgan. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: tul xotin va miskinlarning holidan xabar olish, savr qilish, nafsi va shayton bilan kurash qilish talab qilingan ish bo'lg'achqa, tul xotin va miskinlarning holidan xabar olg'uchilar Alloh taolo yo'lida jihad qilg'uchi mujohidga o'xshatilgan. Ikkinchi, acizlarning ig'irchiliklarını ko'tarib o'tish, hojatlarini o'rinlab berishga rag'batlantirilgan. Uchinchi, ibodatning barliq yaxshi amallarini o'z ichiga olganligi. 266 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib, mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Taamning yamini to'yning taamidir. Uningga kelishni xohlaydigan kishilar, ya'ni miskinlar chaqirilmay, kelishni xohlamaydigan kishilar, ya'ni boylar chaqiriladi. Kimki chaqirgan yerga bormasa, Alloh taolo va Alloh taolaning rasuliga asi bo'lgan bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda uningga boylar chaqirilib, kambag'allar chaqirilmagan to'yning taami eng yomon taamdir deyilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, to'yga chaqirilsa berish vojib, ammo boshqa munosabat bilan chaqirilgan yerlarga berish mandubdir. Biroq shu shart bilan ekanki, to'yda shariatda cheklangan aroq sharob, o'yin tomoshalar bo'lmasligi kerak. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning o'zidan keyingi davrlarda faqat boylar to'yga chaqirilgan bo'lganligidan oldin ola xabar berganligi. Uchinchi, kambag'allarning holiga yetish, ularga muloyim bo'lish kerakligi. To'rtinchi, boylarni boy bo'lgani uchunla ulug'lashning to'g'ri emasligi. 267 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki ikki qizni balog'atga yetkazib bekib cho'ng qilsa, qiyomat kuni u men bilan mushundoq keladi, deb o'zining barmoqlarini juplab ko'rsatdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, qizlarni bekib, ularga yaxshilik qilishning fazli savobi. Ikkinchi, qizlarini obdan tarbiyalab, qatorga qo'shishning ota-onasining jannatga kirish va oxiratlik martabasining yuqori bo'lishiga sabab bo'lgan ish ekanligi. 268 hadis. Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilindiki, mening qishimga bir ayol ikki qizi bilan kirib bir narsa so'radi. Men bir xurmadan boshqa hech narsa topolmadim. Uni ayolga berdim. U ayol uni o'ttirisini ikki qilib, ikki qiziga berdi. U ayol uningni yemedi. Ondan o'rnidan turib chiqib ketdi. Payg'ambar alayhissalom kirganda uningga bu ishni deb berdim. Payg'ambar alayhissalom kimki mushundaq qizlar bilan sinilib, u kishi ularga yaxshilik qilgan bo'lsa, u qizlar u kishi uchun do'zaxdan parda bo'ladi dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: qizlarni bekib, obdan tarbiyalashning shu kishini do'zaxdan saqlaydigan, xatoliklarni o'chiradigan savobli ish ekanligi. 269 hadis. Aisha radhiyallohu anha sin rivoyat qilinadiki, mening qishimga ikki qizini ko'tarib olgan bir miskin ayol kirdi. Men uningga 3 tal xurma berdim. U ayol ikki qiziga birdan xurmani berdi. Birini o'zi yeyish uchun og'ziga opirdi, ikki qiz unimi yegizib qo'yishni talab qildi. U ayol unimi o ikkisiga yegizib qo'ydi. Men uning ishidan ajablanib bu ishni payg'ambar alayhissalomga so'zlab berdim. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan shu ishning sababi bilan Alloh taolo u ayolga jannatni tegishli qildi yoki uni do'zaxdan xalos qildi dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: Mümin odamning Parvardigoriga bo'lgan iymonining va Alloh taoloning va'dasiga va savobiga bo'lgan ishonchining rostligini ko'rsatib beradigan sadiqaning fazilati. Ikkinchi, ayolining erining umumiy va ayrim ruxsati bo'yicha erining mol-mulkidan sadiqa qilishning durust ekanligi. Buning uchun ayol va uning erining o'xshash ajr savobga ega bo'lganligi. Uchinchi, onaning bolalariga bo'lgan cho'nqur mehr va kuyimchanligi. To'rtinchi, jahiliyat davrida arablar qiz to'qishni yomon ko'rardi. Qiz boqlarni ko'mitadigan qabih odat bor edi. Islom dini bu xil qabih qilmishga radiya berib, qizlarning yaxshi tarbiyalash shu kishining jannatga kirishiga sabab bo'lganligini bayon qildi. 270 hadis. Xuvaylid ibn Amr Xozai radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Ey Alloh, men yetim va tul ayoldan. 270 hadis. Xuvaylid ibn Amr Xozai radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Ey Alloh, men yetim va tul ayoldan iborat ikki ojizning haqqiga chaqilishdan qattiq ogohlantiraman. Nasai rivoyat qilgan.
Hadisning mühim noktaları. Birinci, yetimga ve tul ayalga her qanday ravishda o'g'il qo'yishdan ogohlantirilgan. Ikkinchi, yetim ve tul ayal ojizlar bo'lib, hamma ishlarida Alloh taologa yuzlanib, Alloh taolodan yordam tilaydiganlik uchun ularga zulm qilguvchining Alloh taoloning amriga qarshi chiqqanligi bo'lib, Alloh taoloning azobiga duchor bo'lganligi. 271 hadis. Mus'ab ibn Sa'id ibn Waqqas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Sa'id o'zidan töven kishilardan o'zini ustun chaqilganda payg'ambar alayhisalom sizlarning oranglardagi ojiz kishilarning barakatidan Alloh sizlarga madad qilib turadi va rizqinglarni berib turadi dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. 272 hadis. Abu Darda Uvaymir radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Men payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini anglagan edim. Meni aciz kishilarning ishidan tepinglar. Haqiqatan sizlarning ichinglardagi aciz kishilarning barakatidan rizq beriladi va madad beriladi. Abu Davud rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, acizlar dunyo maishatlaridan yiroq, qalbi dunyoning rohat barogatlaridan xoli bo'lg'achqa, ibodatda texim ixlosman ekanligi, hamma ishlarda bir Alloh taolodan yordam tilaydiganligi. Ikkinchi, kamtar bo'lish, o'zini boshqalardan ustun chaqlamaslik lozimligi. Üçüncü, küçükler özünün gücü bilen acizlar ixlası ve Allah Teala'ya yönelişi bilen üstün bulunduğu. Bismillahirrahmanirrahim. Qarilarning adab qoidalari. İkinci bab. Qur'on tilovat qilishning boshqa zikirlardan afzalligi to'g'risida. Badr g'azotida qatnashgan Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kishilarga Allohning kitobini eng yaxshi qo'ydiganlar iymon bo'lsin. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq degan: Yosh bo'lsin yoki yashangan bo'lsin, qarilar Xalifa Umar radhiyallohu anhuning so'rinda suhbatdoshlari va maslahatchilari edi. Buni Imom Buxoriy Sayyid rivoyat qilgan. Keyingi babda bu mazmunga hadislar keladi. Bilginki, ko'plagan nafozli olimlar to'g'ri deb tanlagan qarash shuki, Qur'on tilovat qilish, tasbih, subhanalloh deyish, tahlil, la ilaha illalloh deyish qatorliq zikrlardan afzaldir. Buning dalillari nihoyat ko'p. Üçüncü bab. Qarilarning hurmatlanganligi va ularga aziyat berishning cheklanganligi to'g'risida. Allah Teala mundaq deydi: "Zalika ve men yu'azzim sha'airallohi fa innaha min taqval qulub." Yani kimki dini ishlarni ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvoliqidandir. Allah yana mundaq deydi: "Zalika ve men yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu 'inda rabbih." Yani kimki Allah'ның dininin ahkamlarını ulug'lasa, bu Parvardigarining dargohida uning uchun yaxshidir. Alloh taolo mundaq deydi: "Vaqfiz janahaka lil mu'minin." Yani müminlerge kamtar bo'lg'in. Alloh taolo mundaq deydi: "Vallazina yu'zunal mu'minina val mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan va isman mubina." Yani mümin ve müminlerge qilmagan ishlarni chaplab azor berdiganlar ochiq oshkor bo'hton va gunohni ustiga ortib olgan bo'ldi. Biz ilgirki vaqtda Abu Mas'ud al-Ansari ve Ibn Abbas radhiyallohu anhular rivoyat qilgan munosib hadislarni bayon qilgan edik. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Yashangan musulmonlarni hurmatlash, Qur'onga amal qilishda chekni oshirib o'tmagan, Qur'ondan chetlangan qarilarni va adil hukmronlarni hurmatlash Allohni ulug'lash jumlasidandir. Bu hadisni Abu Davud rivoyat qilgan bo'lib, hasan hadisdir. Ayşe radhiyallohu anha mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizni kishilarga loyiqli muomala qilishni buyurgan. Bu hadisni Abu Davud Sunan nomli kitobida, Bazzar Musnad nomli kitobida rivoyat qilgan. Hakim Hadis ilmlari nomli kitobida Sayyid degan. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom Uhud shahidlarini ikkidan qilib birer yiqqandan keyin ularning qaysi Qur'onga ko'proq yaqin biladi deb so'raydi. Ularning qaysi ishorat qilinsa, uni burun yerlikka qo'yadi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolo kimki mening yaxshi bandamga aziyat bersa, men uningga jang e'lon qilaman deydi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan.
Sahih Müslim'de Peygamber aleyhisselamның mundaq kelgan. Kimki bu nuqtamizni o'qisa, u Allohning himoyasida bo'ladi. Alloh taolo sizlardan o'z himoyasi kishi to'g'riliq hisob elib qolmasin. İki katta İmam Abu Hanife ve Şafii, Allah onlara rahim kılsın. Ular mundaq degan: agar ulamolar Allohning avliyolari bo'lsa, undaqda bu Allohning hech avliyosi yo'q demekdir. İmam Hafiz Abul Qasim ibn Asakir rahimahullah mundaq deydi: "Ey qarindishim, Allah hammamizni o'z roziga muvaffaq qilsin. Allohdan qo'rqadigan va loqil taqvodorlik qilgan kishilardan qilsin. Esingizda bo'lsinki, ulamolarning go'shlari zaharlishdir. Allohning ularga til uzatganlarini rasvo qilib ketayotganligini hammaga ma'lumdir. Kimki ularni hech yiqmasdan hadisa aytlaydi ekan, Alloh uni o'lishdan ilgari qalb o'limiga mubtalo qiladi. Alloh mundaq deydi: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Yani Peygamberinin emriga xiloflik qiluvchilar dunyoda cho'ng bir fitnaga yo'liqishdan yoki oxiratda qattiq azob duchor bo'lishdan qo'rqsin. Şems Nevid Osmani biz musulmonmi degan kitobida bundoq degan: Acaba har qanday bir musulmon diyoriga kufrlar tajovuz qilsa, shu yerlik musulmonlarga nisbatan jihad qilish farz ayniga, ya'ni o'rinlamasa yoki hech bo'lmaganda cho'qim o'rinlashni niyatiga kutmasa, munofiq biti o'ladigan majburiyatga aylanib qolganligini, navodi yerlik musulmonlar kufrlarga tan kelolmasa, qo'shni musulmonlarga farz bo'lganligini, hatto toki kufrlar mag'lub bo'lib kelgan yerga chekinmaguncha jihad qilishning farzligi qo'shni doiralarni bo'ylab ana shundoq kengaygan sari butun dunyo musulmonlarining yelkasiga yukinganligini bilib turibmi, yanada musulmon qarindoshlarni qutqizish uchun maydonga chiqolmay yurgan yoki hech bo'lmaganda vujudimiz alamdan titrab shu azob chekayotgan qarindoshlarimizning nusrat uchun maxsus 2 rakat namoz o'qish orqali Allohga yig'inib yig'lab duo qilishmi qo'limizdan kelmayotgan, shundoqdimi o'zini musulmon atavilishdek soxta fikr amallari orqali islomning sha'niga yerginishlik dog' tekkizayotgan biz essiz abgalar rostli musulmonmi? Haqni himoya qilishda bizni yaxshiroq fidokorlik ko'rsatgan Abu Talibni kofir deydi ekanmiz. Undaqda o'zimizni zodi nima deymiz? Bismillahirrahmanirrahim. So'g'at nomli kitobdan o'zinda. Do'st demak, qayg'u ham shodliklarni o'rtoqlashguchi, ig'ir chog'larda kengashguchi, ahdu paymonga rioya qiluvchi demakdir. Bundoq bo'lmagan kishilarning do'stliklar qilishiga aldanmoq, bergan va'dasiga e'tiqod qilmoq joiz bo'lmas. Do'stlarni sinaydigan vaqt rohatli kunlar emas, balki mushaqqat soatlaridir. Oila Rizoiddin ibn Faxriddin. Bismillahirrahmanirrahim. Ba'zi ahmaq kishilar ularni, ya'ni payg'ambar alayhissalom bilan mu'minlarni qarab kelayotgan qiblasidan, ya'ni Baytul Muqaddasdan nima yuz o'rgizgando deydi. Ey Muhammad, aytqinki, mashriq va mag'rib, ya'ni hamma taraf Allohningdir. Alloh xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi. Shuningdek, ya'ni sizlarni islomga hidoyat qilgandek, kishilarga, ya'ni o'tgangi ummatlarga shohid bo'lishinglar uchun va payg'ambarning sizlarga shohid bo'lish uchun biz sizlarni yaxshi ummat qildik. Sen yüz keltirib kelayotgan tarafni, ya'ni Baytul Muqaddasni qibla qilganligimiz payg'ambarga ergashganlarni osiylik qilganlardan, ya'ni murtad bo'lib ketganlardan ayirib olishimiz uchunla edi. Alloh hidoyat qilganlardan boshqalarga bu, ya'ni qiblaning o'zgartirilishi haqiqatan ig'irdir. Alloh sizlarning iymoninglarni, ya'ni ilgirki Baytul Muqaddasga qarab o'qigan namozinglarni bekor qilib etmaydi. Alloh kishilarga haqiqatan mehribondir, nihoyatda ko'yimchandir. Sura Baqara 142-143 oyatda. Qiblaning o'zgartirilishi to'g'risida. İmam Buxoriy Baroining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Falastindagi Aqsa masjidi tarafga qarab 16 yoki 17 oy namoz o'qidi. Qiblasining Ka'ba taraf bo'lib qilishini yoqtirdi. Uning Ka'ba tarafga qarab o'qigan birinchi namozi asr namozi bo'ldi. Shu namozni payg'ambar alayhissalom bilan bir turkum kishilarni birga o'qidi.
U kishilardan birisi payg'ambar alayhissalomning masjididan chiqib, boshqa bir masjidda namoz o'qib, rukuda turayotganda kishilarning yenidan o'tib ularga Alloh taolo bilan guvohlik beramanki, men payg'ambar alayhissalom bilan birga Makka tarafga qarab namoz o'qidim deydi. Ular namozning ichida turibla Ka'ba tarafga qarab burildi. Qiblaning Ka'ba tarafga burilishidan burun o'lib ketgan kishilardan bor edi. Ular to'g'riliq nima deyishimizni bilolmay, ularga o'qigan namoz bo'ldimi yoki namoz bo'lmadimi deb turib Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Alloh sizlarning iymoninglarni, yana ilgari Baytul Muqaddasga qarab o'qigan namozinglarni bekor qilib etmaydi. Alloh kishilarga haqiqatan mehribondir, nihoyatda kuyimchandir. Muhammad ibn Ishoq Baroining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Falastindagi Aqsa masjidi tarafga qarab namoz o'qiydi. Osmonga to'liq qarab, Alloh taolaning buyrug'ini kutadi. 51. Bab Ümitvarlık doğrusuda. 425. hadis. Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselam Allah Taala'nın İbrahim aleyhisselam doğrusudaki Perverdigarım. Hakikaten ular butlar nurgun kişilerini azdırdı. Kim ki bana geçken olsa o benim dinimdedir. Ve İsa aleyhisselamның bunun sözünü. Eğer ularga azap kılsan, ular senin bendileringdir. Ularni halig'iningcha tasarruf qilsan. Eğer ularni mağfiret kılsan, sen g'olib, hikmet bilan ish qiluvchidursan. degan ikki oyatni tilovat qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom ikki qo'lini egiz ko'tarib, "Ey Allohim, ummatim" deb yig'lab ketdi. Alloh taolo "Ey Jibril, Muhammadning qishig'i borgin. Gerçi Parvardigoring hammani bilib tursa-mu, so'rg'inki, u nimishqa yig'laydi" dedi. Ondan Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalomning yoniga bordi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo nima uchun yig'laganligini obdan biladi deb yig'laganligining sababini deb berdi. Alloh taolo "Ey Jibril, Muhammadning qishig'i bilib uningga biz ummating to'g'risida seni rozi qilamiz va seni ranjitmaymiz" degan dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi Rasulullahning ummatiga shafaat qildiganligi, ularning ishlariga va manfaatiga bek ko'ngil bildiganligi, Allohning Rasulullohni yaxshi ko'rdiganligi va uning ummatiga rahimdil ekanligi. 426. hadis. Muaz ibn Jabal radıyallahu anhu rivayet kılındı ki, men Peygamber aleyhisselamның eshiginin arkasıga mengişip ketiyotdim. U menga, "Ey Muaz, Alloh taolaning o'z bandalardagi haqqi nima va bandalarning Alloh taolo ustiga haqqi nima bilamsan?" dedi. Men buni Alloh va Allohning payg'ambari obdan biladi dedim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning o'z bandalariga haqqi Alloh taologa ibodat qilish va uningga hech narsani sherik keltirmaslik. Bandalarning Alloh taolodagi haqqi Alloh taologa sherik keltirmagan odamni Alloh taoloning azoblamasligidir dedi. Men "Ey Rasululloh, kishilarga buning bilan bishorat bermaymi?" dedim. Rasululloh bishorat bermagan. Ular buningga yo'linib olmasin dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Alloh taoloning bandalarga bo'lgan rahmati va mag'firatining kengligi. 2. Kishilarni texim afzal amallarni qilishdan to'sib qo'ydigan ishlarni aytib xush xabar yetkazmaslikning durust ekanligi. 427. hadis. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Musulmon banda qabrida so'roq qilingan chog'da u bir Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'q, Muhammad Alloh taoloning elchisi deb guvohlik berdi. Buni Alloh taoloning so'zi isbotlaydi. Allah müminlerini mustahkem iman bilen dünyada ve ahirette berqarar qiladi. Kur'an-ı Kerim Sure İbrahim 27. ayetinin bir kısmı. Buxoriy ve Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Meyitning qabrda savol so'roq qilinishi haqiqatdir. Alloh taolaning mo'min bandasiga shu kishini azobdan qutqizuvchi kalim shahodatni aytishni dilga silib, shuni muvaffaq qilganligi. 428. hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Haqiqatan kuffarlardan bo'lgan odam qilgan yaxshi ish uchun dunyoning ne'matlaridan bahramand bo'ladi. Ammo mo'minga keladigan bo'lsak, Alloh taolo uning yaxshiliklarini oxiratga qoldirib qo'yadi. Uning toat ibodati uchun Alloh taolo uningga dunyodami rizq beradi. Yana bir rivoyatda haqiqatan Alloh taolo mo'minga qilgan yaxshilik uchun uningga zulm qilmaydi. Uning yaxshiligiga dunyoda rizq beradi.
oxiratda mukofotlaydi. Ammo kuffarlarga kelsak, ular qilgan yaxshiliklari uchun Alloh taoloning roziligini tilimganligi uchun dunyoda rizq berildi. Oxiratga borganda ularning mukofotlangudak yaxshiliklari qolmaydi deyilgan. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: kuffarlar qilgan yaxshi amallari bedeliga bu dunyoda yoki mol-mulk ko'p bo'lish va yoki ko'ngilsizliklarni beshidan ko'taritishdek ishlar bilan mukofotga erishadiganligi, ammo uningga oxiratda hech qanday savob berilmaydiganligi. Chunki kuffarlik uning amallarining oxiratga ajrini bekor qiladiganligi, ammo mo'min qilgan yaxshi amallari sababli dunyo va oxiratda savobga erishadiganligi. 429 hadis. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: 5 vaqt namozning misoli sizlarning biringlarning eshkining oldida yiqib turgan cho'nqur bir o'stan bo'lib, u kuniga 5 qitim yuyinib turganga o'xshaydi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: 5 vaqt namoz kishining ma'naviy kirlari, ya'ni kichik gunohlarini yuvib o'tadi. 430 hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Men Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan edim. Her qanday bir musulmon kishi o'lsa, uning janozamizga Alloh taologa hech narsani shirik keltirmaydigan 40 odam hozir bo'lsa, Alloh taolo ularning shu musulmon haqidagi shafaatini qabul qiladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, mo'minlarga shafaat qilinganligi. Agar o'lguchi shafaatga loyiq kishilardan bo'lsa, mo'minlarning shu kishi haqidagi shafaat qabul qilinib, Alloh taoloning u kishining gunohlarini mag'firat qilganligi. Ikkinchi, Alloh taoloning fazli bilan meyitning gunohlarining mag'firat qilinishi uchun janozamizga ko'proq kishilarning hozir bo'lishiga rag'batlantirilgan. 431 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, biz bir chizirda 40 tak odam Rasululloh bilan birga edik. Rasululloh: "Sizlar ahli jannatning 4dan biri bo'lishga rozi bo'lamsizlar?" dedi. Biz: "Ha, rozi bo'lamiz" dedik. Rasululloh: "Sizlar ahli jannatning 3dan biri bo'lishga rozi bo'lamsizlar?" dedi. Biz: "Ha, rozi bo'lamiz" dedik. Rasululloh: "Muhammadning jini ilkida bo'lgan zot bilan qasamki, men sizlarning ahli jannatning yerim bo'lishinglarni umid qilaman. Sababi jannatga faqat musulmon odam kiradi. Sizlarni Allohga sherik keltiradigan ahli mushrik solishtirganda, qora o'kizning terisidagi oq tukka yoki qizil o'kizning terisidagi qora tukka o'xshaysizlar" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Alloh taologa ko'pdan ko'p shukr aytish yusidan xushxabarni bir qancha qitim takrorlashning durust ekanligi. Muhammad alayhissalomning ummatining jannat ahlining yerimi, yana bir rivoyatda aytilishicha 3dan 1 ekanligi. Buningda Muhammad alayhissalomning ummatining Alloh taolo oldidagi o'rnini ko'rsatgan dalillar borligi, jannatga faqat iymon etgan kishilarla kiradiganligi, shirik ahlining soni mo'minlarning ko'p ekanligi. 432 hadis. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qiyomat kuni Alloh taolo har bir musulmonga bir Yahudi yoki bir Nasrani olib kelib, mana bu sening do'zaxdagi o'rningni olgan kishidir deydi. Yana bir rivoyatda Rasululloh mundaq degan deyildi: Qiyomat kuni bir muncha musulmon odamlar tog'dek gunohlarni yuklab olib keladi. Alloh taolo ularning gunohlarini mag'firat qilib o'tadi. Muslim rivoyat qilgan. Yuqoridagi qiyomat kuni Alloh taolo har bir musulmonga bir Yahudi yoki Nasrani olib kelib, mana bu sening do'zaxdagi o'rningni olgan kishidir deydi degan so'zning ma'nosi Abu Hurayra radhiyallohu anhuning hadisida kelgan mana bu so'zning aynan o'zidir. Har bir kishining jannatda bir o'rni bo'ladi, do'zaxda bir o'rni bo'ladi. Mo'min odam jannatga kirsa, uning do'zaxdagi o'rnini kuffarlardan bo'lgan bir odam bosadi. Chunki u o'zining kufri sababli shuningga tegishli bo'lgan odamdir. Hadisning muhim nuqtasi: Alloh taoloning fazli va rahmati bilan musulmonlarning gunohlarini mag'firat qilganligi, kuffarlarni bo'lsa qilgan amallari va gunohlari sababli do'zaxga tashlaydiganligi. 433 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Men Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan edim. Qiyomat kuni mo'min o'z Rabbiga yaqin qilinadi. Hatto Alloh taolo o'z rahmatini uning ustiga yeyib, uningga gunohlarini iqror qildiradi. Alloh taolo: "Sen mundaq gunohlaringni bilamsan" deydi. U kishi: "Ey Rabbim, bilaman" deydi. Alloh taolo: "Men sening gunohlaringni dunyoda yapgan edim. Bugun bo'lsa sening gunohlaringni mag'firat qilaman" deydi. Natijada uningga yaxshi amallari bitilgan deb beriladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi,
Allah Taala'nın bazı kişilerinin günahlarını dünya ve ahirette yepip, ularga rahmet kıldıgan fazil rahmeti bayan kılıngan. İkinci, günahını itiraf kılışının bendini epuğa eriştirdiğanlığı. Üçüncü, imkaniyetinin yetişçe müminin günahlarını yepişka rağbatlandırılgan. 434. hadis. İbn Mesud radıyallahu anhu rivayet kılındı ki bir kişi bir ayolunu suyup algan edi. O Resulullah'ın kışkı gelip bu işini aytdı. Andın Allah Taala Resulullah'a bu ayetini nazil kıldı. Gündüzün iki tarafıda, yani ettigende ve keçqurun vaqtlarda ve kişinin dastlabki vaqtları namaz ötügün. Şübhisiz ki yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yuyiladi. Qur'oni Karim Sura Hud 114 oyatning bir qismi. O kishi: "Ey Rasululloh, bu oyat men uchun nazil qilinganmi?" dedi. Rasululloh: "Ümmetimning hammasi uchun" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, namozning kishining kichik amallarini yuyitganligi. Xas sebepler yüzünden nazil kılgan hükümün umumini öz içine aldığanlığı. İkinci, günahkar kişinin günahını yepiş ve onu yiyip etmesinin yaxşı iş ekanligi. 435. hadis. Enes radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber aleyhisselamның kışığı bir kişi gelip: "Ey Resulullah, men ta'zir oluşuğa layık. Emniyette şeriatta etkelmeydiğin adetki günah idi. Layık bulup kaldım. Bana ta'zir urgan dedi. O kişi Resulullah bilen birlikte namaz okudu. O kişi Resulullah namaz okuduğundan keyin: "Ey Resulullah, men ta'zir uruşga layık bulup kaldım. Bana Allah Taala'nın kitabı hükmünü icra kılgan" dedi. Resulullah: "Sen biz bilen namaz okudunmu?" dedi. O: "Ha" dedi. Resulullah: "Sana mağfiret kılındı" dedi. Buxoriy ve Müslim rivayet kılgan. 436. hadis. Enes radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Şübhesiz ki yeydiganni yep, Allah Taalaga emri etgan ve içilganni içip Allah Taalaga emri etgan bendisinden Allah Taala razı buludu." Buxoriy ve Müslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtasi: bendining har qatim tamoq yegan ve ussuzluq ichganda buning uchun Allah Taalaga emri etishning yaxshi ish ekanligi. Chunki bunday qilish Allah Taalaning bergan ne'matlariga shukr qilish bo'lib, Allohni rozi qildiganligi. 437. hadis. Abu Musa radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: "Haqiqatan Allah Taala kunduzda gunoh qilg'uchiga tavba qilish uchun kechida rahmat qo'lini yoydi ve kechida gunoh qilg'uchining tavba qilish uchun kunduzda rahmat qo'lini yoydi. Toki quyosh mag'ribdan ko'tarilguncha shunday davomlashdi." Muslim rivayet qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bendining qilgan gunohlarga tavba qilishga oldirish lozimligi. Kun g'arbdan chiqishdan ilgari qilgan tavbani Allah Taalaning qabul qilganligi. Qiyomatning cho'ng alomatlaridan biri bo'lgan kun g'arbdan chiqqan chog'da tavbaning qabul bo'lmaydiganligi. 438. hadis. Abu Najih Amr ibn Abasa Sulami radıyallahu anhu rivayet qilindi ki, "Men jahiliyetlik chog'imda kishilarning gumrohlikda bo'lib, ular hech narsani tushunmaydi deb o'ylaydim. Kishilar butlarga ibodat qiladi. Shu chog'da men Makkada turli xabarlarni so'zlaydigan bir odam maydonga kelibdi deb anglab, ulug'imga minib uning yoniga keldim. Bu chog'da Rasululloh islom diniga yo'shin da'vat qilayotgan ekan. Qalbi uningga qo'pol muomala qildi ekan. Men nihoyat ehtiyotchanlik bilan uning qishiga kirib, "Sen qanday odam?" dedim. U: "Men payg'ambarman" dedi. Men: "Payg'ambar degan nima?" dedim. U: "Alloh taolo meni avatdi" dedi. Men: "Seni nimaga avatdi" dedim. U: "Meni seni rahim qilishga, butlarni chiqib tashlashga ve Allah Taolaga hech narsani shirik keltirmay, Allah Taolani bir deb bilishga avatdi" dedi. Men: "Bu ishda kimlar sana ergashdi" dedim. U: "Bana ergashgan bir odam ve bir qul bor edi" dedi. O kunlarda uningga Abu Bakr ve Bilal ergashgan ediki, Allah Taolo o ikkisidan rozi bo'lsin. Men sana ergashay dedim. U: "Sen bu kunlarda bunday qilishga qodir bo'lolmaysan. Mening va kishilarning ahvolini ko'rmadingmi? Hozircha musulmon bo'lib uyingga qaytib turgan. Sen mening oshkora o'ttirib chiqqanligimni anglaganingda kelgin" dedi. Men uyimga qaytdim. Keyin Rasululloh Madinaga kelibdi. Men bo'lsam o'z qavmim orasida edim. Rasululloh Madinaga kelgan chog'da men kishilardan Rasulullohning ahvolini so'rab turdim. Keyin Madinaliklardan bir qanchasi keldi. Men ulardan Madinaga kelgan bu kishi nima qilyotdi deb so'radim. Ular: "Kishilar uning qishiga orqamoqqa kelib turibdi. Qavmi uni o'ldirishni niyat qilibdi, lekin uni o'ldirishga qodir bo'lolmabdi" deyishdi. Men Madinaga kelib
Onun qışıq kelib, "Ey Rasulullah, meni tanıdыңmı?" dedim. Rasulullah, "Şundaq, tanıdım. Sen bana Mekkede mülaqat bolgan" dedi. Men, "Ey Rasulullah, bana Allah Taala sana bildirgen, men bilmeygen neslerden dep bersen, namaz hakkı dep bersen" dedim. Rasulullah namaz bomlatını okugan. Onundan keyin taki kun nez boyu örülmüşçe namaz okumagan. Kun bolsa şeytanın 2000 göz arsızın çıkıdı. Bu vaqtda kuffarlar kunga başvurudu. Ondan keyin namaz okugan ki namaz vaqtida rahmet verişler hazır buludu. Kunning soyasi qisqarab nez baravar bo'lgan chog'da namoz o'qishni to'xtatgan. Bu vaqtda do'zax qizitildi. Soy tushib kun qayrilgandan keyin namoz o'qigan. Namoz vaqtida rahmet verişler hazır buludu. Namaz digerini okugandan keyin taki kun o'ltirishlik namoz o'qimagan. Chunki kun shaytonning 2000 göz orasida patadi. Bu vaqtda kufrlar kunga bosh urdi, dedi. Men, "Ey Rasulullah, bana taharet to'g'riliq so'zlab bergin" dedim. Rasulullah, "Sizlardan kimki taharet algan suv bilan og'zini, burnini chayqasa, uning og'zidagi va burnidagi xatoliklar yuvilib ketadi. Ondan Alloh taolaning buyrug'ini bo'yicha yuzini yuvsa, yuzidagi xatoliklar suv bilan soqollarining orasidan yuvilib ketadi. Ondan qo'lini jayniki bilan qo'shib yuvsa, uning qo'lining xatoliklari suv bilan barmoqlar orasidan yuvilib ketadi. Ondan u beshiga masih qilsa, uning beshining xatoliklari chachlarining orasidan to'kilib ketadi. Ondan u ikki putini o'shqi bilan qo'shib yuvsa, uning putining xatoliklari putining barmoqlari orasidan to'kilib ketadi. Agar u namoz o'qib, Alloh taolaga hamd sano aytsa, Alloh taoloni loyiq ravishda ulug'lasa va qalbi Alloh taologa topshirilsa, u kishi barliq gunohlardan poklanib, anadan tug'ilgan kundagidek pok bo'ladi" dedi. Keyin Amr ibn Abasa bu hadisni Rasulullohning sahobalaridan Abu Umamaga so'zlab berganda, Abu Umama, "Ey Amr ibn Abasa, nima deydigansan? Faqat tahorat olgan kishiga shunchalar savob berilamdi" dedi. Amr, "Ey Abu Umama, men yashnab qoldim, ajlimmi yiqilib qoldi. Mushu altimda Alloh taolo va Alloh taoloning rasuliga yolg'onni chopishgan nimadan bo'lsin? Men bu hadisni Rasulullohdan 1, 2, 3 navbat deb 7 qatim sanab, ko'p qatim anglamagan bo'lsam, bu hadisni hargiz so'zlab bermagan bo'lardim. Lekin bu hadisni uningdan ko'p qatim anglaganman" dedi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinci, Müslümanlar aciz holatda turganda Payg'ambar alayhissalomning Abi Najihga Quraysh mushriklarning aziyat yetkazib qo'yishdan ansirab, qaytib ketishga buyurishining aqlonlik ekanligi. Ikkinchi, Payg'ambar alayhissalomning mushriklar ustidan g'alaba qilib, islom dinini ustun qilishga bo'lgan umidvorligi. Uchinchi, tahorat namozga o'xshash ibodatlarning bandaning o'tkazgan kichik gunohlarini yuvitadiganligi. To'rtinchi, namozni Alloh taolodan qo'rqish va tavazzu bilan o'qish lozimligi. Farishtalarning namozga nozir bo'lib guvohchi bo'lganligi. 5. Namoz o'qish makruh bo'lgan vaqtlarni bayon qilgan. 439 hadis. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Agar Alloh taolo biror ummatga rahmat qilmoqchi bo'lsa, payg'ambarni o'z ummatiga noz-ne'mat va ustunlik tayyorlash hozirliklari uchun o'z dargohiga elib ketadi. Agar u ummatni halok qilmoqchi bo'lsa, payg'ambarlar hayot turuqliq ularni azoblab, ularni halok qiladi. Ular payg'ambarni yolg'onchi qilgan, uningga osiylik qilgan bo'lsa, ularni halok qilib, payg'ambarni xotirjam qiladi." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning nuqtasi. Bu hadis qavmni yaxshilikqa, hidoyatga da'vat qilsa, qavmi yolg'on chiqargan payg'ambar alayhissalomga nisbatan tasalli hisoblanganligi. Yaxshilar bog'chisi 249-bab, 52-bob umidvor bo'lish to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: "Men ishimni Allohga topshiraman. Alloh haqiqatan bandalarni ko'rib turg'uchidir. Alloh uni Fir'avn jamoasining suiqasdidan saqladi." Qur'oni Karim Sura G'ofir 44-oyatning bir qismi. 440 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Alloh taolo mundoq deydi: "Bandam mening qandoq bo'lishimni o'ylasa, men uning shundoq bo'laman. U meni aslagan chog'da men uning bilan birga bo'laman." Alloh taolo bilan qasamki, Alloh taolo o'z bandasining tavbasini sizlarning biringlar cho'l bayonida to'gisini yo'qotib qo'yib, tepib olgan chog'dagi xushaliqidan ortiq xushal bo'ladi. Alloh taolo yana mundoq deydi: "Kimki menga bir g'arch yaqinlashsa, men uningga bir gaz yaqinlashaman. Kimki menga bir gaz yaqinlashsa, men uningga bir g'arch yaqinlashaman. Men tarafga menib kelsa, men uningga yugurib boraman."
Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi Alloh taolaning rahmatidan umidvor bo'lib, yaxshilikni kutish, yaxshi amallarni ko'p qilish bilan tavba qilishga aldirash lozimligi. 441 hadis. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, men Rasulullohning vafot bo'lishidan 3 kun burun mundaq deganligini anglagan edim. Sizlarning har biringlar o'lim oldida o'zining u dunyoligiga nisbatan umidvor bo'lsin. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi bandani ümidsizlikdan saqlanib, umidvor bo'lishga, bo'libmi o'lim oldida Alloh taolaning rahmatidan umidvor bo'lishga rag'batlantirilgan. 442 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan edim. Alloh taolo aytadi: "Ey odam bolasi, sen qachonki menga duo tilabdi bo'lsang va mendan umidvor bo'lsang, sening gunohlaring bo'lishidan qat'iy nazar seni mag'firat qilaman. Ey odam bolasi, sening osmonga taqashqudek ko'p gunohlaring bo'lsa-mu, mendan mag'firat talab qilsang, seni mag'firat qilaman. Ey odam bolasi, agar sen yer yuzini qoplug'ida xatoliklarning bilan menga hech narsani sherik keltirmay dargohimda menga muloqot bo'lsang, men sana yer yuzini qoplug'idek mag'firat bilan muloqot bo'laman." Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: 1. Alloh taolaning fazl-u karamining kengligi, rahmatining cheksizligi. 3. Bandani istig'for aytish, duo qilish Alloh taoladan umidvor bo'lishga rag'batlantirgan. 3. Banda Allohga sherik keltirmaganlar bo'lsa, har qancha ko'p va ig'ir gunoh o'tkazgan bo'lsa-mu, Alloh taolaning mag'firatidan umid kutsa bo'lganligi. Bu haqda Alloh taolo Qur'oni Karimda mundaq deydi: Alloh taolo o'ziga biror narsaning sherik keltirilishini va mushriklik gunohni albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqani Alloh taolo o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Sura Nisa 116-oyatning bir qismi. Yaxshilar bog'chisi 250-bet, 53-bob ham qo'rqish, ham umidvor bo'lish to'g'risida. Banda sap vaqtida ham qo'rqishi, ham umidvor bo'lishi, umid bilan qo'rqishning ikkilisining bo'lishi, kasal vaqtida faqat umidning bo'lishi lozimdir. Islom shariatining Qur'on Karim va hadislardagi tekstlari bu ma'noni kuchlantiradi. Alloh taolo mundaq deydi: "Faqat ziyon tortquchi qavmlar Allohning makridan qo'rqmaydi." Qur'on Karim Sura A'rof 99-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Faqat kuffar qavmlar Allohning rahmatidan umidsizlandi." Qur'on Karim Sura Yusuf 87-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Shu kunda ba'zi yuzlar qaraydi, ba'zi yuzlar oqiradi." Qur'on Karim Sura Al Imron 106-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Shubhisizki, Parvardigoring albatta tez jazolovchidir, albatta mag'firat qiluvchidir, marhamat qiluvchidir." Qur'on Karim Sura A'rof 167-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Mo'minlar shak-shubuhsizki jannatda bo'ladi, kuffarlar shak-shubuhsiz do'zaxda bo'ladi." Qur'on Karim Sura Istig'for 13-14-oyat. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Tarozi ig'ir kelgan odam kelsak, u ko'ngillik turmushda bo'ladi. Tarozi yenik kelgan odamga kelsak, uning joyi haviya bo'ladi." Haviyaning nima ekanligini qandoq bilalaysan? Haviya qiziq o'tdir. Qur'on Karim Sura Qariya 6-oyatdan 11-oyatgacha. Bu ma'noda kelgan oyatlar ko'pdir. Qo'rqish bilan umidvorlik bir-biriga yaqin ikki oyatda yoki boshqa oyatlarda yoki birli ikki oyatda keladi. 443 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Agar mu'min Alloh taolaning azobini bilsa edi, Alloh taolaning jannatini hech bir kishi tama qilmagan bo'ladi. Agar kuffarlar Alloh taolaning rahmatini bilsa edi, hech biri Alloh taolaning jannatidan na'mat bo'lmaydi." Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: bandani Alloh taolaning jazosidan qo'rqishga, Allohning savobidan, mag'firatidan va roziligidan umidvor bo'lishga rag'batlantirgan. 444 hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Qachonki meyit tavut qo'yilib, kishilar uni yelkilariga elib monsa, o'lguchi yaxshi odam bo'lsa, meni siz elib menglar deydi. Agar o'lguchi shaqiy odam bo'lsa, u "Meni qayerga elib borsizlar?" deydi. Uning ovozini
Adamzatdan boshqalarining hammasi anglaydi. Agar uni odamzod anglaydigan bo'lsa, jinidan judo bo'lgan bo'ladi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, Alloh taolaning bandalariga ularning oxiratga o'rnini ko'rsatib, ularga tayyorlangan narsalarni xabar qildiganligi. Mo'minning Alloh taolo beradigan izzat hurmatga erishishga aldiraydiganligi. Kuffarlar va fosiqlarning qattiq azobga qo'rqadiganligi. İkinci, bazı avazlarını insanların anlayamaydıqanlıqı, insanlardan başqa canlıqlarının anlayamaydıqanlıqı. Peygamber Aleyhisselam'ın bu hadisi möcüzeler cümlesinden bulup, hazırkı zaman ilim-fen bedenin tarafından ispatlanğan. 445. hadis. İbn Mesud radıyallahu anhu rivayet qilib mundaq Peygamber Aleyhisselam mundaq degen: Cennet sizlərinin hər birinlərə kəşinin şönüsü yaqındır və dozaqmı həm şununla oxşaşdır. Buxari rivayet qılğan. Hadisning mühim nuqtası: Kişinin nəhayət kiçik işlər səbəbidənmi cennetə kirdiganlığı, şundaqla bəzi kiçik günahlar səbəbidənmi dozaqqa kirdiganlığı. Şuna müminning taat ibadətini kəmtük qılıb qoymaslığı, günahlık işlərdə əzvəylib getməsi kerekligi. Yaxşılar bağçısı 252. bab, 54. bab. Allah Taala'dan qorxub, Allah Taala'nı sığınıb yığlaşның fəzileti doğrusida. Allah Taala mundaq deydi: Ular yığılğan halda səcdə qilishqa yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texim tazarruh qiladi. Qur'on Karim Sura Al-Imron 109-oyat. Allah Taala yana mundaq deydi: Məsxir qilib bu Qur'onda ajablanamsizlar, kulamsizlar, yig'lamamsizlar. Qur'on Karim Sura Najm 59-60-oyat. 446. hadis. İbn Mesud radıyallahu anhu rivayet kılındı ki, "Bana Resulullah Kur'an'ı okup bergin" dedi. Men, "Ey Resulullah, Kur'an sana nazil bolgan tursa, Kur'an'ı men sana okup berem demen" dedim. Resulullah, "Men Kur'an'ı başka adamның okuganını anlaştığını yaqtırman" dedi. Men Resulullah'a Sura Nisa'ni okup, "Biz her bir ümmetke bir guvahçını keltirgen ve ey Muhammed seni bularga guvahçı kılıp keltirgen çağımızda ularning hali qandaq bo'ladi?" Qur'on Karim Sura Nisa 41-oyat. Degan oyat kelganda Rasululloh "Am to'xta" dedi. Men Rasulullohga qarasam, uning ikki ko'zidan yosh qo'yilib o'tibdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, Qur'on Karimni boshqalardan anglashning yaxshi ekanligi. Buningda anglag'uchi odamning Qur'on o'qigan odamga talaffuz va o'lchamga loyiq o'qishga zehni bo'lib ketishdan xoli holda texim oson tushunganligi. İkinci, o'quvchining ustoziga o'qib berishning joiz ekanligi. Buninglik bilan o'quvchi anglag'uchini afzal hisoblanmaydiganligi. Uchinchi, Qur'on o'qiganda o'quvchining birdan to'xtab turishi zarur bo'lsa, to'xtab turishga buyruq qilishning durust ekanligi. To'rtinchi, Qur'on o'qiganda yoki tingshiganda kishining qalbiga ta'sir qilish uchun Qur'on Karim oyatlarining ma'nosi haqida tafakkur qilishga rag'batlantirilgan. Beshinchi, Qur'on anglaganda jimjitlikni buzmaslik va to'lab ovoz chiqarmaslik shart ostida Alloh taolodan qo'rqib yig'lashning fazli bayon qilingan. 447. hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom shundaq bir nutq so'zladiki, men undaq nutqni zodi anglab boqmagan edim. Payg'ambar alayhissalom mubodo men bilganini bilsanglar edi, shubhisizki oz kulatdinglar, ko'p yig'laytinglar dedi. Sahobalar yuzlarini etib yig'lab ketdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: sahobalarning vaz tablig'idan ta'sirlanib, yuragi eriydiganligi. Alloh taolodan qo'rqib yosh to'kadigan holatini bayon qilib, shularni ulgu qilishga rag'batlantirilganligi. 448. hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Seğilgan sütning yilinga qaytib kirishi yo'q gap bo'lganidek, Alloh taoladan qo'rqib yosh to'kkan odamning do'zaxga kirishimi yo'q gap. Alloh taolo yo'lidagi bandining badaniga qo'ngan chang to'zon bilan do'zax tutuni bir yerda jam bo'lolmaydi. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: Alloh taoladan qo'rqib yig'lashning kishini to'g'ri yo'lga boshlashga sabab bo'lganligi. Shundaqla buning shu kishini do'zax azobidan saqlaydiganligi. 449. hadis.
Abu Hurayra radıyallahu anhu rivayet kılıp mundaq deydi. Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Allah Taala'nın sayısından başka hiç kandak sayı yok kıyamet günü de Allah Taala 7 türlük adamını öz erişi aslında sayı tutudu. Birinci, adil padişah. İkinci, perverdigari Allah Taala'nın ibadetinde ösken yaş. Üçüncü, esyadi hemişi mescitte bolgan adam. Dördüncü, Allah Taala'nın razılığı için dost buluşkan ve Allah Taala'nın razılığı için ayrılışkan adamlar. Beşinci, isil ve çıraylık bir ayal özüge çakırsa Allah Taala'dan korkumen deb özüge onu red kılgan kişi. Altıncı, o'ng qo'li bilan nima berganligini so'l qo'li bilan bilmay qolgulik darajada maxfiy sadaqa bergan kishi. Yettinchi, xoli joyda Alloh taoloni yetib yosh to'kkan kishi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi: xoli joyda Alloh taologa ibodat qilib, Alloh taoloni yod etib, savobini umid qilgan holda Alloh taolodan qo'rqib yosh to'kkan odamning fazli Allah Taala'dan korkup yığlaşının şu kişini bu dünyada hatırcamlıkka, kıyamet gününde xuşallıkka eriştirdiği. 450. hadis. Abdullah ibn Şahr radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, o mundaq degan: "Men Resulullah'ın yanına gelsem, Resulullah Men Resulullah'ın yanına gelsem, Resulullah namaz okuyatkan iken, onun yığılgan yığısıdan içinden kaynagan kızının avazdek avaz çıkarttı. Ebu Davud rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtalari: Peygamber aleyhisselamның Allah'ның aldığı orni, derecesinin şuncha yuqori turib, yanala Allah Taala'dan qo'rqish va tuvanchilik bilan Allah Taala'ga iltijo qilgan payda bayon qilinib, mo'minlarni Peygamber aleyhisselamni ulgu qilib, uningga ergishishga rag'batlantirgan. İkinci, söz anlaşmağın aldaki gayri avaz çıkaran kişinin namazının bozulmaydıqanlığı. 451. hadis. Enes radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Peygamber aleyhisselam Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhu'ga Ulug Allah Taala meni sana Beyyine suresini okup berishga buyurdu dedi. Ubey, Allah Taala mening ismimni atadimi dedi. Peygamber aleyhisselam ha dedi. Ubey yig'lab ketdi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda yig'lig'il turdi deyilgan. Hadisning ma'nosi: ne'matga erishganda xushlikda yig'lash, shundaqla Alloh taoloning ato qilgan ne'matning shukranasi to'liq ado qilmaslikdan qo'rqib yig'lashning durust ekanligi. Ikkinchi, Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuning fazli uning Qur'on yodlash va Qur'on tilovat qilishga yuqorini bayon qilgan. Uchinchi, boshqalarga Qur'on o'qib berishning yaxshi ish bo'lib, sunnat ekanligi. İlim ehlining ilim o'rganishda kamtar bo'lishi lozimligi. 452. hadis. Enes radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Resulullahning vafotidan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu Umar radhiyallohu anhuga yurgan. Rasululloh Ummu Ayman radhiyallohu anhani qandoq yig'lab turgan bo'lsa, bizim shunday qilib qo'yli dedi. O kishi Ummu Aymanninki kelgan chog'da Ummu Ayman ularni ko'rib yig'lab ketdi. Ikkalan nimaga yig'laysan? Alloh taolaning dargohidagi narsalarning Rasululloh uchun yaxshi ekanligini bilmamsan dedi. Ummu Ayman: "Men Alloh taolaning dargohidagi narsalarning Rasululloh uchun yaxshi ekanligini bilmay yig'layotganim yo'q. Men osmondan tushadigan vahiyning uzib qolganligi yig'layotman" dedi. Ularning ko'ngli buzilib, Ummu Ayman bilan qo'shilib yig'lab ketdi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, uningsiz kamchilik his qilingan yaxshilik o'zib qolganda, uning uchun yig'lashning yaxshi ekanligi. Ikkinchi, to'g'ri yo'lliq, solih kishilardan ayrilib qolgan yig'lashning durust ekanligi. Buning Alloh taolaning qazo va qadariga bo'ysunishga zid emasligi. 453. hadis. İbn Ömer radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki, Resulullah'ın kesile yığılaşkan vaxtıda onunğa namaz toğırlıq söz kılındı. Resulullah, Ebu Bekir'in buyurunlar, namaz okuyorsun dedi. Ayşe radıyallahu anha, hakikaten Ebu Bekir köngülü üzük adam, o Kur'an okusa onu yığıtısudu dedi. Resulullah, onu buyurunlar, o okuyorsun dedi. Yani bir rivayette Ayşe radıyallahu anha, hakikaten Ebu Bekir senin oradan namaz okup bergen çağda, yığı sebepten kişiler onun avazını anlayamaydı dedi deyilgen. Buxoriy ve Muslim rivayet kılgan. Hadisning muhim nuqtalari: birinchi, Abu Bakr radhiyallohu anhuning fazli.
Uning Alloh taoladan shu darajada qo'rqitadiganligi. 3. Mo'minning bag'ri yumshoq bo'lishi, Qur'on tilovat qilganda yurki erib, yosh to'kishning yaxshi ish ekanligi. 454 hadis. Abdurrahman ibn Avfning o'g'li İbrahim radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Abdurrahman ibn Avfga tomoq keltirildi. U ro'zador edi. U Musab ibn Umayr radhiyallohu anhu o'ldirildi. U menda yaxshi edi. Uningga kifaylik qilishga uning to'ndan boshqa narsa topolmadik. Uning beshini yog'sak puti ishilib qolardi. Putini yog'sak beshi ishilib qolardi. Hozir bu yaşatlık uçumduq. Yoki bizga dunyolikdan ko'p narsalar berildi. Bizga oxiratda berilgan yaşlıklarning hammasi bu dunyoda birlashishdan qo'rqamiz deb yo'llab ketdi. Yig'lash bilan tomoqni yemay qo'ydi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Sahabalarning esil pazda, ularning o'zini nihoyat tuvan tutadigan kamtarligi, o'zini boshqalardan tuvan hisoblaydigan fazilati bayon qilingan. Abdurrahman ibn Avf cennet bilan xush xabar berilgan sahabalarning biri bo'lib, uning boyliqimi musulmonlarning foyda manfaati uchun xizmat qiladigan vosita edi. U amaliyotda Musab ibn Umayrdan afzal edi. 2. Mo'minni dunyo g'ayridan ziyod bilib ketishdan, dunyoga bilib ketish sababi bilan o'tashlik vazifalarni to'liq ado qilmaslikdan, o'ziga yuklangan haqlarni ado qilmay terk etish bilan ne'mat berguvchi Alloh taologa shukr qilmaslikdan ogohlantirgan. 455 hadis. Abu Umama Suday ibn Bahili radhiyallohu anhu rivoyat qilib bundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: Alloh taolo ikki tomchi bilan ikki izni eng yoqtirdi. Uning biri Alloh taolodan qo'rqib to'kilgan yosh tomchisi, yana biri Alloh taolo yo'lida to'kilgan qonning tomchisidir. İkki izg'i keldigan bo'lsak, biri Alloh taolo yo'lida besilgan qalamning o'zi, yana biri Alloh taoloning fazilati, yana biri Alloh taoloning farzlarini ado qilishda qolgan izdir. Tirmiziy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Alloh taolodan qo'rqib yosh to'kishning fazli. Chunki bu bandaning Alloh taologa bo'lgan chin iymonining dalili ekanligi. 2. Jihadning fazli. Alloh taolo yo'lida qani aqqan kishiga katta savab beradiganligi. 3. Tahoratning o'yinlikni qoldirib qo'yganiga o'xshash, ibodatning iznishalarini qoldirib qo'yishning joiz ekanligi. 456. İrbaz ibn Sariya radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Rasululloh bizga shunday bir nasihat qildiki, uningdan qalblar larziga keldi va ko'zlardan yosh qo'yildi. Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz qarindoshlar, yaxshilar baxtisi. Şerefi tercümesinki 55. babı kelgan 257. bet. Davomlashtiramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yaxshilar baxtisi 257. bet, 55. bab. Dunyoga berilmaslikning fazilati, dunyoning ko'p bo'lmasligiga qiziqtirish va namozlikning fazilati to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Hayoti dunyoning misoli biz osmondan tushirgan yomg'ir suyiga o'xshaydiki, uning bilan zaminning insonlar, hayvonlar yeydigan turli o'simliklari bir-biri bilan giralishib ketgan, hatto zamin go'zal tusga kirgan, chiroyli yasangan, zamin egallari uningdan mo'l usul ilishga jazm qilib turgan chog'da, nagahon kechasi yoki kunduz uningga qazoyimiz yetdi-da, ziroatlar tunugun, ya'ni ilgari yo'qdek butunlay urib tashlanganda qilib etdik, ya'ni nobud qilib yo'q qildik. Fikir yurgizgan qavm uchun oyatlarni mushundoq tafsili bayon qilamiz. Qur'on Karim Sura Yunus 24-oyat. Alloh taolo yana mundoq deydi: Ey Muhammad, ularga dunyo tirikchiligi haqida shundoq bir misolni keltirgin. U shuningga o'xshaydiki, biz osmondan yomg'ir yog'dirdik. Shu suv bilan zaminning o'simliklari bir-biriga giralishib, buluq o'sdi. Keyin u qurib to'kildi. Shamollar uni taraf-taraf uchirib ketdi. Alloh har narsaga qodirdir. Mallar va balalar dunyo tirikchiligining zinnatidir. Baqi qoldigan yaxshi amallarning savobi Parvardigoringning nazarida texim yaxshidir, umid texim cho'ngdir. Qur'on Karim Sura 45-46-oyatlar. Alloh taolo yana mundoq deydi: Ey insonlar, Allohning va'dasi haqdir. Sizlarni hargiz dunyo tirikchilik mag'rur qilmasin.
Şeytanның sizlarni Allohning apusining kengligi bilan mag'rur qilishiga yo'l qo'ymanglar. Qur'on Karim Sura Fatir 5-oyat. 457 hadis. Amr ibn Avf Ansari radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom Abu Ubayda ibn Jarrah radhiyallohu anhuni Bahraynning jizyasini elib kelishga buyurdi. U Bahrayndan mol elib keldi. Ansarilar Abu Ubaydaning Bahrayndan mol elib kelganligini angladi. Ular bomdod namoziga kelib, namozni Payg'ambar alayhissalom bilan birga o'qidi. Payg'ambar alayhissalom namozdan qaytganda, ular uning oldini to'sishdi. Rasululloh ularni ko'rib, kulimsirab, Abu Ubaydaning bir narsa elib kelganligini anglagan bo'lsanglar kerak, dedi. Ular shundoq ey Rasululloh deyishdi. Payg'ambar alayhissalom, sizlarni xushal qilgan narsa bilan shatlaninglar va uni kutinglar. Allah Taala bilan qasamki, sizlarning yo'qsul bo'lib qolishinglardan qo'rqmayman. Lekin burunqilarning boy bo'lib ketganidek, sizlarning boy bo'lib ketishinglardan, shuning bilan burunqilarning boyliqqa haddidan ortiq bo'lib ketib, halok bo'lganidek, sizlarning boyliqqa haddidan ortiq bo'lib ketib, halok bo'lishinglardan qo'rqaman, dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Dunyolik rizqi keng tasha bo'lib ketgan odamning dunyoning ne'matlari bilan sinilib, yomon oqibatga chiqishidan ogohlantirgan. 2. Dunyolik mol-mulk uchun haddidan ziyod qiziqib ketish odamning diniga buzilishga olib boradi. Ibn Ajir rahmatulloh alayhi bu vaqtda mundoq degan: Mol dunyo insonga nihoyat chiroyli tatliq tuyuladi. Uni talab qilish bilan insonning ko'ngli rohatlanadi, uningdan huzurlanadi. Shuning bilan mol dunyo talash sababi bilan kishilar orasiga adovat tushib, halokatga olib boradi. 458 hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, Rasululloh munbar ustida o'tirdi. Biz uning atrofida o'tirdik. Rasululloh men meningdan keyin sizlarga dunyoning keng kushar bo'lib ketishidan ansirayman, dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 459 hadis. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Haqiqatan dunyo shirin va yapishildir. Shubhasizki, Allah Taala sizlarni o'rinbosar qildi. Sizlarning qanday amal qilganliklaringizni ko'rib turdi. Mol dunyo bilan mag'rurlanishdan va ayollarning sababi bilan ezib ketishdan saqlaninglar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. 460 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Ey Allah, faqat oxiratning turmushila haqiqiy turmushdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Ibn Allan mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom vidolish hajidagi Arafat kunida musulmonlarning sonining ko'pligini ko'rib, xushalliqida bu so'zni aytgan. Buning ma'nosi aqlli kishi bu boqiysiz dunyoning xushalliqlari uchun xo'sh bo'lib ketmaydi. Uning ahamiyat berdigini oxiratning xushalliqidir. Chunki oxiratdagi hayot insonning mangulik hayotidir. 461 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Meyitqa uning ahli, meli va amalidan iborat 3 narsa ergishib boradi. Uning ikkisi qaytib keladi, biri qoladi. Uning ahli bilan meli qaytib keladi. Uning amali meyit bilan birga qolib qoladi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi. Meyit dafn qilingandan keyin uning bilan birga qoldig'ini u bu dunyoda qilgan amallari ekanligi. 462 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Qiyomat kuni dunyoda eng yaxshichilikda yashagan, ammo do'zaxiy bo'lgan bir odam